Assalomu alaykum Sharq Turkistonlik aziz qarindoshlar. Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'rt televiziyasining Nahmi Aydam programmasiga xush keldinglar. Men Parat Yurunqash. Aziz qarindoshlar, hammanglarning shu vaqti xayrli bo'lsin. Hammanglarga Janobi Allohdan salomatlik, xotirjamlik va baxt saodat tilayman. Aziz qarindoshlar, Xitoyningki shuncha qattiq besimi va hujumlarga to'sqinlik qilishlariga qaramasdan Dünya Uyghur Qurultayınınki təşəbbüslə qurulğan Xalqara Uyghur Sot Kollegiyasınınki ikkinchi qitimliq soti tünögün yana Angliyanın paytaxtı Londonda nəhayət muvaffəqiyyətli halda başlanğan idi. Mana bugün bu Xalqara Uyghur Sot Kollegiyasınınki ikkinchi qitimliq soti bugün ikkinchi kuniga qadam qo'ydi. Aziz qarindoshlar, biz hozir sizlarga bu programmani shu Xalqara Uyghur Sot Kollegiyasınınki ikkinchi soti o'tkazilayotgan Londondagi Churchill House saraydan, naq maydondan sizlarga taqdim qilyapmiz aziz qarindoshlar. Tünögün 9'ga yaqin Sharq Turkistonlik va chet ellik mutaxassislar bo'lib 9'ga yaqin kishi guvohlik bergan. Bugunmi 10'ga yaqin kishi guvohlik berdi va hozir sot boshlanish oldida turdi. Sotninki tushdan burungi qismida Turkiyadagi 3 nafar bir yerda shohidimiz guvohlik berdi. Aziz qarindoshlar, xuddi tünögünki o'xshashlar tünögün sizlardan qisqacha uzr so'raymiz. Ba'zi texnik sabablar tufaylidan programmamizda biroz masala ko'rilgan. Bu masalani uzluksiz tuzitib mengyapmiz. Bugunmi mushu chet ellik mutaxassislarniki, chet ellik guvohchilarniki butun dokladlari hammasi maxsus Dunyo Uyg'ur Qurultiyi tarafidan taklif qilingan tarjimonlar orqali bevosita Uyg'urchaga tarjima qilindi. Aziz qarindoshlar, andan keyin bu sotninki damlash orliqlarida biz ba'zi guvohchilar bilan sotga bevosita qatnashish uchun kelgan guvohchilar bilan va dunyoning har qaysi ellardagi ba'zi siyosiy faoliyatchilarimiz bilan, Uyg'ur mutaxassislarimiz bilan biz naq maydon suhbati uyushtiramiz. Shunga aziz qarindoshlar, bu naq maydon programmamizni hargiz qochmang. Mana yenimizda o'tirgan efendimni hammanglar bilasizlar. Dunyo Uyg'ur Qurultiyining oliy maslahatchisi va alga tunilgan bizningki Uyg'ur olimlarimizdan doktor Rishad Abbas efendim ataytan mushu qatimqi sotqa bevosita guvohlik berish uchun kelgan shohidlarimizga madad berish maqsadida ataytan Amerikadan bu sotqa kelib qatnashib o'ldirdi aziz qarindoshlar. Shuning uchun hammanglarga vakolatan huzuringlarda bizningki tibbiy olimimiz hurmatli doktor Rishad Abbas efendimga tekrar rahmatimni, minnatdorligimni bildiraman. Aziz qarindoshlar, bizim deb o'tdik, sizlarmi bilasizlar, oldingi qatimliq sotda shunday bo'lgan. Sot boshlanish arifasida mustabid kommunist Xitoy hokimiyati bu sotga oid qattiq hujum boshlagan. Bu sotninki qurg'uvchisi Dunyo Uyg'ur Qurultiyi bo'lsin, uningdagi Xalqaro Uyg'ur Sot Kollegiyasiga bo'lsin va sotda guvohlik bergan shohidlikni o'tgan mayli chet ellik bo'lsin, mayli Sharq Turkistonlik bo'lsin, hammasiga nihoyatda razillarcha, pastkashlarcha hujum qilgan edi. Bu qatimqi sot boshlanish arifasida Xitoy hukumati nihoyatda qattiq bu sotga hujum qildi va bu xil hujumlar uzluksiz davom qilyapti. Masalan, sot boshlanishdan bir kun burun Xitoy Tashqi ishlar ministrligi maxsus Beijingda axborot e'lon qilish yig'ini ichib asosiy tig'uvchini, ya'ni shu hozir o'tkazilayotgan Xalqaro Uyg'ur Sot Kollegiyasiga qaratdi va atalmış Abdullah Rayonli xalq hukumati maxsus keyin axborot e'lon qilish yig'inlarini o'tkazib, yana koni muqomini bozorga silib, bu mustaqil Uyg'ur Sot Kollegiyasi bu qonunsiz sot, bu bir teatrxona. Uningda guvohlik berganlarning hammasi artist, paylacho degandek, hatto haddidanmi eshib maxsus Dunyo Uyg'ur Qurultiyining raisi Dolqin Ayso efendim, lager shohidlarimizning Umar Bekali va Gulbar Xativojilarniki resim tushirilgan maxsus resimlik kart ne ishlab buni mutaqatdi va lager shohidlarimiz bo'lsin, mayli guvohchilarimiz bo'lsin, ig'ir darajada ta'didlarni yog'dirishga boshladi. Ammo aziz qarindoshlar, bizningki jasur lager shohidlarimiz, guvohchilarimiz Xitoyning bu xil besimlarga, bu xil psixologik hujumlarga parvo qilmasdan tünögümü bilisizlarni ba'zi Sharq Turkistonlik qarindoshlarimiz jasurlik bilan bu sotninki tunji kuni guvohlikni o'tdi va bugunmi yana Sharq Turkistonlik ba'zi qarindoshlarimiz guvohlikni o'tdi. Bu yerda shuni eslatib qo'yay aziz qarindoshlar, bu qatim bevosita bu qatim sotga qatnashish uchun 3 bizning qozoq lager shohidimiz Xitoydan, Qozog'istondan Xitoyning shunday bisimlarga, ta'didlarga to'sqinlik qilishi qaramasdan
bu yerda zo'r mushaqqatdan besib o'tib dunyo qurultiyining bevosita yordami bilan har xil yo'llar, har xil liniyalar orqali mingtasida Londonga sog' salomat yetib keldi va bizningki bu 3 nafar qozoq lager shohidimiz, birisi 6 oylik, birisi ili cho'chaklik, aziz qarindoshlar, birisi ili lik. Bu 3 qozoq lager shohidimiz atlikka, xudoyim bilsa, atlikka London vaqti tushdan keyin sotning 3-kuni guvohlik berdi. Aziz qarindoshlar, hozir mana Tunögüm chet el matbuotlarına ait köptü, bugün buna ait köp. Hazır buna baş sotçu, hürmetlik Jeffrey Nice alilleri sot sağlığı yetip kirdi. Başka sotdan baş advokatlar, bağlaş, heyetler hemmisi sol sağlığı kiravatır aziz qarindoshlar. Şu an ben gapni mishadi to'xtatay. Diqqatinglar, mushu sotning amaliy ahvolida bo'lsin. Bayma deb o'tdim, bu sotning butun jarayoni, chet elliklarning butun dokladlari, guvohchilarning, chet ellik guvohchilarning hammasi Nahmedan tercih kıldım. Bana aziz qarindoshlar, bizningki Qozog'istondan hozir degandim, Qozog'istondan ming bir jafolar bilan dunyo qurultiyining yordami bilan bevosita Londonga kelgan bizningki jasur qozoq lager shohidimiz, bir salom berib o'ting zo'r ko'rgishlarga. Assalomu alaykum. Qisqacha bir sekund hissiyotingizni olsak, qanaqaroq bir tuyg'uda siz hozir mana sot qatnashyapsiz? Endi biz endi mana qanday aytsak bo'ldi, jiddalashib ketdi. Biroz jiddiylashayotamiz. Dunyo Uyg'ur qurultayina qatnashib o'tganimizda bek xursand bo'lyapmiz. Lekin endi shu yoqdagi bizning turkiy tildes musulmonlarga Xitoyning yurgizayotgan kinastika siyosatini biz ashkarlash uchun o'sha Londonga kelganimizga bek xursand bo'lyapmiz. Rahmat. Sharq Turkiston xalqining duosi har zaman sizlar bilan birga. Erta sizlar sot guvohlik bersa muvaffaqiyat tilayman. Rahmat. Hurmatli qarindoshlar, unda bo'lsa diqqatinglar sotning amaliy ahvoli haqidagi naq maydon programmamiz bo'lsin. Qozog'istonliklarniki fikri qanday xabar? Aziz qarindoshlar, sot boshlanish oldida turdi. Bütün bağlar şahit hemiz kirib bo'ldi. Tunögüm bu deb o'tgan to'q. Oldin qatim bu Londonda, Angliyada, Hindistondan koronavirusning yangi bir tipi bayqalganligi uchun bu yerga kirgan tomoshabinlarga zo'r shaklim qo'ygan, ig'ir shartlarni qo'ygan. Ammo bu qatim tomoshabinlarningki Tunögümning zal asosiyatini to'lgan. Bugun ko'p keyin kelyapti aziz qarindoshlar. Tunögümü bilirse Xitoy matbuotlarini balkim izlagan bo'lsanglar kerak. Xitoymi mayli tashqi ishlar ministri bo'lsin, Xitoyning asos yer shari vaqti gizli bo'lsin, nihoyat ig'ir hujumni davomlashtiryapti va bugunmi Xitoyning bu xil hujumlari, sotga qaratgan hujumlari izchil turda davomlashib kelyapti. Hatto bizning og'a uchirimiz qaragan vaqtida bu Turkiyadagi ba'zi mushu shohidlarimizga bevosita Xitoy tadbir silib sotga guvohlik bermaysan degan ahvollar bo'lgan. Sot başlanış aldı da aziz qarindoshlar. Bayma deb o'tganimdek Londonda vaqt soat 1dan 2gacha 1 soat 3lik damlash bo'ldi. Ammo biz programmamizni butun kun to'xtatib qo'ymaymiz. Aziz qarindoshlar, sot taxminan rahmat. Rahmat efendim sizga. Rahmat. Financial Times of London, the World Trade publication, and has reported on industry
policy. His report is divided into 4 parts: the history of the occupation of East Turkestan, Xinjiang, ethnic policy before and during Communist Party rule, and repression as a cause and consequence of ethnic violence. He seems assured that the present program of mass internment and surveillance of the Desert peoples of Xinjiang is only an extreme version of a policy of assimilation adopted for most of the last 70 years under the CCP. Mr. Fadden obviously had your original portfolios was very grateful, and the panel and council has had an opportunity to go through them. My understanding is you'd like to give a very short 5-minute overview of your testimony. Perhaps I'll hand the mic over to you, and I'll ask you just a handful of questions afterwards before I hand them over to the panel. Thank you. With a number of visits there, psychological place in I went to the northwest on one occasion, to the north, but I never went as far west as Xinjiang. In 1995, I went on a trip, an expedition just for amusement, to cross paths with Taklamakan Desert with camels. And that involved a trip through the corridor of the Kunlun Mountains down to the Rock Desert. This is from Dunhuang to the desert, down to the desert, and along the south road of the, which was then still in a very limited state, compared with what I hear it is now. There was a trip across the desert into Atum to Mazar on the Khotan River, and then north up to Aksu, and then returning by jeep around the north side to Urumqi. So quite a long perspective. On that occasion, I noticed what to me seemed obvious signs of bullying of the locals by the incoming Han Chinese. And the more I saw, the more I wanted to record it, because I didn't know that anybody had done so yet. Except, of course, some academics and anthropologists who had made studies of those times of the region to discover later. So the second visit I went back was in 2002, just after 9/11, and a massive increase in security, of course, it happened. Borders closed and so on. This time I went in with my wife and a friend from Kazakhstan, and toured right across the north to Urumqi, down to Turfan, and then back over to Kashgar, and stayed all the time, and to a place called Marabashi, which is near the desert further north, and staying all the time with Uyghur families, for which it was not difficult to get permission. I mean, as long as one didn't stay for more than 2 or 3 days. So I had a lot of time, I spent a lot of time with Uyghur people, and talking as much as they were prepared to talk to me about the situation. I kept a note of all the conversations. The people I talked to were not aware that I had been. By then I'd left the Financial Times in order to write the book, really. I'd been there 30 years, and I thought it was time to move on. I kept a record of the conversations and so on. The people I was talking to saw me as a tourist, which is what I told the authorities I was. And I didn't, of course, want them to know. They wouldn't have spoken at all if they'd known what I was up to. And so there was some deception involved in that, I suppose. But obviously I was extremely careful not to mention any names of any people, then or since. The book I wrote was, as the council said, it was a history going back, starting from the very ancient times, and John Murray kindly took it on. Nobody had heard of the Uyghurs.
I thought nobody in the world knew about the Uyghurs except for me, but obviously there were some sources, very few, but I got everything I could find and went to Turkey and other places to do research and met the Uyghurs diaspora leaders and so on. I'm not an academic, and I wrote a book which I wanted to be read by travelers to the region, so that they would have some idea what was going on there and what the history of the place was. The purpose of my my testimony is, as Council says, to show that the present programme is just an extreme version of a policy of assimilation which has been going on for 70 years, for most of the last 70 years of the Communist Party rule, to correct the more egregious claims about the history of the region, which are made currently by Chinese government officials to justify the present programme, to establish that the Uyghurs are a distinct culture, people, or race, in contrast to the Communist Party's claim that they've always been Chinese. To show that the party's claims to be fighting terrorism, separatism, religious fanaticism, and backward thinking are pretexts for a much profounder program of annexation of land, of elimination of Turkic culture, and forcible assimilation. And to argue that the protests and demonstrations and acts of violence against the Han Chinese should be seen as retaliation for ill treatment, injustice, and destruction of local assets and properties. And as Council says, there are 4 sections to my testimony: a history of the occupation of Eastern Turkestan by the Chinese and others, the ethnic policy of the Communist Party, of the Han Chinese before and since Communist Party rule, the regime's justification for the repression and its undeclared motives, and finally, an argument that the repression should be seen as much the cause of the ethnic violence and not the consequence of ethnic violence. Thank you. Great. Thank you, Mr. Tyler. I just have 3 questions for you before I hand over to the panel. My first question is, you've noted that the Shanghai Agreement of 1996 cut off routes of escape for Uyghur dissidents into neighboring countries. Would that, in your view, explain why Uyghur refugee flows are very minimal in the neighboring countries? Uyghur refugee what? Sorry? Uyghur refugee flows into neighboring countries minimal, i.e. the flow of people, Uyghurs from Xinjiang into neighboring countries. What would explain that? Explain the what? Sorry, I didn't hear the question. The sound system's a bit... So my question is, there are obviously Uyghurs who are fleeing alleged persecution in Xinjiang. What would explain the fact that there are very minimal flows into neighboring countries? Now? Yes. Oh, well, largely because of the agreements made with the governments of those countries, so that Chinese investment, trade, and so on with those countries is conditional upon them cracking down on any existing communities of refugees who fled various demonstrations and riots that's occurred in Xinjiang. Yes, and to make sure that no more are allowed in, so the borders are effectively closed to those people, and they must be returned if they try and get across. Thank you. My second question is: you've identified that the goal of Xi Jinping's government as to see the Uyghurs and other Turkeys disappeared as a cultural and racial entities. My question is, does that necessarily entail the commission of crimes against Uyghurs? No, it doesn't, because I mean, when the English colonized Wales, I don't think they had to commit, well, I don't know, my history is not very good.
would need to have committed crimes for the Welsh eventually to accept quite a lot of what they were getting from England while retaining their own identity and customs and language. So does that answer the question? It does. Might you have a view on why alleged crimes are occurring in Xinjiang if the goal is assimilation? Crimes against the Uyghurs. Yes. Well, it's a good question. They are seen as, the Uyghurs are seen as a constant threat because of their religion. The way in which the Han Chinese have taken over the running of the place and taken charge of the assets and resources of the place has caused a lot of resentment. And therefore, there have been protests and complaints and local level and sometimes in larger numbers. And that has been an opportunity to teach them a lesson. The crimes that are currently going on are, I don't understand that at all, except, of course, that the aim now is to remove the identity of the Uyghurs and others completely. And so any sign of dissent or contrary practice from any of the Muslim ethnic minorities is going to be punishable, and is being punished. My final question is, you've indicated that the northern population in Xinjiang was more accepting of Han rule and assimilation than the southern population of Xinjiang. Would that be described by a successful assimilation policy in the north prior to it being implemented in the south? I think so, yes, because the opportunities for work were all in the north, which is a Manchu area, Manchu conquered area, and Urumqi is a Manchu town, and that's now the provincial capital, so it's gone away from Kashgar, which is the old Turkey capital. The opportunities are there, the education is there, the facilities are there, and a lot of people have migrated out, and the better educated Uyghurs live there and work there. And relations between Han and Uyghur between, what should we say, well-educated ones, can be reasonably good. It's further down and further south where the problems have mainly arise. But that's not to say that Urumqi hasn't seen, as we know, very large protests. Hem şimal taraftaki kozguluşlar bekrek köprek buldu. Mesela Ürümçideki Sintabir vakasını yapaysak. Eğer biz Cenub taraftaki asmalasiya siyasətini yani bir qıtım sorğum keldi. Cenubdaki asmalasiya qilish siyasəti Cenubga qaraganda hazır bekrek tutulup Şimalda elbette o tarafta mı assimilasiya siyaseti var. Bu ikisininki münasebet hakkındakini sorgan. Ben onu sizge aniq dep bermeymen. Bige etken teknikal problem bilen hazırım tak oňşawatydy. Men terjimege ötüýli berdim. Ama sel awaz mesel çıkıp sizlerge wagtda terjim bolanmay kaldy. Yani şoňa awaz kilip gitip bop gelip ägişemmedim men ýana hazır. Awaz oňşalsa men ägişip sizlerge terjimini yetkizip durman. Geçirgeýsizler. Thank you, Mr. Tyler. I imagine the panel has
Tyler efendim, başkalarının sizge sualı buluşu mümkün. Mening sualım tügdi. Tyler efendim, siz bizge yollagan materialingizda Xitaylarninki dastlabki besvelish davrida Janub bilan Shimolninki farqi to'g'risida so'zladingiz. U dastlabki davrdagi besib olgan vaqtida Janub va Shimoldagi osmolasiya qilish siyosatininki o'xshamaslik darajasi bilan bugungi vaqtdagi osmolasiya siyosatininki o'ttirishidagi farqining qandaqligini sotqa deb bilasizmi? Ikkinchisi, siz nima uchun bugungi ahvolni bir besilingan zamanninki trajediyasini tushuntirib bergan bo'lsangiz. Until the communist liberation, Dastlabki kolonializm davri, ya'ni 49-yili kommunistlar besibog'i chiqib bo'lgan arliqni deb aytsak bo'ladi. 49-yilga cho'g'an arliqda bu rayon, ya'ni turklar yashagan bu rayonlarda hech qachon to'liq besvelish bo'lgan emas. Xan davridan tortib hisoblasaqmi 2000 yillar burundan ketib bu Turkiston yoki Shinjang va bu Tibetlarninki o'rtasida Xitoy yoki shu vaqtdagi sulollar bilan bo'lgan munosabatlarga selishtirgan vaqtida ularda mustaqillik bir o'z oldiga hokimiyat bor edi. Ammo shu Manjular davriga kelgandan keyin bularda o'zininki huquqini yo'qotib qolgan bir yo'qotgan holat shakllangan. Bu davrda bu nimalar Manjular turklarni amaliyotda o'z oldiga qo'yilgan, ammo faqat u yoqda garnizon deganimiz bu Xitoylarninki tutuq mahkamalari qurilgan u yoqda shularninki kuch bilan boshqariladi, lekin yerliklarda ko'proq huquq bo'ladi. Bu o'rinlarninki boshqa alohidaliklari bu ikki geografik o'rinninki savdo munosabatlari va keyingi vaqtlarda Xitoylarninki yoki Xanzularninki ko'plab kirishiga yo'l ochgan bir asosni yaratgan. Yaqubbekning 7 yillik hukumat qurgan vaqt, davlat qurgan vaqtini aytsak, Yaqubbek ya'ni O'zbekistonlik edi. 1800 yillarninki ichida butun Turkistonning ham yeri nihoyatda qisqa bir vaqt bo'lsa-mu, tarixda mustaqil bir davlat qurgan edi. Bu mustaqillik Zozongtangninki kelib qayta mustaqillikka bo'lgan necha yillar tayyorlik qilish orqali kelib besulishiga bo'lgan arliqcha shundoq mustaqilligini saqlagan. And many of the things which are being done now wholesale were then being done attempted piecemeal. That is to say, special schools, special education, not allowed, having to bow down to the incumbent, to the Han, having to defer and this and that. All elements of the present program, but in a much bugungi vaqtlarni aytsak, bugungi kundagi madaniyat, diniy, ma'rif taraflaridagi cheklash sistemalari u vaqtlarnikiga albatta selishtirg'ini bo'lmaydi. Shunlashqa bugungi davrda hukumat mag'lub bo'ldi desak bo'ldi bu rayondagi siyosatda. Hukumat Beijing hukumati the dynasty was declining, was suffering from massive troubles. Ya'ni qadimgi davr boshqa sulollar davrlarda ya'ni o'zininki jiroq o'ringa qo'lninki yetmasligi sabablik o'zining hukmdorligini yo'qotib qo'ygan. Ammo shu yerda shu yerga urilishib qolgan Xitoy urushqoqlari yoki so'qashchilari askarlar tarafidan
varladılar. Yani şular tarafından başkurup yapmayalgan. Indeed, there were two independent republics set up. Undan bu sularla tügegenden keyin nayt qisqa vaqt olsunmu ikki mustaqil bir cumhuriyetde davrini başdan ötküzgen bolgan boldu. 1949, 49 yılı program of dim başlap bir drawn up, but resmi halda asmalasiya qilish siyasati mild, başlangan desek boldu. Ama bu vaqtlarda unda qattiq emedi. Bu nayt bir siyliq bringing culture into Yılman aletdiki asmalasiya siyasatininki başlanışı idi. pleased to get the help and assurances. Yerlikler hükümetninki hem Xitay xalqlarınınki, küçük kelgen xalqlarınınki her xil alaydı imtiyazlarga hukuklar berilgen idi dastlabki vaqtlarda. 1949, Xan xalqlari 49-yillardan keyin küçük kirishga naiti of course, I'm included in Kazakh. köp boldu. Men Uyg'ur deb atab ataman. Uyg'ur deb atışım albatta boshqa turkiy millatlarni o'z ichiga oladi deb tushunsanlar yaxshi bo'ldi. Qozoq, qirg'izlarni qo'shib. Ya'ni men qisqaroq deb mushunchalik bo'lsin. Mening yana bir savolim bor. Features are of the present day of what is being characterized by a number of people as Bugünkü settler kündeki colonialism. yani What is the bu yani bu tuproqni koloniya qilishdagi siyosatlar haqidagi yani bu ko'chmanlar amalasiya qilish siyosati haqida so'zlab bergan bo'lsangiz. Bugun demoqchi o'g'linizda yani biz shu kampni o'rgangandan boshlab qisni bugun da'vatamsiz yoki qachonda bugun demoqchidingiz? scholars have identified, have they, a sea change since Yani demoqchi o'g'lim 2014-2016 yillardan keyingi cho'ng o'zgarishlar bo'lyapti. Mush vaqtni deb baqili. Not a sea change. Buni albatta biz biraqlam o'zgarish deb qarasak bo'lmaydi. Bu azaldan bo'lib kelayotgan bir siyosatninki davomisi ham bu kuchlangan bir davr deb qaradim. Men shu yerdagi vaqtlarimda, men baga vaqtlarimdami shunday ahvollarni ko'rganman burungi vaqtlarda. U yerdagi muallimlar bo'lsin, akademiklar bo'lsin, Write essays about, to learn Chinese history. hammasi shu vaqtlardan boshlab Xitoy tilini o'rganish kerakdi. Xitoy tarixini, Xitoy madaniyatini o'rganish kerakdi. Ham shuningga agish The shart language was qilinadi. already under attack. It was being removed from you could do it was progressively encroachment on use of the language of Uyghur in education, so that everyone Yani Uyg'urlarninki bugungi kundagi masalanga bu to primary school children. Uyg'ur maktablaridagi Xitoy tilini o'rganish siyosati burundan tatib bor, ammo bugungi kundagidek butunlay masalan tilni History books that were being Uyg'ur tilidagi o'qishlarning bo'lmasligi yoki tarixiy kitoblarninki bo'lmasligi, darslik kitoblarninki degandek bu taraflarda jiq o'zgarishlar bo'lgan bo'ldi. Ham undan keyingi vaqtlarda nurg'un kitoblarni ko'ydirishlar bo'lib keldi. Masalan, yolg'iz Qur'on kitoblar emas, boshqa kitoblarmi ko'ydirildi. Bu vaqtlarda bugungi kunda yana yolg'iz dinlam emas, adabiyot san'atmi nihoyat cho'ng hujumga uchirdi, ham cheklashga uchrab kelyapti. what arises from that then is whether what is underway here is an attempt to adjust populations or an attempt to eradicate Uyghur identity. And I wonder if you could reflect on that for the tribunal. Bir minut yana bir ovoz buzg'untuda. say which it is. I think you guys can understand what it looks like. And it looks like the eradication of identity combined with overwhelming, an attempt to achieve overwhelming population and domination of population. The fact that birth rates, we heard, I think in the June hearings, figures of birth rates of Uyghurs have plummeted to practically zero in some areas. And so clearly, there's a third element, which is the physical elimination of, if you like, seems to be a wish to remove them physically as well without actually killing them. That is to say, stop them being born.
Thank you. What, in your assessment, then, are the economic drivers? Sizning tədqiqatınızdan görə bugünkü gündəki iqtisadi tərəfdə qandaq bir əhval astidir. Bu rayon strategik tərəfdə intayin mühim bir ornu var. Çünki bular Asiya və Avropa üçün soğuduğu çıkıdığan bir işik dervaza. Bu yerdə yol olsun, poyuz yolu olsun, uzaqça ulanğan. Hem Xitayninki bu bir yol, bir belbağı siyasetininki en asaslıq coğrafilik orunlardaki bir rayon. Bu iqtisad taraqqiy qilishi mushu rayonninki tinchlik bilan bevosita munosabatlik. Bu rayondagi har qanday bir siyosiy yoki tinchlik bo'lmagan vaqtida Xitoyninki iqtisodiga bevosita ta'sir yetkazadi. En axırqı vaqtlarda, bağa vaqtlarımda bütün Orta Asiyalıqlar o yaxtı mümkün küretdi. Hem bugünkü vaqtlarda mı bu Orta Asiya devletleri bilen bu rayonninki o'ttirishidagi munosabatlardan qaraganda Orta Asiya devletleri mi naytib qo'rqib turdi. Chunki bular o'zining iqtisodiy va siyosiy tarafdan bog'lanib qolishidan ansiraydi. Bu Xitoyninki bugungi siyosatida yolg'iz g'arbni yoki ya'ni Xitoyninki g'arbi deganni taraqqiy qildirish maqsadidan boshqa siyosatlarim bor albatta. Ammo bu yoqda mayli paxta ishlab chiqarish bo'lsin, boshqa metallarda bo'lsin, boylik tarafdan aytib zo'r bo'lganligi uchun bu rayonni g'arbni taraqqiy qildirishga to'liq asosliq yerlarim bor. Albatta Xitoy oldi bilan g'arbni taraqqiy qildirmay, o'zininki sharqiy Xitoyni taraqqiy qildirgan. Rahmat sizga. Sizdeki bizga yo'llab bergan uchurlaringizga ko'p rahmat aytamiz. Shuningga asosan bugungi shu rayonninki bugungi siyosiy ahvoliga asosan bir savol so'ramoqchi. Siz nima uchun hozirgi rejimni bugungi shu sordu, siz qayerdan o'qidingiz buni deb, men o'qigan yerini masalan xinshonistlarninki CCP'ninki sizningki bizga yo'llagan xabaringiz maqolangizniki 10-betidagiga asosan da'votiman. Shu o'rinni bir tushuntirib bergan bo'lgan bo'lsangiz. Shundoq. Oh yes, I think I'm trying to say there. Men bu yerda demoqchi bo'lganim, The economic motives have become as important. bu yerdagi iqtisodiy iqtisod tarafda taraqqiy qilishi bu rayonninki tangpongligini yoki muqimligini saqlashda nihoyatda yaxshi bo'lganligi. Agar buni bu yerda bir Xitoy ideologiyasi buningki oxir ko'rinishiga baqilgan deb qaraymiz. Agar bunda dinniy va milliylik kuchlanib ketib qolsa, yana Xitoy tushuninki taraqqiy qilishiga yoki amalga oshishiga to'sqinlik qilish mumkinchiligi bor demoqchi edim. Rahmat sizga. Siz insonlarninki normal sosial hayotidagi bir-biriga ishonish va sizningki bugungi ahvoldagi odamlarning bir-biriga ishonmaslik ahvollari bilan qadimgi konraq davrlardagi shimol va janub tarafdagi hayotda ahvol o'tirisidagi farqlarni tushuntirib bergan bo'lgan bo'lsangiz.
it was my impression. Meningki tushuncham bo'yicha bo'lgan vaqtida men shu yerdagi vaqtni ko'proq asos qilaman albatta. Masalan, sharq tarafni misol qilaylik. Masalan, ichkir Xitoyga yaqinroq taraflarga misol qilib aytsak, u tarafdagi xalqlarningki Xitoyni tushunishi ham Xitoy tilini bilishi janub tarafdagi qaraganda yuqoriroq. Janubda yashagan turkiylarga qaragan vaqtida. That I talk about, insecurity and the mistrust. Meningki bu kitobda tinchlik bo'lish uchun bir-biriga ishonmaslik sabab bo'lgan deb qarashim. Chunki buning tuvanlik darajasi bo'lgan bo'ladi. Gerçi adam yani Türkiye'yle üniversiteler Xitoy tili o'qib Xitoy tili ma'rifati cho'ng bo'lgan bo'lsa-mu, yana ham ularga ishonmaydi. Hukumat faqat Uyg'urlarmi yoki yerliklar o'zining xizmatini saqlab qolish uchun shu hukumatningki ishonchdan ayrilib qolsa, xizmatdan ayrilib qoladi. Shunlashqa hukumatni yoki xanlarni ishontirish uchun doim tayyor turish kerak. Bo'lmasa ularning o'rniga ko'chmanlar har doim hozir. Yana bir tarafdan bu yoninki tinchlikni o'zininki bexatarligi to'g'risida aytishga to'g'ri kelsa, Uyg'urlar hamda yolg'iz xanzolar bilan o'tirishidagi ishonmaslik masalasi emas, o'zaro ishonmasliklar mavjud bor bugungi kunda. Chunki o'zlarininki bexatarligi uchun har qanday birisiga ishonmaslik bir xil sharoitini shu yaratdi. Masalanga bir misolga bir Xitoy Uyg'ur tilida so'zlaydigan bir Xitoyni ben uchrashgan edim. U ko'rgan vaqtimda u nihoyatda yaxshi Uyg'ur tilida so'zlaydi ekan, o'rnini unutib qoldim, nari ko'rashganligimni. Men shu ashaqdagi vaqtlarimda faqat shu nihoyat to'liq mukammal Uyg'ur tilini bildigan bir Xitoyni ko'rgandim, shu birini ko'rgan. Yani o vaqtlarda Xitoylarningki Uyg'ur tili o'rganishi bilan o'rganishidagi farqlarning selishtirmasida, yani har ikki taraf bir-biriga o'zlarini ishontirish uchun shuni qiladi. So that was a sign of, but the numbers who actually do it, I think, is very. Burungi vaqtlarda xeli ko'p fanlar Uyg'ur tili o'rgangan, ammo ular yetarli emasdi, ozdi. Bugünkidek Uyg'urlarning Xitoy tili o'rganishidek emasdi. Bugungi kunda Uyg'urlarning kimligini yo'qotish siyosati qo'llanadi. Masalan, Jungo Kommunistik partiyasining sizcha, ya'ni Jungo Kommunistik partiyasi bu siyosatni o'ziga maqsad qilgan bo'lsa-mu, bu to'g'risida aniq bir chiqqan nimalar bor. Qaror. Ya'ni ochiq xalq uchun. Bu deydi ba deb qarayman, chunki ular oldi bilan masalan o'ziniki siyosatida yerliklarning til, adabiyot san'atlarini qo'g'dash kerak degan siyosatlar bo'lgan bo'lsa-mu, men shunga ishonamanki, Han shovinizmniki, Xanzo shovinizmlarniki bir siyosati, ular bu xalqlarni qilayotgan ishlarini yoshirish uchun sana men bir huquqingni beryapman-ku degan mushu nihoyatda oz bir qismliq muzey adabiyot san'at tarafda bir huquq berganda ko'ringani bilan bu shovinizmki o'zining maqsadini yoshirish uchun ko'rsatgan bir narsa. Masalan, bu Sovetlar davridagi siyosat, masalan, O'rta Osiyoga yurgizgan siyosatlar bilan o'xshash deb qarasak bo'ladi. So I've called the policy
say ambivalent, ambiguous and ambivalent, because it varied so much over time from a sort of idealistic, as I say, Bu yerdeki yürgüzüvatkan bu siyasetni acceptance and welcoming and even pride in these cultural minorities, provided they still siyasetini düşünüşümüz gerek. Yani bu Xan şövinistlari Uyg'urlarninki ma'lum bir nimadan o'zi faxrlanadigan bir holatini ko'rsatishga bir yo'l qo'yib qo'ydi. Shunglashqa hech bo'lmagan vaqtida shu o'zininki naqshi usul san'atidan bo'lsa-mu faxrlanadigan bir holatni ko'rsatib qo'yib turib, o'zininki millatlar barobarligi degan siyosatida bu huquqlarni berayotganligidek bir holatni shakllantirishgan bir siyosatni yurgizyotdi. Rahmat sizningki javobingiz uchun. Thank you very much. That was very informative. Siz uchun oldindan rahmat aytaman. I was slightly hesitant about the BRI working. I just wonder whether you could expand on that. You said it was Siz BRI deb bir xizmat to'g'risida dedingiz, ya'ni masalan bir yo'l bir balvog'mi shu siyosatmi deb demoqchi bo'lganingiz shu. Endi bu siyosatda masalanga jiq mablag' solib taraqqiy qilayotgan davlatlarningki taraqqiyoti uchun dunyoning har qanday yerlariga, ya'ni bir yordam qilayotgan holat bilan shu yoqdagi o'ziniki huquqini yurgizish maqsadiga yetish ham o'zi bergan shu iqtisodiy yordamlar orqali o'zining shu yoqdagi bizneslarini kengaytirish. abroad and obviously with Xitoy boshqa davlatlarga iqtisodlarni sotdi. where's it getting it Mening bilmoqchi bo'lganim Xitoylar bunchalar pulni nerdan kelayotgandi? from? Making that Bu pulni qandoq tepib, produce so much shunchalar jiq pulni qandoq tepadi? Albatta men buningki mutaxassislardan emas. Ammo Xitoyninki Amerika bilan bo'lgan savdosidan kelgan foydalar nihoyatda yuqori deyishga bo'ldi. system of lending, the so-called shadow banking, which is a persistent problem there in the new China. That is Ya'ni bugungi Jungoninki bir bank sistemasi bilanmi bevosita munosabatlik. serious worries is one is going on at the moment about one big company which seems to be running out of money. Masalanga I should have made a note. meningki bilganimdan ko'ra cho'ng bir shirkat ehtimol yaqinda Xitoyda nim bo'lib ketishi mumkin, yo'qolib ketishi mumkin, chunki u bankasi hozir nim bo'lib qolgan, bo'sh bo'lib qolgan o shirkatninki. Postponing it because of their tremendous positive trade. Chunki mushu bankadagi pullarning hammasi Xitoyninki bir teledan bo'lgan mablag' bo'lgan munosabatdagi mablag' selingan pullarning hammasi shu yoqqa ketdi deb qarayman. Ammo albatta men buningki mutaxassislardan emas, xato deyishim mumkin. Turkic peoples are presented to the rest of the Chinese population. You refer on your page 6. Sizningki bizga yo'llagan maqolangizningki 6-betida And dangerous. And bu rayonda on page 10. bu yashashninki bir xil xatarlik ekanligi 10-betda rejimda rejimninki ahvoldan qaraganda taxidimmi bu qo'rqinchli ahvolki bakrak yomon bo'layotganligini debsiz. Mushuningda siz biz yana bir o'zingiz uchratgan yoki bilgan Xitoylarninki mushu rayondagi xalqlarni assimilyatsiya qilish yoki yo'qotish siyosati to'g'risidagi nihoyatda kuchli bir isbotni ko'rsatib bera olamsiz bizga. Men hozir sizningki deganingizni agar to'liq tushungan bo'lsam, aniq mush bo'lganligi uchun deb bo'lmaydi. Chunki buni har tarafdan ko'rishga to'g'ri keladi. Har tarafdan ko'rgan vaqtida mukammal bir o'rin kelib turib, bir maqsadni tushungan bo'ldi. Bu meningki yozgan maqolamdagi bu qarorlarning olgan bu so'zlarimning hammasi nurg'ulg'an akademik tadqiqotchilarningki tadqiqoti asosida Xitoy rejim siyosatininki mush rayondagi maqsadlari
asosida analitik maqsadlar asosida yozilgan. The complaints that Uyghurs have about the way they're presented when they go into mainland China or presented to the rest of the Chinese in mainland China. So can I just Мәсәләнгә нургын мәсәлән бу yerдәге юктылыш сиясәтенә from minority peoples that they feel they're being treated rather than the messages that you feel are being picked up, presented to you from Han Chinese. yani Muşu rayonda yerlik Türkiye xalqlari bilan Xitoylar o'rtasidagi munosabatda Xitoylarningki alohida imtiyozli ekanligi to'g'risidagi tushuntirishlaringizni yana bir anglagan bo'lsak, albatta men Tibetga bo'lgan vaqtimda men buni bekaraq Tibetdan bir tushundiray. Masalan, Tibetda Tibetliklarni meni ko'ramdan o'zimni ko'rishidan ko'ra, masalan men nihoyatda jiq hurmat qilishdim Tibetliklar tarafdan. Ularningki nihoyatda soddaligi o'zininki xarakteri boshqa urf odatlarda bo'lsin, nihoyatda uzun yillik bir traditions bo'lganligi uchun urf odati garchi Xitoylar ularni Barbarian Yavaylar deb atagan davrlarda bo'lgan bo'lsin, Tibetliklar ulardan jiq farqli edi. Ularni Mongollar, Manjulardan farqli ko'rish kerak. Mongollar nihoyatda urush qildigan bir xalqlar. Ya'ni ammo Xitoylarningki yoki Xanlarningki mushular, Manjular va Mongollar, Tibetlar o'rtasidagi nimasida Xitoylarningki, ya'ni Xanzularningki nimasi bek kuchlik kulturi bor. Shunglashqa ularningki boshqalarni o'ziga singdirib olish mumkinchiligi nihoyatda kuchlik bo'lgan bo'ladi. Ammo bu Xanzular nihoyatda uzun yillardan shu ko'chman xalqlarningki boshqarishida bo'lgan bo'lsa-mu, ular o'zining mavjudligini saqlab qala olgan bir xalq. Thank you for your testimony. On page 9 at the top, Sizdeki 9. betingizda ayollarga yurgizgan ayollarni dafsanda qilish uchurlaringiz to'g'risida bir tushuntirish bergan bo'lsangiz, ya'ni bu turkik ayollar uchun Xitoylarningki, Xitoy erlarininki yomon niyatlarini demoqchi shundaqmi? Ha, shundaq. Masalan 2002-yildagi bir uchuringizda shundaq yozgan edingiz. Ammo bugungi kunda biz Xinjiangda taqdimmo bekrak bundaq hodisalarning bo'layotganligini ko'rib turibmiz. Masalan masalan ko'p kamplarda 90% erlar borligi, lekin o'ylarda bo'ytaq qolgan ayollarning ko'p qolganligini bilib turibmiz. Mushu ehtimol Xitoylarningki mushu majburiy to'y qildirish yoki bo'lmasa bir seksual maqsadlari uchun mushunda qoldirilgan deb qaramsiz. Mushni bir tushuntirib beradigan bo'lsangiz, ya'ni Xitoyningki qanday bir siyosati mushu? Yana birisi Xitoylarningki planliq tug'ut siyosati. Xitoylarda mushu bir planliq tug'ut siyosati tufayli erkaklarning ko'p bo'lishi sabablik mushundaq bir sharoitni, mushundaq bir ahvolni shakllantirdimi? Masalan, Hindistonda mushundaq bir ahvollar bor. Siz mushni o'zingizningki tajribalaringiz asosida, ham tadqiqotlaringiz asosida bir tushuntirish bergan bo'lsangiz, bu rayonga ko'plab Xitoy erkaklariningki kelishligi maqsadi shumi? Shu turkik ayollarga bosqinchilik qilish degandek yoki bo'lmasa shulardan o'ylanish degandek ahvollarni so'zlab bergan bo'lgan bo'lsangiz. Masalan, Shirayniki tarixdan qaragan bo'lsak, qadim bütün qo'zg'alanglar yoki bu mushtarabdagi qarshiliklarning hammasi Xitoylarning, Xanzularningki yerlik ayollarga, qiz ayollarga qilgan
yaman niyetleri tüpeyli qozg'ulishlar kelib chiqqan bu rayonlarda. woman often were taken away and jailed rather than the assailant. And that sort of thing has been going on. There are many little stories all over the place of that sort, and I've read quite a lot. Mening bilishimcha hozir o'xshamagan rayonlarda shunga o'xshash nihoyatda jiq hikoyalar, har xil so'z cho'chaklar bor, bir taraflarda bo'lib turibdi. Men sizning so'ragan savolingizga javob berishdan sal qiynalaman halda. Ammo bugungi kunda mening bildiğim majburiy to'y qildirish siyosati yuz berayotganligini bilamiz albatta, bo'lyapti. Bu albatta hozir bir yangi ahvol emas amaliyotda. Bu aşı Zozongtang davridan boshlab shunday majburiy to'y qildirish siyosati bordi. There is so a lot of girls. First of all, girls are being forced to marry Han Chinese. Aldılan nurg'unlagan qizlar majbur holda Xanzu erkekler bilan to'y qildirishga majburlandi. Agar ular to'y qilmasa, oilasi xatar ostida qoladi. Ailasi majburlanadi yo qo'rqitiladi. Nayt ko'pligan Xitoy ko'chmanlar bor bu rayonda. Ko'chman ishchi Xitoylar, Xanzular. Bular gerçi xizmatga keldi deyilgan bilan bularningki maqsadlari birinchi Uyg'urlarning xizmatini elib olishdan sirt, egallab olishdan sirt, ya'ni Uyg'ur yoki yerlik ayollarningmi nayt kuchlik xatari bor. Agarda Uyg'ur ayollari amaliyotda bek o'zini qo'g'daydi, bularga yo'l qo'ymaydi normalda. Ammo bugungi kunda nihoyatda ko'p erlar turmushga so'langanligi sababli nurg'un ayollar sirtda. Bugungi kunda shu talmish Xanzu do'stlar har qaysilarini bularning uylariga o'rnashtirishdagi maqsadlariga men gumonliq qarayman. Şunlaşqa men bu yoqdagi ayollarningki nihoyatda xatar ekanligini men shunday deb o'ylayman. Albatta men sizga aniq qilib mandaq ish bo'lgan deb bermasam-mu, aniqki bugungi kundagi butun Uyg'ur ayollarga bo'lgan tug'ishni cheklash siyosati bir yaxshi bir nimaga ep bormaydi oqibatga deb qarayman. Yana savolim. From what I've read, and because the system didn't exist when I was there, they're mostly men who were introduced into these families. Mening bilishimcha bu ayolning so'ragani ko'proq shu oila do'sti bo'lib qolganlar erkaklar shundaqmi? Mencha shundaq. Bu oila do'stlari, qo'shmoq oiladagilar bo'lganlar ko'plarni aytdi, erlar ko'proq. Agarda bu ayollar shularga yo'l qo'yish mumkinchiliklar bo'lishi mumkin. Butun oilasi bo'yicha turmush yetish yoki tuqunga uchrash mumkinchiligi bor. Ham shu jazoga uchraydi. Shunlashqa ularni mush yo'lda majburlash mumkinmi? Uni yaxshi men sizga javob bermayman. Mumkin, albatta shunday bo'lishi mumkin. Yana birisi nihoyatda ko'p Uyg'ur qizlar ichkariga avatildi. Ya'ni atalmish zavodlarda ishlab chiqarish, turmushni yaxshilash degandek sabablar bilan men 5-6 yillar burun anglashimcha ichkariga yo'llangan Uyg'ur qizlarningki pashlik kasallanganligi to'g'risida xabarlarni olgandim. Rahmat. You and indeed others, including Professor Roberts, have identified that there have been acts of violence perpetrated by Uyghurs. The authorities have characterized this, particularly since
since 20 years ago today. Xitoyninki 30 yillar burunqi o'zgarib atgan bir siyosatida terrorizmga qarshi degan bir shuar ostida o'zining siyosatini yurgizyotdi 30 yildan zamoncha. Siz shu siyosatlar to'g'risidagi bir nima tushuntirib bergan bo'lsangiz. Men degan shu gapimni qayerdilgin deb bergan bo'lsangiz, men shuni qarab turib javob bergan bo'lsam. A reaction to that point. This is a very difficult question. Bu bek qiyin bir savol. Bunga javob bermekmi qiyin bo'ldi. Men bir misolni keltirib tushuntirish qilay. Amaliyotda biz haqiqatda qandaq bir ish bo'lganligini bilmaymiz. Masalan, buniki asosliq bizni egillagan xabarlarimizning hammasi nihoyatda siyosiy ko'rinishlik xabarlarni biz ko'ra olamiz. Masalan, Uyg'urlarningki Jungoning ichidagi eppagan qarshiliklarini biz buni tushunadigan bo'lsak, o'xshash bo'lmagan ikki xil reallikni ko'ramiz. Birisi yerliklarningki tushuntirilishi, yana birisi hukumat yoki partiyaninki tushuntirishidan iborat ikki narsa. Asli zot qandaq bir ahvol aslida bu ishlar yuz bergan deganni men sizga aniq tushuntirib bermayman, ham tushuntirib bermak tez. Men nima uchun bundaq bir tushuntirishni aytdim degan vaqtida. Masalan, terrorizm degandan boshlab tushuntirib men faqat. Biz terrorizm deganning nimaligini biz tushunamiz. Ya'ni terrorizm gunohsiz odamlarga yoki to'pliqqa hujum qilish yoki ularga kuchli nimbaishlik yoki bo'lmasa hukumatga har xil yo'llar bilan qo'rqitish bir holatni shunday deb qarab bo'lsak, keyingi vaqtda jihad, mollalar degandeklar bilan munosabatlik ahvollar kafamizda bir terrorizm tushunchasi bor. Yani birisi Falastinlarning harakatlarini biz yana bir terrorizm kategoriyasiga kirgizamiz. Masalan, bugungi kunda yana mustaqil kuchlar bor qaysi davlatlarda, ularni bir xil terrorizm kuchi deb qaraymiz. Masalan, mencha ISIS, Al-Qaida deganlar bular terrorist bo'lish kerak. Chunki bular gunohsiz odamlarning jonini olyotdi. Xitoylar mushu termni nihoyatda tezlam qabul qilib oldi. Shunlashqa terrorizmni nihoyatda yaxshi foydalanib, o'zi yaxshi ko'rmagan narsaning hammasini terrorizmga bog'lab turib tushuntiryotdi. Men aniq deb bermayman. Nima uchun shu Jungoning ichida bo'lgan shu qarshiliklarning sababdan bo'lganligini albatta hech kim uningki zodi nima uchun qandoq chiqqanligini deb bermaydi. Bu masalanga ayollarga bosqinchilik qilgandek o'zining ayollar dafsanda uchraganligi uchun qarshilik qildimi yoki umumiy bir millat xarakterlik dafsanda uchraganligi uchun qarshilik qildimi, uningga birim demak ta'sir. Masalan, Urumchidagi 2009-yildagi qarshilik namoyishini deydigan bo'lsak-bu, u nihoyatda teshliq bir yo'l bilan boshlangan, ammo ichkirdagi Xitoydagi bir Sharq Janubiy Xitoydagi bir Jungodagi bir Uyg'urlarningki o'ltirilganligi to'g'risidagi bir sabab tufayli bular qo'zg'algan. Buningda har xil tushuntirishlar bor. Sosyal medialar orqali bularga yetkazilgan. Shu sababli nihoyatda ko'p odamlar Urumchiga kelib bir qarshilik ko'rsatgan. Masalan, bizning ko'ginimiz dunyoning hamma yeriga bek tashviq qilayotgan bir rasm bor. Uningda bir Xitoy ayolningki yuziga qallini surib
chiqqan bir foto resmi dunyoninki har qaysi medialarda bek taraldi. Meningki tadqiqotlarimdan ko'ra bir mushu Londondagi bir ko'chmanniki og'izdan egallashimcha bir Urumchidan kelgan bir ayol siyosatxonalik qilgan mishaqda uniki deb birishcha was extremely enlightening. It complete with maps and so on about how the march went and what happened at different stages. qandaq bu ahvollarniki qandaq bo'lganligini tushuntirishlar bir vaqtda bu ahvolniki Xitoylarniki tunishtirgandek emasligini tushundim. Keyingi vaqtlarda Xitoylarningki hukumatningki bu namoyishlarga o'q chiqarishi qatorliq ahvollar albatta har qanday bir namoyishga o'q chiqarishniki to'g'ri emasligini hammamiz bilamiz. Masalan, u kuz kechda nima ishlar bo'ldi, janubdan kelgan yana Urumchining janubidagi Uyg'urlarga qanday ishlar yuz berdi. Ularningki masalanki Xitoylarningki nimalarga restoranlarga, biznes o'rinlariga hujum qilganligi bekrak ko'rsatildi. Yana bir shu ikki ayol yuziga qon surib olgan bir ikki ayol Xitoyningki resmi bekrak tashviq qilindi. Biz mushu ahvolningki zodi qandaq yuz berganligini, zodi qandaq bir ahvol ekanligini bilmagimiz, amaliyotini bilmagimiz bektad. Ammo naytı aniq bo'lg'ini biz ko'raliginimiz, bilaliginimiz bu Kunmingdagi Uyg'urlarningki Xitoylarga qilgan hujuminingki zodi qandaq bo'lganligini biz aniq bilmaymiz. Ya'ni Uyg'urlarningki pichoq bilan Kunming poyezd stansiyasida qilgan bu hujumlarni albatta uni mening tushuncham bo'yicha qaraganda uni bir terrorizmdek ko'ra olmayman men uni. Uni bir terrorizm deb tushunish mumkinchiligi bo'lishi mumkin. Ammo meningki demoqchi bo'lganim bu maqolamda yoki meningki tadqiqotimda yani sen o'zingninki bir ikki dushmanninki besvag'uchi va besvalanganlar o'ttirsidagi bundaq bir ahvol ostida bu narsani tushundirmakmi bektas, chunki sen bosqinchilik uchrasa oilangdagilar turmularga qilinsang, ya'ni bundaq ahvolda har xil narsalar bo'ladi. Albatta bu yerda ba'zi bir portlash buyumlarini o'g'irlab yoki qurollarni o'g'irlab military yoki askariy nimalarga hujum qilishdek ahvollarni ham angladik. Ammo bu dunyoning hamma yerida bo'lib turayotgan bir harakatlar. Boshqa yerda sen mush bo'lib turayotgan butun hamma ahvol bir narsani unutib qoldim. Men shuni yetkazib deyitay. Men aniq kuni esimda yo'q. Men bir qarab qo'yqani. Bir uydan 3 kishi Tiananmenda mashinalarni hujum qilgan bir onasi, qaynonasi, ayoli, o'zi degandek bu 3 kishimi unutib qoldim munosabatini. Ammo bir 3 odam bir mashina bilan hujum qilish bu qandaq bir terrorizm harakati deb tushuntirishimiz kerak endi buni. Bu qandaq gap, bu qandaqsiga o'zining qaynonasini, ayolini, o'zini qo'shib hujum qildigan bu qandaq bir terrorizm. Nima uchun bularni bir gap mangadi? Mushtlaq nurg'un savollar bor. Masalan, men bilmoqchi, bilgim keldi buni. Bu uch odam nima uchun beka bu nima uchun bir oila odam qaynonasini, ayolini o'zini olib berib 18 dak odam o'ldirildimi? Shundaq bir ahvol yuz berdi. Hamda buningki zodi nima voqeligini bek bilgim bor meningki. Bu qandaq bir terrorizm deb tushunishimiz kerak. Men yana demoqchi bo'lgan gapimga qaytib kelay. Men mushu yuz bergan bütün mushundaq ahvollarni bir tadqiq qilib ko'rdigan bo'lsak, o'xshamagan vaqtlarda shakllangan mushundaq bir ahvollarni men bir xil
bir xil o'zaro nima deymiz bir o'zining haq huquqlari qo'g'dalmagan ahvol ostida yuz bergan ahvollardek ko'raman herhalde. Mr. Sabi, I know there are a couple of alterations to the timetable today, and I see we've exhausted the hour allocated to this witness. But I'd certainly have two questions I might like to ask. Meniki Sabi efendi, mening ikki savolim bor. Men bir ikki savolimni so'rab olsam bo'lamdi deb so'radi Might be indulged with a few more minutes. Jeffrey Nice efendi. The alterations may make a little time available. Yani azroq bir vaqt uzartish mumkinchilik bormi? Vaqtimiz bormi? Introduce in between before The break. So if you allow another 10 minutes for the question. Men ehtimol yana 10 minut bera olishim mumkin. Shu 10 minut ichida so'rasangiz bo'ldi savolingizni. Rahmat sizga. Men bir ikki savol so'rasam bo'ladimi sizdan? Tyler efendim. I've got two questions I want to ask. Men ikki savol so'ramoqchi sizdan. Please answer them shortly. Qisqaroq javob bersangiz, chunki bizning 10 minutlik vaqtimiz bor. Buning ichida yana boshqa so'zlaydigan narsalar bor. Va birinchi savolim I shouldn't answer until Professor Lynch or Professor Kumar have said that it's an appropriate question to ask. Somewhere in the papers it says kitob sizniki yo'llagan nimangizda uchurlaringizda bir uchuri berilgan. Bu yoqda Xitoy va Uyg'urlar o'rtasidagi munosabatda those with great medical experience say, is that the position that there is no genetic connection? Xitoylar bilan Uyg'urlar o'rtasida hech qanday genetik munosabat yo'q deb yozibsiz. Ras shundaq munosabatmi? Uyg'urlar Türkiye xalqlar hisoblandi. Bular shimol tarafdan kelgan. Bular nayt ko'plari Hindiston yoki O'rta Osiyo xalqlari tarafdagilar bilan nayt ko'p to'y qilish shakllangan, ya'ni Indiya Yevropa xalqlari bilan. Sort of on the right track there. The follow-on question then is, Ya'ni mening savolim aslida willingness or enthusiasm to have Han men marry burungi vaqtlarda Xitoy yoki Hanzo erlariniki Uyg'ur erlariga, ayollarga there's no particular concern or desire for genetic purity. bugungi mushu to'y qilishi Xitoylar bilan Uyg'urlarningki mushundaq majburiy to'y qilishi Xitoylarning genetikini o'zgartirish bir maqsad qilingan deb qaramsiz deganda men unda bilmayman. Tunugungi bir savolimizda yoki bir suhbatimizda meniki in a different way, where you refer to the agreement, the Shanghai Agreement of 1996 and the board 99-yildagi Shanxay birlikki nizomnomasiga asosan yoki ehtnomasiga asosan his evidence about the Belt and Road Initiative. bu bir yo'l bir belbog' siyosat bugungi bu siyosat bilan We agreed to use the word persecution as a general, not technical term, just for the purposes of the question. And I asked him, was the persecution because they were Uyghurs, or was the persecution because they bu Uyg'urlarningki, ya'ni mushu rayondagi Uyg'urlarningki I think his answer was ambiguous. ya'ni jazolanishi yoki bo'lmasa mushundaq bir ahvolga uchrashi bugünkidek yomon ahvolga u Uyg'ur bo'lganligi uchunmi? Ya'ni Uyg'urlarni bugun mishaqdiki bu kundagi qilishi mushu Xitoyning bir barbaq bir yo'l siyosati sabab bo'lganmi desa? Men buningga ha deb javob beraman. Yana birisi bu rayondagi problem nima sababdan bo'ldi? Bu shu Uyg'ur bo'lganligi uchunmi? Ha. Bu rayonning egisi kim? Uyg'urmi? Ha. Mushundaq bir sabablar mushundaq shakllangan. Mening bir savolim Xitoylarningki janubda shimoldagi, ya'ni shimol-Xinjiangdagi o'xshash emasligi to'g'risida so'zladik. Mushningda managa erishmay qoldim. I can't tell you what they think of
Men Xitaylar bu Jungo hökuməti üçün insan haqları deganninki niməni bildirganligini dep bilmayman. Ular qandaq düşündü insan haqları degan bu ayrım bir məsələ. Amma mening bildiğim ular bilan seninki tushunchang buningga bo'lgan naiti o'xshamaydi albatta. Buningga bo'lgan tushundirish. Muhimi shu Jungoda hökumət xalqning nima qilish xohishi emas, hökumatninki nima qildirish va nima qilmoqchi bo'lish xohishi muhim u yoqda. Biz tushundigan inson haqlari degan tushunchani ular undaq tushunmaydi, ham shundaq sifatda bir tushuntirish ep bo'lmaydi u tarafda. Bugungi kunda hökumatninki Uyg'ur masalasi bir xil kanser, ya'ni bir xil rak kasalligi, mushu Uyg'ur kasalligini yo'q qilib etmasak, bu bizningki jamiyatimizdagi bir xil kasallik deb qarab, buni kesib tashlash kerak degan bu qarashni biz janubdagilar biz tushunmaymiz. Bu qattiqsiga bir kasallik bo'lgan bo'ldi. Biz buni tushunib olmaymiz. Yana birisi 3 evilga qarshi pal harakat degan bunday bir harakatni jamiyatningki bexatarligi, hukumatningki siyosiy maqsadlari uchun berilgan bir shuar bu deb qaragan shundoq. Spoken as if minorities are not just colorful, subdivisions of the Chinese people, but actually have a status of their own. Whether they call it human rights, I don't know, but they would. Mayada egişemey qaldım mananki avaz kelib ketib qaybatıdı. Then on a different subject, you wrote the book, as Council mentioned earlier, and have written extensively about China and this part of China. Siz mushu ayın haqqida bir kitaplarni yozgan, ham buningda tarixdagi yozilgan kitaplarga qaragan vaqtda nihoyatda farqli bir kitaplarni yozgan, mazmunda yozgandingiz. Sizningki mushu kitaplarınızga Jungo hökumətininki ko'z qarashlarini tushuntirib beradigan bo'lsangiz, men mushu kitap haqida bir qancha yerda so'zladim. Meningki shu suhbatimda Xitoy konsulidan odamga qatnashgan amaliyotda ular mening bilan so'zlashmadi deb deyman. Ammo Xitoy o'quvchilar manga deyishcha, ular mening kitob o'qigandan keyin kitobda bo'lgan ishlarninki mavjudligini ishonmaganligini, bundaq ishlarninki bo'ldiganligiga ishonmaganligini aytdi. Ular Xinjiang to'g'risida hech narsa uqmaydi albatta. Tyler, thank you very much indeed for coming. Sizga nəhayət köp rəhmət Tyler əfəndim. Showing that you've been attending to what's been being presented here before. We're much obliged to you. Sizga nəhayət köp rəhmət bütün vaxtınız üçün. Köp rəhmət Tyler əfəndim. Mr. Chairman, our next witness is Ms. Nena Trump. Əmdi yeni bir qıvaçımızı təklif qılımız. Bu bizdeki gün tərkibimizdə yoxdur, amma Intervention is to allow the panel to discuss with Ms. Trump the organogram. Bu vaqtincha qo'shilgan bir intervyu. Suhbat yana guvohlik.
Dr. Nana Trump's expertise is in the study of political violence committed through mass atrocities and in transitional justice in post-conflict societies. Dr. Trump studied political science at the University of Zagreb and Trump xanım Zagreb Üniversitesi'de Nederlanda, Amerika degan o'xshamagan mamlakatlarda Yevropa tadqiqoti degandek nurg'un munosabatlarga kasblarda o'qigan, ayaqni o'qituvchilik qilib bo'lgan. Keyingi vaqtlarda Serbiyadagi Srebrenica tadqiqotiga, Srebrenica voqeasining tadqiqotida qatnashgan. She worked as a researcher on the leadership research team in the office of the prosecutor at the International Criminal Tribunal for the former Yugoslavia. Yani Yugoslaviyaniki yurgizgan kriminal siyosati ustidan aytdi ko'p Miloshevicning ustidagi ko'p tadqiqotlarni yapgan. Trump xonimningmi bu Uyg'urlar haqida yapgan ko'p tadqiqotlari bor. Dr. Trump bizga ikki hujjat haqida to'xtaldi. Birinchisi Tobin apandininki Xitoy Kommunistik Partiyasi va Jungo hukumatidagi yana yani odam ichki organlarninki ahvol haqida bizga tushunch berdi. Ham biz buningga bir qiziqamiz. Bugun Trump xonimninki shu bizning aramizda bo'lganligidan xush bo'ldik. Thank you very much. Thank you for the invitation. I would kindly ask Usher to present the URE organogram. Before we start explaining what you actually see in front of you, men demoqchi bo'lganimni tushundirish uchun oldin bir tarixiy bir ko'rinishni tushundirman. Of trying to understand the functioning of China as a state in relation to large-scale violence. Xitoyninki bir hukumat bo'lishi sifatida Xinjiang rayonida yapgan harakatlari ham ishlarninki qilgan ishlar haqidagi tadqiqotlarimni tushunchalarımni meniki burunqi Yugoslaviyada yapgan tadqiqotlarimdan ko'ra selishtirib yapgan bir tadqiqotimni sizlarga sunmoqchiman. Bu hukumatninki shu rayonda yurgizgan bir yapgan yo'qotish xarakterli harakat. In commission of these crimes. So it goes actually to show intention of the state institutions and as a state. Hamda bu yerda bir davlat bo'lish bilan ham yurgizgan bir siyosatninki what is the jure structure of a state and how a state functions. And the jure structure basically is nothing else than systematization shu siyosatninki ovozi jab uzlab qo'yapti. Then on law on the government, law on defense, and so forth, etc. So what you see in front of you now is hozir ko'rayotgan bu bir ko'rayotganinglar Xitoyninki Jungoninki bir hukumat bo'lish bilan o'zininki ya'ni harakat prinsipininki dunyodagi boshqa davlatlar bilan qanday o'xshamasligi haqidagi bir xil diagrammasi. And again it reflects the work I was doing at the leadership research team. We are talking here about a specific type of state. This is communist state. Bu oldidan biz tushunsak bu Jungo bir kommunistik bir mamlakat. Bu tunigen men anglashimdan shu kimlardan anglashimcha
yana guvohchilardan, mutaxassislardan nayt ko'plar buni bir hukumat deyishdan ko'ra, sotsialistik davlat deyishdan ko'ra bir partiya davlati deganni ko'proq ta'kidladi. Bu bir qonuniy kuch bilan bir davlatdagi prezidentniki huquqni markazlashtirish kuchi, yana birisi yana bir o'rlashtirilishida, ichki qurilmasida davlatningki And how would you know it? Well, everyone in this room probably know who is president of China, but hardly anyone kechiringlar, ovozni o'chirib qo'ydim. Prime Minister of China. And that shows how exposed those people in power are. So this concentration of power through president of the state is obvious through all these links that you are seeing. And if you follow these pink lines, they go actually from top down, and to see how state institutions actually relate and how they are connected on a lower level in a very centralized structure. And hopefully you will see that there is a continuous connection from all decisions made at the state level, and then they go down to local levels, in this case to autonomous province. So government is nothing else than enabler. These are institutions that have civil servants who usually have double positions as well as the party members, and government is executor or ministries enact all decisions made on the top level. Separate and quite elaborate pillar of power is obviously the party. And why this is very important is that actually party structure and hierarchy of the party is a backbone of the state. And now again, if we would look into this diagram and decide where decision-making process takes place, first in the sense of long-term strategic policies, then it would be definitely the party, followed up by the state, and then at the third place it would be government. So to make connection, to see, so when we as the researchers on behalf of Uyghur Tribunal, biz tadqiqotchi bo'lish suhbatimiz bilan bu Uyg'ur sudi uchun ozroq tadqiqot olib bordik. Who speaks Mandarin as well, so it was courtesy to her that we could fill up all these boxes with links to the actual documents, which some of them we translated ourselves, actually Anouk translated, and another researcher whose name I'm not at liberty to disclose. So Asher, would you please be able to click on one of these documents just to see that this is not evidence by itself, but this is actually analytical tool. On each of these links one can click. So Anouk Veer, would you be so kind to click at one of these documents like Constitution of China to see how it works? So when you click on these links, you will immediately be led to original text of the laws that we present here. So if it doesn't work, it's fine, Anouk. So what we are now going to see is de facto organogram. Why is it so important? Because the prescriptive way Cumhuriyet'in anatomik kurulmasıda, yani devlet kurulmasındaki alaydilik görünüşü bilen ameliyatındaki farkı hakkında
occupying different sort of positions. Әппаған немелер тәтқиқатымыздан көре, әр қайсы hukuktarlarınki hukuk yürgüzüşü is very often hem reflected on the situation on the ground. bir devletninki tutqan siyaseti bilen farklı qalda yerlik ahvalga asasen yürgüzdiğen alaydilikka ega. Yani bizninki bu bir organik yani organ kurulması da organik emas, yani organ kurulması da Cumhuriyet'inki tüzgen bu umumi bəgən bu hüccetimizden köre biz özümüzdenki men demekçi olganmış o dokladninki tayarlığını hazırlagan bizninki muş tayarlagan devlet kurulmasıdaki organlar kurulmasıdaki devletin organlar kurulmasıdaki bu tayarlagan materyalimiz köplegen muşu yani hüccet yaki doklad tayarlıgıçlar üçün bek bir mühim materyal bolalaydı. Bu okşumagan organlarınki münasebetleri asasıda tədqiqatımızınki çıqagan yekülleri bunun da yani şəxslərninki öz alaydilikleri boyunca devletninki siyasetini yürgüzüp atqanlığını düşünüşkü boludu. Biz Cenub yaki G'arbdagi demokratiya devletleri yaki bir diktator memleketlerde bolsun Әммәсідікі оқшаш болмаған бір органикал бір organ tüzlüm kurulmasıdaki okşamaslıklar buludu. Mesela Cumhur'un kimi öz alaydilikleri boyunca mesela Şinjan'da yürgüzüp atkan bu siyasetleri ne bir kriminallik dep mümkünçilik dep qarasak buldu. Çünkü şu yaktaki siyaset yürgüzücülerninki bir kriminal siyasetlerinki ahvallarını köreşik buldu. Hem bunu şundak bir kanuni javobgarlikka tartish mümkünçiliklerim buldu. Rahmet sizge. Panelninki sizge savollar bo'lishi mumkin. Thank you, Dr. Trump. Given the opacity of the de facto power structures, for the purpose of our work, in your view, how legitimate is it to make inferences about those power structures? I am not sure I could advise on this, but I would strongly Bizdeki qılıvatqan işlerimizdeki yani ki qandaq bir qarar maqullaşqa bulduğan paydası rolunu sorgan men bununğa aniq bir yol köstüp bir narsa diyemeymen. Ama şu guvaçlarınki guvalıqları hem real ahvalda qandaq boğanlığı tarixda yoki bugungi kunda bo'lgan bu guvohlikni to'plashninki ahamiyatiniki yuqori bo'ldi deb qarayman. Tunginki Jessica xonimninki bu organigram degan yana bir organlarninki tuzilmasi haqidagi bir doklad bilan bugün men sizningki yoki u ayolni o'tirib qo'ygandiki bu hukumat bilan davlat o'rtasidagi munosabat tushunchalarini tushuntirishga bergan bo'lgan bo'lsangiz biz buni so'zlashgan edik burunda
any difference between state Tününkü dokladda and government. hükümet bilen dövlet o'tirisidagi farqni yaxshi farqlandirolmagan. Amaliyotda siz qarab baqsangiz bizningki ya'ni dövletdiki ya'ni state'diki bir qurilma bilan organik qurilma bilan ashni ko'rsatsangiz rahmat. Siz bir hükümetninki yani mana jandarm deymiz xalq qurultiyi tarafdan bulduğanlığını, başqurulduğanlığını gördük. Yani birisi onun üstüde yani bir ekşemeye kaldı mı? Men amaliyotda hükümet bilan prezidentninki munosabatini ayirib turib qarash bek muhim deb qaraydim. Siz bir dövletde bir prezident bilan bir dövletninki hukukunu o'xshash holatda qo'yish farqlandirib qaralishi kerakligi bek muhim, bo'lishi bek muhim. Merkezleştirilgan hukukninki bek muhimligi yani bir kishiga huquq markazlatgan vaqtdagi o'xshamasliklarni biz suhbatlashdik boyaqi vaqtlarda. Masalan, biz Jungoda Zhongleininki yoki bo'lmasa Prime Ministerninki, bosh vazirninki huquq doirasini so'zlamaymiz, har doim prezidentninkini so'zlab kelamiz, chunki u yoqda shunday bir markazlashgan, shaxsga markazlashgan boshqarish siyosati bor. Bu diagramma qaraydigan bo'lsak, hamma diagrammaniki eng oxirida yuqorida Xi Jinpingga tutishib to'xtaydi. Buningda Xi Jinping bilan Jungo Kommunist Partiyasiniki o'ttirisida bir bog'lig'uchi bir boshliq bog'lig'uchi bormi deb so'raganda men Xitoy to'g'risida bu masalalarda bek ekspert emas, ammo ashuni qaraydigan bo'lsangiz, askariy kuch, partiya kuch buningda markaziy askarlar markaziy hükümetning ichidagi ham davlat ichidagi deb bo'linib, bularning o'zaro munosabatlari har ikkilisi eng oxirida bir kishiningki boshqarilishi bilan harakatlandi, ular ayirib o'tilgan emas. Ovoz bek bo'sh egishamadim yana. Mikrofonni yaqinroq kelsangiz da bo'ldi deb. And you come down from the PLA, you come towards the XPCC and also towards the XUAR and various other bodies. So can we imagine the PLA being or collaborating with those bodies in Xinjiang itself? Would there have a presence? So people who have given testimonies have talked about the police, the security. Bu Xinjiang masalasida biz so'zlashganimizda saqchilarningki hukumat, ya'ni xalq ishlariga ham shu yerlik voqealarga bekaraq aralashganligida ko'p to'xtaldik. Ozodlik armiyasidimi Xinjiangda cho'ng o'rni bor. Bularningki shu yerlik siyosatga aralashish nimasimi aralashyapti bormi? Men amaliyotda bu savolga javob beradigan to'g'ri odam deb qaramayman, chunki bu bir meningki bildiganimdan yuqoriroq tarafda, ammo men bir
important decisions should go and mening support tushunchimcha the har party qandaq structure. yuqori darajalik qarorlarningki partiya organlari tarafidan yoki partiya byuro tarafidan None of these executive bodies qaror elinish kerak. operate without parallel party structure. Then answer probably is yes, but yet again I'm not expert. Mening javobim chunki hammasi partiya tarafdan boshqarilganligi uchun ha deb javob beraman, ammo men bu tarafdagi mutaxassis bo'lmaganligim uchun yana aniq emas. And I appreciate you may not be the right person to answer this, but I think we probably started thinking that XUAR had autonomous in its name, but autonomous is not. As I understand it, it doesn't look from that chart as if it has much autonomy. Bizning tushunishimizda burunda UAA degani Uyg'ur avtonom rayoni degani. Uyg'ur avtonom rayoninki huquqininki biroz yuqoriroq huquqda bo'lganligini bilamiz. Bugungi ahvolida qanday ahvol bor? And this is that this whole system of complexity and federalization of China is copied from Soviet system. Jungoniki umumiy sistemasi bir xil Sovet sistemasi, ammo avtonomiya sistemasi bilan Republic sistemasi Sovetninkiga solishtirganda bu bir farqli bir ahvol. Might apply, but because this territory belongs to minorities. Ammo mening bildiganim bu rayon asonliq atalmish asonliq millatlarninki geografik o'rni, huquqidagi o'rni, bularninki o'z huquqini o'zi belgilash siyosat bo'yicha o'zininki huquqini yoki o'zining kelajagini belgilash huquqi bor deb qaraladi Republic bo'lgan vaqtida, ammo avtonom rayon xarakteridagi Sovet qonuniga qarag'an Sovet siyosatidan ko'ra buningda belgilangan siyosiy qonunlar asosida Jungo buni qabul qilgan. Masalan, bu Yugoslaviya mu shundaq sistema edi. Buningda hamda bizningki bu yerlik avtonomiya degan bilan bu Republic deganninki, masalan, burungi Sovet Republiklari degandiki, bu ahvollarda jumhuriyatlari degandikilarning farqlarida hamda bekrak tadqiq qilish to'g'ri keldi. Things happening on the ground could not have happened without the approval or more of President Xi. Yani bugungi kunda bo'layotgan Does your organogram help ahvollarninki Xi Jinpingninki buyrug'isiz ham Xi Jinping bilan munosabat bo'lmaydiganligi haqidagini sizning shu organogramsi, shu nima deymiz, organ qurilmalarininki xarakteridan tushunishga bo'lamdi. Particular decisions to higher levels and ultimately to the top? Not directly, but indirectly it might. And why? Because the task before this tribunal is to investigate alleged criminal activities and atrocities. And if sotninki maqsadi shu yoqda o'tgan kriminal yoki qonunsiz bir xil hadislarninki qonun bo'lgan ishlarninki, ya'ni qandaq bir kriminallik hodisa ekanligi bilan bir tadqiqotni yoki shuni xarakterini belgilashdan iborat. This goal predisposes violence and criminality against individuals and groups. Bu bir mayli shaxsga yoki bir xil guruhga bir kriminal qilish, ularni yo'qotish siyosatininki qandaq bir siyosat asturda boshqarilib yoki xarakterlashib menayotganliklarini
bir taraf tushunish deb qarayman. Bu yerda bu Would state have a criminal intent? bir muhim savol tug'iladi. Undaq bo'lsa, davlatga mushundaq bir kriminal berish plani bormi? Mushundaq amalga oshirish mumkinchiligi bormi deb so'raydiganga to'g'ri keladi. In this organogram, one could and should pose the questions. Mushu organigram bir savolni o'tirg'a chiqardi yana bir qatimda. Buningda butun huquqningki markazlashishi bu diagramimizdan ko'ralaydigan bir prezident, hukumat, davlat o'tirishidagi munosabatlarni bizga tushunishimizga yordam qildi. Ularning ham kimligini bilishimizga bizga tushunch bilalaydi. Ularningki, ya'ni davlat, hukumat va prezidentningki huquq doiralarininki xarakterini bilishimizga bek yordamda bo'ladi. Masalan, bir turma gundupayningki qandaq huquqlar bo'ldi. U nima qandaq harakatlarni qilish mumkinchiligi va uning qandaqsiga butun bir guruhga ziyon yetkazish huquqi bo'lgan bo'ldi, ham uni qilgan bo'la oladi. Biz mushundaq bir savollarga mushu organigram orqali tushunishimizga javob topa olishimizga yordam bo'ladi. Amaliyotda har bir shaxs bu hukumatga qandaq yoq bu davlatga qandaq vakolatlik ish olib beryotidi, ham uningki qanchalik ishlash yoki huquq doirasi bor. Mushundaq bir siyosatni yurgizishdiki ularningki o'rnini bilishimiz birlarniki boshqa xalqlarning yoki boshqa millatlarga yurgizadigan siyosatlarni tushunishimizga foydasi bo'ldi. Setting of the Yugoslav wars, we were dealing with post-formal communist states. Yugoslaviyadagi urushda biz ya'ni Yugoslaviya bir kona kommunist bir davlat. One thing considered for genocide. Biz bir narsani tushunib oqilamiz. Masalan, genocide yoki milliy qirg'inchilik haqida so'zlasak, Controlling marionette strings for genocide might be invisible, but nevertheless the controlling mechanism would be there. Bir xil boshqarilish sistemasi mushu ovoz bek asta anglanmadim, bek mo'yimga qilayotgan. With a functioning communist state, is it possible Bir kommunist to be invisible marionette strings for such activity? Davlat bir kommunist davlatdagi mushundaq bir qurilmadan biz shularning qurilmasidan mushu genoside'ni tushunish mumkinchiligimizga yordam bo'la olamdi. Buningga to'g'ri javob berish uchun bir nimani bilishimiz kerakki, amaliyotda davlat butun hamma har qanday bir ishning yuz berishini hukumat davlat boshqarib bir taraf kontrol qila olish kerak. Davlatningki xabarsiz har qanday bir ishningki bo'lishi mumkinchilik bo'lmaydi albatta. Yugoslaviya davlatida epaysak Yugoslaviyadagi partiya bilan armiya cleaned up in section, but actually state was using them for its own criminality purposes, and there was no partiya bilan hukumat va davlat o'tirisidagi o'zaro siyosat xarakterlarininkini men tushuna olmayman, ammo Jungoninki bundaq bir qurilmasini taqdimi inchiklab so'zlab ketolmayman. proclamation of immediate threat of war, so we are talking about a peaceful time
in a very powerful state Biz bugün Cungo'dan ibaret nayt güçlük bir devlet üstüne sözlevatımız ve bu devletteki içki çoğun bir problemi yok. Bu Xitay'nınki devlet bütünlüğü, hak hukukları katarlıkla olanınki nurgun siyasetleri measures that would require different approach or change in use of state forces. Yani devletninki devlet kurulması da işiltadigan qora yani deymiz güçlerini qandaq paydalanışı bilan münasebetlik. Going on in Xinjiang and the 1930s and 1940s with regards to the Nazis, the National Socialist Party. So have you studied that state structure and how does that compare with what we have here, if you have? I cannot give you answer to this. Sorgan sualıga men cevap veremeymen dep cevap verdi. Dr. Trump, thank you very much for giving evidence at short notice. Sizge nayt köp rahmet eytimiz. Sadly, we seem to have achieved the result finishing a little earlier than expected. How long would you give us for coffee? Endi kafe vaktimiz geldi. Hamid Sabi bizge qancha minut vaqt bersiz kafe içishga? Saat 11'de başlasak 15 minutda melib bo'lamdi. Make it 15. 5 past 11. 11'den 5 minut o'tgan vaqtida qayta boshlandi. Assalomu alaykum ekran oldidagi Sharq Turkistonlik aziz qarindoshlar, hammalarning shu vaqtda tekrar xayrlik bo'lsin. Ko'rayotganlar Dunyo qurultiyi to'rt televiziyasining naq maydon programmasi. Biz hozir sizlarga Angliyaning poytaxti Londonda o'tkazilayotgan Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining ikkinchi qatimliq sudning amaliy ahvolini naq maydonda xabar qilyapmiz va shu sud o'tkazilayotgan Londondagi Church House saroyidan aziz qarindoshlar. Bugün sot ikinci güne kadem koydu bunu sotninki ikinci gündeki birinci bölümü tügedi. Biraz kısa bir demleşki çıktı sot. Biraz dinki devam kıldı. Biraz dinki sotta hem de ikinci baskı sotta Türkiye'den 3 Uygur guvaçı, 3 şahit, Uygur şahit. Guvalıqni ötüdü aziz qarindoshlar, bu fursatdan kaçırmanglar. Mush fursatdan paylanıp turib, stansiyamizga vakaltan mush ekran oldida bizni qo'llab, bizga madad berib, o'ltagan bütün qarindoshlarımızga tekrar minnatdorligimni bildiraman aziz qarindoshlar. Mushining o'zimi bir qo'llash, mushining o'zimi destek biz sizlardan olamiz kuchimizni. Xo'sh aziz qarindoshlar, shu qisqa damlash fursatidan paylanib turib, biz ba'zi diniy zotlarimizning diniy ulamolarimizningki bu sud başlanğılmını 2 gün bo'ldi. Bu sot qo'ygan ba'zi qarashlarni, tushunchalarini bağlaydi degan maqsaddan fursatdan foydalanib turib, ikki diniy ulamoyimizni vaqtliq studiyamizga taklif qildik. Aziz qarindoshlar, yanımda o'tirgan efendim, balkim ko'pinchalarga tanishdik. Dunyo Uyg'ur qurultiyiningki Turk islom elleridagi xizmat turiga mas'ul rais vakili, Sharq Turkiston ulamolar birligining ma'mur raisi, bizning ulamolarimizdan Turg'unjon Alovuddin hojim, xush keldingiz. Efendim, yenimizdagi bizningki efendim bo'lsa ko'pinchalar mushu oldin qatimliq sotni izlagan naq maydondan ko'rgan qarindoshlarimiz balkim xotirlasi kerak. Oldin qatimliq sot, ya'ni 6-ayning 4-kundan 7-kungacha Londonda o'tkazilgan tunji navbatlik bu sotda guvohlik bergan bizningki Germaniyadagi diniy ulamolarimizdan Habibullah Qarajim, Habibullah Ahad hojim ataytan Germaniyadan, yana bu da gerçi guvohlik bermismi? Mushu guvohlik berishga shohid o'tishga London kelgan qarindoshlarımızga madad berish, ularga jasorat berish maqsadida ataytan yana xon bilan kelib bu sot qatnashib o'tiribdi. Alloh razı olsun. Hurmatli Habibullah Ahad Qarajim. Xo'sh, Turg'unojim. Mana sot sizlar tunji qatam qatnashyapsizlar sotga. Bugun ikkinchi kuniga qadam qo'ydi. Xo'sh, keldi Qarajim. Keldi. Xo'sh.
ikkinchi kuni qadam qo'ydi. O'zlari bir diniy zot bir bo'lish sifatlari bilan mushu sotninki yuzlanishga qanday baholarlar, ahamiyati qanday berillar, nimalarni his qillar masalan tunugundan yani sot boshlanganda yani. Degandek o'tgan qatim shu karantin sababli kelolmagandik, ya'ni vaqtning qisqaligidan. Bu qatim biroz yo'llar ichilib karantin yo'q ekan, shuning bilan biz o'zimiz berib ko'zimiz bilan ko'raylik deb keldik. Degandek haqiqatan bu sot naydi hayajonlarlik bir sot oldu. Çünkü bizning hozirgi vaziyatimizni bu şekilde yani xalqaro tanilgan sotchilarning din tarkib topgan bir mahkamaning bu bizning vatanimizdagi Xitoy hokimiyati jallotlari tarafidan elib berilayotgan irqiy qirg'inchilikning bu yerda sotlanishi bu naydi bizni hayajonga soldi. O'tgan qatim albatta buni bizning Doq TV'ning YouTube sayfasidan ko'rdik. Ama bu qatim biz ko'zimiz bilan ko'rganimiz bu boshqacha bir olayda boshqacha bir insonni bir hayajonga soldi ekan. Haqiqatan bu sotning g'albilik ichilganligiga ishonchimiz texmi ochdi, ham g'albilik natija chiqadiganligiga, ya'ni millatimizning erkinligi, ozodligi uchun bir foydali qarorning chiqadiganligiga ishondik. Chunki ta hozirgacha mayli birinchisi bo'lsin, ikkinchisi bo'lsin, guvohlik bergan bizning Uyg'ur guvohchilarimiz bo'lsin, mayli chet elliklar guvohchilar bo'lsin, hammasi degidek nihoyatda haqiqiy shaklda haqiqatni so'zlab, to'g'ri shaklda xalqaro qonunga uyg'un shaklda guvohlik berdi. Bundan inshaalloh xayrli bir natija chiqib, millatimizning ozodligiga foydali bir karar çıkışıga işlendi. Rahmet, hürmetli Turg'unjon Alauddin efendim. Xo'sh, hürmetli Abdullah Ahad Qarajim, sizlar ikkinchi qatim qatnashyapsizlar. Allah razı olsun. Yana bizga madad berish uchun keldilar. O'zlari ham bu ikkinchi qatim keldilar. O'zlarining bir tuyg'ularini anglasak, bizning muhojirat kechayotgan qarindoshlarimizga nisbatan qanday bir yurak so'zlari bor, buni bir anglasak, marhamat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'ur qarindoshlarım, vatansevar qarindoshlarım, dini ulamo qarindoshlarım ve fanni ziyoli qarindoshlarım, hammanglarga mushu Londondagi sotdan sizlarga salom. Men bugun mushu xizmat qilayotgan barliq qarindoshlarımninki mushu xizmatiga qutlug'lik tilayman. Alloh rozi bo'lsin. Farhat efendimlar, Baxtiyorlar, dünyadan şu bizningki reisimiz Dolqon, Rishad Abbas, Roshan Abbas ve onundan başka nurg'ulg'an şu bizning ziyoli qarindoshlarimiz bu sotga nihoyat ko'p kuch chiqarib şu sotni ochdi. Oldingi qatim men guvohlik bergan. Bu qatim menmi yana şu o'z ixtiyorligim bilan şu Turg'unajim ve bundan başka München'dan 20'ye yakın qarindoshlar keldi. Hammamiz o'z ixtiyorimiz bilan o'zimizning moliya har jihatdan o'zimiz to'lab mushu sotga madad berish uchun keldik. Chunki bu da'vo bizning da'voyimiz bo'lganligi uchun, biz da'voning egisi bo'lganligimiz uchun mushu sotga keldik. Angliyadan va mushu Amerikadan, Norvegiyadan nurg'ulg'an qarindoshlarimiz keldi. Bu sotga nayta hayajon ichida turyapmiz. Bu qatimki sotmi ilgirikidanmi cho'ngaroq. Bu bizningki dunyodagi boshqa qarindoshlar, boshqa bizni yaxshi ko'radigan qarindoshlarningki nurg'ulg'an tadqiqot professor mana shunday nayta jiq bizga istoshlik qilayotgan insonlarni ko'rdik. Bularning o'zi tadqiqotchilar mushu Xitoyninki bizga qilayotgan zulmi ve Xitoyninki dunyoga tarilayotgan bütün dunyoga besim ekanligi, bütün dunyoga bir ofat, nejis ekanligi bu yerda oshkorlanyapti. Bu bütün dunyo uchun foydali. Bu Xitoyninki hozirgi davlatiningki biz terrorist emas, Xitoyning terrorist bir davlat ekanligi ve Xitoyninki hili mekirga to'shgan
yalğançı, bütün hamma nimasida yalğanlik bilan davlat so'rayotganligi bizga ham emas, bütün dunyoga ziyon, balay, ofat olib kelganligini bu tadqiqotchilar, chet ellik tadqiqotchilar buni nihoyatda yaxshi tushuntirib olib beryapti. İnşallah bu Xitoyninki vaqti az qoldi. İnşallah bularning umri az qoldi. Bu razil hokimiyat chuqur dunyodan yo'qolishi kerak. Bu yo'qolmasa bütün dunyoga ofat, bütün dunyoga balo qazo, bütün dunyoni mana mushundaq hozirgi ham virus mushu o'zlari ishlab chiqarib bütün dunyoga virusni taqitib жүрген mana mushundaq Xitoyning razil siyosati, razil harakati dunyoga pash bo'lyotdi. Bu pash qilyotdi hozir. Ammo shu tadqiqotchilardan anglayapmiz. Yana bugun ata nurg'unlagan tadqiqotchilar so'zlab Xitoyning razilligini oshkorlayotdi. Bu biz uchun nihoyat yaxshi. Men chunki o'zimning mushu hayojonini besib olmayapman. Bu bizning harakatimiz nihoyat yaxshi ketyapti. Bütün dünyadagi qarindoshlar hammanglar mana shundaq bizga o'xshash ham madadkor bo'lib biz birla Allohdan qo'rqaylik. Allohdan qo'rqishni o'rganaylik. Xitoydan qo'rqmaylik qarindoshlar. Ma'vu razil Xitoydan qo'rqmaylik. Dunyo uyg'unidi inshaalloh. Bütün dunyo uyg'unib biz bilan bir safda bir yerga jam bo'ladi. Aşındaq qilish orqali cho'qim Xitoyga hozirgi mushu sotning o'zi Xitoyga bir ikki atomdanmi ig'ir bir zarba, mushu zarbani urlashtirgan Dunyo Uyg'ur qurultiyi buning mushunga vakil bo'lib, mana mush xizmatni qilayotgan qarindoshlarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Buningdan keyin texnik tirishchanlik ko'rsataylik. Tirishchanlik ko'rsatsak inshaalloh maqsadimiz amalga oshadi. Hammanglarga salomatlik, xotirjamlik ham iymon hidoyat ato qilsin qarindoshlar. Biz iymonimiz bilan, vijdonimiz bilan vatanimizdagi qarindoshlarimizni qutqizishga hammamiz tirishaylik, hammamiz kuch chiqaraylik. Mening yurak so'zim shu. Hammanglardan Alloh rozi bo'lsin. Rahmat bu güzel tilekleriniz için, bu güzel arzularınız için hakikaten köp rahmet. Aziz qarindoshlar, bu yerda shuni qistirib qo'ygim keldi. Tunugün Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasininki raisi hurmatli Jeffrey Nice oliyleri tunugün qilgan so'zda Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasininki umumiy sudning mush ikki qatimliq sud bilan oxirlashadiganligini, ya'ni tunugün boshlangan 9-oyning 10-kunidan 13-kunigacha elib berilgan bu ikkinchi qatimliq sud bilan tugaydiganligini, 3-qatimliq sudning ichilmaydiganligini va 12-oygacha bu sud o'zininki hukmini chiqaradiganligini tunugün e'lon qilgan bo'ldi. Shuna oldu Baxtiyor efendim. Lekin bir muhim narsa sud hakikaten zo'r iqtisodiy chiqim ketadi ekan. Uning ustiga nurg'un odamni o'rinlashtirib, o'sha kelgan odamlarning o'zi sudchi, advokatlardan boshqa 100dan oshadi hozir. Uning ustiga muxbirlar bor. Ham bu dunyoning hamma yerdan yig'ilganligi uchun bu zo'r chiqimni ko'tarmak tez ekan. Lekin sudniki material yig'ish, dalil isbot yig'ish xizmatlari to'xtab qolmaydi. Shu takim shu hukm chiqquncha shunga har qanday guvohlik berishni xohlaydigan ham muhim guvohliklar borlarniki davomli Uyg'ur adliya arxiv bilan aloqa qilishib turishni kechikdimiki deb o'ylab o'zining guvohligini o'tkazib o'tmaslikni talab qilamiz. Baxtiyor efendim, nayet muhim bir meseleni oturup koydunuz. Çünkü bazı qarindoshlarimiz hem hatta tushunib qilishi mumkin. Çünkü 12 ayda hüküm çıkarmaz dedi. Şu 12 aygacha bo'lgan mezgilgacha dalil isbot to'plash endi davomlishi degan gap bo'ldi Baxtiyor Ömer efendim aytgandek. Aziz qarindoshlar, boya hurmatli Abdullah Ahad Qarajim nayet odan gap qildi. Biz Xitoydan qo'rqmaylik, Allohdan qo'rqaylik deb. Bu nayet isil bir söz hakikaten. Ama şundaqtımı aziz qarindoshlar, mushu ikkinchi qatimliq sudni to'sish uchun Xitoyning qilmagan razilliklar qolmadi. Xitoy matbuotlari qarab beqinglar, chet el matbuotlari qarab beqinglar. Mushu 3 kunning yog'i mushu mana bu ichilayotgan, mushu zalda ichilayotgan Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasiga bu yerda guvohlik bermoqchi bo'lgan va berayotgan shohidlarga mayli chet ellik bo'lsin, mayli sharq turkistonlik bo'lsin, intoyin razil vositalar bilan hujum qilyotdi. Ta'dil silyotdi.
ma'lum mandiyat qalqdi bu ma'lum bir nimada yana Xitoy hukumati o'zining naqadar bir razil, bir pastkash, noydim o'tam bir mafiya bir hokimiyat bo'lganligini isbotlab bergan bu dunyo jamoatchiligining oldida o'zining razil qiyofatini masalan ishlayotgan kalimalari shu sotda guvohlik bergan chet ellik mutaxassislarni, olimlarni, boshqa sharq turkistonliklarni paylochiga o'qitishi, artistga o'qitishi, hatto texmi ig'ir kalimalar bilan ularga haqorat yog'dirishi bir davlatning. Bu qanchalik bir razil bir hokimiyat bo'lganligini bu dunyo jamoatchiligi ham bir qatim isbotlab bergan bo'ldi. Aziz qarindoshlar, birozdan keyin bir qancha minutdan keyin sud davom qiladi. Baymi deb o'tdik. Keyin programmamizga keyin kirgan qarindoshlarimizni eskartib qo'yaylik. Birozdan keyin Turkiyadan 3 nafar sharq turkistonlik qarindoshimiz guvohlik berdi. Ularningki hozir matcha men ikkisining ismini oshkorlab turay. Birisi Abdusalom Muhammad, yana birisi Rahima Muhammad Nuri. Uningdagi yana bir qarindoshimiz bor. U o'zining ismini, salohiyatini oshkorlashni xohlamadi. Chunki to'g'ri tushunishinglarni umid qilamiz. Turkiyada qarindoshlarimizningki shu ko'pinchisi Xitoyning pasporti bilan turayotgan qarindoshlarimiz Turkiya garajdorlik masalasida hal bo'lmagan. Shundaq turibmi, yana jasorat bilan bu sudda guvohlik beramiz dedi. Bularning bu jasorati haqiqatan taqdiriga shayon. Xalqimizningki duosi har zaman mushu jasur shoirimiz uchun bo'lib keldi. Masalan, qarindoshlar 3 nafar qozoq qarindoshimiz ataydan shundan Baxtiyor afandim shunda qattiq Xitoyning besimi ta'ditlari, Qozog'iston hukumatining besimi ta'ditlari qarmay intayin murakkab yo'llar orqali nihoyat zo'r jafolarni chekib 3 qozoq qarindoshimiz, sharq turkistonlik qozoq qarindoshimiz, birisi Illidan, Ili Chapchaldan, birisi Oltaydan, birisi Cho'chakdan. Sog' salomat hozir Londonga yetib keldi. Bayma bir qozoq qarindoshimizning guvochininki qisqa gapini yurak so'zida oldinglar. Biz xalqimizningki dardini anglitimiz deb keldik bu yerga deb. Ular atlikka Xudoyim bursi tushdan keyin shundaqqa Baxtiyor afandim tushdan keyin guvohlik bermoqchi aziz qarindoshlar. Buningdan keyin bu yerda mush fursatdan foydalanib turib, shu chet ellik guvohchilarning, chet ellik mutaxassislarningki, chet ellik olimlarningki so'zlarini sizlarga uyg'urchaga tarjima qilib bergan bizningki parda orqasidagi nomsiz qahramonimiz Qaysar Abdurasul apandimga alayda rahmatimni aytaman. Birozdan keyin yana boshqa qarindoshlarimiz tarjimonlik qildi. Masalan, Amerikadan bizningki yosh jangovarlarimizdan Mustafa Aqsu, anandan keyin o'ziga Yusufjon deb uyg'urcha ism qo'ygan, tunogin tarjimonlik qildi. Uyg'urcha xil-xil uyg'urlarniki yaxshi. Bu yerda Girman, Rune qarindoshimiz o'zini Uyg'ur, masalan Uyg'urlar atib aytgan ham uyg'urcha ism qo'ygan Rune apandimga tekrar rahmatimizni, minnatdorligimizni bildiramiz. Yana mush fursatdan foydalanib turib, mana biz hozir Dunyo Uyg'ur qurultayiningki 2 raisi o'tirmiz. Biz yana turg'un ajim bilan ikkimiz Dunyo Uyg'ur qurultayi vakolatdan mushu sotningki qurilishidan tortib hozirgacha bu sotni moddiy va ma'naviy jihatdan qo'llab kelgan butun qarindoshlarimizga, bizga duo qilgan butun qarindoshlarimizga, sotning muvaffaqiyati uchun duo qilgan, go'zal tilaklarda, orzularda bo'lgan qarindoshlarimizga, yana shundaqla mana shu ekran oldida o'tirib, mushu sotga ahamiyat berib, mushunga vaqt ajratib, mushu programmani sotning amaliy ahvolini ko'rayotgan ekran oldidagi aziz qarindoshlarimizga tekrar minnatdorligimizni bildiramiz. Baxtiyor afandim, sizning qo'shimcha qilgan so'zingiz bormi? Aziz qarindoshlar, hozir tanaffusning vaqtimiz yaqinlab qoldi, tugaydiganga. Bundan keyin soat 11dan 1:30gacha bo'lgan oralikda guvohlik beradigan 3 qarindoshimizning guvohligi balkim keng jamoatchilik anglab boqmagan nihoyatda muhim guvohlik bo'lishi mumkin. Chunki bu guvohliklar burun oshkorlanib boqmagan. Ya'ni lager bilan munosabatlik, planliq tug'ut bilan munosabatlik, ham uning haqidagi xalqimiz ko'rayotgan ichinishlik hayot şunun bilan billa shu lager sistemasi to'g'riliq hech qachon Uyg'ur jamiyatiga oshkorlanib boqmagan muhim guvohliklar berildi. Shuningga Dunyo Uyg'ur qurultayi televiziyasiniki naq maydon ko'rinishini qochirmasliklarini umid qilamiz.
diqqətinizlər bundan keyinki proqramımızda bo'lsin. Rahmat, düşərmən qısqa eskərtibə Bəxtiyar əpəndim nəhayət ondan bir izahat berdiniz. Başqa tunuş bilişinlərə, əziz qarindaşlar, Dünya Uyğur Qurultayı Tor televiziyasiga abunə olunlar və nəhayət mühim Bəxtiyar əpəndim deb ötkəndək bunundakı texmi mühim şahidlər, Uyğur şahidlər, Qazaq şahidlərimiz oturuğa çıxdı. Şuna başqa qarindaşlarımızdan xəbər qılınlar. Bu Naq Meydan programmasının ulanmasını özünlər turvatqan dövlətlərdəki torlarga, ictimai taraqqilardakı torlarga köçürüb taqdınlar əziz qarindaşlar. Bu tarixi bir fürsət. Bununla endi bu çətelliklərim də oturdu Bəxtiyar əpəndim. Hazırgacha bu Uyg'urlarninki chet eldagi muhojirat tarixidagi eng cho'ng tarixiy voqealarning biri deb da'vatida. Buning bir shohid bo'linglar, guvohlik bo'linglar, buni bir anglanglar o'z bevosita. Bu sizlar uchun tarixiy bir fursat. Rahmat. Diqqatinglar hozir sotning davomida bo'lsin aziz qarindoshlar.
Our next witness is Mr. Abdul Salam Mohammed, giving evidence remotely from Turkey. Good morning. The witness was detained in a detention camp after handing himself over to the Chinese police in 2014. He was subject to inhuman treatment, including malnutrition, lack of hygiene. He was kept semi-naked in overcrowded cells and also witnessed torture. He was forced to memorize Chinese poetry every day at the risk of severe punishment if he failed to do so. During the classes, he was also forced to continuously read literature praising the Communist Party and to draft articles admitting wrongdoing. He was born in a religious family. He's the son of the Imam of the local mosque. He spent his time in the camps, in the 2 camps that he had been to, part of it as a chef for the inmates. Thank you for joining us, Mr. Mohammed. I have a few questions. You mentioned in your statement that you worked as a chef in the kitchen, which was close to the interrogation room. Did you witness any of the inmates being interrogated or tortured? Siz bayanatınızda siz lagerlarda aşkaz болып işlепsiz ve o aşkana şu sorak tatırgan uyunun yin dikendik. Muş sorak tatış jarayonlarida şu yerda hem sorak tatış hem xo'rlangan, jazolangan qiyin qistaklarni ko'rdingizmi? Sorak tatqanı öydün ep çıkandan keyin şu iki tane sakçının oturusunda sörülüp meğiş imkaniyeti bulmagan sörep açıp yataklarga kirayotgan adamni aşağıda tuturup göreleymiz. From the interrogation room, I could see people dragged because the detainees did not have the ability to walk into their cells. Did you notice how they looked like after being tortured? Were they in a healthy position or badly beaten? Can you explain a bit more on that? Ularning qiyin qistak xarlangan shu urulup bo'lgandan keyin ularning shakli qandaqdi? Sağlam etdi, qanday ko'rinadi? Ularninki yüz gözleri şu işip ketken, kökürüp ketken, kızıl, adma paçakla tapan urgandan keyin mağanmay, yer desteş imkaniyeti yok, sörep açıp yatakka, tamirga kirip taşlatkanlığını gördüm ben içeride. Their faces were swelled up, eyes, faces bruised, also marks of red. And because the soles of their feet were beaten, they did not have the ability to walk and they were dragged in this manner into their cells. And did you hear one of the inmates saying, "I wish I was the one who died"? Siz şu tutqunlarning arasida birisini keşke men ölgen bolsam degan sözünü anladыңызmı? Anlagan. Yatakla kirgenden keyin o yigen tayaktan onu 3 gün sorakka çıkıp ketdi. Her günü kirgen vaqtida yüzlere her taraf uçuk, okşamagan şekilde uçuk. Tutqunlara desteş imkaniyeti yok. Bu ecel toşmayken bu tayak qancha ig'ir bo'lgan bilan o ecel kelmesi ölgül olmayken degende anlagan meni. Yes, I did hear that. This person was interrogated for 3 days, various forms of swelling, and I also heard, well, if the time hasn't come to essentially die, then the time hasn't come. Can you explain anything more about the types of torture that you witnessed being inflicted upon the inmates? Muşu tutqunlarga qilingan qiyin qistaklarni biraz tushuntirib o'tamsiz. Qanday shakillarda, qanday turlarda qiyin qistaklar bo'lgan? Biri so'rab qala vaqtida men hammadan
bizge bu yatakta kirgendan keyin, kameraga kirgandan keyin bir azroq so'zlash imkoniyati bo'lib, u yerdagi qiyin qisloqdagi ahvolini biz uningki beden shakllaridan, yuz ko'zlarining ko'karib ketganligidan, yig'lagan holatdan ait holsiz kelib tashlanayotganligidan ko'ralaymiz. Shu kameradami, shu kamerani o'ziga tashlab qo'ygandan keyinmi, o'sha yerda bir kun 12 soat o'rindiqda o'tirg'izib, shu Xanzocha Xitoy hukumatini madhiyalaydigan she'rlarni o'qishga majburlaydi. Uni yodalanmasa, qirlar bak, 70dan 60dan oshgan. Ularni urdi, o'rindiqda tomga qarab o'tirg'izib, u yerda muqim o'tirolmasa, yana ochib urtgan, og'zini madhiyatlab urtgan har xil urushlar bor kamerada. Azroq so'zlash imkoniyati bor dedingiz kamerada. So'zlash imkoniyati yo'q, so'zlash imkoniyati shu tamoq yetgan vaqtida, tamoq yegan deb bergan 15 minut vaqtida shu oraliqda andan bundan gap qilayotgan gap. Demilish vaqtida. In the cells, whilst you could not actually speak about the torture, you could physically see it on their bodies. In the cells, you are made to so in the cells, they are made to sit on a chair for 12 hours straight, and they are made to recite CCP poetry and sayings that praise the Chinese Communist Party. There are 60, 70-year-olds in there as well, who do not have the ability to sort of recite and remember some of these verses. And during the time of eating, there is a short time frame, about 10 to 15 minutes, where we are able to sort of speak about what's happening. Bu halaga açıkta vaqtida her 48 saat bir qatam halaga açıqdı. Ondan keyin yerda cho'ng kichik tahoratlarni chiqartgan ishlar shu uyning ichida hala yo'q, chelakning ichiga o'tirib yotqanni yo'gab tursa ikki odam. Ashuna ichida o'tirib, ashuna ichida tamoq yeb, ashunda holatlarimiz bor. Yoqqanda kechiliklar putlarimizda keshallangan, kechimi kunduz holatda. 48 saatda bir normal holat. Evet. 24 saatda bir ochqida jazolash uchun 48 saatda bir qilsa, ashuna ichida shu chelakka o'tiradigan gap uyning ichida. Every 48 hours or so, we are allowed to go to a lavatory. But normally, if we are to go, we go in the cell. There is a bucket inside of the cell, and yes. Thank you, Mr. Mohammed. You say that in May 2015, they declared that you are innocent after being kept months and months in the camp. But they did not effectively release you. They sent you to another camp. Can you explain why? Sizni 2015 yılı 5. ayda sizni mahsum, yani günahsız da eğitipti. Lekin yanala siz başka lagerga yütkülüpsiz. Bunun sebebi ne mi? Xitoy hukumati shu tutib turish o'rni degan nom ostidagi o'ringa har bir Sharqiy Turkistonlik, har bir insonni so'lab, bu yerda harg'ulachi qiyin qistoqqa olgandan keyin uning Xitoy hukumatiga qarshi yoki qonunga qarshi hech qanday ishi bo'lmaganligini isbotlab, 5-6 ay uni ichida qiynab, undan keyin ota-onasini sirtda so'roq etib, yizilarda, kantlarga gapirish orqali hech qanday ish topolmagandan keyin gunohsiz deb, gunohsiz bo'lganliging uchun seni tarbiyalaymiz deb, undan keyin tarbiyalash nomimizda ostidagi jazo lageriga o'tkazdi. Jazo lageriga faqat shu gunohsizlar. Yani terbiyeleş merkezi. Terbiyeleş merkezi. So after I was declared innocent, normally for you to be innocent, to prove your innocence, you are interrogated. Also, your parents and close ones are interrogated, and therefore, after that, you are declared innocent. But after that, I was taken to one of the so-called re-education centers to be educated. Thank you, Mr. Mohammed. Now, the tribunal members have questions for you. Sizge bazı avukatlar biri sizge sual soraydı. Thank you very much. Good morning, Mr. Mohammed.
Can I just ask you a few questions about your background first? You were a teacher at a very young age of 16, and you taught physical activities and also Chinese language. So were you taught Mandarin in school? Siz biraz geçmişinizden bizge tushuntiramsiz. Siz 16 yaşında muallim bo'libsiz, beden eğitimi o'gitibsiz. Siz mektep jarayonida siz Xitoycha o'rgandingizmi? Men Sharqiy Turkistondagi Yakan nahiyasida tug'ildim. Boshlang'ich maktabni va o'rta maktabni nihoyatda yaxshi a'lo natija bilan bitkazdim. Undan keyin to'liqsizni bitirgan vaqtimizda shu o'qituvchi tanlash uning ichidan bir ish bo'ldi. Shundan keyin eng a'lochi o'quvchilarning ichidan meni o'qituvchilikqa tanladi. Men boshlang'ich maktabniki 6 oy maktabniki tarbiya o'qituvchisi 16 yosh vaqtimda va hanzot tili o'qituvchisi bo'ldim. Shu vaqtda maktabda yaxshi o'qiganman. Bundan keyin bir yil sinf banjorni oldim. Undan keyin ba'zi sabablar tufaylidan iqtisod biroz bir izlanayda oshpazlik o'rganishga o ishni tashlab chiqib men oshpazlik o'rgandim sabda. In East Turkestan's Yarkent is where I'm from, and I studied primary school and middle school there, and I was one of the best students. And from that, I was chosen to be a teacher, teaching physical education, as well as being a Mandarin teacher. After a while, because of money problems, not having enough money, I trained to be a chef. Thank you. So I assume you were taught Mandarin in school? Demek ki siz Xitaycha eğitim, Xitay ma'rifida o'qidingiz. Xitoy ma'rifida o'qidim, nihoyat yaxshi o'qidim, hanzot tilini men yaxshi bilibdim. Maktabda hanzot tilini o'rgatdim valla. Yes, I studied Mandarin and I taught Mandarin to the kids, and I studied very, very well. Thank you. Could you tell us why the head of the religious affairs reported you to the police? Was it because of your grandfather and your father, who was the imam at the mosque? Sizce şu dini işlerden nimişqa sizni çaktı hükümetke? Ben bu mektepten çıkıp ketkendik aşpazlıkni o'rgandim. Aşpazlık men asoslig'i kichigimdala bir dindar oilada tug'ilganligim uchun 5 vaqt namozlarimni yaxshi o'qib, shu tug'andan keyin shu odatda 5 vaqt namozni izchil o'qiyotgan bolalarga nisbatan shu kanatdan va kanatga qo'ygan yezining kadrlariga nisbatan uniki bu ko'z tashlab, uni siyosiy qonun ishg'ollariga uni ma'lum qilib qo'ygandan keyin ular izchil uyga kelib suhbat olib berishga boshladi. Ota-onam qo'rqdi. Ularning qilgan qilig'i faqatlam u yerda namozni 5 vaqt namozimni o'qib, uyda qalaymiqan ishlarga mashg'ul bo'lmasdan o'zimning kasbimga mashg'ul bo'lganligim ularningki gumonini qo'zg'ashga yetgan bir ish endi shu vaqtlarda bizning vatanda. During that time, because I come from a religious family and practicing the 5 daily prayers, we would be visited by certain officials within our township and village, and in a sense we were sort of labeled and seen to be sort of religious and sort of dangerous. Thank you. You then moved to Hotan. Were you pressurized by the police there? And if so, did you get the impression that your home police had told Hotan that you moved there? Sorry, the last bit, So, first of all, were you pressurized in Hotan? Okay. Siz Hotan'ga yutkilibsiz. Siz Hotan'da saqchilar tarafidan besim fuchadingizmi? Men Xotanga kelgandan keyin faqat oshpazlik kasbi bilan mashg'ul bo'ldim. Xotanda saqchilarningki u orliqda shu besib uchamadim. Normal o'zimning tijoratim bilan o'tirdim.
ahırısında şu 2014 yılı Xitay'daki Uygurlarni umumyüzlük qanlıq bastırış hareketi başlanğandan keyin o şu vaqtdan başlap parakendlik selip aşxana içip otatdım. Aşxanama kelip qadam-qadamda so'roq qilib aşxanlarni matalab şundan başlanğan işler. Initially, no. When I moved to Hotan, I was busy just being a chef, going about my own business. However, after in 2014, China's bloody campaign against the Uyghurs, we got pressure, our restaurants being raided, being questioned at that time. Her aylarda kelip öğleni matalap hem yani cevhen yotkan köpünü matalaş normal iş ilerdi. Öyle aktor çıktı. Tamam. So every month, our houses would be raided. So our sleeping quarters and everything, they'd go through our furniture and raid our home every month. Thank you very much for that. You then became seriously ill, and you said you had to, you couldn't be treated in Hotan, and you got a travel permit and a doctor's note and a green card. That was in September. Why did it take 2 months for the police to issue a warrant, arrest warrant on you? So sorry, was there a specific time that you wanted when he was ill? No, I'm just saying that he'd been through the police to get the permission and also the doctor's permission. Why then did it take them 2 months to issue an arrest warrant? Arrest warrant. Okay. Before he gave himself up, he got the arrest warrant, he was told. Okay, but with the seriously ill part, I'm not... Yeah. He said he had to move to Hotan because he was seriously ill. Okay. I'll translate that bit because I'm trying to connect the parts. Yeah, I'm sorry, I should ask you one at a time. Carry on. Yeah. Siz Xotenga yutilish uchun mushu jiddiy bir şekilde ağrıp qalğanınızı sebep göstersiz. Şu Ürümçi'ye Xoten'de aşkallarımızı matalap etrafımızdaki kişilerimizde, yine ziyarelerimizde, ticaretçilerimizde 2014 yılı 5. aydan başlap qattiq tutqun qilishni başladı. Bizga o vahimeler başına önüm matalap gumonliq qarğanlıq üçün ben ameliyatım o ahvalim yaxshi emasdi. Şunu bilan aşxanani taqib etib turib davolash uchun Ürümchiga bordim. Okay. Davolatdim. Because of China's bloody campaign in 2014, whether it be locking up our elites, our religious figures, and also my health was not great at that stage, so I decided to go to Urumqi. Okay, thank you. Right, and then the arrest warrant was issued 2 months later. Was this because there was a new system that was coming in, getting the Uyghurs in? Şikayet jarayan ketipdi, sizning tutish buyruqi chiqish uchun. Nima uchun shikoyat etdi? Yangi bir sistem nima qilaman deb shunga vaqt ketdi. Meni tutish buyrug'i chiqarmagan vatanda vaqtimda. Ben fakat Ürümchiga chiqatdim, qo'rqdim. Hem davolandim, hem ingliz tili o'rganib kurslarga berib. Ishimni davom qildim. Xotenga borg'im yo'q, Xotenga borsam tahdid uchrayotganligimni bilmay, yaqin yo'qligimizni tutib turgandan keyin, ammo o keyin mana tutish buyrug'i degan ish chiqdi. Ammo burun tutish buyrug'i yo'qdi va 2 oy o'tgandan keyin ana qaror chiqibdi. Okay, yes, initially I was not, there was no warrant for my arrest. I went to Urumqi for my health. I learned English, and later I found out that there was an arrest warrant, and then this was issued 2 months later. Could I clarify with him as to the reason why it was late, if you should know? Thank you. When he arrested and was taken in, what happened to his wife and family? Were they harassed? Sizni tutib akirib ketgandan keyin ayolınız ve aileniz bisimga uchradimi? Qattiq uchradi, ayolim kasal bo'lib qoldi.
şu 4 aylık şu xabarni bir qatam qildi, ondan keyin şu meni akreketi 4 aydan keyin ait ig'ir yurak keseli bo'lib, kesilni davolatdi. Lekin o keselni ta hozirgacha davomlashyapti endi. Yurak keseli bo'lib qilib shu vaqtda davolangan ashadi. Yes, my family experienced lots of pressure and harassment. And after I went in 4 months later, my wife fell ill and she has heart problems, serious heart problems now. Thank you. Can I just move on now to the training camps and the detention camps? When they discovered you could cook, what were you able to cook? Did you have vegetables and meat and things, or was it just steam buns again? Sizni aşpaz ekanligingizni bayqagandan keyin aşpazlik qilibsiz. Ya'ni nimalarni aytdingiz? Tamoq aytdingiz. Masalan, saypay, ko'ktat bormidi, go'sht bormidi yoki bo'lmasa shu mo'ma pishiriblarmi chiqarib berardingiz? Bu kadrlarga tamoq akkili salatdi, ularninki hamma narsasi bordi. Ammo bu mahbuslarga etadigan tamoq şu bizde Oqsay deydik, Baysay şu saylan bordi. Şu sayni to'g'rab, tuz tashlab, shuni bilan bir vaqt shu gurjni tashlab, suyuq gurj ishi etib beramiz. Ba'zi vaqtlarda tayyor go'manni tashlab, suyuq bir osh etib berishga bo'ladi. Ashuni bir kun uni, bir kun buni etib beramiz. Ani 2 vaqt mo'miydi. For the officials or the cadres, we would have everything prepared. For the detainees, they received what I would describe as white vegetables and a rice soupy food, and at times pre-prepared noodles or ready-to-go noodles were served to the detainees. Thank you. Can I just go on to the training camp? What were the facilities like there? Did you have a room? How many people in the room? Did you have beds, blankets? Mush tarbiyalash lagerdagi ahvol muhiti qandaqdi? Bir yotoq berandi, qancha yotoq bor, qancha kishi yotadi, shu yerdagi muhitini biroz tushuntirib berasiz? Tarbiyalash o'rnininki bexatarlik o'rinlari atrofidagi tomlarda simlar, telekamera qo'yilgan, yotoq bordi, yotoq beratdi, yotoqninki yotgan ko'p bir narsalarni uyimizdan keltiradi. Bir uyda 3 karvat 2 qatdan 6 donadan bir uyda yotadi. Uyda bir kamera bor, kamerada ko'z turadi. 2 qat shunaqmi? 2 qatdan 3 karvat, 6 kishida. The training center itself has high walls, surveillance with barbed wire. Yes, we were given a room. We had to bring our own bedding sheets, and each room had 3 bunk beds. So we slept 6 to a room. Thank you. You also said there were 70-year-old ladies who were being made to run. So what's the definition of the training camp? What exactly were they training you for? Bayonotыңызda depsiz, masalan 70 yoshlik atrofida cho'ng ayollar bor ekan, mo'maylar bor ekan, ularni masalan yurak zibdi. Did you say the idea or the reason for the training camp? Right? Yes, what do they call it, training? What was the training? Was it just educational? Masalan tarbiyalash o'rni, tarbiyalash markazi debdi. U yerda nimani tarbiyalaydi, nimani o'rgatadi? O'rgatadi, u yerda asosli o'rgatimiz degan narsa shu haftada 7 kun ichida 7 xil idoradan kelib, birdan shu gap qila oladigan, yaxshi so'zlaydigan odamlar o'rgatish bilan ularning asosli söz etgini Xitoy hukumatiningki qonun siyosatlarini madhiylash va mustaqillik iddiasini bu ozg'unlik, xatolik deb qilish, undan keyin musulmonlarningki diniy e'tiqodini cheklash, hamma ibodatga diniy asabiylik, qonunsiz diniy faoliyat deganlarni yo'taldirishdan iborat
uçuş kılattı. Ettikene saat 8'de ders geçecek. Saat 5 ders, düştü bir saat aram eliş. Ondan keyin bir saat yine aram eliş kılsa, ondan keyin saat 10'gacha yine ders verecek. Gece akşam saat 10'gacha. 7 days a week, we would receive so-called training. Each day we would be visited by a different administration. So throughout 7 days, there'd be 7 different administrations visiting us. Generally for us to praise China's Communist Party policy and to say and to teach us to be not separatists, to go against separatism, and that any form of religion is extremism. And so this would happen from 8 to 5 p.m. with a break in the middle, and then another training session from 6 to 10 p.m. Thank you. There's another sentence which I didn't quite understand, and it's, what do you mean by saying the quality of illegal elements were interviewed with these 70, 80, 50, 30 rules? What are these? Could you please rephrase Yes, I'm that? sorry, it's in the statement. Yeah. So if I just read the line, the quality of illegal elements were intertwined with those 70, 80, 50, 30 rules. I didn't understand 50, that. 70, 50, 30, 80 rules. 70, 80, 50, 30 rules. Okay. Muşu kanunsuzluk, aşkınlık, muşu nesler 70, 80, 50, 30 kanunlara bağlangan, karşılanan diyen bu yerde bu bayanınızın yemini düşündürüyorsunuz. Bunu düşündürüşüm ulanınki mesela dini asabilikninki türü 50 xildeydi. Mesela kanunsuz dini faaliyetinin türü 70 xildeydi. Mesela kanunsuz dini devletine ağdırışta uğrunğanlarınki süpetleri mançı xildeydi. Her birisi her bir şu turmu içindekilerle çıkargan her bir kanunundaki siyasetindeki tarmaklarına sağladı. 70, 60, 30. Bu 70'ten dini asabilik şundan mı? So there are 50 types of extremism, or 50 types of extremism, and 70 types of religious activity that goes against the law. 70 types, 50 types, so yeah. Yes, okay, thank you. That explains that. So the last question, you then managed to get passports for all your family to leave the country. Which country did you go to? Did you hear that? I'm sorry, could you please repeat that? Yes. You cut off. Yeah, they disappeared here as well. So he managed to get passports for his family and himself to leave the country. So where did he go? You mean how he got the passports? He got them, and he left the country. But I just asked, where did he go? But first of all, I think we ought to check that he's happy to answer that question. I'm sorry? We better check that he's happy to answer. Is he happy to answer that question? Which country did he go to? Not if he's not happy. Okay. Siz muşu pasport alıp bolgandan keyin özüňiz we ailеңizge başta näge bardınız? Toxtap turuň, bunu siz muşu sual jawap berişge razymy dep soradyr. Razi. Razi. Okay. Yeah, yes, he is okay to answer this question. I'm sorry? Yes, he said he is okay. Okay, so thank you. Okay, cevap versiniz bu. Ben pasportumda 2013 yılı seyahat pasportu aldım. 2013 yılı seyahat pasportu alıp seyahatin kelgendikin eli oldu ne? Onu eli aldım. Ondan keyin avlatlarımga pasport aldım. Bu yanadınsa pasport belge vaxtida 2016'da. Menin pasportumda şu qatada aldım. Şunu bilen evvel Dubai'ye çıktım ben. Üzem yalnız. Ondan keyin Mısır'a çıkıp Türkiye'ye geldim. Ayalım menandan keyin 15 gün keyin ballarımla evvel Dubai'ye gelip Türkiye'ye gelenmeydi oldu. Ondan keyin Türkiye'ye geldi.
So initially I was given demek ki 16'da normal passport yüklü olacak. Okay. So initially in 2013 I was given a tourist passport which they had taken away from me. But in 2016 I received the passport, and by myself I traveled to Dubai, then to Egypt, and then to Turkey. Later on, my wife and my kids joined me. They couldn't fly straight to Turkey, so they first went to Dubai and then to Turkey. Thank you. And then very last question. After all these problems, have you any remaining health problems, either physical or mental? And is the family otherwise well? Muşu zulümlerden keyin hazırgıça şu zulümden, kıyınlıklardan sağlam cihetten, psikik cihetten, vücudi cihetten hazırgıça tesirleri var mı? Ve siz ya da ailemiz? Ailemninki ayağımın adı şunun tesirde nait ege yürek kesilip tehdit kılıp korktuğunu uyda. Yok çıkmaydı ok çıkırça an ok okap ketip yürek kesilip inşallah meninki. Men şu turmudu toğap ketip 10 gündün artık yetip kettim. Şu öpkem muzlap ketip diken yatıpta yemi yok. Hazırgıça eğer davalında vatıma 5 gün olsa davalında vatıma lekin onşulanmadım kesilip. Şu öpkemde nait eğer hasar şu zahmi koyup ketip diken. So since then, my wife still has those heart problems, very serious heart problems, and because during my stay or during the time I was detained, I had to sleep on the cold floor, and from that my lungs were seriously injured, suffered a lot, and I have been suffering with this So I have been receiving treatment for my lungs for the past 5 years, but I'm not okay. I'm still going through the treatments. Mr. Mohammed, thank you very much indeed. I think others... It's a very big complex, very big. High walls, surveillance with barbed wire, filled with classrooms and cells. And so when you were cooking there, how many people were you cooking for? Siz şu yerda aşpazlık kılgan çağda siz neçe insanga tamak kıldınız? Ben 70 gün ya da terbiyeli doktor bizge bir gün guanamı takıtıp ben çıkarıp çıkarıp keyin meni aşpazlık qilib berdi de men sirtqa chiqsam men yeni tutulishimdan qo'rqaman. Ma'qul men aşpazlık qilib berdim, aşpazlık qilib berdim. Ben aşpazlık qilayotgan vaqtida bir o'rinda şu 150-160 adam vardı. 150-160 atrofida. Demek dastlabda aşpazlık qilmadingiz, faqat 100. Ben terbiyelep chiqqandan keyin u yerda meni aşpazlık qilib berdim debdi, ma'qul aşpazlık. So initially I was there for 70 days. And then upon my release, they told me to be a chef, and I thought to myself, well, if I go on the outside, I might be caught again, I might be detained again. So I agreed, and I ended up cooking for around 150 to 160 inmates. And were all the inmates of the detention centers Uyghurs? Bütün lagerdeki tutkunlar hemisi Uygur mıydı? Hemisi Uygurdu. Ben yine şu tamakla 2 yerde ettim, burun 1 yerde ettim, yine onun kendi yine başka yerde ettim, Yötkü'de. Hemisi Uygurlar. I was actually made to cook in 2 different places. I was transferred, and in both those places, the detainees were all Uyghurs. Right. And coming now to your experience in the re-education camps, what proportion of people had first been incarcerated in detention centers? Approximately. Sizce tahminen muşu terbiyeleş ornuna kelsek, muşu terbiyeleş ornundaki neyimiz yüzde netçi insan sizce başta cezalardan çıkıp terbiyeleşke yütkülüken. Sizce tahminen? Dastlabki vaqtlarda şu terbiyelashga borgan odam şu
%20 etrafında adamlar terbiyeleşik asaslığı %80 adamlar çokum ekitidir. Yani terbiyeleşik çıktım diyen insanlar ben rahat çıktım diyen alette keleden de yani. Turmaladı 20 yıllık, 15 yıllık telefonda bir aylık Kur'an okuyatkan bir adamlar isimini koygandı için 7 yıl ülkesi de o terbiyeleşik bir imkanı iyi olamaydı. Fakat günahsız diyen 20% insanlar bazı 80%'ni günah tepip öykü kesip cinayet üstü de mahkeme turmalı kalırdı. So, %20 cezadan terbiyeleşik burdum. Soluğan adamı da. Onun başkalarına, onun başkaları da ama sırttan erkek adamlarla toşkuzu da mesela asaslı. Fakat günahsız da terbiyeli ekirmegen adamlarla toşkuzu da asaslı. Okay. Around 20% are from the detention centers that go to the training centers, and the rest 80% teşhidin. Şunak mı hiç bilmiyorum. Yok, ben adıgınım aşağıda mesela 100 adamla tutuş ornu kapasa, 6 ay kıynap, 80 adamdan cinayet yapıp, ona turmu kapıp, ülkesi bitip, ve bu kalan günahsız diyen 20 adamla ekilip, ondan başka. Okay, so 20% of the people in the training centers are from the detention centers, and the ones in the detention centers, around 80% are given further punishment, either prison sentences, 7, 15 years, for example, for listening to something religious. And finally, just referring to your statements in section 6 of your report, is it the fact that all people from the detention centers, every one of them was severely tortured? Demek mi şu cezalarda hemmisi kıyın kıstaka tuturdu mu? Bu tutuş ornu mu ya ki bu terbiyeleş ornunun ahmetki cezalarda mı? Cezalarda. Terbiyeleş davatka yani. Bazılar uçuraydı, bazılar qattiq diqqat qilsa, uçurmaydı, yaxshi o'qib, qonunlarni yodalab, yugurib, jiddiy harakat qilib, ba'zilari ularga yaqin bo'lganlar o'rtada qilib, endi shu 20 qadar endi zarba bilan o'sa 20 deb endi yerda bir cho'ng boshqa shu ruhiy jihatlik besimdan boshqa besim uçurmaydı ama shu ruhiy besim ig'ram deydi. Ammo tayoq etgan sualını dermesi, onu cezalı etken adamlar, şu yarım adamlar. So around 50%, I know you asked detention center, but I think we'll terbileştin. Evet, terbileştin. So in the training center, around 50% would be beaten. Most of the time, they would suffer mental or psychological pressure, harassment. So it sort of depends on your behavior. So around 50% were and 50% weren't suffering punishment or torture. Mr. Sabi? No more questions, sir. Thank you very much for making yourself available to give evidence to the tribunal today. Your evidence is now concluded. Thank you. Rahmet sizge bugün bayanat kılığınız için sizin söz hakkınız tügedi. Rahmet. Barlık azizlerimiz rahmet. Thank you very much. The next witness is a nurse who until 2000 worked at a hospital in Hotan City. She worked in the maternity department focusing on conducting abortions. About 100 women came to the hospital for abortions every day. There were 2 departments in the hospital in which our witness worked. She worked in that department for women pregnant 4 months and above in their pregnancy.
she states in her statement that it was clear that these women were forced to undertake the abortions. And although she knew that these abortions were unethical, she wouldn't dare, and in fact nobody would dare, raise concerns with the hospital administration. She later left this job to open a pharmacy where she helped women, Uyghur women, remove their intrauterine devices, their IUDs. And she did this between 2002 and 2007, where she helped approximately 70 women a month remove their IUDs. So thank you for joining us, and I have a few questions for the witness before then passing you to the members. Rahmet, sizga bir necha savolim bor. So my first question is, in the hospital in which you worked, undertaking these abortions on women pregnant 4 months and above in their pregnancy, you state that it was clear that these women were being forced to undertake those abortions. Firstly, siz ishlayotgan doktorxonada shu 4 oydan yuqori homila qolgan ayollarning bola tushirishni ko'ribsiz. Sizning farzingizcha bular zo'rlab turib qilingan operatsiyalar. My question to that is, were these women Uyghur women, or did they also include Han Chinese women? Bir de bularning arasida hemisi Uyghur mekteği arasida Xitaylan var mekteği. Zorlap durulgan dep düşünümen, çünkü 4 aydan 5 aydan yuqur bolgan perzendlerini qosuğudan eliş adetde ayal kişiге bek ziyanlık salametligiga. I believe it is forced because to remove or to abort a child at 4 or 5 months is not beneficial to the health of the woman. Hem de pilavlık doğuttan adette Uygurlarga sandın çeklemeden yukarı boğalığa cerimani koyuş belgelemler boğalık için nurgulları şununla xilaplık kılıp kalınız dep bazıları özlüğüden kelip şu çürüdü çünkü belki doğutqa xilaplık oldu deydi. Yani bazıları And some because they know of the family planning laws that they cannot go above a certain amount of children that they're allowed to have, they come out of their own will as to not be punished or receive any fines. And could you specify therefore whether these women were Uyghur women or whether they also included Han Chinese women? Bu ayollarning arasida hemisi Uyghur mekteği ya Xitaylan var mekteği. Uygurlar köptü, Xitaylanlar az. There were a lot of Uyghur women and there were some Chinese, but the Chinese were very little amount of Chinese women. So, just to specify, even in the category of women with a pregnancy of 4 months and above, these also included Han Chinese women in that category. Mushu 4 aydan yuqori hamilelik qilgan ayollarning arasida Xitoylar var mekteği. Yes, there were. Thank you. You state that you decided to leave that particular job because you found it unethical and that it was also dangerous for the women involved to have abortion at such a late stage. Could you speak to us a little about why you felt it was unethical and how it felt to be carrying out these abortions which you knew were unethical but which you could not, as you state,
really raise any concerns with the hospital administration? Siz bu ishning, ya'ni siz shu doktorxonada ko'rgan ishlaringizni to'g'ri emasligini, ya'ni axloqsizligini his qilib, shuni ayrilibsiz. Nima uchun to'g'ri emasligini his qildingiz? Va buni masalan doktorxonadagi doiralar bilan, boshliqlar bilan buni ovozingizni yetkazamabsiz, ya'ni deyamabsiz. Ben bu işini hakikaten cinayet de qaradım. Çünkü o bir hamilini öldürüş, bir adamını öldürüş ile beraber de qaraganligim üçün bunu bargan sırı cinayet qilmishninki ig'ir ekanligini his qildim. Buni doktorxonadagilarga yetkazilmasligining sabab, chunki ularniki planliq tug'ut siyosatini de onun xiloflik qilganlarni jazolash va unga qarshi turganlarga jazolash manda nimalardan qo'rqqanligim uchun men unga ovozimni haqiqatan yetkazolmadim, ammo vicdanım haqiqatan unga yer bermadi. I saw this, or in my conscience, I felt that this was a crime, and this was the same as killing a human being. I couldn't raise this with the administration because there is a family planning policy, and it would be like criticizing the policy, this policy where you are punished for for going against that policy. So I could not raise it with the hospital administration. Thank you. Moving now to your pharmacy, your work in the pharmacy, and you're helping Uyghur women remove IUDs in secret. You state that whereas, for example, Han Chinese women could go to a hospital, an official hospital to remove these devices, Uyghur women had to do it in secret. Firstly, why was there the difference? Why couldn't Uyghur women go to a hospital, a government hospital, to remove their IUDs? What would happen if they did that? Siz bayanatınızda depsiz, bu şu darxanınızda Uyghur ayollarının üzükünü məxfi bir şekilde şu şekilde yardım kıpsız. Ama Xitaylar normal hükümetin doktorxanaga berip eveteleydi ekan. Siz biraz tushundiramsiz, nima uchun Uyg'ur ayollar normal hükümetin doktorxanaga berip şu yüzük evetish operatsiyasini qila olmaydi? Çünkü Uyghur ayollarga Uyg'urlarga plandan sırt, yani 2'den artıq tug'ush bo'lmaydi shahar ichida. Yezada 3'den artıq tug'ush bo'lmaydi deb siyosati bor. Onun qarta hamda Uyg'ur ayollarimiz onundan sırt hamildor bo'lib qilganlik uchun albatta planliq tug'utninki guvohnomasi yoki bo'lmasa o'zi ishlayotgan idora organiniki isbotnomasi bo'lgan ahvol ostida ondan keyin u yerga berib hukumat doktorxonaga berib yüzükünü aldırı olaydı. Hani tercih olsa mümkün değil. Ahirki şehirlerden guvahname ilip demsiz anınızı baralayın. Ispat. Aslı buldu degen ispat. Okay. As you know, in the cities or in the town centers, families cannot have more than 2 children, and in the villages 3 children. And so to not go against family planning policy, they either need to get a special permission to get their IUDs removed, and that's half of it. She's going to continue. Devam kılın. Bunu alalaydı. Şuna ular planın sırtıda hamildor bo'lib qolg'achqa, uni basa, qo'lda isbot bo'lmaganligi uchun u yerga hukumat doktorxonalarga borolmaydi. Shuning bilan bizga o'xshash ochgan shuna maxfiy holatda elib o'tishga ular shu majbur bo'lgan. Because they're not able to get this special permission, and they know that they have gone outside, they have gone against the family planning policy, and to avoid punishment, they come to us to get the IUDs removed. And
just to clarify, when you say they, we are speaking here now exclusively about Uyghur women, not Han Chinese women. Yani sizin aldığınızda kelgen ayallar, yani ular degan chog'da Uyg'ur ayollardan bahsetyapsiz, Xitoylar emas. Sizin aldığınızda Xitoylar kelgan. Meniki Uyg'urlar kelgan. Yes, only Uyghur women come to me. And when I refer to they, I mean Uyghur women. What would happen, has it ever happened in fact, that the Chinese authorities would discover that a woman, an Uyghur woman, has removed her IUD secretly? What has it ever happened, and if, you know, what could or would have happened if that were the case? Mesela muşnaq izinsiz bir şekilde bir ayol kişinin yüzüne evetken, yani Xitoy saqchilar tarafından, hukumat tarafından bayqilib qolsa, bu ayol bo'ldimi bu ish? Birinchi, bo'lgan taqdirda shu kishiga nima bo'ldi? Bu iş bayqalmadı çünkü biz onu açkan doğruhanemiz kanunlu, ama ben onu özümün uyda kıldım, məxfi kıldım. Birge tekşürüp kep qalsa Müsayya idarəsinin adamları doğruhanğa geldi, uyumga kelmeydi. Nayte dikkat kıldık şunu. Okay. So the first part of the answer is that we had a registered legal pharmacy. The IUD removal itself wasn't done in the pharmacy, but in my home, and so we were never caught. And if there is a raid or we are checked by authorities, they come straight to the pharmacy, and we were very careful about this. Anandan keyin agar ular bilib qolib qolsa, açkan yani bütünley taqaydı, hem Cerman koydu, hem meni pilavlık tuğutqa qarşı çıktı deb, belki bana ceza kesişi mümkün. Aşında kılıdı deb bilim. So if they found out that I was carrying out these practices, they would close down my practice, they would close down my pharmacy, and they would also punish me for going against family planning policy. Thank you. My final question relates more to today, so just if you could let us know from your own knowledge, because you were carrying out these removals of IUDs in secret between 2002 and 2007. And at that time, the surveillance system, of which we've heard a lot about yesterday and in previous hearings, had not yet been fully developed, and it was still possible, therefore, for women to come to your pharmacy or to your home to carry out these operations in secret. My question is, would you still be able to do that today, do you think? Is it still possible with the surveillance systems that we've heard about to carry out these operations today in secret? Mesela şu 2002-2007 arası şu məxfi halətdə ayollarning yüzünü əvətiş operasyasını qıpsız. Hammamiz bilimiz şu çağda Xitayning kuzatish aparatı o kadar ilg'or emasdi. Ama bugünkü kunlikda, did you say would she be able to, or would she? Would she be able to, in light of the current surveillance system? Ve hazırki bilsiz küz aparatları, tekşürüsleri naiti katta. Bugünkü kunlikda şu 2002-2007 arasındaki qilgan şu yüzük əvətiş operasyasını bugün qılalamdınız, qılalaydigan fürsət bulamdı bugünkü kunlikda? Mümkün emas. No way. It's not possible. Thank you for that. I'll pass you on now to the members. Thank you. Rahmet sizge, başkalarına sual soraş fırsatını vermem. Mrs. Nouri, you say that over 100 women had abortions at the hospital every day. How are you confident about that figure? Siz bayanatınızda şu siz işlegen doktorxanda
Her günü 100 bala düşürüş operatsiyasi bo'lgan deb aytibsiz. Siz qanchalik buningga ishinib turib deysiz, ya'ni to'g'rimi degan. Bu to'g'ri, bunun hozirroq izoh bergim bor. Bu taxminan 100ga yaqin ayol bemorni, ya'ni buningda bug'dirish operatsiyasi, bola tushirish operatsiyasi va kichik homilalarni qirish operatsiyasi, yuzuk selish qatorliq, ya'ni pilotlik tug'utga doir kasalliklarni o'z ichiga olgan holatdagi yuz kasalligi. So I'd like to clarify that this refers not just to abortions but other operations, referring to family planning or to desist in to stop the pregnancy. This includes inserting IUDs, of course, with abortions and other operations which are linked to family planning. So I meant in this capacity. Could you tell us how late abortions took place? How late in a pregnancy they might have taken place? Mushu bala tushirish operatsiyalari qanchalik kechiktirib, masalan, 4 oydan yuqori debsiz, masalan, qanchalik kechiktirib qila oladi? Ya masalan 7 oy homilelik, 8 oy, 9 oygacha bola tushirgan vaqalar bo'ldimi degandik. Ha, bo'ldi. Qancha, ya'ni tushundiring, ya'ni tercümede demek ki azak izahla. Could you please rephrase the question? Were there pregnancies taking place, were there abortions taking place at 6 or 7 months of pregnancy or even later than that? Bala tushirish operatsiyalari masalan 6 ay bo'lganda, 7 ay bo'lganda yoki bo'lmasa 10dan keyin bala tushirildimi? Tushirildi. Yes, they were aborted. What was the latest abortion that she knew about? Siz bilgan eng kechiktirilgan, ya'ni eng vaqtchi bala tushirilish. 8 oylik. At 8 months. And were any of those born alive? Shularning, masalan, shu yoki shularning tirik holatda tug'ilganlar bo'ldimi? Tushirilgan holatda. Tirik holatda tug'ilganlar bor, tug'ilib bo'lib uzun o'tmay o'lib ketdi. Yes, some were born alive, but not long after they die. Thank you. You say that from 2010, family planning in China got stricter. In what ways did it get stricter? Siz deysiz bu aile tug'ut siyosati 2010dan keyin, 2010dan beri texmi chingayib ketdi. Qanday chingayib ketdi? Bu bağın sırrı meselende her günü öğleni tekşürüğün buldu. Adisi menin ballarımı 2 günde bir balamını sırtqa çıkarıverdim ben. Çünkü tekşürüşke geldik üçün. Onundan başka yine eğer planlık doğutunu tutup aldığın bu kalsa cerimanı aldığın, cerimanısındaki pulun sanımı yukarılayıp gittiğin buldu. Uşunda bir xil, ondan ki yani yazılarda yani şu öyle tüytüp etdiğin, öyle yıkıp etdiğin ahvallarmı buldu. Uşda bir ahvallar buldu. Ama ahir kelgende türmüge sulaydiğin bir ahvallarmı buldu. Uşunda. Öyle tüytüp etdiğin. Öyle yıkıp etdiğin. Okay, so there started to be everyday checks from authorities. Even I would tell my kids to leave the home every 2 days because I knew there was a check coming. Fines were increased, very hefty fines, and houses were demolished, and some were sent to prison. Thank you.
You say that most women were referred for abortions by the Family Planning Office, where your sister also worked for many years. Could you tell us more about the Family Planning Office and where it received its directions from? Muşu planlıq toğutuş idarəsinin xütürü şekildəki məsələn hətta sizin qeyrindeşiniz müşu yerdə işləbdi. Bu planlıq toğutuş idarəsi olan buyruqunu nereden aldı? O buyruqunu əlbəttə Xitay hökumətindən aldı yani. They get their orders from the top, they get their orders from the Chinese government. Do you know which part of the Chinese government? Xitay hökumətinin qaysı tərəfini, qaysı bölümdən aldığını biləmsiz? Qayədən tam olarak? Yox. No. You say your sister was imprisoned because she resigned from the Family Planning Office. What was her job at the Family Planning Office? Qeyrindeşiniz, yani kız qeyrindeşiniz, aile tuğut idarəsinin istifa bəgəşkə solunubdu dəpsiz. O aile planlıq tuğut da idarəsi də nerede işleydi, makamı nimetli, yemiş kıldı? Teşviqat işleriga məsuldu. She was involved in, what's the word? Advertising, promoting. Ailəyə birib, planlıq toğut siyasətini düşəndirilən, bəzi vaxtlarda hamildarlıqdan saqlanılan doğrularını biridiğən, şunda işlərini təşviq qılıdığan işlər bilən şoğlanatdı. So she would go from house to house and explain the family planning policy. She would also, yani şu darlan biremdi ya öptem. Darlanı biretti. O darlamı yadımda var, küçük yumalak, meyfi sütun. Yani aşı yadımda kaptı. Aşı doğrularını berdikte, şunda digini yadımda var, açanla. So she would go house to house to explain family planning policy, hang out pamphlets, and she would also hand out pills to, essentially sterilization pills to stop women becoming pregnant. And so she was involved in promoting the policy. When was she imprisoned, and how do you know that she was imprisoned for resigning? Kaçan tutuldu, kaçan turmuga akitildi kız kardeşiniz ve siz qandaq bilisiz muşu idarəsidən istifa bəgini üçün tutulğanını, qamaq ağını? 2016 yılı pasportlar yolu koyuldu. Şunundan kişiler çıkışqa başladı. Ben şu yerden şu çıktık. Çıkıplam şu dosturum keyinimden, axımdan Türkiye'ye çıkandan keyin şu acamdan ki tutulup ketkenligini dedi ama lekin qancha yil kesilganligini ulama bilemedi. Şu sebepten yani birge xizmatdaşlığa sebebinden yani birge deymiz başqalarga yaxshi axloq bo'ling deb bir axloq dinga doir ba'zi bir so'zlarni qilib jamiyatni buzg'unchilik qilmoqlar deb ba'zi dinga doir ba'zi ishlar bilan tashviq qilganligi uchun masalan shuningda tutildi deb shundoq bildim. Okay. So in 2016 I was able to get a passport and leave for Turkey, and not long after some of my friends were able to do the same, and I had heard from them that she had been imprisoned. But the actual reason for her being in prison more has to do with ethical, religious reasons. Yani din təşviq qilish səbəbindən. Yaxşı əxlaq buluş. Tutuldu deb qardım. İcabdan atdı olma. So she was also covered
And so I assumed that she was detained because, in a way, she was promoting religious and ethical ideas. Do you know whether there was any judicial process involved in her imprisonment? Bu kız kardeşimiz hakkında şu qamoq tutish jarayonida bir sotlanış ahvoli bo'ldimi? Sizning xabaringiz bormi buni? Yo'q, xabarim yo'q. Chunki aloqa bo'lmadi. No, I'm not aware of any judicial process because I was not able to keep in touch. And do you know if she is still imprisoned? Hozirgacha tutilganini, ya'ni turma tutilganini bilamsiz, ya'ni hozirgacha tutuliqmi? Bildim. Yakında ünlüdarını desek bulandı. Şu arkalık başkalardan o yerde yokluklarını mı da yaşam söz arkalık mı da doktor hanım bağımı yok mu diyen çıkımızda doktor hanım çıkmıyor diyendek mi da yaşam sözler bile onun yokluklarını bildim. Resimde yok. So from messaging on the mobile app WeChat through secretive messages using phrases like this person is still in hospital or not in hospital, phrases like this, I knew that she was still in prison. She has 4 children and I don't know their whereabouts. I don't know who they're with at the moment. Thank you. Your sister-in-law was also imprisoned shortly after resigning from her job as a nurse in a hospital. You say she resigned because of the conditions there. Can you tell us about the conditions? Can resign from where? In which conditions? She resigned from her job as a nurse in a hospital because of the conditions in the hospital. So I'm asking what the conditions were. Keyin mushu akamiz, ya'ni erkak kardeşimizning ayolini tutilibdi. Tutilishning sababi mushu nima va o'zining shu doktorxonadan hemşirelikdan istifa beribdi. Sharoitlar tufaylidan. Shu yerga sharoitlar tufayli men istifa berdim debdi. U yerga sharoitlar nima bo'lgan? Doktorxonaning sharoiti qandaqdi? Doktorxana şəraiti də şu namazı qoğul qoymaydigan, məsələn də doktorlarını, həm də bu kəsbi əxlaq cəhətindən aidlik bək yaxşı əməslikini bağan sırı müştə sözləb birətdi. Axtan ayrılığın var, axtan kəsbi əxlaq yaxşı əməs. O yerdə həm namaz qoğul qoymaydı, dinğə işinləşməsdən də cəhətin dinğə işinləməndə məndə digilimi olmaydı. Mesela bunda da kalsa onu tutudu. Yani bir planlık doğutta o 2 katım ne oldu dedim ya. Ya az tercüme kılıyorlar mısınız? Okay. She found that she was not able to pray and even not able to live out her religion, and also the unethical practices being practiced there, brought on by family planning. These were some of the reasons why she left her job, resigned. What were those unethical practices? Şu abaylayanak şu ahlaksız işler boptu. Şu ola tam olarak nimte yani aile toğutuş. O özünki taşqı keselde işleydi. Taşqı kesel bölümüde. Ondan başka mı yani ayarlar bölümü yani başlanan nasihatlik şu kesiptaşlarının diyen gaplarında taşqı keseldeki doktorlarının kesellerle bazı tutkan muameleleri bir xil yezinin ayarlarga belki adamdek muamele qilmaydigan bir xil muamelelerini deydi bizlerge. So it was she worked in various departments within the hospital, whether it be the female ward or different wards, and the treatment that she got, certain interactions, women from the villages, so she sort of work practice type things, just the general everyday interactions she would have, she felt uncomfortable there.
Şunun bilan uzun ötmey hamildar bolup kaldı. Planның sırtıda. Şunun bilan yani şu yerden yani aşının sebebini o sebep onun kırtılıp çıkışa mecbur oldu. Also, while she was işleş jarayonida homilador qoldi, shundaymi? Aşı işten keyin İstifa berib bo'lgandan keyin. Oh, okay. Lekin bu, all right. And not long after, she also fell pregnant, and this went against family planning policy. Ama lakin o hamildar bolgandan keyin akamga nisbatan aytganda akam işleglik. O 3 yaş vaqtida başkalarının dep qo'yishi bilan 3 yaşlık balani şu planның sırtıdan bu bize xiloflik qilsa deb 100 ming lira yaqin manda jarimani qo'ydi. Yani aklınızdan balası, shundaymi? Akamning balasi. So my brother's child, essentially, when he was 3 years old, people reported him, doxed him to the authorities, and my brother was fined approximately 100,000 lira. Yuan. He was fined approximately 100,000 Chinese yuan, RMB. How do you know that your sister-in-law was imprisoned, and was a reason given for her imprisonment? Siz qandaq mushu akangizning ayoli turmada bor ekanligini bilsiz ve sebebi nima? Men yaqında ündidardan yani resim arqılıq alaqalaşqan bolduq. Onundan başqaça alaqalaşmagan. Şu soruduq yalığı başqalardan yani onu 3 yıl kesdi dep anlagan başqalardan burunlar dostlarından. Ama lakin doktorxanadan çıktı mı desek yani çıkmadı dedi. Fakat muşulan cevap verişerdim. Şundan çıkmaganligini bildim. Before I knew, I had heard from others that she was sentenced to 3 years, and recently, using WeChat, again in secretive messaging, I asked, has she come out of the hospital? And I received a message saying, no, she hasn't come out of the hospital, symbolizing, that she was still imprisoned. Thank you. And my final question, you talk about families who had more children than the permitted number, hiding their children, and the children therefore not being able to go to school. How widespread was that situation in your area? Siz bayanatınızı depsiz, muşu planlıq toğudun sırtıdın bala toğulğan ahvallar var ve bularını mesela yuşurup durup, mesela mektepke baramayran ahvallar var de. Siz turatkan orunda yani, ançılıgan insanlar muşu durumda sizce? Ben bunun sanlıq məlumatını, mən özümdeki yakın dostlarımı dep bereleyim. Özümden yakın dostlarım var. Sanlıq məlumatı gəlgəndə təxminən məncə də dərhal deməyim amma müşna durumda tuğallar əsası 40-50% yerləydi də qarayım. According to my knowledge, I feel this is about 40 or 50%. If I were to speak about just my immediate surroundings, about 40 or 50% people are in this situation. Thank you for your testimony, Mrs. Nouri. Hello. With regard to terminations at a late stage of pregnancy, 7 months and beyond, using a prostaglandin such as misoprostol, I would anticipate there would be a large number of live births, and you've already mentioned that and said that they died soon afterwards. I'd like to know how they died, these babies, and whether anything was done to bring on their death or accelerate their death. Bayanatınız depsiz, muşu 7 ay ve 7 aydan keyin hamildar qalğanlar ayollarning balaları düşürüldi. Şu bayanatınızda bir darının ismini depsiz.
ve bazıları tirik halette doğuluptu ve uzun ütmey vafat boldu dediniz. Şu ballarının yani özligiden tirik doğulup özligiden tüyep gitende yaki bulmasa koşumça yani darla işiltemdi. Özlegidin 72 saatga yakın etrafıda Özlegidin ülep gidiyor. Onun aldı da laqı Livano Cufeyye de bir okul var. O ne laqı baş suyunu saladığan okul. Hem de babanınki baş suyunu bulgap. Şu okulunu saladı. Onunkin abala aldı da bazıları ölüp düşüyordu. Bazıları tirik düşken ahvalasıdan ölüp. Yes, so the injection given initially has the baby come out, and within 72 hours, generally speaking, within 72 hours, that child, dies naturally, if you will, dies on its own. So 3 days later. Yeah. Around, yes, she mentioned 72 hours. And were any of these babies given injections? Bu ballağa okul uruldu mu yani balının özüge? Kosak taraftan uruldu. So yes, while they're in the stomach, that injection is given. I assume you mean after they are born is the injection? Would you like me to? Yes, that's really what I meant. After they're born, were any of them injected? Okay. Doğuluştan keyin her qanday bir okul urulandı ballağa? Yok, mümkün. No. Doğuştan. No, it's done before, not after they are born. Thank you. Rahmet. Thank you very much. Could I do a follow-up question? And that was the children, if the children were born now to mothers who had their IUDs removed illegally, would the parents be fined, or would the child be taken into a boarding school now? Eğer valla you mean the women who have had their IUDs and they had it removed, right? Muşu yüzüküne evvelken ayalla hazır hamileler kalıp mesela bala tolup kalsa o ballani you mean as a fine, money fine, right? Yes. Şu atanlara ceriman koyulamdı. Ya ki bomsa o ballarını hükümet tarafından eklemdi mesela ballar terbiyeleştiğini. Men tuğan şarait astıgıca cerimana koyuldu. Men hatta üzerine aksininkini dedim bu. Ondan başka hani duasınız yani bir değmiyor. Yok siz devam edin. Ondan başka bir dostumunki ailesiga 1.700.000 yuan cerimana koygan. Bu da yani bu yakınımız benim yakın dostum oldu yani. O Türkiye'de bağladı. 1.700.000 euro. Okay. So if speaking from experience, whether it be my brother, he was fined, and recently I found out my friend, she too, hazır Türkiye'de de olsa. She is currently in Turkey, but when she had given birth, she had gone against the policy. She was fined approximately 1,700,000 Chinese yuan. Quick question, what are the risks to the mother if she's forced to have a late abortion? You mean health risks, right? Health risks, are any of them critical? Mesela muşu ayallarının 7 ay, 8 ay, 9 ay muşu bala aldırış ceryanında muşu sağlamlık havbi yani sağlamlık havbi ikilemde o kanda muşun bir düşündük bilemsiz kanda sağlam cihetten. Sağlamlık cihetten havbi uçuraydı. Bazıları uçurmaydı, bazıları uçuraydı. Yani kanmanıp gitiş. Ya mesela neme jaryanında okulun ya doğrunun tesir göçürse balyatlısı yerleş. Ya ki ya mesela bala çürgendiğin için bazı azalarına tesir yetkizdiğin mesela da başka azalarına tesir yetkizdiğin bir ahval bağında. O ağır ahvallar, ağırları. Yeah, so some women do
have health risks, some don't. The ones that do suffer great blood loss, they suffer from the side effects of the injection. Their uterus is ripped, and also it can affect their other organs. And just to quickly add another question, have you seen any of the mothers pass away in your experience due to a late abortion? Mush ayollarning vafot bo'lgani, ya'ni o'sha vaqtchi 7-8 ay, 9 ay bola tushirish jarayonida vafot bo'lgani ko'rdingizmi, olmadingizmi? Vafot bo'lgani. Ayollarning shu bola tushirish jarayonida. Xotirlamadim. Esimga kelmadi. I don't remember. Okay, thank you. Anything from Council? No further questions at this end. Thank you. Before I say farewell to the witness, Mr. Interpreter, may I thank you very much on behalf of the Tribunal for the work you've done this morning with 2 witnesses, which have been of great assistance to us. And to the witness, thank you very much for making yourself available to give evidence. Your evidence is now concluded. Thank you. Sizga ko'p rahmat bayonotingiz uchun. Rahmat. Beriyatning eng muhim gapidan doktorga oid bir narsa qatib qo'ysa bo'ladimi? Am I able to add anything now? Let us hear what it might be. Start off, yes. What does she want to say? Siz başlab turgan? Men 2002dan 2017ga qadar bo'lgan aralıqda doktorxonada faoliyatlarni olib bordik. Hamda tug'dirish bilan shug'ullandim. Shu vaqtlarda 2 ayol bor. Ular Lopdan kelgan ayollar. Ular bizni mening qishimga kelib tug'di. Tug'ishni planliq tug'ish tarafidan qochib kelganligini deydi. Undan keyin o'sha yerda tug'ish jarayonida bolalar. You know, from 2002 to 2007, with my pharmacy, 2 women from LOP had come, and there is an incident involving these 2 women because they were running away in order to give birth. Would you like her to continue? Yes. Yes, devam qiling. Şunun bilan ayol, Lopdagi ayol o'zininki burun tug'dirishni talab qilgandan keyin uningga nihoyatda tasdiqli bo'ldi, dori ishitish orqali. Ammo shu yerda tug'ilmay, ya'ni boshqa doktorxonalarga yo'tkazib tug'ildi, lekin u bola o'lib tug'ildi. 7 oylik bo'lgan bola. At 7 months, a woman came to me asking me to give birth, to assist in the birth of her child, and using various medications. We tried to give birth, and later on we had to take her to another facility, but that child died during the birth. Ondan keyin 2-3 kundan keyin shu aydan yana bir ayol, qo'shig'i hamilasiga 9 oy bo'lgan bir ayol, yana planliq tug'ishdan keyin o'zini bilib qolganligini deb yana tug'ishga keladi. Men uni tug'dirman, u bola sap tug'iladi. Tug'ilgandan keyin so few days, 2 or 3 days later, another woman comes from that same town of Lop. She's at 9 months, and again I help her with her birth. Tug'ilgandan keyin u yana planliq tug'ish idorasininki bolasiniki o'ligini ko'ksitishni xohlaydi. Chunki bola tirik tug'ilib qolganligini bilgandan keyin uningga jarimani oldi yo uyini to'ytiradiganligini tahdid solganlik uchun uningga bolani qabristonlikdan qo'lab, uni oldida o'lib ketgan bolani bizga bir o'lik bola topib bersanglar degandan keyin shu bolani qabristonlik qo'lab bola bilan almashtirish holatlarini olib bordi. Because this woman, the second woman, gave birth outside of the family planning policy, they have to show the body of essentially a dead baby to the authorities so that she is not punished or receives any hefty fines in any way. So we exhume the baby, which was born at 7 months,
as proof to the authorities that her child was not born. Thank you for that. I think probably that's sufficient. I'll just check. I think that's probably enough, but I'll check with Council whether he wants to ask anything arising from that. Thank you, Chair. No further questions. Just to Mr. thank the Rowe, witness. who did- yes, you can continue for a little. Yana biraz devam kılalım. Şunun bilen o balın almaştırdı. Almaştırgandan keyin menden süt kesadigan ukulni talep qildi. Nimishqa deb so'ragan chig'imda, chunki ularning qishig'i borgan chig'imda meniki mush emchikimni sütni sig'idi. Agar u narsa chiqib qolib qolsa, sen bola emitibsan, sening bolang hayot ekan deb menga shuningdan mening bolamning hayot ekanligi bilinib qoldi. Uning uchun menga shunday qiling deydi. Shuning bilan aşularını tepkirken mecbur buluyorum. So after the woman obviously gives birth, she requests that Miss Rahima finds her an injection to stop the mother lactating, because later on, if the authorities check for the lactation, it means that the child is still alive and feeding. Elbette bunun hükümetinki kanunu nispeten aytganda nima ekanligini bilamiz. Anaqa planlıq tuğu siyasetiga, ammo lekin bir odamni o'ldirish jinoyat bo'lganligi uchun men butun jonimni tikib qo'yib, men nima bo'lib ketsa mayli deb boshqalarga tug'dirdim. Men shunga yaqin mancha yil jarayonida 150-200 ga yaqin kasallarni maxfiy holatda ham yuzini sanlı iniq, lekin şunun qarta şu kasallarni shu tug'dirish appadim. Yeah. So because of my conscience, over the time between 2002 and 2007, it wasn't just IUDs removal, but with others' help, I also assisted in the births of around 150 to 200 women. Şunun için bir sual sorgum keldi, ben koygum keldi. Nima uchun shu ayolni o'zining xatarga, joni hayotining xatarga qaramay, shunda maxfiy bo'lgan yerdan faqat ma'lum yo'q, boshqa shaxsiy doktorxonalar bor. Nima uchun bu yerga bordi? Chunki ularninkida yana planning sirtida bo'lganligi uchun shu yerga berishga majbur bo'ldi. Bo'lmasa, bunda bayatdagida o'zining hayotini xavfga etib turib, bunday yerga kelishni odamni aqli qabul qilolmaydi. Bu nima? Planning tug'ut siyosatininki naqadar eg'ir ekanligini, millatimizni qanchalik durumda qo'yganligi bilinadi. So you would want to ask the question, why would women put themselves in such a dangerous situation going to private clinics like mine? I'm not the only one, but there are other clinics that why would they put them in this situation? It's because these women are trying to escape, find a way away from the family planning policy, and it just goes to show how dire the situation is for our people. Rahima Nouri, thank you for that additional evidence. I think your evidence is now concluded. Thank you. Thank you. Mr. Sabi, what time would you like us to sit this afternoon? This is just to have an extended lunch break to 2 o'clock. And for those interested, evidence this afternoon will include the first detailed evidence where law and facts are dealt with, evidence focused on the position of children and other matters. Thank you, yes. Thank you. 2 o'clock, ladies and gentlemen.
Assalamu alaikum qarindoshlar. Hozir tushlik tamlish boshlandi. Vaqtni ching tutib ziyoratimizni yana Parat Muhammad apandaniki riyosatchiligida boshlab beraylik. Qani rahmat. Assalomu alaykum ekran oldidagi aziz qarindoshlar. Kravat qilingan Dunyo Uyg'ur qurultiyi Tor televiziyasininki naq maydon programmasi. Hammanglar ninki mush vaqti xayrli bo'lsin. Mushu programmamizni atgan yog'i zerikmay, terikmay hozirgacha ko'rayotgan butun qarindoshlarimizga tekrar minnatdorligimni bildiraman, chunki mushning o'zim bir qo'llash, mushning o'zim bir madad. Sizlarning duoyinglar bilan, sizlarning mushu madatinglar bilan biz texnik kuchimiz inshaalloh. Aziz qarindoshlar, mana Xalqaro Uyg'ur sot kollegiyasininki 2-qatimliq soti tunog'in yana 9-ayning 10 kuni mushu zalda Londondagi Church House sarayida boshlangan. London vaqti atgan soat 9da bugun 2-kuniga qadam qo'ydi va sotninki 2-kundan keyin yerim bosqichi tugagan bo'ldi. Birozdan keyin kuchlik damlashdan keyin sot yana davomlashadi ve çetellik mutaxassislar doklad berdi ve bizning ba'zi Uyg'ur shoirlarimizning bor tushlikdan guvohlik berdigan. Aziz qarindoshlar, mush fursatdan foydalanib turib biz davlatlardagi qarindoshlarimizga bog'lanamiz ve ularningki mushu sot haqidagi ta'sirotlarini, qarashlarini, tushunchalarini ilishtirishimiz. Oldi bilan biz Türkiye'ye bağlanıp bakaylı. Türkiye'deki Dünya Uyg'ur qurultiyi vaqtininki raisi hurmatli Abdurashid efendimga bağlanıp bakaylı. Türkiye'deki qarindoshlarımızdan bu sot qo'ygan qarashlarini sizlar bilan bir o'rtoqlashib bakaylı. Aziz qarindoshlar, bu sot 4 kun davom qildi. Tunog'in boshlangan va 9-ayninki 13-kuniga kecha davom qildi. O sotning oxirgi kuni kechda, ya'ni 9-ayninki 13-kuni kechda yana mushu zalda Dunyo Uyg'ur qurultiyining o'rlashtirishi bilan mushu Uyg'ur irqiy qirg'inchiligininki Angliya parlamentida ma'qullanishida kuch chiqargan va bu sababdan Xitoyninki zarbasiga uchrab kelgan Nusrat G'ani boshchiligidagi parlament a'zolariga butun Sharq Turkiston xalqi nomidan ularga bir sharafnoma taqatmoqchi biz. Assalomu alaykum. Naq maydonda sizlar ko'rayotgan shu Dunyo Uyg'ur qurultiyi Tor televiziyasining. Assalomu alaykum. Sizni anglaymiz. Xo'sh, ekran oldida hozir. Qandarak avamni yaxshi. Va alaykum assalom. Bu Yamanbek. Videoni ichivatsangiz video. Sen baldırıp kaptamam içite yazır. Aziz qarindoshlar, biz rasmiy xo'sh bog'landi Turkiyada. Ekranda Turkiyadagi yangidan qurilib faoliyat boshlagan Dunyo Uyg'ur qurultiyi vaqtininki raisi hurmatli Abdurashid Abdulhamid efendi ekran oldida. Ekranda yana Dunyo Uyg'ur qurultiyi vaqtining hay'at. Aleykümselam. Bizden bahamalar selam. Türkiye'deki bazı qarindoshlarimizni ko'rdik. Hammalarga salom Londondan. Hammalarga salom Londondan. Xo'sh, aziz qarindoshlar, hozir ekran keldi. Boydab o'tgandek Dunyo qurultiyi vaqtininki raisi Abdurashid Abdulhamid efendim va qurultayninki bu qurultay vaqtininki bir hay'at a'zolarini ko'rdim. Hurmatli Dilshod efendimni ko'rdim herhalde. Ko'rdim. Qolgan qarindoshlarimizni ko'rdik. Hammanglarga salom. Tekrar Alloh rozi bo'lsin. Xo'sh, Abdurashid efendim davom qilyapti. Mana 2-kuni qadam qo'ydi. 1,5 kunlik bir
muddat tugagan bo'ldi sotninki. Tushdan keyin yana davom qiladi. Sizlarmi biz siz bilan atiga aloqalashgandim. Siz yillardan shu sotni qarindoshlarimiz bilan shu dunyo qurultayiniki shu sot haqidagi naq maydon programmasini ko'rayotganligingizni aytgandingiz. Oldilar siz shu sotmanini Xitoyning shuncha qattiq besimi hujumlariga tahdidlarga qaramasdan muvaffaqiyatli boshlanadi ikkinchi sot. Siz shu sotning jarayonini qanday qaraysiz? Ahamiyati qanday baholaysiz? Ko'rayotgansiz millatimiz, xalqimiz, devletimiz uchun ahamiyatli bir sot bo'layotdi. Hamda bu sotniki ahamiyati shu shaklda desak bo'ladi. Biz Sharq Turkistonliklar o'zimizningki bo'lgan davlatini hozirgachilik asosiy jihatdan ko'pincha yerlarda o'zimiz tashviqotini qilib, o'zimiz buniki davosini qilib kelayotgan edik. Ama keyingi yıllarda chet ellardagi bir qism mutaxassislar, siyosiyonlar, kishilik huquq qo'g'duvchilari va boshqa ommaviy tashkilotlar qisman darajada bu Sharq Turkiston masalasi haqida xalqaro ma'lum bir ta'sir ko'rsatish yuzasidan faoliyat ilib berayotgan bo'lsa, lekin bu Uyg'ur sot kollегiyasiga o'xshash bunday kam doiralik va dunyodagi nurg'un davlatlarni o'z ichiga olgan tadqiqotchilarni, siyosiyonlarni va kishilik huquq qo'g'duvchilarini bunday kam doiralik bir sotning ilib berilishi Sharq Turkiston davosi uchun bir qonuniy asosni tiklab berish uchun nihoyat muhim ahamiyatga ega. İki, bunun ilmi jihatdan Sharq Turkiston davosini xalqaroda anlatishda va o'zimizniki bu davosini qo'llash va buni texmo dunyoda keng doirlik qanot yaydirish uchun bunun ilmiy asosini tiklashtirib nihoyat muhim bir ahamiyatga ega deb qarayman. Biz hozir bo'lsak davomizni anlatgan vaqtida hissiyotimizni tayanib ketadigan va amaliy konkret faktlardan uzak bir şekilde anlatıp gelindik. Ama bu anlatıp gelişinki xalqaro vaziyatga, xalqaro qonunluğa tazim bas kelmaydiganligini bag'ansa tushunib yetyapmiz. Deganlarimizni, yozganlarimizni amaliy faktlar bilan isbotlamagan taqdirda degan gaplarimizdanki biraz bo'sh qoldiganligini buni his qilyapmiz. Bundan keyin ilib berdigan davomizda texmo kam doirlik tadqiqotini ilib berib bütün degan gaplarimizni amaliy konkret faktlar bilan isbotlaydigan bir shaklda yurgizishninki ahamiyatini ham cho'nqur tushunib yetyapmiz. Albatta bu mahkamaga qatnashgan barliq Sharq Turkistonlik qarindoshlarimizga chin ko'nglimizdan salom yo'llaymiz. O'zining guvohligini bergan vatandagi bütün urug' tuqqan yaqinlarninki qandaq bo'lishidan qat'iy nazar buni ko'zga ilib turib mushaga chiqib dodillik bilan o'zining guvohligini bergan barliq qarindoshlarga albatta chin ko'nglimizdan rahmat aytamiz. Chet ellik mutaxassislarga ularninki ilib borgan nihoyatda keng doirlik qat'iy qilib ilib borgan bu ilmiy tadqiqotlarga albatta bunga rahmat aytamiz. Onundan başka Dünya Uyghur Kurultayı'nınki reisi, hürmetli Dolkun İsa Efendi, bu Uyghur sotununki içilişine başçılık kılıp başlatkan kişi elbette en köp rahmetimizden biri hürmetli Dolkun İsa Efendi'ye etiniz. Şununla birlikte hürmetli Jeffrey Nice, onun yanındaki barlık sotçulara, avukatlara ve şu sotninki bugünkidek müşündek ro'yobga chiqish uchun ekran oldida veya ki cemaatin oldida emas aqsatda xizmat qilayotgan nurg'un qarindoshlarimiz var. Bu qarindoshlarimizniki hammasiga ko'p rahmat aytamiz. Albatta Dünya Uyg'ur Qurultiyi to'r televiziyasi buluştuğunlar bilan sizlar nihoyat ko'p jafo chekyapsizlar. Bu sotninki amaliy jarayonni xalqimizga anglatish xalqimizga bu sotninki qanchalik muhimligini, buning ahamiyatini ham cho'nqur tushuntirish uchun ko'p kuch chiqaryapsizlar. Albatta hammalarga ko'p rahmat aytamiz. Hozircha boshqa qarindoshlarimiz bilan birga o'tiribmiz.
Hani bu qarindoshlarimizdagi so'zlar bo'lsa, ularni anglasak bo'ldi va sizlarningki yana boshqa qandaq bir savollar bo'lsa, undan qatda davom qilsak bo'ldi. Rahmat. Rahmat, hürmetlik Abdurrashid Abdulhamid efendim, nayeti bergen bir kıymetlik yürek sözleriniz için, tilekleriniz için sizge köp rahmetimizni bildirimiz. Mana şu sotda Xitayning shundoq besimi qaramasdan jazo lagerlari shohidlari, ba'zi qarindoshlarimiz Xitoyning besim, ta'did, hujumlari qaramay, pisand qilmay, jasorat bilan bu Londonga kelib to'plandi va tunugunning yog'i keyindan bu yerga chiqib, mardonlik bilan dualık verip atdı. Bu mislerin duaylarını bilen, sizlerinki maddi manevi ziyafeti kuruluşlar bilen bulup atdı. Hemmeler Allah razı olsun. Şu yeninizdeki kırındaşlarımızdan bir yürek sözlerini anlatsak bir kısmı. Bir tanıştırıp koysanız Dilşat Efendim'le duyuyoruz. Halisanlık asasıga tayinip durup iş edip berbatımız etkenisi kilim işlerini kılıp akşamız kayıtıp gidip bu şekilde devam kılıp hazır başladık. Asas cihetten her günlüğüne kilim vaktimiz yerine açılgan doğu çıkar bazı uşak işlemi az emez. Şu an devamlı yardımcı olup biliyordu. Kardeşimiz Tahir Musa kardeşimiz hem şundan yardımcı olup biliyordu da bana karşımızda bugün sotta gualık belgen kardeşimiz Abdüsalam kardeşimiz oturuptu. Ondan keyin Rahime kardeşimiz bu yerimizde oturuptu. Kimden qanday şekilde bir sual so'rashni xohlasangiz shu şekilde devam qilsak bo'ldi. Rahmat, mazır sotninki tushlik damlash vaqtidan paylanib o'zaro bir qarindoshlarimiz bilan bir dardlashaylik dedik. Ekran oldidagi qarindoshlarimiz bilan Turkiyadagi qarindoshlarimizningki qarashlarini biroz o'rtoqlashaylik, musoat haqidagi bolalarni dedik. Bu ixtiyor erkin. Assalomu alaykum qarindoshlar. Men ekran oldidagi qarindoshlarimizdin qaysi o'zining yurak so'zlari bo'lsa, assalomu alaykum xonim, xush keldingiz. Qaysinglarning yurak so'zlari bo'lsa, desanglar bir anlasak, rahmat. Tavranmay, ümidsizlanmay, shuncha ümidsizliklarning ichidan umidni tug'dirib, millatimizning Sharq Turkiston vatanimizning mustaqilligi uchun qo'ldan kelgan cho'ng kichik har sohadagi ishlarga o'zini qilishlayotgan barliq azizlarimizga shu ekran uzundan rahmat bildirman. Xususan shu sot ekologisini tashkillashga sabab bo'lgan Xitoyni sotga tortib xalqaro uning jinoyatini fosh qilishga sabab bo'lgan Dunyo Uyg'ur qurultiyi boshchiligidagi barliq tashkilotlarga chin ko'ngildan rahmat aytaman. Rahmat, Allah razı olsun. Rahmat sizlarning kimishna medetinglar bilan, sizlarning duoyinglar bilan inshaalloh bu sot nayt muvaffaqiyatli tugaydi deb o'ylaymiz. Chunki sotningki raisi, bosh sotchisi Jeffrey Nice efendimmi tunugin dedi, bu sot ikkinchi qatimliq sotlar oxirlashdi va 12-oygacha sotning hukmini chiqaramiz deb. Inshaalloh millatimizga foydali bir hukmning chiqishini orzu qilamiz hammamiz. Xonim, hurmatli xonimningki bu yurak so'zlari bo'lsa, bir anglasak. Ben de şu kadar yürek boğan bilen mi? Ben de şu kadar paket boğan bilen mi? Ama lakin bunu oturup koyduğun sahne, bunu yani royapka çıkardığın bir sorun olmasa, yanılan bu benim içimde kaldığın neresi bu kaldığı için. Şunun için hem de bu sorunlarını hazırlaştık. O kadar perişanlık görüştüm size. Ben şunçilik boylandım hem de. Şu an ben sırayla Allah'tan hakikaten dua kılmaya başka ayol qarindoshlarımga vakolatan haqiqatan rahmat o'qiyman. Agar bu sorun bo'lmagan bo'lsa Uyg'urlar uchun bunda pakta nurg'un Uyg'urlarda haqiqatan buningmi eg'irlari bor. Ba'zilari ya'ni
cüret kılamagan ahval buluşu mümkün. Muşundan sorun bu açığa biz bazı neslerin oturup Pakistan'ın oturup koyalıdır. Çünkü birinciden Allah hamdülillah olsun. İkinciden sizlerge hakikaten dua kılımız. Köp rahmet eytimiz. Bundaki yollar, güller, son inşallah gücümüze yetişecek. İnşallah ömrüm ben üzem bu vakaliden ömrüm bulap boğacak. Xitay'dan intikam veriş için nimem kesimeydim ki hakikaten pida bulmayan inşallah da bu işten bir oyun var. Rahmet Rahime Muhammed Hanım, az hürmetli televizyon köyküçüler, ekran aldırki az kırındaşlar baya. Bugün tuncu qitim guvalık vergen bizdeki iki Uygur şahidimiz, Şarkı Türkistan şahidimiz Abdüsalam Muhammed Efendim baya ekranda köydüңlar, guvalıkını alındыңlar. Onun keyindiler Rahmetle Abdüsalam Hanım'ın hanımı Rahime Muhammed Hanım guvalık verdi. Hazırgıç bizge nait köp inkaslar kilovatı bunu toxtamay. Bu şahitlerimizninki bergen guvalıqdan nait memnun bolğanlığını, nait razı bolğanlığını ifade kılıvatı. Tekrar işkanlarga bu cesur iki şahidimizga tekrar rahmet eytimiz. Çünkü hazır chet ellerde minglagan şahitlar var. Neçe minglagan şahitlar var. Ama cesaret kılıp oturga chiqqan adamlarning soni nait az. Bu bizni haqiqatan içindirdi, afsuslandirdi. Ama sizlar hech qanday besimga parvo qilmay, aşağıda izlayotgan, qarınlayotgan, qirilayotgan xalqimizning haq hurmatini qo'g'dab qilish uchun, ularning mavjudligini qo'g'dab qilish uchun o'zinglar ta'didlarga pisand qilmay chiqib jasorat bilan bu guvohlikni berdinglar. Shuning o'zi ibodat, buningdan cho'ng ibodat bo'lmaydi deb o'ylayman. Janob Alloh sizlarni salomat qilsin va Cenab-ı Allah her zaman sizlerini öz panoyida saqlasın deymiz. İşimizden tilaymiz. Sizlerge tekrar ben bu ekran aldıda oturgan bütün qarindoshlarımızga vakalten bugün baya tushdan burun guvohlik bergan bu ekran oldidagi Abdusalam efendim bilan Rahime Hanım'a tekrar minnatdorligimni bildiraman. Aziz qarindoshlar, Arslan Hidoyat inimizni hammanglar tanıysizlar. Bizningki sosyal medya aktivlarimizning biri. Men buna ait yoqtirma programmalarini qaçılmaslık tirişime şundak aldırış vaxtlarımdı mı? Özümüz pəxirlandıgan, bizdeki cesur, ot yürek, iktidarlık yaşlarımızdan biri, yaşlarımız örnek ilişki tegişlik yaşlarımızdan biri ve bugün Abdüsalam Efendim bilen Rahime Hanım'ınki tercümanlığını bayağı programımız keyin kirgen qarindoshlarimiz belki ko'ramagan bo'lsanlar kerak. Arslan Hidoyat inimiz tercümanlığını kıldı ve nait yaxshi mukammal qildi deb o'ylayman. Allah razı olsun. Arslan Hidoyat inimizga ve Arslan Hidoyat inimiz siz tercümanlık qilish jarayonida menimcha tunji qatim so'z tercümanlık qildingiz herhalde. Nimalarni his qildingiz masalan tercümanlık qilish jarayonida bugun masalan sotda? Bu iki hanım bir aileden emas, yani başka. Şunlarda tutuş verip koyaydı dedim, hem de ilahi kendisini devam ettim. Ya mau hata nima qilibdi chunki familiyasi bu yaxshi bo'ldi. Men tuzishni berib qo'yganingiz yaxshi bo'ldi chunki biz bu tunji qatim ko'ryapmiz. Uning ustiga familiyasi o'xshash kun tartibda familiyani o'xshash yozibdi. Bu bir bizda familiyasi qarab turib bu xatolik bo'ldi deb qo'ydik. Rahmat, sizlardan kechirim so'raymiz. Arslan Hidoyat inimizning bir qarashini anlaydan keyin davomlashtiraylik. Usuluna qarab turib, necha kun kecha kunduz tayyorlik qilib qatnashgan bo'ldim. Garchi 100% mukammal bo'lmasa-mu, asosiyatdan yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Ve Muş'un bir partisi, yani Xitay'ın sotqu tartılgan bir ameliy bir iş hareket Xitay'a karşı bir partisi azırak bolsun mu, Muş'un til cihetten bolsun, Muş'un payındır. Bir töhfe qo'shilimi, mayli qo'shaman ve bu fırsatni Dünya Uyghur Kulturining uchun ko'p rahmat aytaman.
Rahmet, hürmetli Arslan Hidayet efendim, sizge tekrar rahmetimizni bildirimiz. Hoş, Bahtiyar efendim, siz tağı ötkendiniz, muş sot başlanıştan burun Türkiye'ye berip, bizdeki Şark Dünya Uğur Kulti Vakfı'nın reisi Abdülhamid efendimler öyle. Muşu yeni delil ispatlarını şahitlerini toplaş hizmetleri yapmağantınız. Bu vakti bir təsiratlarınızı bir kısıkça anlasak. Muşun Uyghur soğutluğu tayarlık kılış jarayonu az kam bir yıl vaqt ketdi. Yani o'tgan yılı 9. aydan başlangan sot mana hazır 9. ay oldu, bir yıl oldu. Bu jarayonda nurg'un şu ot yürek vatanperver qarindoshlarimiz bilan urug' tuqqandek bo'lib qoldik. Nurg'un qarindoshlarimizni tonidik. Nurg'unlarni qaytadan tushungan bo'ldik, lekin bizga nihoyatda hayotim meningki o'zimning shaxsan hayotimda nihoyatda unutilmas bir yil bo'ldi deb qarayman. Chunki bu xizmatniki sharafligidan boshqa yana nihoyatda nurg'un esli kishilar bilan tanishdik. Mush oldimizda o'tagandek Abdusalom efendi bo'lsin, mayli Rahima xonim bo'lsin. Biz bu qarindoshlarımızdan faxrlanishimiz kerak. Bulupmu Türkiye'de bir devlet tutup guvalık beriş nihoyatda tez. Bunu şu guvalıkı çıkmakka adam bildi. Nurg'un adamlarga gap qilsak, vatan urug' tuqqanlarim batdi deydi, lekin bu qarindoshlarimizniki ota-onasi urug' tuqqanlari bor. Hech kim tam teshkidan tushmagan, lekin bu yerdagi jasorat dunyoda bir narsani doğrulanmaydi deydi. Jasoratni haqiqatan doğrulanmaydi. Muş qarindoshlarimiz bütün düşmanlikni o'zining ustiga elib, hayotni bexatarligini olqiniga elib turib, mishaga chiqish haqiqatan odamni ta'sirlantirdi. Buning oldida biz mush guvohliklarni olishning oldida bu qarindoshlarimizningki ro'y jihatdan nihoyatda og'ir besimga uchirganligini, nurg'un to'qinishlarni hal qilish orqali o'zining mush so'ringa kelganligini bilamiz. Bulardan faxrlanishimiz kerak, qo'llashimiz kerak. Bulupmu bu qarindoshlarimizningki asos jihatdan hech qaysisining Turkiyada turish iqomat rasmiyatlari yo'q. Turkiyadagi barliq qarindoshlar tashkilotlar mushu qarindoshlarimizniki Turkiyadagi turish rasmiyatlarini bejirishga chaqiriq qilamiz, mushlar yordam qilishni chaqiriq qilamiz. Bular millatimizningki qahramonlari. Bunu unutmasligimiz kerak. Rahmat Bahtiyar efendim, nayt to'g'ri dediniz. Haqiqatan bizim masalan avval qatimliq sotda guvohlik bergan Uyg'ur, Qozoq, O'zbek şahitlarning, ya'ni Sharq Turkistonlik shahidlarning soni 15 atrofida, 14-15 atrofida. Bu qatimmi taxminan bir rasmiy shahid 9 nafar bo'laymi Bahtiyar efendim. Cemi 14 şahit. Ama bu hamda şuna bayım Abdüslanğa yerimiz şu ettikende bir dini ölümayımızı ziyaret qilgandik bu studiyomuzda. Onun bir gapi ta'sir qildi bizga. Biz Allohdan qo'rqayli, ammo Xitoydan qo'rqmayli degan bir gapni qildi. Nihoyatda haqiqatan to'g'ri bir gap. Biz faqat Allohdan qo'rqamiz. Hamda bu yerda bizning afsuslantiradigan ishlar bor. Chunki biz şu cesaret boğa vaktimizde, pidakar boğa vaktimizde anandayken bu Xitoyninki mustamlikasidan qutulalaymiz, bu Xitoyninki boyun turg'udan qutulalaymiz ve bizmi başka Müslüman devletlerge o'xshash erkin, hür yashash huquqiga erishalaymiz. Bu hamma narsa pidakarlik bilan bo'lgan narsa, jasorat bilan bo'lgan narsa. Buni unutmasligimiz kerak deb o'ylayman ve bu yerda hurmatli Abdusalom efendim bilan qadrli Rahima xonimdan Türkiye'deki başka qarindoshlarimizni ikkilanayotgan, qo'rqayotgan, tashvish qilayotgan, o'zining shaxsiy manfaatini o'ylayotgan, faqat ota-onamni qutqizman, boshqalarga korim yo'q degan mantiqida turayotgan, shu mantiqida harakat qilayotgan odamlar uchun bir ibrat o'qis deb o'ylayman. Sizlarga tekrar rahmat. Janob Alloh taninglarni salomat qilsin. Dünya Uğur Qurultiyi bo'lish suhbatimizlarni har zaman biz sizlarninki yininglarda inşallah bunun için yana pat aloqalashib turamiz. Abdurashid hoş Bahtiyar efendim. Hoş Bahtiyar efendim. Çünkü avvalgi gapingizga men oldida qahramonlarimizga rahmat etish yuzasidan Turkiyada bo'lgan xizmatlar to'g'riliq to'xtalmoqdaman. Amaliyotda bizniki shu Turkiya, meningki Turkiya safarim nihoyatda bir o'ngishli safar bo'ldi. Bu yerdagi shu Abdurashid boshliq, boshqa qarindoshlar ham tashkilotlarniki menga yaqinda yordamlashishi mushu qatimliq
sotnunki eng asosli guvohchilarini tepishga yordam bo'ldi. Chunki biz Yevropada turib bu guvohchilar bilan faqat telefonda aloqa qilishib bu xizmatni qilolmaydik. Abdusalom efendi bo'lsin, Rahima xonim bo'lsin, biz bevosita yuz ko'rishgandan keyin bularning ahvolini egallab, bularni sotga bevosita eng muhim guvohchilarimiz deb tavsiya qilgandan keyin sot tanladi. Bular bilan ko'rishish, bular bilan nima qilish, ham shu guvohliklarni elish bo'lsin, hammasi shu tashkilotlar shaxslarniki bizga tonishtirishi, ham ularniki shu sharoitlarni hozirlab berishidan ayrilib qarashga bo'lmaydi. Masalan, Rahima bilan xonim bilan ko'rishish nihoyatda tasodifiy bir bo'lgan ish. Abdusalom efendi bilan ko'rishish bir tasodifiylikdan bo'lgan ish. Shunda bir tasodifiyliklar bizniki bugun bu yerda yig'ilib o'tirishimizga bir sabab bo'ldi deb qarayman. Shunga Turkiyadagi shu o'zimizniki ortiqchiligini joriy qilgan asosda texmi jiq odamni guvohlikka chaqirish imkoniyatimiz bor, lekin shu urug' tuqqanlik masalasi, anadagi shu Turkiyada qonunliq turish masalasi qatorliq bir muncha sabablar tufaylidan yana bir qism qarindoshlarimiz bunga jur'at qilolmayapti. Shunga bu yerda texmi jiq odamning guvohlik chiqish uchun rasmiyat masalasi nihoyatda muhim bir ish bo'lib qoldi. Shunga shunga jiddiy qarash kerak. Rahmat, haqiqatan bu siz degandek bu Janob Allohni o'rlashtirish hamda bugun hammamiz bir ekranga jam bo'ldik, bir so'ringa jam bo'ldik. İnşallah. Hem de bu hazır Türkiye'deki qarindoshlarımızga bir az qarindoshlar bir yerde bir eskartib qo'yay. Hurmatli yanımda o'tirgan Baxtiyor Umar efendim Uyg'ur Adliya Arxiv Ambirininki direktori ve Norvegiya Uyg'ur Komitetiniki reisi ve oldingi sotdan buyon hozir ikkimiz shu birlashib sizlar ko'rayotgan Dunyo Uyg'ur Qurultiyi to'rt televiziyasining Naq Maydon programmasiga riyosatchilik qilyapmiz. Bir yerde bunu bir eskartib qo'yay ve sot 12 ayda hukm chiqardi. 12 aygacha yana guvohlik berdiman deydigan, shohid bo'laman deydigan qarindoshlarimiz bo'lsa, garchi sot ochilmaydi, ammo shunda bo'lsa-mu yozma shaklda guvohlik beraman, videolik shaklda isbot beraman deydigan qarindoshlarimiz bo'lsa, Uyg'ur Adliya Arxiv Ambirininki reisi hurmatli yanımda o'tirgan Baxtiyor Umar efendim bilan aloqalasanglar bo'ldi, aziz qarindoshlar. Türkiye'deki qarindoshlarımızga hurmatli Abdulhamid efendimga, hurmatli Abdusalom efendimga, hurmatli Rahima xonimga ve hurmatli bizning fidokor jasur yigitimiz Arslan Hidoyat efendilarga hammalarga tekrar rahmat. Yana sizlar bilan ko'rishimiz inshaalloh. Hurmatli huzur ko'ruvchilar, tuvanda biz Avustraliyadagi qarindoshlarimiz bağlanib baqaylik. Avustraliyadan bizningki Sydney'de yaşayotgan cemaat erbaplarımızdan ve Dünya Uyg'ur Qurultiyi Ichki ishlar komitetiniki reisi hurmatli Baxtiyor Bo'ra efendim bilan bir aloqalashib baqaylik, inshaalloh bağlanib qolay. Avustraliya qarindoshlarimizningki görüşürüz inşallah. hissiyotlar bilan, tushunchalar bilan, qarashlar bilan bir o'rtoqlashaylik. Aziz qarindoshlar, Aleykümselam. Biz hazır Xalqaro Uyg'ur Sot Kollektivininki Londonda tunögün başlangan ikkinchi qatimliq sotda haqida Naq Maydondan bu programda taqdim qilyapmiz. Assalomu alaykum. Aleykümselam. Aziz qarindoshlar, bizningki Avustraliya Sydneyda ishlab turayotgan bizningki jamoat arboblarimizdan Dünya Uyg'ur Qurultiyi Ichki ishlar komitetiniki mudiri Baxtiyor Bo'ra efendim bizning Sharq Turkistonlik o'zbek qarindoshimiz bo'ladi. Assalomu alaykum Baxtiyor efendim, sizni avar qildik, rahmat. Mana sot ikkinchi kuni qadam qo'ydim, ikkinchi qatimliq sot boshlanib, siz mening bilishim ko'ryapsiz, kurashdik siz bilan. Sizning mana shu sot haqidagi qarashlaringizni egallasak, Avustraliyadagi qarindoshlarimiz qanday qaraydi? Shaxsan o'zingiz bu sotniki bu yuzlanishiga taraqqiyotda qanday qaraysiz? Masalan, Xitoy qiyomat qoyim qilyapti, Ulishkinning yog'i har kuni axborot e'lon qilishini echib,
bu başmakallarını e'lon qilib, bugunmi tunogim Aleyküm assalam. biz o'tirgan Ferhat efendim, Baxtiyor efendim. uzluksiz hujumni Sizlar orqali shohidlarga bo'lgan ta'didlarni kuchaytirdi. Televizyonni ko'rayotgan barliq aziz vatandoshlarımga salam. Şunun bilan birga xo'sh, sizning qarishingizni egallasak, shaxsan o'zingiz qanday baholisiz, qanday qaraysiz? Fidokorlik qilayotgan barliq fidoyilarimizga, vatandoshlarımizga, Dünya Uyghur Qurultayı'nınki raisi ve müşü dava Uygurlar vakaleten Şarkı Türkistan halkı vakaleten dava açkan Prezidentimiz Durkun Aysaga. Şunun birle Dünya Uyghur Qurultayı ve Dünya Uyghur Qurultayı bilen hemkarlık kılayotgan barliq teşkilatlar ve ularınki azalarına aldıdan salam yollayman. Hem ularga zor hürmetini bildirmen. Elbette bu bizdeki Uygur sot kollegiyisi hakkındaki kanuni işler onun ehmiyeti hakkında şu sot kollegiyisi içilişten ta hazırcı bir yıldan az vakitte nurgulduğun kesbi adamlarımız tatbikatçımız bu hafta bayanlarını ilan kıldı. Bunu elbette bunun ehmiyetini bizdeki vatan söygüsü kalbige mücessemleşken her qanday bir halkımız bunu düşünüdü, bilirdi deb bilaman. Endi meniki bu ikinci qitimliq sot kollegiyasi haqidagi o'zimniki shaxsiy bir tonishini aytsam, bizningki bu mushu sot kollegiyasida isbot bergan odamlarimizningki texmi mukammallashganligi bir yaxshi bir tadqiqotlarni elib borganligi va shu savollarga berilgan javoblardan ko'rinib turdi. Savollarga javoblar nihoyatda dalil isbotlari bilan to'liq berildi. Bo'libmi tunugunki berilgan sahnaga chiqib isbot berguvchilarninki bo'libmi bizningki qizimiz yoki singlimiz Mihray Mirzinsov ve başka xodimlarniki bu bergan isbotlari bu nimalarga sot egalariga ninki savollariga bergan javoblari nihoyatda o'rinli, nihoyat ilmiy bo'ldi deb aytaman. Bo'libmi bu qizimiz Mirzinsovniki, ya'ni Mihrayninki bugungi bir so'zini naql edib Avstraliyadagi axborotlarda berdi. Yani o deydi ki kızımız Mihray mini yuyuşqa qanchalik tirishsin, ular bizning kimligimizni hargizmi o'zgartirmaydi. Bu shuni tema qilib turib, mushuni ilib turib, Avstraliyadagi gazetlarda nihoyat ko'p tashviq qilindi. Mihray Avstraliyada tug'ilgan. Avstraliyada tug'ilgan, bizdan oldimiz tug'ilib bizden aldığımız çoğunluğun ikinci evlat Avustralya, ikinci evlat bizim Şarkı Türkistanlık bir kızımız. Mişerdi çoğunluğup, mişerdi toğulup, mişerdi çoğunluğup özününki metengi boğan mehri, millet boğan söygüsü, özününki bu Xitaylarınki mini yuyuş olsun, bizde medeni taraftan kırgınçılık, milli taraftan kırgınçılık kılışını kançılık edip verişini, kançılık verişini qat'iy nazar bizden yo'qolmaydiganligimiz, kimligimizning hech qachon o'zgarmaydiganligini Mishayda tug'ilgan qizimizningki e'lon qilishi Xitoyga nisbatan bir zo'r jang e'lon qildi deb tushunaman. Shundaqla bizning xalqimizga vatanda yashayotgan, Xitoyning zulmini tortayotgan shu xalqimizga zo'r bir ilhom bo'lsa, chet eldagi yashayotgan bizga o'xshash muhojirlarningki g'ururni qo'zg'aydigan bir ilhom, bir dori deb tushunaman. Doğru deysiz. Şundaqla bizning xalqimizga vatanda yashayotgan, Xitoyning zulmini tortayotgan shu xalqimizga zo'r bir ilhom bo'lsa, chet eldagi yashayotgan bizga o'xshash muhojirlarningki g'ururni qo'zg'aydigan bir ilhom, bir dori deb tushunaman. Rahmat. Xo'sh, masalan, hurmatli huzurkashlar, bu yerda masalan sotninki tunji kuni guvohlik bergan ba'zi qarindoshlarimizni sotning tunji kuni ko'rmagan qarindoshlarimiz bo'lsa, bu yerda bir eslatib qo'ydim. Hozir Avstraliyadagi Baxtiyor Umar Bo'ri apandim bu yerda Mihray Mirzinsov xonimninki gapini qildi hozir. Tunugun
Muşu ikinci qatımlı sotda tünögün tuncu bulup guvalık bergen Şarkı Türkistanlık guvaçamdı. Tuncu şu, mesela tünögün sot 9'da London vakti etigen saat 9'da başlandı. Jeffrey Nice sot reisi Jeffrey Nice'ninki işleyiş notku bilen ve tunculu guvalık bergen şu Avustralya'daki aşı Bayı Bahtiyar efendim dep ötkendek Avustralya'da doğulup çoğun olgan ve her zaman kalbi vatanga talpingan, vatangil bilan bo'lgan rishini hech bir zaman üzmegen. Yada bizningki qizlarimizning Mehray Mezansop. Bu mu hem chet ellarda tug'ilib o'sgan bizningki yoshlarimiz uchunmi o'rnak tashkil qiladigan bir hodisa. Haqiqatan Baxtiyor Umar efendim deb o'tgandek tunugim bu singlimiz Mehray. Guvalık bergandan keyin bu nayt Mehray xonimninki guvalıgiga nisbatan nayt yaxshi inkasdan keldi ve nayt kuchlik bir guvalıkni berganligini ve ikkinchi qatimliq sotning bu nayt kuchlik bir guvochining guvalık bilan boshlanganligini hozirgacha ekran oldidagi qarindoshlarimiz buni qayd qilib kelyapti. Hurmatli Baxtiyor efendim, siz hamda Dünya Uyg'ur qurultayi ichki ishlar komitetiningki mudiri. Hamda bu qurultay Xitoy hokimiyati bilasiz ana sot boshlanishdan bir kun burun atalmış Abdumurayillik xalq hukumati Beijingda shu sotga qarshi muxbirlarni kuchli yig'in chaqirdi. Uningdan keyin Xitoy tashqi ishlar ministrligining bayonoti Jovlijan maxsus shu sotni asos tema qilib turib axborot e'lon qilishini chaqirdi. Xitoyninki masalan xalq gazeti bo'lsin, yer shari gazeti bo'lsin, hammasi cho'ng maqolalarni, obzorlarni e'lon qildi. Bu davom qilyapti bugungacha. Avval qatim shu razilliklarni qo'llangan va ta'dis qilyapti masalan. Xabarlarda Xitoyninki Jovlijanninki bayonotlari haqida qatnashchilar va yoki g'ochilar bo'lsin, mayli shaxsiy misollar bo'lsin, hammasiga ta'dis. Men shuni bir degim keldi. Siz shaxsan bu Xitoyning bu xil ta'dislarga qanday qaraysiz masalan? Shuni deydiki, Xitoy g'oljirlik bilan bu Uyg'ur sotiga hujum qildi. Xitoy g'oljirlik bilan Uyg'ur sotiga hujum qildi. Bu chet eldagi axborotlar gazetdagi shunday deyapti. Shunday. Onun Tayvan'daki va boshqa nimalarni gazetlarda shuni qo'yibdi, shuni qo'ydi. Men uni aytib ko'ryapman. Albatta Xitoy shunday qildi. Shaxsan men shu tema shu Avstraliya matbuotida qo'yilgan bir tema nima shu Xitoyninki bu zulmiga shu 70 yildan yoki 100 yildan yoki shu Xitoy kommunistlari bizni besib olgandan tortib tablogacha bevosita zulmga uchragan insonman va mening oilam. Men hayotimda bir jaholat bo'ladi ekan, bir jinoyat bo'ladi ekan, bu jinoyatni surishti qiladigan bir maydon bo'lish kerak. Şu meydanını ben bugün 62 yıllık hayatımda ben kutgan edim. Bana bugün London'da Uygur kolluğu sotu arkalı bu Xitoyning jinoyatini bütün dünyaya gösteren meydan hazırlandı. Benim hayati arzuyum amalga oshdi. Meningdek Xitoyning zulmiga uchragan milyonlagan xalqimizningki arzusi bugün amalga oshgan ekan, albatta Xitoy bunga o'tiramaydi. Bu Xitoyga nisbatan o'zini men dunyoda iqtisodiy jihatdan, harbiy jihatdan va siyosiy jihatdan dunyoni so'rayman, qo'shulaman degan bir kibri ochgan bir Xitoy kommunistlari bizdek butunlay yo'q deb aytaman. Uyg'ur degan hech nima emas degan bir o'zining ko'ziga ilmagan bir millatningki ularningki jinoyatni xalqaro jinoyat ekanligi to'g'riliqda maydon hazırlashimiz ular uchun albatta chirg'usiz ko'tarilmaydigan, qabul qilinmaydigan bir holat. Shuning uchun Xitoy buni chiramadi, ko'tarilmadi. Xuddi chet eldagi axborotlar degandek g'oljirlarcha bu polga hujum qildi. Shundaqla bizningki qahramonlarimizga, bizning faxrlanganlarimizga, tarixningki en güzel betlerge yazılgan ispat belgeçlerimizge meyli Uygur olsun, meyli Kazak olsun, meyli çetellikler olsun, şularına hücum kıldı. Ama lakin tarih ular için abidler buldu. Ben şu Dünya Uygur Koltuğu'nunki İçki İşler Komitesi'ninki müdiri buluş vazifemden sıktım bilen ben halkımga chet elde yaşayotgan barliq halkımga şunu arzu kılmayın ki, şunu yetkizgim keladigan ki tarixning yarqin beti tarafiga o'taylik. Tarixning to'g'ri tarafiga o'taylik. Bilib bilmay Xitoyning chet eldagi tashviqotchisi bo'lib qolmaylik.
tarixda ikki inson tarix betiga yozildi. Birisi vatan uchun, millat uchun hayotini qurbon qilgan. Sharaf bilan o'tgan insonlar. Yana birisi o'zining xalqiga, o'zining vataniga xiyonat qilganlar. Xiyonat qilganlar tarafı bo'lib qolmaylik, sharafli tarafdagi insonlar qatorida o'rin olaylik. Rahmat. Rahmat Baxtiyor efendim, bergen bu ma'lumotlaringiz, bu yurak so'zlaringiz, bu tavsiyalaringiz uchun rahmat sizga, tekrar rahmat aytaman. Bir yig'i salomimni davolay. Sizga yana albatta bu sotda yana davom qiladi, ikkinchi kuni bu shu kollegiyani qo'llagan, moddiy ma'niy jihatdan qo'llagan barliq azizlarga bo'libmi Avstraliyadagi vatandoshlarımga salomimni yetkazaman, rahmatimni bildiraman, ulardan faxrlanan. Shundaqla men bu Baxtiyor Umar efendi bilan aloqalashib va o'zi bilan necha qatim telefonda so'zlashib, guvohlik berish uchun o'zimning tavsiyamni qilgan bu Mehray qizimdan faxrlaman. Alloh hammanglardan rozi bo'lsin. Rahmat, televizor ko'rguvchilar, ekran oldidagi aziz qarindoshlar, bu shu savrichanlik bilan zerikmay bu Dunyo Qulti to'r televiziyasining naqmaydan programmasini hozirgacha ko'rayotgan butun qarindoshlarimizga rahmat aytamiz. Chunki bu biz uchun cho'ng bir madad, bizga kuch jasorat beradi. Biz har zaman kuchimizni xalqimizdan ekran oldidagi qarindoshlarimiz o'xshash pidakar qarindoshlarimizni olib keldik. Hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Aziz qarindoshlar, sot hozir qisqa bir tushlik damlash chiqqan, mush fursatdan foydalanib turib, biz ba'zi davlatlar qarindoshlarimizning ta'siratini oldik. Boya Avstraliya, Sydney shahrida yashayotgan jamoat arboblarimizdan Baxtiyor Bo'ri efendimiz ziyorat qildik va Baxtiyor Bo'ri efendim mushu ikkinchi qatimliq xalqaro Uyg'ur sot kollegiyasining ikkinchi qatimliq sotida tunji bo'lib guvohlik bergan Avstraliyadagi Mehray Bezanson xonimninki so'zini qildi. Biz boy askartdik. Bu qatimki sot Mehray xonimninki guvohlik bilan boshlandi tunji qatim. Endi bu yerda avval qatimki sot yana bu yil 6-oyninki 4-kundan 7-kunigacha Londonga chaqirilgan tunji qatimlik sot. Mana bu yanimizda o'tgan bizningki jasur pidakar lager shohidimiz, Sharq Turkistonlik o'zbek lager shohidimiz Qalbidur Sidiq xonimninki guvohligi bilan boshlangan avvalgi sud. Bu qatimmi yana bir xonimninki guvohligi bilan boshlandi. Aprel bu jasur guvohchilarimizga Hurmat Qalbinur xonim, siz avval qatim sud tunji qatim baydab o'tganda guvohlik bergan, sizning guvohligingizdan boshlandi avval qatim sud. Bu dami yana siz mushu bu qatim sudda guvohlik berdigan shohidlarimizga, guvohchilarimizga madad berish uchun Ataydan Gollandiyadan bu kelib yana bu sud qatnashib o'tirsiz. Rahmat sizni tekrar Alloh rozi bo'lsin. Mana sud bugun ikkinchi kuni qadam qo'ydi. Nihoyat go'zal shaklda boshlandi, davom qilyapti. Siz shaxsan buda nimalarni his qildingiz? Bu vaqtda o'zingizning yurak so'zlarini anglab baqsak. Rahmat. Assalomu alaykum barcha qarindoshlar. Sizlarga ko'p rahmat. Tushlik damlash vaqtinglardan foydalanib, orammasdan kech kunduz xizmat qilyapsizlar. Alloh rozi bo'lsin. Bu qatimmi men o'zim shu Gollandiyadan atayan mush qatimliq, ikkinchi qatimliq shu Uyg'ur sotini qo'llash, madad berish va kuzatchi bo'lish sifati bilan atayan kelib qatnashdim. Men o'zim intayin faxrlik his qilaman, chunki har qanday odamga bu qatnash fursati kelavermaydi deb o'ylayman. Bu qatim men shunday his qildimki, guvohlik bergan, suhbat chiqayotganlarni chet ellik tadqiqotchilar biroz ko'pga bu qatim. Aniki ularninki guvohliklarimi alohida kuchli bo'ldi, tarjimalardan his qildik. Aniki ham bu qatimmi bizning bir faxrlik Uyg'ur qizimizmi tunji bo'lib, shunday yaxshi guvohlik berdi. Undan keyin bugun ikkinchi kuni qadam qo'ydi. Bugungi suhbatlar guvohliklar intayin yaxshi bo'tdi. Bu qatimmi mush qatimlik guvohlikning nihoyatda kuchli ham yaxshi bo'lishini chindan umid qilaman. Mush orqali 12-oyda bir yaxshi bir natijalik o'zimiz o'ylagandek bir qarorninki chiqishini umid qilaman. Alloh rahmat. Rahmat. Qalbinur xonim, hurmatli televizor ko'rguvchilar, biz boya Xitoyning mustabid Xitoy hokimiyatining bu sotqa qilayotgan buzg'unchiliklarni deb keldik. Hamda shu darajada razillashganki,
oldin qatimmi shu sot ichilishga 1-2 kun qolgan vaqtida nayt rezil vaslarning hammasini ishga soldi. Ya'ni lager shaytlarimiz bulubmi lager shaytlarimiz asosan hujum nishoni qildi va hatto bu tunji guvochimiz oldingi sotninki Qalbinur Sadiq xonimninki psixologiyasini buzish, kayfiyatini buzish uchun vatanda ajrashib ketgan yo'ldishini ekranga chiqarib, bu yerda so'zligiga selib, psixologik jihatdan hammamiz inson bu albatta ruhimizga ta'sir qiladi. Şu sotdan bir kun bo'lg'ashqa deyman Qalbinur Sadiq xonim. Endi bu ma'lumotda aytgan vaqtida bu mustabid Xitoy hukumatining bu rezilligini naqadar rezil, mutam lökçek, mafya bir hakimiyet bo'lganligini ko'rsatdi. Zaten hozirgacha davomlashtiryapti buni. Şu vaqtda siz nimalarni his qilgandingiz? Masalan, siz tunji qatim guvohlik berdingiz avvalgi sotda, ammo hech tamtirmadingiz, hech qanday nima qilmadingiz. Sizga şu vaqtda nimani his qilgandingiz siz? Bana bu 6. ayının 4. günü tunji qatim bu sotu guvohlik berishni anglagan kuni bir kun burun xabar topdim. Hem şu bir kun burun bana o video keldi, yo'lishimni ashanda majburiy so'zlatkini. Chunki men bu yo'lishim bilan aloqam uzilishdan burunlam bu video ishlab qo'yganda menga bir 2 kundan keyin uchur yozibdi shu unidarni qo'shib meni. Kechirgan men seni qo'g'diyolmadim, meni bak qiynab ketdi deb. Men ashundan yo'lishimni qanchalik darajada qiynalganligini, buni besim bilan shunday so'zlaganini o'zim tushunib yetgandim. Şundan keyin qat'iy yo'lishim bilan aloqam yana bo'lmadi. Ben bu videoni shu bir kun burun ko'rib, o yo'lishimning shunday azoblik ichida o'ziniki chiroyli tatirib ketgan, tamtirab ketgan bir jiddiy holatda so'zlaganini ko'rib, o'zim ko'nglim shunday bearam bo'ldi. Bek azoblandim, qattiq ko'z yosh qildim men. Chunki mening sababimni yo'lishim ikkimizning bek yaxshi o'tibdi vatanda. Bizim romantik yaxshi kunlarni, turmushlarni kechirgan. Mening sababimdan yo'lishim ashanda azobli kunlarda yashayotgandim. Hozir u qanday narsa uni bilmayman, xabarim yo'q. Shunga atisi atiganda tunji bo'lib men guvohlik berganimni his qildim. Buni bilgan bo'lg'achqa men mushu Xitoyniki mushu tahdidlarini, mushu zulmlarini o'zimga bir qayta jasorat elib, to'xtabdi mushu sakna mening sening qayta adabingni berdigan, seningki sen uchun men yana shu davomli seningki Abdubashirga uchraydigan bir yaxshi saknika degan bir hissiyotda o'zim qaytadan bir jonlanib, jasoratga kelib, o guvohlikni yaxshi berdim deb o'ylayman. Rahmat. Allah razı olsun. Hürmetli uzar kökçüler ikrar aldık ki bu bizdeki cesur lager şahidimiz Qalbinur Sadiq xonim hazır şerhlab o'tdi. Şu tunji qatimlik sot başlangan kundan tortib Aşı tunji sotda guvohlik bergan, endi nayt ko'p lager shaytir guvohlik berdi. Hammasining vatandagi urug' tuqqanlarini aşı sahnaga chiqarib, ekranlarga chiqarib, majburiy so'zligiga silib, yig'izora qilib silib, yolg'onga chiqarib, endi butun o'xshamagan darajada avval qatim guvohlik bergan bo'lib, lager shaytlarimizga nayt ig'ir ta'didlarni, hujumlarni qildi. Endi ya'ni bularninki vatandagi urug' tuqqanlarini turmush bilishlarini go'raga ilib olib, anandan keyin bularga Ninki ovozni bo'g'ish taktikasi bu hamda mafiya qiladigan bir ish. Mafiyalarning qiladigan bir nimasi hamda bu hukumat zaten bir mafiya bir hukumat, mustabid kommunist Xitoy hokimiyat, mafiya bir hokimiyat. Hamda mesela avval qatim shu Sayragul Saudpayma hamda lager shaydi. U bir xonim hamda. Shuningmi shu bexatarlik organlari telefon qilib ig'ir darajada ta'did qilgan. Shu sotdan burun Basan unda qilamiz, Londonga basan bunda qilamiz deb ig'ir ta'didlarni saqan. Uningdan keyin hammasiga o'xshamagan darajada psixologik hujum qildi va sot tugagandan keyinmi taqiy yaqinqi mezgillargacha sizlarga bo'lgan hujum hammasi davom qildi. Taqiy Xitoy hukumati tunugun maxsus bu ba'zi lager shaytirninki qarlash materiali tushirilgan, rasmlar tushirilgan bir kartoshka yasab, bunun ichida Dünya Qurultayı'nın reis dolqun esapendim bu. Gulbar Hatıvacı var, Ömer Bekali var, belki başkalarının boz gerek. Bunu hemmisini bütün keng dairede, bütün ictimai taraftarlar takip ediyordu. Onun denkin bazı özünün çeteldeki gumaşçıların, çomakçılarını, hakkerlerin işkisilip, bütün ictimai Twitter'dayız, Facebook, YouTube türlük taraftarlardı mı? Mışı sot başlanıştın bir gün burum nayet iğir. Bu sotka ve sottaki guvaçılara, şahitlara, Dünya Qurultayı'ga nayet iğir şekilde hücum kılıvatıdı. Mesela biz tünögün az kırındaşlar ikra aldık ki şu tunji sotun nakmaydan programmasını başlagandan ki bizdeki Dünya Qurultayı tor televiziyasının YouTube sayfasıga nayet iğir hücum oldu. Şundaq vakti efendim.
o yüzlegen Xitayninki jasuslari, go'mashchilari, hakkerlar kirib olib, ig'ir shaklda sotqa, qurultay va guvohchilarga ig'ir shaklda til haqorat yog'dirishga boshladi. Bu sababdan biz to'g'richilar, hurmatli zo'r ko'rishlar, mush fursatdan foydalanib sizlarga eslatib qo'yaylik. Bizningki YouTube sahifasiningki kommentariyani bağ yazadigan, fikir yazadigan yerini taqab qo'yishga majbur qildik. Chunki butun nima bilan xuddi maslahatlashib olgandek yuzlab tunugin kirib oldi. Tunugin YouTube sayfamizni ko'rgan qarindoshlar balkim buni bildi deb o'ylayman. Xo'sh, hurmatli Qalbinur Sadiq xonim, ya'ni sizningki ko'nglingizni yerim qildik. İnşallah Cenab-ı Allah sizga texmo ko'p kuch-quvvat ato qilsin, salomat bo'ling. Sizga ko'p rahmat aziz qarindoshlar. Tunugin, ya'ni 9-ayninki 10-kuni Londondagi mushu sizlar ko'rayotgan Church House sarayida boshlangan Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasininki ikkinchi qatimliq soti bugun ikkinchi kuniga qadam qo'ydi. Tushdan burun qismi tugidi. Tushdan keyingi qismi boshlanish oldida turdi, birozdan keyin boshlandi. Yana bizningki Sharq Turkistonlik shoirlarimiz bor. Mening bilishimcha bizningki donliq san'atkorimiz, adibimiz bizningki bu yerda butun Sharq Turkiston xalqininki suyumlik bu yerda ustozlarimizdan biri Qurbon Mahmud efendimninki o'g'li Bakram Sintash tushdan keyin guvohlik berganlarning ichida hurmatli Bakram Sintash efendimmi bor. Biz Bakram Sintash efendimga muvaffaqiyat tilaymiz. Aziz qarindoshlar, biz turayotgan bu vaqtliq studio sotning ikkinchi qavati. Bu chet ellik muxbirlar, ajanslar turadigan bir bo'lim. Nayt ko'p turgan 10 dan ortiq agentlikning 20 dakika agentlikning muxbiri turgan kelgan bugun nayt ko'p. Nurg'un turgan yag'i chet el matbuotlarini izlagan bo'lsanglar kerak. Diqqat qilsanglar, tunugunning ham sot boshlangan yag'imi chet el matbuotlarida Angliya matbuotlarini asos qilib turib, nayt ko'p ikkinchi qatimliq sot haqida, Xitoyning sot qaratayotgan talablar, hujumlar haqida nayt ko'p xabar, maqolalar e'lon qilyapti. Xo'sh, Baxtiyor efendim, bu sotning tushdan keyingi qismi boshlanish oldida turdi. Sizning izohat qilgan so'zlaringiz bo'lsa. Eng muhimi mushu sotni qo'llash, mushu sotga chiqqanlarni qo'llash ko'rish bilan bo'ldi. Bu yerda bevosita ma'naviy va boshqa jihatda yoki iqtisodiy jihatda yordam qilish imkoniyati bo'lmagandan keyin sotga mushu sotni naq maydondan ko'rish, taqitish bizniki eng chong yordamimiz mushu sotga chiqqanlar uchun. Shuning barliq qarindoshlarningki taqitishni unutmasligini, Uyg'urlarningki tarixda bo'layotgan mushu sot mahkamasini qo'llash, hatto bu sot mahkamasiniki Uyg'urlar tomonidan emas, xalqaro insoniy huquqni oliy ko'radigan mehnatkash kishilar tomonidan qurilgan bir sot ekanligini, bu sotniki Uyg'urlar tomonidan qanday azizlanganligini, qadrlanganligini, buniki natijasiniki qanday bo'lganligini to'rt ko'z bilan kutadiganligini bizning mushu naq maydonda ko'rishimiz, mushuni taqitishimiz, mushuni texmo ko'p atrofdagi qarindoshlarga bu yerda til inglizcha bo'lgandan keyin bir necha kanallardan taqitlayotdi. Erkin Osiyo radiosi, Dunyo Uyg'ur qurultayi, Uyg'ur adliya arxiv biri, andan keyin mushu sotning o'zining tor beti bor. Bu yerda Uyg'ur tribunal deydigan. Shuning bularni dunyoning har qanday yeriga o'zimiz to'niga har qanday qadamga taqitishga bo'ldi. Bu yerda til cheklimasi yo'q, madaniyat cheklimasi yo'q. Haqqoniyat buni qilaylik qarindoshlar. Mening ta'kidlaydiganim shu. Rahmat aziz qarindoshlar. Dunyo Uyg'ur qurultayi tor televiziyasininki naq maydon programmasining alohidaligi biz maxsus mushu sotni guvohlik bergan, doklad bergan butun chet ellik mutaxassislarninkini so'zlarini Uyg'urchaga tarjima qilish uchun maxsus Dunyo Uyg'ur qurultayi 3 nafar bizningki tarjimonimizni bu qatimliq sotqa maxsus inglizchani Uyg'urchaga tarjima qilishga o'rinlashtirdik va tunugunning yog'i bu Uyg'urcha udulluq tarjima qilyapti. Bu yerda hurmatli bizningki Shivsiya turayotgan Uyg'ur ziyolilardan, bizning akademisiyanlarimizdan, san'atkorlarimizdan Qaysar Abdurasul efendim, bu yerda Uyg'ur xalqaro Uyg'ur qalamkashlar jamiyatining raisi,
o'zi bevosita keldi Londonga va namus qahramon tariqasida ayrim bir kabinda o'ltirib bu әтеген не қылыватқан тәржімалдық şu Qaysar Abdursul Efendim'ninki tәржімалдықы ve bundan başka yana demedi Amerika'dan bizdenki biz pedagog yaşlarımızdan Mustafa Aksu bu mu Amerika'da durup bir yerde elektronluk vasıta arkalı tercüme türügen tercüme kıldı ve çüştünken tercümalık katmıştı ve yana özüge Uygurca Yusufcan dep isim koyuvagan ve özünü Uygur dep атаған ve özüne muş Uygur halkınınki milli müstakillik görüşüge atıgan bizninki Germaniyalık German dostumuz var Rune dediğen tünögün İngilizceni Uygurcaga tercüme kılışqa qatnaşqan da bu Rune'ninki yani Yusufcan'ninki Uygurcası xili Uygurlarninki qaraganda ayt yaxşı biraz Qashqaycha talaffuz so'zlaydi çünkü Qashqay nimani Uygurchani Qashqaycha o'rganib ekan. Endi bir Germanninki endi shu darajada bir Uygurchani o'rganib o'zi berib o'rganib. Mushundaq bir xalqarалық bir sotda shunda murakkab to'xtatlarni bu yerda Uygurchaga tercüme qilishi bu haqiqatan biz gururlandırdı hakikaten hem de bir yerde çünkü nurgun çetelerde yaşlarımız özünün anıtlığı ehemmiyet vermeydi. Yaşlarımız bilmez. Otur yaşlılarımız mı özünün anıtlığı ehemmiyet vermeydi. Özünün anıtlığını küçeytişke, onu terakki kıldırışka ehemmiyet vermeydi. Sel qaraydı hem de. Ayaktan Xitay. Bizden Uygur halkınınki anıtlığını, medeniyetini, bütün milli miraslarını yoktu mende vatıdı. Miyade biz sel qaravatka özünün anıtlığı sel qaravatkalar. Muşundak bir şarayette bir Germanninki kopup Uygur içine özü ügünüp muşunda bir sotta İngilizceni Uygurca tercüme kıldığan bir halga kelişimi bütün yaşlarımız örnek ilişki tegişlik, bütün Şarkı Türkistan halkı örnek ilişki tegişlik, hemimizin gururlandırıcı tegişlik bir iş. Ben bir yardım ekran aldı da bu fidakar halis Şarkı Türkistan halkının süyümlük oğlanı Rune efendim yani Uygur ismi Yusufcanlı değil, Yusufcan'a alayda tekrar bütün ikra aldı ki kardeşlerimiz vakalten tekrar rahmetimle bildirmen. Az kardeşler Sottinki baş sotçusu Jeffrey Nice efendim muhbirla ve başka bağla şehittinki kadımlar aslasında sot sağlığa kırvatıdı. İnşallah çünkü sotman aydı yukarı seviyede buldu dep oylayımız. Bayı Bahtiyar Ömer efendim kalbine sıra hanımı dedi. Bu kadar sotu biz onun aldı mı degen tok. Çünkü bu sot aslasında hüküm çıkış basıkışı karab ketip atıdı. Bunda boğanken bir yerde bu kadar Şarkı Türkistanlık şahitlerinin sanı bir arası köp, çetellik mutaxassis degende mi qonunşünaslarning, hukukçularninki sanı biraz köp. Çünkü hem de bu hüküm çıkış basıkışı ketip atqan üçün, xulosa chiqarish basıkışı ketip atqan üçün bu sotninki nimasi shu şekilde devam qılıp atıdı aziz qarindoshlar. Yana bir eskartib qo'ydigan narsa hamda mana bu hammamiz Angliyaga mana kasallik sababidan yig'ilib qolmaganligimiz uchun Yusufcan qarindishimiz o'xshash ba'zilar yana Mustafa Tunogundan tor orqali tarjima qildi. Ya'ni bu naq maydon taqitishninki torda ko'rilishi bir qadar kechikdi bir necha sekund. Endi uni anglab yana ovozda tarjima qilganlik uchun bu yerda bizga kechikish bo'ldi oldi-keyin. Shuning buni xato tushunmasliklarni umid qilamiz. Agar hammamiz kelib mishada naq maydonni ko'rib mishaniki tarjimani anglagan bo'lsak albatta unda ahvollar yuz bermaydi. Chunki bu texnik jihatdan hal qilish imkoniyati yo'q ba'zi masalalar bor. Chunki buni eskartib qo'yay dedim. Rahmat. Hurmatli huzur ko'ruvchilar, bu beshiga kelganda biladi deydigan bir gap bor bizda. Hamda bu qarmoq sirtqi ko'rinishdan ayt oson. Ama hamda bu mushu sot o'tkazilayotgan zal Churchill House sarayi sot kollegiyasidan birlashib turib bu sotninki bexatarligi kapolatlik qilish uchun chunki avval qatimli sotni Xitoy hakkarlari sot kollegiyasininki to'rbetiga shundan Baxtiyor efendim hujum qilib palashalga tushirib qo'ydi. Endi bu yerda bu sotqanni palashalga tushirib qo'ymison deb simliq internet bog'latishini kesib etdi. Bizmi bu qatim yana o'zimizning uskunlarini akasak ularni bu yerga akragil qo'ymadi internet bog'lanishini kiralash uchun maxsus muşlarınki, muşu zalninki texnik bexatarlik bölümünden maxsus bu şu kompüterlerin hemsini kiralaşıp doğru geldik. Onu kiraladık sot başına çıkı yarım saat kalkanda, onun bütün programlarını kayıt yükleş doğru geldi. Bulardan kiralagan bu kompüterleri, özümüzün kompüterleri işlekli koymadı bir yerde bexatarlik için. Şu an teknik cihattan bunu tanışıp, onşap kıpağıcı biraz tünögün teknik cihattan biraz üzülüp qilish, ketib qilish, to'xtab qilish avvaldir ko'rindi va inshaalloh bugun nihoyat yaxshi boshildik. Hech qanday texnik jihatdan bir program
problem ko'rilmadi aziz qarindoshlar. Bag'asir mukammal yaxshi ketyapti. Inshaalloh hammalarning duosi bilan, hammalarning madadi bilan bu sotnimi ikkinchi qatlamli sotnimi nəhayət yaxşı, muvaffəqiyyətli bir axırlaşdırmamız degan ümidimiz və bu sotnimi 12-ci ayın axırıgacha bütün xalqimizga foydali, nəhayət yaxşı bir hökümning, yaxşı bir qarorning chiqadiganligiga ishonamiz va shuni bütün Sharq Turkiston xalqi yurakdan orzu qilamiz. Xo'sh, Qalbinusra xonim bir qancha minut qoldi. Eng oxirida sizning yurak so'zlaringiz bo'lsa, yana anglayli. Masalan, o'zingizningki lager shoirlari bor. Avval qatam Amerikada lager shoirlarimiz bor. Fransiyada bor, Shvetsiyada bor, Gollandiyada bor, yana masalan Ömerbek Ali efendi bilan. Bularga bir ekran oldidan yurak so'zlaringiz bormi deydigan? Assalamu alaykum. Tekrar barliq lager shoirlari oldin qatimda tang guvohlik qatnashib, shundaq isil guvohlik bergan aziz qarindoshlarim, ularning salomlari bor sizlarga. Hammasniki bular qatnashamag'anligidan ko'ngli yerim, lekin hammasi menga salom aytdi, telefon qildi, so'z qoldiribdi. Bizning salomimizni yetkazing, bak xursand bo'ldik sizning aşağıda bo'lganligingizdan deb. Bularning hammalarga salom bor. Bularning yana kutadiganim o'zlarini yaxshi asrab, guvohliklarni bilan berib, salomat, sog'lom bo'lishini umid qilaman. Ham yana Abaytullo Baxtiyor efendimi degandek, sizmi deganga o'xshash barliq muhojir qarindoshlarning cho'qim vaqtini chiqarib, shu Dunyo Uyg'ur qurultayiniki, shu tor televiziyasini naqmedan ko'rib, buni ham bahrlab tarqitishini, ham buni qo'llab, yaxshi yurak ifodalarini bildirib, chin dilidan qo'llab-quvvatlashini, madad berishini umid qilaman. Rahmat. Müşahede bir eskartib qo'yay dedim, amaliyotda shu oldin qatimmi, bu qatimmi shu Xitoyniki nas kasal sababi bilan nurg'un qarindoshlarimiz kelmadi. Lekin mayli qurultay bo'lsin, mayli sud mahkamasi bo'lsin, bütün guvohchilarning bir şey kelib naq maydonda guvohlik berishni chin qalbimizdan umid qilyaptik. Lekin ba'zi shu rasmiyat sabablar, eng cho'ngi shu kasal sababidan kelish imkoniyati bo'lmadi. Masalan, maqatim Turkiyadan bor, boshqa yerdan bor, kelish imkoniyati yo'q qatdi. Hatta ba'zilariniki davlatga kirish imkoniyati yo'q ekan, chiqiq qilib bo'ladi ekan. Masalan, Avstraliyadagi Mekray xonim davlatdan chiqish ruxsat topdi, lekin sen qanchalik vaqt kelalaysan, agar davlat chegara etilgan taqdirda sen 1 oy, 2 oy sirtda qolishing mumkin degandek shunday sabablar tufaylidan kelish imkoniyati bo'lmadi. Boshqalarmi shunday, lekin bu Turkiyadagilarni akalayilsa qat'iy imkon yo'q. Hatto Angliyaga, shu Shotlandiya bilan Angliya fuqarosidan boshqa odam kirishga bo'lmaydi ekan, masalan, Qizil rayon bo'lsa-da. Shu sabab bilan biz nihoyatda qattiq kuchdik. Qarindoshlarimizni o'tda kelgizibdi, lekin imkon bo'lmay qoldi. Bu Qozog'istonning ahvoliga kelsak, bular kelish imkoniyati bor ekan, Qizil rayon bo'lmagandan keyin. Lekin bularni akilish ajoyib bir mushkul bir ish bo'ldi. Balkim anglagansizlar, uch qarindishimizniki faqat mushaga kelish iqtisodiy chiqimini qurultay o'z ustiga olib $10,000 ortiq pul chiqadi. Ya'ni 4 davlatdan otilib shu qarindoshlarni kecha kunduz telefon orqali tang menib, tang o'tirib, tang qo'pib, shu qarindoshlar bilan bo'lib, buni qurultaydagi erkin qarindishimizning ko'p kuchida ham zehni bütün vücudu bilan qig'ashqa bu qarindoshlarimizni sog' salomat bu yerga elib keldi. Bu yerdagi kasal sabab bilan emas, bularning bexatarligi, yana qaysi davlatlardan o'tish, qandoq yo'l minib, nadan naga kelish, bu nihoyatda tasdiq to'xtadi. Haqiqatan biz o'zimiz ko'rdik. Bu qarindoshlarimiz nihoyatda minnatdorligini bildirdi. Shuningga bu yerda kelanmaslik boshqa sabab emas, o'sha kasalning sababi bilan nurg'un qarindoshlarimiz kelanmadi, amaliyotga kelgisi Shuningga buningki hamda o'zimiz hal qilolmaydigan haqiqatan nurg'un masalalar bo'ladi ekan bu dunyoda. Shunga o'zimizniki mush qarindoshlar bilan ko'rishanmaganimiz mishada bu bir odamni mayuslantirdi. Lekin shundaqdimi bir necha qarindoshlarimizning kelgini nihoyat xo'shallik bir ish bo'ldi. Pay hurmatli Baxtiyor efendim degandek 3 nafar lager shoiri keldi. Hammasi Sharq Turkistonlik. Bizning qarindoshlarimiz, birisi G'ulji Chapchaldan, birisi Oltaydan, birisi Cho'chakdan. Bu lager shoirlarimiz atlikka Xudoyim birisi atlik 3dan keyin guvohlik berdi. Baxtiyor efendim deb o'tgandek biz ham dunyo qurultiyi bo'lish suhbatimizda ashlan akilimizda haqiqatan masalan
normal ularninki kirish chiqimidan siz degandek 7-8 hassa ortiq chiqim to'lash majbur. Birisi Xitoyning besimi bor. Bu yerdan yushurin chiqish kerak. Boshqa davlatlarga yo'tkilish kerak. Undan keyin ortlarında bir davlat tushgandan keyin nurg'un qiyinchiliklar, to'sqinliklar uchirdi. Bu davlatdan u yana bir davlat tushdi. U davlatni olmish yana bir davlat tushdi. Shunday qilib bu Londonga intayin tez bir sharoit keldi. Bu 10 ming o'rinlar ortiq chiqim ketdi. Bo'lmasa hech qancha nima ketmaydi. Yani Qozog'istondan udul uchib kelsa, o'sha yerda shu darajada nima bo'ldi, ammo bu qarindoshlarimiz bilan aytgan shu maydon programmasida ko'rgan qarindoshlar belki ko'rgansizda bularning 3 nafarning ismini deb qo'yamiz. Baxt Ali Nur, Baxt Ali Nur o'zi qo'lchi chapchaldan, undan keyin Yerbaqt Otarbayeva 6 oylik, undan keyin O'rinbek Ko'ksibek va bu cho'chaklik atdigan miyada ekran oldiga kelganimiz Yerbaqt efendim. Yerbaqt efendimning Uyg'ursini ayt yaxshi hamda. Uyg'ursini ayt yaxshi. Ular aytdi bu guvohlikni berib bo'lgandan keyin masalan hozir Qozog'istonda ba'zi yana shoirlarimiz bor. Ularni ekran orqali suhbatga qatnashmoqchi. Inshaalloh boshqa bir o'zgarish bo'lsa biz aytib ularni guvohlik bergandan keyin mushu sizlar ko'rayotgan kichik studiyamizga taklif qilamiz va Qozog'istondagi qozoq qarindoshlarimizga bog'lanamiz. Bu yerda boshqa lager shoirlar va ularga bog'lanamiz. Jarayonda mana Qozog'istondagi guvohlik to'g'riliqni qisqacha to'xtalib o'taylik. Birinchi qatimda biz Qozog'istondagi guvohchilarimiz bilan ko'rishamiz, chunki ikki qozoq qarindoshimiz borda sotga chiqqan. Ikkinchi qatimda bu uning ustiga shu tashviqot xizmatida hamda tilimiz o'xshamaganligi uchun ancha sabab nurg'un qarindoshlarimiz bilinmagandi bu sotning bo'layotganini. Ikkinchi qatim qozoq qarindoshlarniki qizg'inligi nihoyatda yuqori bo'ldi. Men bilan o'z bevosita aloqalashib yoki sot bilan aloqalashib shu guvohlik bergan qarindoshlarimiz 50 dan oshdi amaliyotda. Buniki til mush sababdan ancha-muncha qozoqcha o'rganib qolgan bo'ldim men. Nurg'un qarindoshlar bilan tanishgan bo'ldik. Hatto shu qarindoshlar bilan aloqaga ko'p ketdik. Yerbaq bo'lsin, boshqalar bo'lsin, nihoyat yaxshi aloqalashib. Chunki vaqtni nihoyat uzun o'tdi bu tayyorlik jarayonlarida. Lekin hamma qarindoshlarimizning guvohligini tayyorlashga imkon bo'lmadi, chunki hatto Mishak Angliyaga kelib bo'lgandan keyin biz bilan aloqalashgan qozoq qarindoshlar bor. Bular o'tishrak qarindoshlarimiz shu sotga yordam qilsak, bizmi o'zimizniki bir Sharqiy Turkiston fuqarosi bo'lganligimiz bilan o'zimizning ko'rgan zulmimizni dunyoga anglatsak deb nihoyat cho'ng kuchidi. Lekin vaqtning cheklimiz tufaylidan biz bularni qilib bo'lmadik. Birinchi qatimliq sotda biz 7,5 oyda tayyorlik qilgan. O'xshash shu 150 ga yaqin guvohlik. Ikkinchi qatimda 2 oydan ortiqroq vaqt ketdi, lekin shuningdan o'xshash 150 dan ortiq guvohlikni tafsiliy ishlab chiqdik. Shu sahna orqasidagi qarindoshlar 50 dan oshdi. Shu inglizcha tarjima qilgan. Buning ichida Turkiya, Amerika, Avstraliya, Yevropadagi akademik Uyg'ur akademiyasiniki xodimlari, Amerikadan 20 dan ortiq odam shunga yordamlashdi. Kanadadagi qarindoshlarimiz bor. Hurmatli To'yg'on apandiniki riyosatchiligida 6 qarindoshimiz bunga yordamlashdi. Yevropada 5 qarindoshimiz yordamlashdi. Turkiyada 7 odam shunga yozuvchilar qishlariga yordamlashdi. Avstraliyada Avstraliya Sharqiy Turkiston jamiyati yana buningdan hurmatli Turkiston ismini unutib qoldim tuyuqsiz. Kechiringlar. Bize ciddiyleşiş var bizde. Nur Mehmet Türkistan efendi bu hizmetlerimizge yardımlaştı özü. Hem de Avustralya Uygur Akademisi'nden İlhamcan efendi o yana 4-5 adamla riyasetçilik kılıp bizden bu yazıkçılık hizmetlerimizge yardımlaştı. Yani Dünya Uygur Kurultayı Uygur Adliye Arxip Ambirdim koşkanda 9 teşkilat 50'den artıq adam 2,5 ay jarayonida kecha-kunduz jafolik xizmat qilib, shu sotga chiqayotgan barliq materiallarni birdan qo'ldan o'tkazib, Uyg'urchani inglizchani Uyg'urchaga tarjima qilib, uning hammasini yana shu guvohchilarga qaytadan qo'l qo'yg'izib, nihoyat bir jafolik yo'llar orqali buni xalqaro o'lcham bo'yicha shu sotniki bevosita talabi bilan o'rindab chiqdik, lekin bu haqiqatan oson to'xtamadi. O'tganda mandach aytgancha 3dan 1 qism vaqtda o'xshash natijani qo'lga keltirdik.
Buning uchun bizga yordam qilgan ma'naviy moddiy jihatda yoki yoziq material tayyorlash jihatda yordam qilgan barliq qarindoshlarimizga chin yuragimizdan samimiy rahmat aytamiz. Rahmat, albatta bu mushu sotninki o'sha qurilgan masala o'tgan yil 9-oyda Dünya Uyghur Qurultayı'nınki reis Dolqun Aysa efendimninki bu Jeffrey Nice efendi bilan ko'rishib iltimos qilishi bilan o'tgan yil 9-oyda qurilgan. Qurilgandan keyin nihoyat tez suratda bu xizmat kirishdi bu sot. Bu xalqaro o'lchamlik bir sot bo'lgani uchun buning nurg'un bunun tayyorlıq nimalar bo'ldi. Necha 10 ming betlik yozma arzlar keldi. 10 ming betlik birinchi qatimliq sotda tayyorlangan, ikkinchi qatimda yana 10 ming betdan ortiq nima tayyorlangan. Hamda masalan bu bütün sotning guvohchilari mushu avval qatimki sotga 10 nechadan bu qatimki sotga 10 adam deb o'ylab qolmanglar aziz qarindoshlar. Buning kelgan yozma arzlardan necha 500 ortiq odamga deyman yozma arz sungan shuni oldin ichidan faqat o sotda ba'zi savollarni so'rash uchun chaqirgan guvohchilar buningda tarjima qilingan 10 necha ming betlik uyg'urcha arznoma inglizchaga tarjima qilindi. Buningga masalan Uyg'ur akademiyasi deymiz Baxtiyor afandim degandek bu yerda. Uningdan keyin bizningki Uyg'ur olimlarimizdan alga tunilgan Rishad Abbas afandimning boshlamchiligidagi tarjimonlar hay'ati nurg'un qarindoshlarimiz xolis yordam qildi va moddiy va ma'naviy jihatdan nurg'un qarindoshlarimiz, tashkilot rahbarlari, aktivistlarimiz yordam qildi. Hatto Turkiyada o'qiyotgan o'quvchilar o'zining o'qishni ochgan ishingan pulni sotga yordam qildi. Hatto Qozog'istonda pensiyaga chiqqan ayollar choyda o'ynab, choyda yig'ilgan pulini pensiyaga chiqqan ayollar bu yerda qanchalik maosh tegadi Qozog'istonda. Yana sotga yordamga vatdi va qarindoshlarimiz. Bular haqiqatan mushu sotning qurg'uvchilari, haqiqatan mushu sotning moddiy va ma'naviy jihatdan qo'llab kelgan qarindoshlarimiz. Bu sotning haqiqiy qahramonlari, haqiqiy fidokorlari desak bo'ladi. Hamda mishadek eng muhim narsa rabay deyishgandek 1 yildan ortiq tayyorlik qildik bunday aytgan chaqda. Chunki bu Jeffrey Nice efendi bilan Dolqun Aysa efendiningki ko'rishishi faqat 9-oyda boshlangan emas. O'tgan yil 7-oydan 9-oygacha tayyorlikni bir necha qatim qurilgan vaqti 9-oyda. İltimos qilib qilgandan keyin anadakin bu xizmat boshlanib 1 yil bo'ldi-da. Bu Dunyo Uyg'ur Qurultoyi bo'lsin, bu Uyg'ur mustaqillik harakati bo'lsin, bu ichidagi eng uzun vaqt ketgan, eng jiq odam hamkorlashib, planlab o'rinlashtirgan nihoyat cho'ng bir projekt bu. Shuning hammasiga abaysiz degandek Dolqun Aysa efendi, Rishad Abbas akamiz bevosita haftada bundanki ilqi haftada bir yig'in bo'lgandan boshqa qo'shimcha yana necha qatim yig'in bor. Sotuvlar o'tkazilgan yoki o'zimizning ichida bo'lsin. Masalan, bu yerda tarjima guruhi qurildi. Anadaki guvohchilar guruhi qurildi, tayyorlik guruhi qurildi degandek. Bu yerda yozilayotgan shu xatning o'zini o'qib bilishim bir gap maxsus biz hamda shu ishni 20 soat qilganligimiz uchun biz ulgurgan bilan Dolqun Aysa efendi Rishad Kamilga o'xshash o'zining xizmatidan sirt yana bu ishga ko'ngil bilib riyosatchilik qilayotgan odamlar buni ulgurolmaydi. Hatto ko'p shu tayyorlik xizmatini ko'rib chiqish shunda tasti. Lekin bu tarixiy bir xizmat, eng cho'ng bir projekt bo'lib qoldi. Inshaalloh bu xalqimizniki erkinligi uchun, mustaqillik uchun eng cho'ng to'k bo'lib qoldi deb qarayman. Rahmat, mana qiziq ishlayotdi. Hurmatli huzur ko'rishda biz bu yerda programmani Dünya Uyghur Qurultoyi televiziyasining naq maydonida taqdim. Bizni boshqa kameramanlar kelib, bizning naq maydon programmamizda ne xabar ishlayotdi. Kaynimizdagi logoni, masalan, uchimizni hozir kamerani akab yanimizda tikilib oldi. Chunki o'ng qo'l tarafimda butunlay chet el muxbirlari bor. Bularmi bizning berayotgan shu naq maydon programmamizni az surat kelib filmga ishlayotdi. Bu biz uchun foydali bir ahvol. Hamda miyada necha kundan davlatimiz o'tgan qatimni degan bexatarlik eng muhim omil bo'lganligi uchun o'tgan qatim ancha-muncha naq maydonni boshqa yerlarda taqtishga tirishgandik. Atrofdagi muxbirlar, lekin ikki tarafga hozir nima qilib qo'yibdi, ogohlantirish. Yana naq maydon taqtishga bo'lmaydi, surat tortishga bo'lmaydi, telefon ishlatishga bo'lmaydi deb. Demek bu yerga qatnashganlarnikimi bexatarda qo'ydilishi kerak. Chunki sizlar ko'rdinglar, oldingi kuni mana shu guvohlik chiqqanlardan boshqa sot xodimlarinikimi hajviy suratlarini ishlab Xitoy nihoyatda og'ir o'zining shaxsiyatiga tegadigan shakllarda boshqalarning shaxsiyatiga
neyimiz obro'yga hujum qildi. Ya'ni bundoq bir lo'kchak davlatniki bir partiyaniki har qanday ish qo'ldan keladiganligi uchun hamda g'arbga o'xshamaydi Xitoyning madaniyati. Shuningga bu yerda o'zimizdan boshqalarni filmga chiqarmaslik, surat tortmaslik qattiq bir qoida bo'libdi haqiqatan. O'tgan qatam bu yo'chiqdan foydalanib ancha-muncha tarqatgan bo'lsakmi, bugundan tunog'undan boshlab bu surat tortishga yoki o'zimizdan boshqalarni surat olishga qattiq cheklandi. Buni uqtirib qo'yildi. Rahmat, hurmatli Baxtiyor efendim. Men bu boya his qildim. Tunog'a qaraganda bugun biroz bexatarlik tadbirlarini kuchaytgandek shuni his qildim men. Biroz xodimlarning pastki amalli xodimlarning sonining biroz ko'payganligini his qildim. Balkim bular bir uchirg'i ega bo'lgan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Avval qatim nayt qattiq ig'irti bexatarlik tadbirlari favqulodda, chunki Xitoy yomon ta'dis solgan. Hatto 1-2 ming kishilik namoyish qilamiz deb baxtdi, o'qib baxtdi, xeyli nayt ig'ir darajada ta'dis solgandi. Endi bu yerda aziz qarindoshlar, hozir boshlangan, mana bir qancha boshlangan o'qibdi, hozir boshlangan chet ellik mutaxassislarning sizlarning dokladlardan boshlanib, uning keyindilla Bakram Sintash, ya'ni bizningki milliy ustozlarimizdan Qurbon Mahmudning o'g'li Bakram Sintash Amerikadan naq maydondan tarqatishga guvohlik berdi, to'xtab turing Baxtiyor efendi. Uningdan keyin bu tarjimonlikni boya sizlarga deb o'tdim, keyin kirgan qarindoshlar balkim anlayamay qaldinglar. O'ziga 100 ta Uyg'urcha ism qo'ygan va Qashqarga berib, maxsus Uyg'urcha o'rgangan, bir qancha yil turib, Girman qarindishimiz deydi, qarindishimiz bo'lib ketsa zaten o'zimizningki Runa efendim inglizchadan Uyg'urchaga tarjima qiladi, biroz Qashqar talaffuzida. Bütün tushdan keyin beradigan bütün guvohliklar hammasi Uyg'urchaga tarjima qilindi aziz qarindoshlar. Shuni tonish bilishinglar, xabar qilib qo'yinglar. O'zinglar turayotgan o'sha ekran oldidagi aziz qarindoshlar, o'zinglarga tava gruppalarda, ijtimoiy tarmoqlarda, WhatsApp gruppalarida bu sotninki adresini keng doirada taqib qo'yinglar, do'stlaringlarga tavsiya qilinglar, obuna bo'lsin va bu tarixiy fursatni qochirmanglar aziz qarindoshlar. Xo'sh, hurmatli zo'r ko'rishlar. Rahmat, hurmatli qalbingiz sirda xonim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aziz qarindoshlar, unda bo'lsa, diqqatinglar sotdi bo'lsin. Assalomu alaykum. Alvat qarindoshlar. Assalomu alaykum. Qanday ahvolingiz? Yaxshimi, Yusufjon? Hozir sotninki naq maydon tarqatishga tayyorlik qilyapmiz. Runa, ya'ni Yusufjon qarindishimiz tarjimaga tayyorlik qilyapti. Men anglayapman. Yüz görünüşünüz çıkmadı.
Sizning gaplaringizni anglay olmaydi ekanman. Ma'qul. Assalomu alaykum. Kelayotgan resimlarni sal keyinroq ko'raman, ham ovozini sal keyinroq anglayman. Shuning uchun meniki tarjimonim bor. Balkim sal keyinroq chiqishi mumkin. 5 sekund, 10 sekundlik rasmiy naq maydonda bo'lgan gaplardan keyin chiqishi mumkin. Shuningdek, bu so'rayman. Endi tribunal yana boshlasa, men bevosita tarjima qilishga boshlayman. Assalomu alaykum. Rune Steenberg, Erotismim Yusufcan. Men insonshunos Uyg'urlarni tadqiqot qilayotgan ham Uyg'urchani tadqiqot qilayotgan 10 yil bo'ldi.
men burun Peşker'de bir mezgil turgan, hazır Xitayga bara almaydı ekenmen, şunun üçün sırtdaki Uygurlarni, chet eldeki Uygurlarni tadqiqat qilyotiman. Men bugun sizlarga shu Uyghur Tribunalda bo'lgan inglizcha gaplarni Uyg'urchaga tarjima qilay. Men kesbiy tarjiman bo'lmagandan keyin hem Uyg'urcha mening ana tilim bo'lmagandan keyin ba'zi gap so'zlar balkim sal oddiyroq bo'lib qilishi mumkin yoki to'g'ri to'liq tarjima qilolmasligi mumkin. Shundan pul so'rayman, kechirim so'rayman. Yana ikkinchisi, men Londonda bo'lmagandan keyin Berlinda turyapman hozir. Men Uyghur Tribunalni to'g'ri orqali anglayman. Shuning uchun naq maydonda bo'lgan gaplardan sal bir necha sekund sal keyinroq anglaydi ekanman, ham sal keyinroq tarjima qilaman. Shuning uchun tarjimanim balkim ondan 5dan 10gacha sekundlar keyiniga tortishi mumkin. Hozircha Uyghur Tribunal tushlik dem elishdan tahi qaytib boshlamadi. Ular boshlasa men bevosita tarjima qilishga boshlayman. Yusufcha apandi to'g'ridaydi. Hozir oldi bilan guvoh demoqchi bo'lganlar John Packer bilan Yona Diamond bo'ldi. Ikkisi cho'ng bir dokladni yozgan, bir reportni yozgan. Newsline report degan. U Uyg'urlarga bo'lgan irqiy qirg'inchilik to'g'riliq bo'lgan bir cho'ng bir report. U bek danga chiqqan bir report, ko'p odam o'qigan bir report, xeli ta'sir bor. Uyg'urlarning ishlaridan burun ancha shug'ullangan, lekin report edi. Kishilik huquq qonunida professor ham ekspert bo'lgan shiki odamlar. Endi boshlaymiz. Kechirim so'rayman. Sal ishimiz chiqib qolgan. Yana 1 minutdan keyin boshlaymiz. Good afternoon. I'm sorry for the delay. Men hozir degan yaxshimisizlar? Kechirim so'raymiz. Sal kechilib qoldik. Damit Appendi, sizga ko'p rahmat guvohlik berganingizga. Men sizni tushirib beray, hem reportimiz to'liq ozroq so'zlab beray.
Professor John Packer Ottawa Üniversiteti'nin kanunchilik professori bo'ldi. Burun bu Essex Üniversiteti, başka üniversitelerde kişilik hukuku bölümde işleyen. U Harvard hem başka çoğu üniversitelerde doktorat bergen. Hem dünyada tanınan mütehassıs adam buldu. Kişilik hukuk kanununda. Diamond Appendi, Raoul Wallenberg Center'da kişilik hukuku mütehassıs bulurken Diamond Appendi kişilik hukuk kanunu hem kişilik hukuk pratik doğruluk köp doktorat yazgan idi. U köp teşvikatlarda işleyen. Maşikisi bille çoğun bir report yazgan. Uygur'a boğan irki kırgınçılık toğruluk. Ular tribunal'a tapşırıp bergen karıstı. Şu ulanın report'un ki kıska mezmunu buldu. Hem onun içteki bir neçe muhim noktalarını yeni düşündürüp berdi. Ulanın doklatında Uygurlara bolgan cinayet hem irki kırgınçılık kıldıran işlerden ibaret buldu deydi. Ulanınçı çokum ispat pek enik buldu. Uygurlara azı irki kırgınçılık Xitay Uygurlarını yok makçı bolgan niyeti enik kılış için yeterlik mi ispat bayken deydi. Rahmet sizge. Men azı bizning report to'g'liq azroq so'zlab beray. My report 50 mutaxassislarninki ishlarni elib bir report to'plab qilgan edi. While we did not address crimes against humanity, our factual findings can and should be admitted. Onun soraydigan sualı hazır irki kırgınçılık Uygurlarga irki kırgınçılık bolup atmandı. Ondan bolup atkan bolsa Xitayning hökümeti onunğa mesul bulandı. U Xitayning hökümetinin günahı bulandı bulmandı. Biz azı körüatkan melum bir şahsininki günahı emas, bir çok bütün bir devletninki günahı buldu. Xitay burun Birleşken Devletler'de boğan kırgınçılıkka karşı turvatkan bir kağızga imza koygan idi. Şunun için imza koygandan keyin ulanınki devletde kırgınçılık bolup kalsa ulanınki öz günahı buldu hem ular
xalqaro sotning oldida cho'qim javobga bo'lish kerak. To assess the crime of a crime of the severity, magnitude, and complexity of genocide. Next slide. So this is the definition. Hozir bo'lib o'tgan Uyg'urlarga bo'lgan jinoyat bir shaxsniki emas. U butun davlat hukumatniki gunohi bo'ldi. Uning ichiga pek ko'p odam kirdi ham sunniy aqlliq degan mashinalar kirdi. Under a state responsibility analysis, the primary sources of law are the genocide qirg'inchilikniki and the ILC's articles on responsibility of eng muhim bo'lgan nuqtasi boshqa bir millatni yo'q qilmoqchi bo'lgan niyatdan iborat bo'ldi. is not legally binding, though it can be considered persuasive authority. Article 31 of the Vienna Convention on the Law of Treaties, next slide, provides the applicable interpretive approach. A treaty shall be interpreted in good faith in accordance with the ordinary meaning to be given to the terms of the treaty in their context and boshqa bir qonunni Birleşken Devletler'ninki qirg'inchilikqa qarshi turayotgan qonunni qandaq o'qish kerak, qandaq tushunish kerak deb so'zlab berdi. Uningga Xitoymi imzo qo'ygan edi. Shuning uchun umid Xitoyga hisob bo'ldi. Neither of which necessarily entail physical or biological destruction of the group members. An interpretation of group destruction as encompassing the social unit in all Devletlarninki yezishcha, uning dokumenticha irqiy qirg'inchilik 5 nuqtadan birsi bo'lsalar bo'ldi degili bo'ldi ekan. The interpretation of the intent to destroy the group as such is not limited to an imminent physical destruction. Sizsel astırak sözlüsünüz bulandı. Siz yazgan narsalarni o'qigan, lekin boshqalar o'qimagandan keyin ular balki tushunmay qolishi mumkin. Siz shunday ishtik so'zlisiniz. Bo'ldi, men astırak so'zlayman. Bir millet ya bir grubu yo'qotish uchun ularni o'ltirmasami bo'ldi? Boshqa omillar bilan yo'qotishmi bo'ldi? U ko'p qonunchiliklardan ashunaq tushungan. Ularning tushunishicha bir gruppani ya bir millatninki madaniyatni, kulturni, kimlikni buzilish bo'lgan niyat bo'lsa, u shu millatni yo'qotish niyat degan gap bo'ldi. Shuning uchun demakchi bo'lgani Uyg'urlarning madaniyati ham kimlikni buzulimiz desa, which has also resulted in increased divorces to escape stigma or sexual abuse by live-in cadre. And the government is also subjecting Uyghurs to a parallel system of unprecedented forced labor programs, neither of which show any signs of slowing down. Recent reports demonstrate that Uyghurs are increasingly being transferred to serve long-term formal sentences, confirming a concerted plan to render the internment campaign more permanent with a veneer of legitimacy. I can go into more detail with the other campaigns. Hozir Uyg'ur bo'lmoq bir turmaga tashlashning sabab bo'lib qoldi.
mass internment drive, where authorities are coercively imposing systematic birth prevention measures, including mass sterilization and IUDs, through the Hükümet mo Uygurlarni mecbur emgekке saldı. Burunki bolgandek çoğun programlar çıkıp kaldı. Hem Uygurlarni kesse, azı burunkiden köprek kesdi hem uzunrak kestiğen boldu ki. Bolganki. Xinjiang had the highest net IUD placement of any region in China in 2018, despite making up 1.8% of the total population in China. Eng muhim bolgan tuğut toxtaş programlar boldu. Çünkü ular çokum irqi kırgınçılıkның içine kirdi. Şunun için Xitayning hökümeti Uygurlarni yoqitishimiz demisem o, ular qilgan ishlardan aniq bo'ldi Uygurlarni yoqitmoqchi bo'lganligi. The combined mass internment and coercive birth prevention campaigns further evidence an intent to biologically destroy the Uyghurs as a group in whole or in part. Xinjiangdaki hamildar saqlatish salgan aletler 2018'de başka ülkelerinki qaraganda köprek bolgan idi. Xinjiang'daki adamların sani az bolgandan keyin bolgan bilenmi şu tuğut saqlanish programlar başka yerlerden köprek boldu ekan. Onundan Uygurlarniki yoqitish, Uygurlarni yoqitish maqsadi aniq ko'rindi ekan. Uyghur balalarmi öz ata-analardan elitib mecburi devletler mekteplerge evetib aşırı özünün ata-anasının öyde turalmagandan keyin. Onundan başka Uygurlarning mescitlerine, mazarlarına pek köp medeni yerlerine Xitay hükümetine buzulgan. Mazar degan mescit degan Uygurlarning medeniyetining merkezi buldu. Şunun için Xitay onu buzuldu ekan. Uyghur ziyalilar bolupmu Uyghur kimlikqa muhim bolgan ziyalilarni uzun yillikqa kesivatdi. Uygurlarningki kimligi yoqitish uchun. Mushunaq siyosiy programlarga qarsak, o'zi og'zi bilan demisami, ularniki Uygurlarni yoqitish maqsadi aniq bo'lyapti. Yeni Xitoy shuning isbotini yoshirishga tirishyapti. Hozir 2018'dan boshlab tug'ut nomeri ko'rinmaydi ekan. Türmüge salgan adamlarınki numarını statistikisi ko'rinmaydi o Xinjiang'daki. U çokum ispat yoshirish bir amal bo'lishi kerak. Rahmat sizga.
Men sizningki bir nomeringlarni tuzitib beray. From not only the title of the convention, but from Article 1, which explicitly binds states to prevent and to punish genocide. So it is sometimes remarked that these other states might be understood as bystanders in a kind of metaphor to some kind of act of wrongdoing that one might observe in a community. And I wish to come back to that in just a second. The other point I wish to Irqiy qirg'inchilik to'xtash Xitoyninki mas'uliyatlar emas, boshqa davlatlarninkimi mas'uliyat bo'ldi. Irqiy qirg'inchilik to'xtash hem irqiy qirg'inchilik ning oldini olish hemimizning muhim ishi bo'ldi. Hemimizning mas'uliyati. Moreover, a breach in this regard, with regard to the duty to prevent, is in fact manifest through a failure or an omission from the point at which a state may know or should have known that a serious risk occurs, that the state should take. 1052 davlatlar, Birleşken Devletler Teşkilatı'nınki dokumentga imzo qo'ygan. Irqiy qirg'inchilikni to'xtatamiz, hem irqiy qirg'inchilikning oldini olamiz deb. I just emphasize that these are not only distinct and separate regimes of international law, which is not my assertion. Xitoy bo'lsa, uninki ba'zi yerlarga imzo qo'ymagan ekan. And simply follows from the character of international law. But these two distinct and separate regimes include distinct and separate Boshqa standards davlatlar shundoq. with regard to substantive obligations. For example, individual responsibility not only imposes duties, but also applies regime and international rights law of Lekin hamma davlatlar va'da berganki, irqiy qirg'inchilikni to'xtatish ning mas'uliyatiga hem irqiy qirg'inchilikning oldini olishning mas'uliyatiga. And third of all, the distinct and separate nature of these regimes applies to the consequences, both in terms of legal consequences and sanctions, which may apply as a result of breaches of their obligations. So with regard to these distinct and separate regimes, one may reasonably, and we would argue that this tribunal should, draw distinct conclusions, differentiating individual responsibility from state responsibility, such that there is neither in law nor in logic the necessity that one depends upon the other. That is to say, Shuning uchun it's quite possible and entirely reasonable to find that there may be a violation of state responsibility in the absence of proving individual responsibility for breaches of genocide, and vice versa. It may be possible. Mushu boshqa 152 davlatlar Uyg'urlarga bo'layotgan ishlarni to'xtatish uchun vazifasi bor. Xalqaro qonun bo'yicha. Davlatning gunohi bilan shaxsining gunohi o'xshamaydi qonunda. Ba'zi qonunlarga bo'yicha bir davlatga gunoh berish bo'ldi. Ba'zi Xitoyga gunoh berish bo'ldi. Boshqa qonunlarningki yerlarda shaxslarga gunohini atgan. Shuning uchun balkim ya shaxslarga ya davlatga shu gunoh berishimiz mumkin. U hozircha aniq bo'lmadi.
Rahmet sizge. Men sizge bir neçe so'allarni sormoqchi edim. Ondan paneldan bo'lgan mushu bir neçe so'rab bo'lishi mumkin. And mass sterilization, etc. And if one would Sizningcha Xitoyning davlatda hem Xitoyninki hukumati Uyg'urlarni yo'qotmoqchi ekan. U yo'qotish cho'qim cho'ng bir omildan iborat bo'lishi kerak. Sizniki uningga bo'lgan isboti bormi? Rahmet sizge şu savol so'rashga. Bizningcha Xitoy bir omil emas, hamma Uyg'ur millatini yo'qotmoqchi edi. Uni Xitoyningki qilg'ishidan ko'ralaymiz. Supplemented by saying, so first of all, the obligation under the Genocide Convention is not to commit genocide with regard to U belki biyologiyalik yo'qotish bo'lmasligi mumkin, balki madaniy yo'qotish bo'lishi mumkin. Lekin biologiya yo'qotishmi bo'layotgan bo'lishi mumkin. Uni hozircha aniq bilolmadik. Shuni yaxshiroq tushunish uchun tug'ut mecburi tug'utni saqlash, mecburi tug'ut olmay qilinishni tekshirishimiz kerak, ko'rishimiz kerak. Meniki uningga yana demoqchi bo'lgan bir gapim borda. Birleşken Devletler Teşkilatı'nınki irqiy qirg'inchilikqa qarshi bo'layotgan qonunda hammasini boshqa bir millatning hammasini yo'qotmasami bir parchani yo'qotsami irqiy qirg'inchilik bo'ladi ekan. Şu kağızda bir vaqtni mı demeydi o. Uzun vaqt bolsa mı qirg'inchilik tegli bo'ldi. U cho'qim ishniki o'ltirishniki ishlari demeydi. Bir millet ya bir gruppaninki o'ziga xoschiligi, madaniyati yo'qolib ketsa, u shu gruppani ya millatni yo'qotish qilayotgan ish bo'ldi. Sterilization and birth prevention campaign, though there is lots of evidence suggesting that it is really aggressively pursued in the south, where Uyghurs constitute 90% in those four prefectures. Sizningcha, Janubiy Xinjiangda bo'lgan siyosat shimolda qilmasa, ondan yo'qolib ketgan Uyg'urlarmi yuzlagan ming bo'lmay, o'nlagan minglar bo'lsa, sizningcha u yana irqiy qirg'inchilik bo'lamdi? Bizningcha bo'ldi. Bizningcha shimolidami shunaqa programmalar bo'ldi.
eng muhim bo'lgan programlar mecburi tug'utni saqlash hem mecburi homiladorlikdan saqlanish programlar bo'ldi. U hamma yerda qilinar ekan. Shimoliyda qildi, masalan Urumchida. Bizning sonlarimiz ko'p emas. Statistikalarimiz ancha jiq emas. Lekin Shimoliyda bo'lgan Xitoy degan bir noyadimi? Aşırı xanzular ko'proq bo'lgan bo'lsa-mu, Uyg'urlarningki tug'utni saqlanadigan bir program siyosatmi chiqishningki isboti bor. If I just underline that from an ordinary application of treaty law, the treaty does not stipulate, the Genocide Convention does not stipulate a threshold. So if we're understanding the intention of... Hazır lagerda yatıvatgan yoki türmede yatıvatgan Uyg'urlar balki millionligan bo'lmasligi mumkin, 100 mingligan bo'lishi mumkin. Shundoq bo'lsa, sizlar yana irqiy qirg'inchilik bo'lyapti demsizlar. Ha, biz shundoq deymiz, chunki u odamlarning soni bilan ancha bog'lanmay, bir millatning kültür medeniyeti bilenmi, kimlik bilen bog'langan bo'ldi. Shuning uchun millatningki bir parchani yo'qotish, u balkim shu odam parcha emas, uningki kimlik ya medeniyet parchasi bo'lsa, bu bizningcha irqiy qirg'inchilik bo'ldi. That's a percentage which is abstract in itself. We have to think about real numbers. If it was 20% of this country, we would be talking about more than 10 million people in the United Kingdom. So we have to understand it. But moreover, if I may say, your reference was to single elements. We need to interpret... Ko'proq odamlar bo'lishi kerak. Bir odam bo'lsa, qirg'inchilik bo'lmaydi. Biz onunla qo'shilamiz. Lekin shu maxsus bir muqim bir songa bog'lansak bo'lmaydi. 15% bo'lsa, 20% bo'lsa, unimo qirg'inchilik desak bo'ldi. Masalan, Angliyada bo'lgan bo'lsa, 20% bo'lsa, bu necha million odam bo'lishi kerak. Biz bir sonni talab, aşerdan o'tsa bo'ldi, o'tmasa bo'lmaydi desa xato bo'lgan deb o'ylayman. Unda bo'lsa siz son desangiz, u son yo'qotishninki maqsadi to'g'ri so'zlaysiz. Shundaqmi? Uni yo'qotishning praktika emas. Shundaq. Lekin hozir bo'layotgan jinoyatlar balkim mecburiy assimilyatsiyadan bo'lgan bo'lishi mumkin. Shundaqmi? U 100% irqiy qirg'inchilik bo'lmasligi mumkin. Sizning to'xtatingizda
ularning yilchisini kesishimiz kerak deb Xi Jinpingdan bo'lgan gaplar bo'ldi. Sizlar dokladda u Uyg'urlarningki yilchisini kesimiz degan gap deb tushunasizlar, lekin uningki rasmiy dokladga qarasak, u shuni Uyg'urlar to'g'riliq qilmagan gap, terroristlar to'g'riliq qilgan gap, shundaqmi? U bo'lishi mumkin, lekin u aniq demasam-u, yana Uyg'urlarni yo'qotish maqsadi bo'lishi mumkin. U aniq demasam-u, uning qilgan ishlaridan aniq ko'rindi ekan, ko'rgili bo'ldi. Generally within the dragnet deployed by the CCP or the PRC for apparent extremist-oriented behavior? That's a good question. Belki Xi Jinping shuni terroristlar to'g'riliq degan bo'lishi mumkin, lekin uning degan gaplari hozir Xitoyning hukumati qilayotgan ishlar bilan birga qarasak, bizningcha cho'qim yo'qotish, Uyg'urlarni yo'qotish qilishninki maqsadning isboti bo'ladi deb o'ylaymiz. Yana bir savol. Sizlarning deyishicha ziyolilar, cho'ng tijoratchilar, diniy olimlarni ko'proq so'layotdi. Sizningcha u maxsus bo'layotgandu yoki hamma elin so'layotgandan keyin ularnimi albatta so'layotdi? Sizlar qanday deb qaraysizlar? Uni bizmi pek aniq bilmaydi ekanmiz, lekin qarasak imom, mullalarni, ziyolilarni uzunroq turmada yetish jazolar berdikan, uzunroq ko'proq yillar kesdikan. The Xinjiang Victim Database in particular has documented deaths either in detention or shortly after detention. Sizlarning to'xtatinglarda o'ltirdigan odamlar xili ko'p deysizlar, lekin qarsam sizlar bir necha yuz deydi ekansizlar. Uyg'urlarningki soni bir necha million bo'ldi. Bir necha yuz o'lib ketsa, u rasmiy qirg'inchilik bo'lamdi. Umu to'g'ri. Hozircha pek ko'p odam o'lib ketishniki isboti yo'q bizda. Lekin biz anglagan, hem biz şahit bizden torbetden ko'rgan, türmede ölüp ketken yoki türmeden yeni chiqqan, ondan ölüp ketken adamning soni xili yuqori bo'ldi. Şahit bizde chiqqan odamlarningki soni 15 ming ya azı belki 25 ming bo'lishi mumkin. Shuning uchun u bek ko'p emas. Uningdan bir necha hissa ko'p Uyg'urlar turmada yotgan. Shuning uchun o'lib ketgan odamlarningki soni hozirchami yoki isboti hozirchami bek ko'p bo'lmasa-mu, mushunaq oz odamlarga qaraganda xili jiq o'lib ketgan edi.
Çünkü başkalarınınki ispadı bizde hazırcha yok buldu. Xitay uni bermeydi hem bizninki kere tekshirish imkoniyati bermeydi. Ondan bir necha odamlarninki qiyinishdan o'ltirgan. There may be a confluence of conditions which are attributed to the responsibility of the state, which give rise to, among other things, Men onunla bir gap qilay. Aşında köp adamlar ölüp ketmegen bolsa, başqa nuqtalarga bo'lgan jinoyatlar hali bor. Shuning uchun bizning reportimiz shuning ölüp ketgan odamlarning soni ko'p bo'lsa, oz bo'lsa-mu, bizning yozgan doklatimizninki mezmuni hem netijasi yana o'xshash chiqib qoldi. Irqiy qirg'inchilik o'ltirishlikdan emas, asta boshqa bir millatni yo'qotishdan iborat bo'lishi mumkin. Recently been built or expanded since 2017 across Xinjiang. So, near every kind of... Lekin bizningcha hozirgacha hali jiq odamlar o'lib ketgan. Biz uniki isboti bo'lmagandan keyin biz hozir uni aniq deyolmaymiz, lekin cho'qim ashunaq bo'ldi deb o'ylaymiz. Mana sizlarninki yozgan reportlar, maqolalar Janubiy Xinjiang to'g'riq bo'ldi. Lekin Shimoliy Xinjiangda qanday bo'layotganligini bilamsizlar? O'xshash bo'lamdi, bo'lmamdi? Menimcha ba'zi programmalar cho'qim o'xshash bo'ldi. Muhim programmalar, masalan, homildorlikni saqlanish, tug'utni saqlanish programmalar Osiyada bor. Shimolda bor. Janubiy Xinjiangda eng og'ir bo'ldi, lekin shimolda bor. Lekin umumiy bir muhim pakt bo'ldi, chunki janubiy tarafda Uyg'urlar ko'proq bo'ldi, shimol tarafda Uyg'urlar ozroq bo'ldi. Shuning uchun janubiy tarafda og'irroq bo'lsa, u demak Uyg'urlarga og'irroq bo'lyotidi degan gap. Let me just say immediately, we're not applying it because the treaties that govern it say we should not. Bazı qonunlarda basically treaty law. So what you have characterized as traditional, if you allow me to suggest, is the practice that has been allowed. Qirg'inchilik bo'lish uchun cho'qim biologiya yo'qotish bo'lish kerak. U maqsad to'g'riliq bo'lgan yerlar yana to'g'ri bo'ldi, lekin texib bo'lmagan ishlar uning ichiga kirmaydi. Sizlar nima uchun shu qonunlarda bo'lgan shu qonunlarni nima ishqa ishlatmaysizlar? Shu biologiyalik yo'qotish bo'lish kerak degan qonunlar. Biz uni ishlatmaymiz, chunki qonunning ichida shuni to'g'riq gaplar bor. Uni ashunday ishlatish kerak emas degan gap. Chunki u faqatla shaxslarga bo'lgan gunohni
to states. And it is therefore diqqatlaydigan, qildigan. Lekin biz ishlayotgan qonunlar shaxsiyga emas, davlatga gunohini bağlandı ekan. Şu qonunda biyologiya yo'qotish muhim emas. Kimlik medeniyetni yo'qotsa, yeni qirg'inchilik bo'ladi deb yozilgan. Shuni ishlatamiz. Can we go back just one slide? Sorry. Or is, oh, thank you. I just think this is helpful to provide a couple of Şu qonunga Cungo imzo qo'ygan. International criminal jurisprudence and that area of law and state responsibility. We might come back to that one with my final question. If I can finish my three others. My second question is there a risk you're conflating two things here? Bizningcha biz hozir ishlayotgan qonun ham biz tushunayotgan usul asli usuli ham asli qonuni bo'lgan edi. U keyin o'zgarib ketgan, boshqa yerlarda boshqacha ishlatgan, lekin bizningcha u xato bo'ldi. When we approached this matter, we were asked, Men yana bir ishni tushuntirib beray. a straightforward question, which is there Men shaxsi bilan davlatlarga bo'lgan in the context of the facts as they appear to be, with regard to the responsibilities gunohi bu ikkisi o'xshamaydi. Ma'qul bo'ldi, biz keyin aniq qaytaylik. Lekin men bir savol so'rayman. And if you read Article 2, and we only looked at Article 2 because there are, of course, other obligations, including on China, under Article 3 and Article 5 and others, but we applied it. And it is very clear in the ordinary meaning, it can be nothing else. Nimishqa maqsad to'g'ri so'zlaysizlar. Bir millatniki yo'qotish maqsadi bo'lsa, bo'lmasa bilan bir millatni yo'qotib bo'lganligi o'xshamaydi. Yo'qotib bo'lganda cho'qim irqiy qirg'inchilik bo'ldi, lekin uning maqsadini qanday bilamiz? I'm quoting now from the General Assembly resolution by which the Genocide Convention was adopted. The existence of the group is not merely a composite of atomized biological beings. It is Biz Birleşken Devletler'ninki qonunni ishlatgan. Uningki ichidagi ikkinchi nuqtasi in physical or biological terms, but at least three elements do not. And it would be extraordinary. fiziologiya, biologiya yo'qotish uningki bir parchasi bo'ldi, lekin uningdan boshqa yana psixologiya, madaniy yo'qotishmi irqiy qirg'inchilikningki bir parchasi bo'ldi. U bo'lsa, uni irqiy qirg'inchilik tegili bo'ldi deb yozilgan. Chunki bir millat ya bir gruppa faqatla bir necha shaxslarning birga turayotganligi emas, uningki madaniyati, tili, boshqa omillardan iborat bo'ldi. Shu omillardan bir nechini yo'qotsa, buzilsa, u cho'qim shu millatni yo'qotish degan ish bo'ldi ekan. Kind of implies like a person intentionally is doing something, but there is clearly state responsibility for genocide, and so a state's intention has to be interpreted. And so Shuning uchun yana bir tashkilotning qonunda the destructive campaigns, kind of like you say, the results to kind of derive from that evidence that there is an intent to destroy.
köpligen adamlara devlet bilen şahsininki guvalıqı ayrıyalmay şunun için yaxşı kılamıdı. which is physical and biological destruction. And so the Genocide Convention was the product of, years of deliberations, and it would seem strange to include extra words that imply that these specific Yoqtish maqsad bolsa, bazı adamlar uni çoqum bir şahsininki maqsadi özünün kallada oylayotgan maqsadi bo'lish kerak deb o'ylaydi. Lekin u davlatlarninkiga bo'lgan qonunni ishlatsak, u bir shaxsininki emas, bir sistemninki bo'ldi. Bir sistemning o'zininki ayrim qalasi bo'lmagandan keyin u sistem nima qilyapsa, qaysi yo'lga mangsa, shuni mas sistemining maqsadi deb chaqirsak bo'ldi. Uni Birleşken Devletler yazgan qonun yezayotgan vaqtda shu ishlar to'g'riliq bek ko'p parang bo'lgan, bek ko'p tartishlar bo'lgan. Keyin biz hozir ishlayotgan qonun uningdan chiqqan, bizningcha u eng muvaffaq, eng yaxshi qonun bo'lyapti. Shuning uchun biz uni ishlatamiz. Uning ichida biologiya ya fiziologiya yo'qotish bo'lmasa, til, madaniyat, psixologiya jihatdan yo'qotish ya buzilish ishlar bo'lsalar yetdi. Ig'ir qirg'inchilik deyish uchun, irqiy qirg'inchilik deyish uchun. International law and relations is essentially the consent of the state. The state is sovereign. There is no supra-sovereignty. The International Court of Justice is not Undaq bo'lsa, sovereign of the states. It is an institution which serves the state's members. Sizlarning deyishicha, madaniy yo'qotish yoki jamiyat ijtimoiy yo'qotish bo'lsalar, irqiy qirg'inchilik bo'lamdi, bo'lmamdi? Sizlarningcha bo'lmaydi, shundaqmi? Undaq deysak bo'lmaydi. Birleşken Devletler Teşkilatı'nın kanun içinde undaq demaydi. Belki mu ijtimoiy yo'qotish bo'lishi mumkin. Ya belki mu madaniy yo'qotish bo'lishi mumkin. Mushu yerda, mushu qonun bo'lsa, 150 kişi devletler imza qo'ygan. U devletlarga bo'lgan bir qonun bo'ldi. Shuning uchun shaxsiga bo'lgan qonunni uninga ishlatmaslik kerak. U demak, mushunaq tushunish kerak. Qonun ichida ijtimoiy ya madaniy demaydi. U bir gruppaning hammasi ya partisini ashunda gruppa bo'lgan tek ya bo'lgancha yo'qotish qilsa ya yo'qotishning maqsadiga kelsa, u irqiy qirg'inchilik bo'ldi. Shuning uchun bizningcha Uyg'urlarning kimligini madaniyatni, tilni yo'qotsa, u qirg'inchilik bo'lishi mumkin. Yana bir eng oxirdagi savolim bor. Odatda
inappropriate for state responsibility? Maqsad bir shaxsiyga degin bo'ldi ekan. Period. Starting point. General international law. There is no customary international law. There is no treaty that decides this matter. It is one of the notorious questions in public international law that there is no established standard. If you look at the practice of states, it is all over the map. If you look at the practice of Uni davlatga ishlatkili bo'lmaydi. Shuning uchun odatki qonunki odatni meningcha yeni ishlatkili bo'ldi. Sizlarningcha uni davlatlarga ishlatgandi? Yo'q, men uni demedim. Xalqaro qonun ashuna gaplar qilmaydi. Qonun ishlatishni demaydi. Hozirgacha mu ashundoq aniq bir ishlatish usul chiqmagan edi. So it's very improper, if I may say, to speak about a traditional position on things like standard proof. It doesn't exist. And it won't exist. Now, Hozirgacha az degin 15 o'xshamaydigan ishlatadigan usul bo'lgan edi. Tarixda, dunyoviy tarixda. which is the body established by the United Nations pursuant to Article 13 of the Charter of the United Nations and therefore treaty-based. It defines the elements of an internationally wrongful act of a state. Hozirgacha 158 ming qonunlar bo'lgan edi xalqaroning ichidagi. Ashundoq ko'p qonunlar bo'lsa-mu, hozirgacha faqatla 12 ishlar sotqa, ashuna xalqaro sotqa tortilgan bo'lgan edi. Shuning uchun hozirgacha uningki aniq odati yo aniq yo'sinlari yo'q ekan. Those wrongful acts to another state and then be possibly entitled to take countermeasures. That's how international law works, with the exception. Hozir boshqa bir qonun shunday deydi. This is not only lex specialis, but it is peculiar in international law, and it is peculiar because of the importance of the individual human being. Cho'qim davlatniki o'ziniki mas'uliyati bo'lish kerak, aniq bo'lish kerak. I think if you speak to legal advisors in most countries in the world, Uni boshqa yerlarda ishlatmagan bo'lsa-mu, cho'qim ishlatishimiz kerak. Maq shaxsiy odamlarni sotqa tortsa, cho'qim isbotbek aniq bo'lish kerak. Lekin davlat bo'lsa, ashundoq odatlarni ishlatsak, hech kimni, hech qanday davlatni sotqa tortqilib bo'lmasligi mumkin. Ma shaxslarninki mas'uliyati, shaxslarninki vazifasi hem gunohiga kelsak, davlatlarninki bilan o'xshamaydi, hem sotda boshqacha usul bilan tushunish kerak, hem ishlatish kerak. Long-standing tradition of public documentation. I mean, how is someone going to be even convinced beyond a reasonable doubt? Meniki yenishki gaplarim bor. And this is why state responsibility is an important framework, because it allows other states in their sovereign capacity to make determinations without any cooperation and in fact obstacles in the way and destruction. Hozirki shaxsiy qonunlarda bo'lgan odatlar shaxslarni qo'g'dash uchun bo'ldi. Lekin meningcha uni davlatga ishlatkili bo'lmaydi. Hozir bir yerga qarashimiz kerak. Hozir statistikasi
bo'lmagandan keyin ashunaq aniq isbot topqilib bo'lmaydi. Chunki Xitoy uni to'rdan ilib olgan. Burun hammasini to'rga sep qo'ygan edi. Hozir yeni ilib olgan. Shuning uchun biz ashunaq aniq isbot topolmaymiz. Topolmasaqmi? Ularni yeni sotga tortib hem hukm qilishimiz kerak. I'll come back to that later. Gentlemen, we are extremely grateful for both your reports. Sizlarga ko'p rahmat. Paneldan bir necha savol bo'lishi mumkin. Reports that have ventured to express opinions on genocide by the PRC this year. You are, I think, the only one to present here. And we are very grateful. Paneldan bo'lgan savollar hali ko'p bo'lishi mumkin. Biz uni 20 minutning ichida qilib bo'la olmaymiz. Shuning uchun mashqisi uzunroq turish kerak. Ulardan bir so'rab boqaylik. Ular uzunroq turalamdi deb. Sizlarga ko'p rahmat. It has reached that conclusion. So we are very grateful to you. I will probably be comparatively brief because even Sizlarningki yozgan dokladinglarga ko'p rahmat. my colleagues will want to ask a lot of questions. Boshqa reportlarningki yozgan odamlar bugun mushaga kela olmadi. And so it was that in 1921, Shuning uchun Soghomon Tehlirian assassinated Talat Pasha, the Grand Vizier of the Ottoman Empire, in Berlin. And Raphael Lemkin Amerika Jungo irqiy qirg'inchilik qilgan deb qo'ygan, lekin qandaq material bilan isbotlaydigan, qandaq isbot bo'lganligini tushuntirib bermagan. Shuning uchun sizlarga bek minnatdorligimizni bildiramiz. Biz tarixga qaytaylik. to advance the concept of genocide. He found himself in a climate, a political climate 1921 yilda of state resistance Ottomanning podshohi Berlinda o'ltirilgan. Uni o'ltirgan odam uningga sotqa tortgan edi. Berlinda bir advokat bo'lgan. Uni ko'rgan. Nemishqa uni sotqa tortdi. Lekin Ottoman podshohni sotqa tortmaydi. Ottoman podshohningki hukumatning ostida bek ko'p odam o'ltirgan edi. Shuning uchun mushu odam, uning ismi Lemkin bo'lgan, u polshalik. Shuningdan boshlab Ikkinchi dunyo urushidan keyingacha ashundaq jinoyatlarni qandoq tushunamiz, qandoq sotqa tortamiz deb o'ylagan edi. Shaxsiylarninkilar emas, bir sistemning jinoyati. with such things as the Holocaust of the Jews was not going to be allowed for by lawyers. And so he went to the United Nations and he forced the convention through. An extraordinary act. Anda nasistlar Ikkinchi dunyo urushidan keyin sotqa tortgan vaqtda sotda bir ish chiqib qolgan. Be understood, and it's often forgotten, to have been much unloved by all the great powers. Shu vaqtda They didn't want it, but they had to. irqiy qirg'inchilik You agree with me so far. birinchi vaqtda ishlatgan. Discussions, and this may be material for Lekin later witnesses.
uni isbot qilish uchun pek qiyin bo'lgan. Political genocide. The one at the hands of one state, the other, I think, at the hands of Russia, perhaps not unsurprisingly, and so on. And so, Shuning uchun let us be under no doubt, genocide Lemkin is not Birleşken Devletler Teşkilatı'nın feature aldığı çıkıp hazır biz sözlüyatkan kanunni things that humans do to other humans, sep koydu. bad thoughts of them, and ending in mass killing. Uni çoğ devletler, onunğa çoğ devletler karşı turgan. Amerika mı onunğa karşı turgan, İngiliz mi onunğa karşı turgan. Çoğ devletlerin hemmisi onunğa koşulmasa mecburi maqul boluş Even the 70s. bolgan. Towards the end of the 60s, I think, or was it the beginning of the 70s, Great Britain finally acceded to the convention. China, Irqi qirg'inchilik 5 years later, the United States acceded to the convention. An unpopular, unwanted convention so far as states were concerned. bir The reason they didn't want it may probably be Article 1. birden bir cinayet emas. U hali jiq cinayetning arsida bo'lgan bir cinayet bo'ldi. Says that if you find genocide Keyin mushu gap irqiy qirg'inchilik yo'q bo'lib ketdi. Ishlatmagan. 50-yillarda, 60-yillarda, 70-yillarda ishlatmagan bir gap bo'lib qoldi. where the Foreign Secretary Alec Douglas Hume was Ondan oxiri 70-yillarda Angliya mushu qonunni qabul qilgan. Ondan keyin Xitoy uni qabul qilgan. Eng oxirida Amerika uni qabul qilgan. Since then, perhaps you'll help me with this. Has there been any occasion Shu qonunning ichida has responded to the imperative of Article 1? irqiy qirg'inchilikni neda bo'lsa-mo, neda topsangiz-mo, cho'qim sizning davlatingiz unga qarshi turish kerak. Bir ish qilish kerak. Shuni cho'ng davlatlar qilishni xohlamaydi. Shuning uchun pek uzun qabul qilmadi shu qonunni. Eng oxirida qabul qilishga majbur bo'lgan. Lekin keyin bir ingliyalik uni tortib And yes, let me interrupt you. Which government and what did they do? sot xalqaro rasmiy sot bo'lmagandan keyin hozircha dunyoning tarixida bo'lgan uni qilgan davlat bormi? Irqiy qirg'inchilik ko'rganda uningga harbiy evetib uni to'xtatgan ish bormi? Bir ish bor edi. So this is the first time that the Genocide Convention may have been or was of some effect. We then come to 1998, which is the Iroqda bo'lgan kurdlarni qo'rqitish uchun Amerika, yana Angliya, yana bir necha davlatlar harbiylar ashiga evetib bergan edi ularni qo'rqitish uchun. If we just move forward rapidly, and then I'll come back to a few more questions. When you come to something like Rwanda, to take again, I'm afraid, our own little benighted country, smaller ever, in Rwanda, the Foreign U Secretary 1991 yilda bo'lgan. Shundaqmi?
Unda bolsa kanunni birinchi vaqt shu vaqtda ishlatgan, balkim azroq foyda bo'lgan. Shundaqmi? Ha, shundaq. Andin 1998 ga kelsak, aşırı ancha Ruanda'da ancha foydasi bo'lmadi. Shuning uchun This is a people's tribunal, as you understand. It will not make recommendations in all probability, and it will provide Ruanda'da bo'lgan information or slightly composite. Köpligen o'ltirishda Angliyaning siyosatchilari uningga irqiy qirg'inchilik degan gapni ishlatmay turayli degan. Chunki ishlatsak, keyinmi shundoq. Chunki ishlatsak, cho'qim kirishimiz kerak, cho'qim bir ish qilishimiz kerak degan gap edi. Uni qilmoqchi bo'lmagandan keyin ishlatmadi. Mushu sot emas, mushu tribunal bo'ldi. Pronounced that genocide is being committed, and in no case have they succeeded in getting their governments to act under Article 1 of the Mushu tribunaldan bir dokumentlar chiqdi. U hukumatlarga hech nima demaydi. Hukumatlarga nima qilish kerakligini demaydi. Lekin bir dokument chiqdi. where it says genocide can only be determined by a judge. Lekin shunaqa bo'lsa-mu, bizniki deyotgan gaplarimiz ninki ta'sir bo'lmasa bo'lmaydi. Hozir bir necha parlamentlar irqiy qirg'inchilik bo'lyapti degan edi. Lekin hozircha hech qanday davlatning hukumati uningga emil bermadi. Uni anglab hech nima qilmadi. Uyg'urlarga bo'lgan irqiy qirg'inchilikni to'xtatish uchun hech kim hech nima qilmadi. Hozircha bu Angliyaning hukumati uni simplicity is always welcome in such matters, and particularly if the object is to move the public conscience. uni qabul qilmaydi. Hem bir ishni qilmaydi. I concur entirely and thank you for that summary of what I believe to be a correct summation of the historical experience, which I would suggest is Biz hozir qandaq netijaga yetadiganligimiz, shu tribunal qandaq netijaga yetadiganligimiz bilmaymiz. Lekin meningcha qandaq oddiy bo'lsa-mu, shuncha yaxshi bo'ldi. Sizningcha shundaqmi? To'g'ri. A people's tribunal were to make a decision where there is no precedent for a conviction other than by mass killing, where there would be a different interpretation of the standard of proof from the highest. Do you think that would be likely to be the subject of acceptance by any government? Yes, I do. So we have a third case at the International Court of Justice right now, brought by the Gambia against Myanmar, where there's no injury, where the Gambia invokes it specifically acting on public interest. Small, weak state, standing up for the Genocide Convention. And I think the point, sir, is that is it not about time that we change the practice of states? And a contribution of this tribunal could be, in fact, to underline this point. I think it is entirely simple and clear to distinguish between individual responsibility and state responsibility,
people can understand that a state cannot be arrested, a state cannot be prosecuted, a state cannot be put in jail. And to give you a very simple example from the Rohingya case, which is now before the International Court of Justice, one of the key elements of the persecution of the Rohingya has been the notorious 1982 law on citizenship of Myanmar. That law was not adopted by an individual, cannot be abrogated by an individual, cannot be repaired by an individual. It is an act of state. It is attributable by international law to the state. Men sözlü vereyim. Tercüme qilish uchun mas sizning mikrofonni mute qilib etsangiz. I don't think the People's Tribunal should take into consideration political ramifications. Men sizden sormoqchi bo'lganim, hozirgacha irqiy qirg'inchilik deb chaqirgan hamma ishlar, hamma bo'lgan voqealarning ichida chuqum ko'p odam o'ldirilgan edi. Sizningcha hozir buni mushu vaqtida o'zgarishimiz kerakmi? Menimcha shundoq qilish kerak. Burun shundoq bo'lmagan bo'lsa-mu, hozir menimcha u qonun bo'yicha bo'lgandan keyin, qonunning ichida bo'lgandan keyin mengish kerak. Menimcha tribunal siyosiy natijasiga qaramaslik kerak. Siyosiy natijasiga qarasa u qonun bo'lmaydi. Shuning uchun qonunga bo'lgan natijasi chuqum yaxshiroq bo'lishi kerak. Unda bo'lsa men sizlardan yana bir gap so'ray. Siz hozir so'zlayotgan devetgan ishlari odatki odamlar tushungili bo'lamdi. Menimcha odatki odamlar bizning qilayotgan gaplarni chuqum tushundi. Chunki bir davlat bek kuchlik bo'ldi. Bir millatli ya bir guruhning kimligini yo'qotsa, uni hamma odamlar tushungili bo'ldi. Uningki irqiy qirg'inchilik ekanligini tushunalaydi. Bizningki reportimizmi bir necha davlatlardan ishlatib irqiy qirg'inchilik ekanligini isbotlangan edi. Shuning uchun men odatki odamlarga ancha qarmay, davlatlar hukumatiga qarsak yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Sizlarning tribunalda shundoq. Shundoq demsiz? Agar shundoq bo'lsa, biz hukumatga qanday gapirishimiz kerak? Odatki odamlar aqlli gap qilmasligimiz kerak bo'lsa, qanday qilishimiz kerak? In the International Court of Justice's first decision, the Corfu Channel case, I kind of dealt with this where it said that because the country in question sizningcha hozircha aniq isbot bo'lmagandan keyin sot yana isbot bo'lmasa yana hukm qilish kerakmi?
Eğer aniq ispat bo'lmasa, sud hukm qilmaydi. Something that should be, because we have such mountains of evidence pre-2019, which have, and we're Menimcha aniq bevosita ispat bo'lmasa, with almost, close to zero, basically zero transparent reporting on Xinjiang right now. boshqa vositalik bunaqa isbatlarga ko'proq qarash kerak. Bo'libmi, mushundaq cho'ng, kuchli davlat bo'lsa, Xitoy isbatlarni yo'qotdi, isbatlarni yoshirdi. Shuning uchun vositalik isbatga ko'proq qaramasak bo'lmaydi deb o'ylayman. What the tribunal must do, just as mathematicians, quantum physicists, engineers do, when confronted by an impasse to a known line of inquiry, is to look elsewhere, examine what is Sizningcha mushundaq desam qandoq deysizlar? testing its conclusions with the same rigor as it would have tested an investigation. Tribunal bo'lmagan isbatlarga qaray, bo'lgan isbatlarga qarab, This was in the China tribunal judgment where the standard shuni qonun bilan was applied and both findings of crime and findings ko'rib qilsak qandoq deysizlar? May I say there is a problematical aspect in this tribunal insofar as you are simultaneously examining matters of Lekin odatki qonunninki usulni ishlatgili bo'lmaydi. Menimcha ishlatgili bo'ldi. Burunki tribunaldimi? Shundoq bo'lgan. So you have given yourself an extremely challenging task, and I would just say that one should be. Mushu tribunalda bir meselesi bor. Sizlar hem davlatniki hem shaxslarning gunohini, jinoyatni birlikda ko'ryapsizlar. Uni ayirish kerak. U bek qiyin bo'ldi. Mashqsi burilish qilsinglar, menimcha bek qiyin ish bo'lib qolishi mumkin. Agar biz faqatla shaxslarninki gunohiga qarab boqsak, siz deydigan gapingiz to'g'ri bo'ldi. Lekin davlatniki jinoyatga qarsak, sistemning jinoyatga qarsak, u to'g'ri bo'lmasligi mumkin. Uni tushundik. Sizningki qilayotgan gaplarni tushundik. Uni o'ylab, biz o'zimizningki hukmni qilamiz. Qaror qilish uchun yana ko'proq isbat lazım bo'ldi. Men hozir meniki mushada bo'lgan paneldagilardan savolim bor. Sizningki dokladingizda Uyg'urlar bilan Xanzularniki o'xshamaydi. Tug'ut nomeri bergan, lekin rasmiy bo'lgan sonlarni bermaysizlar. O'zgarishning sonlarini bersizlar, lekin rasmiy bo'lgan sonlarni bermaysizlar.
Hazır bizga so'zlab bersanglar bo'lamdi. Kechiring, uni bilmaydiganman. Uni Adrian Zenston so'rasanglar yoki ASPI Avstraliyaningki siyosiy institutdan so'rasanglar bo'ldi. Lekin meningcha tug'utniki nomeri tushib ketgan bo'lsa, shuning uchun cho'qimmi to'liq nomerimi tushib ketgan bo'lishi kerak deb o'ylaymiz. Buningda bir necha meslari bor. Birinchisi balkim hozir tug'ut shundoq cheklangan keyin resmiy tug'utni davlatga demasligi mumkin. Shuning uchun statistikasiga chiqmasligi mumkin. Shundaqmi? Uni bo'lishi mumkin. Menimcha Jungoning hukumatining siyosati tug'ut planliq tug'ut siyosati hozircha hammaga ma'lum bo'lgan. Lekin hozircha burun ancha qattiq ishlatmagan edi. Hozir pek qattiq ishlattirgan bo'ldi. Mening demoqchi bo'lganim agar tug'ut soniga qarasak, bir necha yildan burun qarasak, ondan bir necha yildan keyin qarasak, o'xshash turgan bo'lsa, cho'qim Uyg'urlarning soni Xanzurlarninkidan ko'proq o'sishi mumkin. Shundaqmi? Sizlarningcha hozir bo'lgan Xanzurlar bilan Uyg'urlarningki nomer muqim tursa, sizningcha yana shu irqiy qirg'inchilik bo'lamdi? Men irqiy qirg'inchilikniki so'zlarga qaytib boray. Bizningki dokladimiz shu nomerlar sonlar to'g'riq bo'lmaydi. Biz yozayotgan dokladimiz shu Uyg'urlarning kimligi yo'qotib ketdi degan ishlar to'g'riq bo'ldi. Shuning uchun bizniki dokladga shu tug'utningki saqlanishningki ishlar pek muhim bo'lmagan. Shuning uchun Ryan Thumb'dan, Adrian Zenston, boshqalardan, Nathan Russo'dan so'rasanglar bo'ldi. Agar Xanzurlar bilan Uyg'urlarningki soni muqim turib qolsa,
Uyg'urlarning kimligi yo'qotib ketsam, o yeni irqiy qirg'inchilik bo'ldi. The provision in Article 2 is on prevention of births. That's what we have to look at. And there we have not the speculation, we have the evidence of acts attributed to the state that have prevented births. There we can look at the numbers. So we would stop in our position saying on the 11th of September, Qonunga qarsak, our view is that attributable to the People's Republic of China, there have been acts to'xtash to'g'liq so'zlaydi. affecting, destroying, Hozir pek aniq bo'ldi. the Uyghurs as such. Xitoy tuxut to'xtagan edi. Ko'p tuxut to'xtagan edi. Understand your division between state responsibility and individual responsibility. But thinking about intent, Shuning uchun bizningcha u irqiy qirg'inchilik bo'ldi. is it on the state responsibility analysis enough that these acts have taken place so you don't have to prove Men sizlarningki shaxsiy bilan davlatlarningki majburiyati, mas'uliyati ham gunohi o'xshamaydiganligini tushunaman. Lekin buni degan bilan sizlarningki maqsadinglar rasmiy aniq bo'lgan maqsadni isbotlashmaslik kerak degan gapmi? Even the view of the international criminal tribunals which preside over individual criminal responsibility. They admit that it's near impossible to look into the mental state of a particular official, and that's why the majority of those decisions are based on a broader context and like you say, the acts rather than inquiry. Biz ashunaq aniq isbot topolmasaqmi? Xitoyningki hukumatni qilayotgan programlardan uning maqsadini belgili bo'ldi. Aniq demasam-u, ashunaq deyalaymiz. Extremely unusually in international law stipulates intent. And so the intent there, and before we talk about as such, just the simple word intent. Lekin biz mushunaq demaymiz. Ashu ishlar bo'lgandan keyin cho'qim qirg'inchilik bo'lishi kerak. Cho'qim shundoq demaymiz. Cho'qim bir maqsad bo'lishi kerak. Lekin maqsadni qandoq bilib olamiz? U Xi Jinping o'zi aniq og'zi bilan demasam-u, uning qilayotgan programlardan maqsadni bilib olishimiz mumkin. Uni qandoq qilamiz? Shu bir odam bilan o'xshamaydi. Ba'zi davlat qilayotgan programlar balkim bir shaxsning qilishi emas, ham bir shaxsning maqsadi bo'lmasligi mumkin. Lekin sistemning ichida bir xil maqsad shakllanib keldikan. Biz davlatningki mas'uliyatni bilamiz. U xalqaro qonundan chiqqan, aniq bo'ldi. Uningki maqsadni aniq bilmasakmi, mas'uliyatni bilamiz. Shuning uchun u mas'uliyatga yetmasa, mas'uliyat bo'lgan ishlarni qilmasa, u cho'qim jinoyat gunoh bo'ldi. Maqsadga qarsak, developing country that has uncertain control over its territory and population. This is a state with all the means and all the technology. If it is deciding matters through law, through legislation, through public policy, through
the party through its agents and so forth, those may be through a pattern of conduct, even in the absence of words spoken, absent an admission, attributable, we can say that wasn't intended. They didn't build a detention center not intending to detain people. And so we then have to deductively draw the inferences. The key element here is the additional two words as such with regard Bir to devlet was the intent, bir ishlanib qolsa, if in part, not just in boshqa yerda uningki niyati enik deyilmagan bo'lsa-mu, uningki shuni qilgan maqsad, niyat bo'lish bo'lganligini tushungili bo'ldi, bilgili bo'ldi. Clearly, it is state-owned that are building, as you say, detention centers, are putting people, state police are putting people in detention. Is that, how far does that get you down the intention road? Very far, but it doesn't do all the work you need to do, either with regard, in particular with the as such. I think there would be no doubt that there is an intent of the state to do those acts. Now, if they are aimed at the destruction, which is the link of that group as such, you need additional work. Another way to think about it is like how some, like the Historical Commission on Guatemala and others. Menimcha cho'qim davlatniki shu ishlarni qilishninki niyati bo'lgan. Lekin rasmiy Uyg'urlarni faqatla yoqitmakka pek bo'lmasligi mumkin. Bizning eng oxirgi resmimiz shunga foydali bo'lishi mumkin. Categorization of Uyghur as grounds for detention, even potentially. Those things really have to be viewed from kind of a bird's eye perspective, and starting in 2017 until the present, it's not only the acts cumulatively, it's looking at all of this together and whether or not that points towards a logical sequence. That's kind of the way that the commission phrased it. Mushu rasmdagi jinoyatlarning hammasi qirg'inchilikqa kiradigan jinoyatlar emas, jinoyat bo'lsa-mu. Shuniga aniqroq ko'rish kerak, ko'proq tekshirish kerak. Lekin hammasini birlikda qarasak, hammasini qilgandan keyin yana shu qonunda bo'lgan 5 nuqtalar bilan birga qarasak, shuningdan maqsad, niyatni, yo'qotish niyatni aniq ko'rgili bo'ldi deb o'ylayman. Bizga yana 15 minut bergan. Shuning uchun yana so'zlar bo'ldi. In that case, the ICJ affirmed that because Sizlar ICJ'ninki qonun to'g'riliq so'zlaysizlar. Lekin shu qonun bizniki mushedagi voqeaga ta'sir rasmiy bormi? I understand that, but that's in the case of a victim state. How might that apply in our context in relation to the appeals tribunal? I can answer that quickly. Yeah, I think. Lekin sizlar bergan misol davlatlarga bo'lgan jinoyat to'g'riliq so'zlaydi. Hozir davlatlarga bo'lgan jinoyat emas. Shaxslarga bo'lgan yoki bir millatga bo'lgan jinoyat bo'ldi. Yo'q, men unda o'ylamayman. Biz hammamiz unga majbur bo'lamiz. Shuning uchun ziyonkesh bo'lgan davlatlar
Xitoydan boshqa hamma davlatlar bo'ldi. International law is a composite of many, many things. So we shouldn't be invoking one cultural or legalistic regime above others. But essentially, it's balance of probabilities in general. What is interesting in the Genocide Convention, and there has been an argument made in the International Court of Justice about the particular kind of gravity or seriousness that may cause one to have a different standard. And then they've been all over the map, the different kind of standards. Xalqaro qonunda Imagine if we now look at the Genocide Convention, eng muhim bo'lgan yerlardan biri to incorporate its domestic law. Do we need a beyond a reasonable doubt standard? I mean, if they haven't adopted it in the law, and it's not in the law, I mean, I think it's pretty convincing that it's not there, and it's probably intended not to be there because they're the ones in charge of their laws. So we can just read their laws. Beshinchi nuqtasi Bound to share their laws through gazettes and so forth, that other states may know what they are. So I think it is possible. qarsak, uni bir davlatga qarsak, shuning niyati ya maqsadini aniq demasimi, shuni o'ziniki qonun ichiga kirgizmagan. In a sense, it's a layman's question, but we're a lay tribunal. So if Reliant Bizningcha qonunda odatga ishlatgan odatlar mushu yerda ishlatmasakmi bo'ldi. Mushu odatga odamlarning savoli bo'lishi mumkin. Agar isbot yetmasa, probably not dissimilar to what they do now. There may be some forced intermarriage, which dilutes the look. But what does it actually look like in 10 years' time? So if you sizlarningcha yoqtish degan nima ekan? Agar biologiya, fiziologiya yoqtish bo'lmasa, bu qanday bo'ldi? Odam yana o'xshash turdi, shundaqmi? Beden shaklisi o'xshash turamdi ekan. Shuning uchun ular keyin qanday ko'rindi? Yoqtib bo'lgan yerlarni qanday ko'ramiz? does that matter in regard to whatever determination we may come to? So the second point, it does not matter. Time is not a stipulated requirement, parameter nor a threshold. Uzun vaqtlik programlar bo'ldi. Uningki ta'sir bormi? Mana ikkinchi gapingiz uningki ta'siri bo'lmaydi. U bir kunda bo'lamdi, ya 10 yilda bo'lamdi. Yoqtib bo'lsalar, u irqiy qirg'inchilik bo'ldi. Kanadadami bek uzun yillik irqiy qirg'inchilik bo'lgan. Kanadadagi indianlarga bo'lgan. Shuning uchun u bo'lmaydi. U o'xshash bo'ldi. Lekin sizning yana bir nuqtangiz, yana bir gapingiz. Qanday bo'ldi? Keyin qanday ko'rindi? Irqiy qirg'inchilik bo'lsa, boshqalarning kitoblaridan qarasak, bir necha qism bor. O'xshamaydigan qismlar bor. U planlagan bo'ldi. Yoqtish asta bo'lyapti. Oldi bilan bir millatniki odam emas ekanligini odam emas ekanligini shu qirg'inchilik qilayotgan davlat
deydi o aldı bilen. Andın onunki kimlikini yokttu. You have destroyed the group. So I think that's what it would become. And we have evidence of that from other genocides. Almost Eğer pekatla biyologiye beden kalsa socially, culturally, marriages and many other things. So I think millet humans can understand this one to another. We would recognize. yokt. And I want to add two things. Yakıp ketdi. Uni millet yoktiş. Yeni bir kırgınçılık demisek bolmaydı. Ben onunla yine bir gep deyişim gerek. Bazı adamlar medeni kırgınçılık deydi, yaki mecburi asimilasyon deydi. Lakin Şarkı Türkistan'daki what does that actually mean for even the individuals and the rates of suicide and there's just so many factors. Şarkı Türkistan'daki işleri aşındak desek bolmaydı. Çünkü aşırı türmede qiynaş, yilligen qiynaş bolğan, basqınçılık, sistemlik bolğan. Şunun için o medeni medeni qırgınçılık bolmaydı, çoğum irqi qırgınçılık boldu. Yeah, I just wanted to note that from 10 years time from now, the destruction is kind of terrifying. Bu muqim bir adet ya örf adet yoqtish emas, butunlay bir millatninki turmush yo'lini yoqtish bo'ldi. Bu bek qo'rqinchli bir ish bo'ldi. So there's individual responsibility versus state responsibility. That's your proposal. Thank you for that. What if the state and individual is fused? And by that I mean, for instance, we have notions such as a party state. President Xi has changed potentially president for life. He has Xi Jinping thought enshrined in the constitution. Qilayotgan farqinglardan sormoqchi edim. Bir şəxsi bilan bir dövlətninki qandaq ayrılışımız kerak. Məsələn, Xi Jinping bolsa, hazır Xitay dövlətininki ömürlük diktator oldu. Şunun üçün şəxsi bilan dövlət bir bo'lib qoldi emasmi? Şu diktator yoki podshoh bo'lsa, ba'zi misollar bo'lishi mumkin. Shaxsiyninki butunlay davlatninki tatqan bo'lishi mumkin. Masalan, Saudiya Arabistonda hozir ashnaq bo'lishi mumkin. Bizning tarixdami ashundaq mesla chiqib qolgan. Chunki ko'pincha voqealarda shaxsiy bilan davlat o'xshamaydi. Bizmi Yahudilarni o'ltirgan adam Hitler deb tushunib olgan amaliyotda onunki cho'ng bir sistemi bo'lgan. Stalinmi o'zi bekchiq odamlarni o'ltirmagan. Onunki sistem shunday qilgan. Senin gunoy izlash
almost everything. Bir paydasız iş buldu dep oylayman. Çünkü devletninki, süzdümninki günahını tepişimiz gerek. Bolupmu Xitay bolsa, şunçu çoğ devlet bolgandan keyin, şunçu çoğ süzdüm bolgandan keyin, u çoqum şahsi to'g'riliq bolmaydi. Does whatever it does. It is also the primary responsibility in international law. So let's not have the state off the hook in this, but let's understand they're not synonymous, could be, and there may be overlapping. I think normally there will be individuals with specific individuals Devlet bolsa, identifiable, Nuremberg, for example, and at the same time the state. devlet bilinç dağıt bolsa, bizga köp ishlar qilib berdi, lekin uning mecburiyatimi bo'ldi. Mas'uliyati hem vazifasi og'irroq bo'ldi. Shuning uchun uningki gunohimi bo'ldi. Biz yana qonunga qarasak, biz hozir so'zlayotgan irqiy qirg'inchilikni to'xtatmoqchi bo'lgan qonunga qarasak, How important is it to illustrate the intersection of the five parts, five acts? odatki odam I mean, the acts are discrete in terms of lara the actus reus, so to speak, of the crime. So one would look at, I think, first whether or not ma besh o'xshamaydigan and if there is, then ishlarga qarasak, ma qonun ichidagi 5 jinoyat group been killed at the hands of torture in prison. 5 Have they been caused serious bodily harm? jinoyat bo'ldi. Ularni birlikda birlashib ko'rish qanchalik muhim bo'ldi. Looking at the intent to destroy the group, which is demonstrated by the mass atrocities. Oldi bilan shu 5 omillarga qarashimiz kerak ayrim-ayrim. And then, of course, all of these acts are kind of illustrative of how you Lekin would go maqsad about destroying a group. And so, ma and these acts, like I said, have guruhini, millatni yo'qotish niyatni isbotlash uchun cho'qim hammasini birlashda ko'rish kerak. Masalan, o'ylab boqqan, siz bir siz bir millatni yo'qotmoqchi bo'lgan bo'lsangiz, qanday qilasiz? Cho'qim Xitoy davlat, Xitoy hukumat qilgan ishlardek ish qilishingiz mumkin. Shundaymi? And they also create conditions, which is an extremely wide area. So I would say the intersectional approach is telling, and it helps us to understand. And in our what we have reported is that we believe there have been violations. Cho'qim hammasini qilish kerak. Under all of them, and we think that's sensible. Bolalarni ota-onalardan tortish kerak. Hem tuqni to'xtatish kerak. Shuning uchun har birisi jinoyat bo'lgan. Har bir 5 jinoyat, 5 xil jinoyat bo'lgan. Ondan hammasi bo'lgandan keyin uningdanmi maqsadni Uyg'urlarni yo'qotish maqsad, niyatni belgili bo'ldi deb o'ylaymiz. Undan bo'lsa, hozir boshqa bir boshqa bir isbot chiqib qolsa, masalan, Xi Jinping yoki Chen Chun-guodan boshqa maqsad uchun, boshqa niyat uchun buni qilgan deb isbot chiqsa, u yana irqiy qirg'inchilik bo'lamdi. Shundoq. U balkim boshqa maqsad uchun qilishi mumkin. Boshqa niyat uchunmi qilishi mumkin. Lekin shundoq qilsa-mu,
say then? Would you say that your determination of genocide... Qirg'inchilik üçün, yok üçün. In terms of determination with regard to attribution is the composite of acts that you can infer. Otherwise, then I would simply, in the commission of a genocide, write a little note to myself and put in a safe saying the purpose of my genocide is not to commit genocide. I mean, that would be perfectly ridiculous. So, and that is part of the argument that has been made of the so-called sole purpose. If it simply means that the People's Republic of China today issues a statement saying, and they do, they argue counterterrorism, they argue... Başqa bir yerden, başqa bir qisat chiqib qolsa, yana qilayotgan ishlardan yana shu maqsadni ko'rgili bo'ldi, tushungili bo'ldi. Başqa maqsad bo'lsa, bo'lmasa, legal genocide, just in case this becomes helpful in future evidence. Sociologists are also able to look at genocide from a different perspective, and indeed to prove the existence of genocide according to the stages or the constituent elements. Is their circle bigger than, in your view, than the legal circle, or is it a Venn diagram that intersects? And if you want to think about that and send us a note, I'd be only too happy, but it just could arise, and it's quite helpful thinking. Third question, before I hand back to Mr. Abraham, and then I'll express my gratitude to you. But the third question is, if we would like to find a contemporaneous writer opposing your view, who would it be? Apart from William Shabas, of whom we know. And I ask you simply because, as you know, you're the only ones who've been good enough to turn up and help us. Who would be the person to turn to for the other view? Professor Shabas, with whom I have enormous respect and have known for many years, and with whom I would say... Hazır yazıvatqan adamlarning arasida sizlarniki ko'z qarashinglar bilan uning bilan sizlarniki ishlar bilan qo'shilmasa qo'shilmaydigan adam yana bormi? Professor Shabas bo'ldi. Self-generating and closed, so not just as legal regimes, but they talk to each other and they quote each other. And so I Ondan a number of yeni bir necha criminal law scholars who will support ondan bir necha ziyolilar bo'lishi mumkin. Bizniki ko'z qarash bilan qo'shilmaydigan bizniki. And if you wouldn't mind sending us a note of those two things in publishable form, as we'll put it obviously on the website. Further, if in our deliberations we wish to address you questions in writing, might either or both of you be willing to help us? With pleasure, and we'd be honored to do so. Başqa so'allarning bormi? So'alinglar bormi? Can we have a limited break of 10 minutes, please? You can. Yaxshi, rahmat. Başqa savol yo'q. Keyin yana savol chiqib qolsa, sizlarga yazsam, xat yazsak bo'ladimi? Bo'ldi albatta. Hozir dam olish vaqti, yana 10 minutdan keyin yana boshlaydi. Hozir men 10 minut demelish bo'lsa bo'ladimi? Bo'ldi, 10 minut demelish bo'ldi. Boshlanib bo'ldi? Assalomu alaykum aziz qarindoshlar, televizor oldidagi aziz qarindoshlar. Men endi 10 minut demoqchiman. 10 minutdan keyin ko'rishaylik. Anglash yig'inida naq maydondan xabar beryapman. Hozir 10 minutlik dam olishimiz bor. 10 minutdan keyin sud yana davomlashadi. Mana shu 10 minut vaqtda sud kollegiyasida vaqtli studiyamizga Dunyo Uyg'ur qurultiyining
bu sotqa qatnash uchun kelgan Dunyo Uyg'ur qurultiyining programma yetakchisi Zumrat Ay Erkinni mush vaqtliq studiyamizga taklif qildik. Hurmatli Zumrat Ay xanım, hoş geldiniz. Gerçi siz qurultay nomidan bu sot kollegiyasi bilan yaqin munosabat qurib kelgan bo'lsingizmi? Bu qatim tunji qatim bu Uyg'ur sotda qatnashyapsiz. Shunga ham shu 2 kunlik sot jarayonida shu kundan buyon sot haqida nimalarni his qildingiz? Shu to'g'riliq bizning televiziya oldidagi qarindoshlar so'zlab bersin, siz qilganligingiz. Rahmat mukarramada. Avval ammamlarga o'tib salom Londondan. Biz bu yerga shu necha kun yog'i shu Londonda turyapmiz. Butun kun yog'i shu sot kollegiyasi bilan o'shada sotni ko'rib o'tyapmiz. Mening bu yerda birinchi qatim siz degandek birinchi qatim kelishim, o'z ko'zim bilan ko'rib qilishim shunga hayajonlik bilan turib ham ko'ryapman. Bu biz bir yilning yog'i tayyorlik qilib kelayotgan sot o'zimiz kelib öz gözümüzü görüp kılışımız yana o'xshamaydi ekan. Shunga beklam hayajon o'zim ham xushal, chunki bu odamlarni bu olam masalan advokatlar ya bo'lmasa boshqa ziyolilar ya bo'lmasa mutaxassislar donliq odamlar. Shunga o'z ko'zimiz ko'rib ular bilan paranglashishmi bir xushallik deb ko'raman. Rahmat, siz bu sot qanday bir ahamiyati bor deb qaraysiz bu sot? Menimcha bu sotning ahamiyati xili ko'p ham xili cho'ng deb o'ylayman, chunki bu dunyoda shu Uyg'ur qirg'inchilik ustida, Uyg'ur qirg'inchilik to'g'risida bo'lgan birinchi qitimliq shu kollegiya, sot kollegiyasi. Undan keyin bu sot kollegiyasining ahamiyatini deb kelsak, ahamiyati xili cho'ng, chunki birinchi qitim bu Uyg'ur qirg'inchilik to'g'risida yig'ilgan isbotlar. Bu isbotlar albatta isbotlar burundan tortib batdi, ammo hamma isbotni bir yerga akilib bo'lmagan hech kim. Shunga bu sot kollegiyaning roli bek cho'ng deb o'ylayman, chunki birinchi qitim butun shu Uyg'ur qirg'inchilik to'g'risida yig'ilgan isbotlarni bir yerga akilib, bir yerda analiz qilishi bek muhim ham bu keyingi bizning faoliyatlarimizga, harakatlarimizga bek muhim deb bilaman, chunki buni tarafsiz bir doklad ishlab chiqdi. Sot tugagan chog'da bular 500 batdak qarorni qilib, butun sot bo'lgan vaqtning tortib 5-dan tortib oxirgi kelgan bo'lgan qo'yilgan isbotlarning hammasini bir yerga yig'ib kitob ishlab chiqdi. Bu kitob bizga bek muhim, bek qulaylik bo'ldi deb o'ylayman, chunki buni biz davlatlarga ko'rsatamiz, parlament a'zolariga ko'rsatamiz, ham tashkilotlarga ko'rsatamiz. Shunga bu isbot bir yerga yig'ilgandan keyin bir ishni rasmiy bir davlat balkim qaror chiqqandan keyin bir davlat mushu isbot qarab, balkim Xitoy hukumatini sotga aklalishi mumkin. İnşallah shunday bo'ladi deb umid qilamiz. Hozir shu damlashning oldidagi ikki guvohchi, so'zlagan ikki tadqiqotchi to'g'ri ozroq so'zlab bergan bo'lsa, ularning kalamini anglatamiz. Anayda muhim so'zlarni qildi ham bu qatim qilmish bugungi sotda eng jiq savol so'raldi ulardan. Bu ikkisining Professor John Packer bilan Yona Diamond ikkisining xili bek yaxshi bo'ldi, ham bek muhim, chunki bu ikkisi shu qirg'inchilik to'g'risida so'zildi. Bir davlatning qirg'inchilik bo'lgan o'zining responsibility deymiz, o'zining responsibilityni uyg'urcha hamda qanday qilib o'zining tarjimasini unutib qoldim, responsibilityni. Ammo bir davlatning shu qilgan ishlarini qirg'inchilikqa to'g'ri keldi deb bularni shu termini toza inch tushuntirib chiqdi. Ham masalan BDTning shu qirg'inchilik konvention deymiz, shu qonunisida qarab shu hozirgi vatani bo'layotgan Sharqiy Turkiston bo'layotgan qirg'inchilikni shu qonunga qaratib shu qonunning nimalariga kirdi deb tushuntirib chiqdi. Shunga advokatlarmi, o'tagan advokatlarmi savollari chiqdi, chunki bu xili bir tas savol bo'ldi, chunki bir davlatning qirg'inchilik qildi degan bir narsa xili bir cho'ng gap. Shunga ham bu xalqaro qonundimi
shunchalik inchik bir tunishgan ham inchik bir savol. Shunga bular xil savollarni so'rdi. Sorgan savollardan aytib, muhim savollarni so'rdingiz o'zingizdan. Yani bugungi sot yana tushungan so'zlaydiganlar Uyg'urlardan bormi? Yana tushungan so'zlaydi. Sotda guvohlik berilgan. Hozir mana bu nima tanaffus tugagandan keyin Bahram Sintash akamiz so'zlaydi. Undan keyin qozoq guvohchilar bor. Ularni bugun tushungan so'zlamoqchi inshaalloh. Hürmetli televizor köygüç qarindoshlar, bu sotnimiz naytı yaxshi ketyapti. Yana başka bu Angliyadan kelgan Uyg'ur qarindoshlarmi hali keldimi bu sotga men shu ularni ko'rib hayajonlandim chunki Uyg'urlardan bütün Uyg'urlar keldi, Londondagi Uyg'urlar keldi, ama Yevropadagi jiq Uyg'urlar kelibdi, jiq yerlardan Germaniyadan, Gollandiyadan, Norvegiyadan, ham Kanada, Amerikalardan tatib Uyg'urlar yeni yerlardan keldi. Uyg'urlardan sırt ziyolilar, mutaxassislar, tashkilotlar, ham Uyg'urlarning ishini kundan kun shu qilayotgan odamlar hammasi shu sotda birlashib hammasi qatnashdi. Shunga bu intayin muhim bir voqea bo'ldi. Siz bir so'zlab bergansiz. Bu qatamqi bu ikki akademikniki, ya'ni John Parker bilan Yona Diamondman. Bu ikkisiniki nihoyatda negizlik, ya'ni shu sotning qaror qilishiga hal qilg'uch rol o'ynaydigan bir tadqiqotni so'zladi. Buningda aslida berilgan vaqt 1 soatda, lekin 2 soatga so'zilib ketdi. Hatto 9 sotchining hammasi savol so'radi. Bu yerdagi negizlik masala zodi bo'ldimi, bo'lmadimi? Mutaxassislarning og'zidan anglash ham bu menimcha bo'lgan chaqda bu yerdagi gap bular o'zining tadqiqotidan emas, bir o'zining hayotidanmi intanbadi deb qarayman. O'tgan qitimda dal shundoq bo'lganda nurg'un tadqiqotchilarni tanlatgan bir sot bo'ldi. Chunki bular o'zining axloqiga, tadqiqotiga emas, o'zining hayotiga bir javob beryotdi. Bu yerda faqat ilmiy bo'lgan bir narsa emas, o'zining kishilik axloqi, ham o'zining tadqiqoti, ham o'zining hayotida buningdan keyingi butun hayotiga bo'lgan bir narsa deb qaradim men o'zimning ta'sirotida. Chunki bu hal qilg'uch bir sot. Agar buning irqiy qirg'inchilik emas deb qolsa, bular buningdan keyingisiga javob berish kerak. Chunki irqiy qirg'inchilik davomlashyapti. Bu to'xtug'ini yo'q. Yoki bu tarixdagi narsa emas, dal hozirning o'zida bo'lganligi uchun bular agar xato javob bergan taqdirda buningdan keyingi vijdoniy so'roqqa tortiladigan bir ahvolda qoladi. Shuningga bir o'zining tanmandan boshqa fanni, ya'ni tabiiy fanninki tadqiqotlariga emas, bir o'zining hayotiga inton berayotgandek bir tuyg'uda bo'ldim men. Shuningga uning ustiga yana bir narsa, shu sotninki eng negizlik nuqtasi. Yani erkek qirg'inchilik mi emasmi? Biz yana bir narsa qarasak, Uyg'urlar balkim ba'zilar xotirjam bo'lsa, ba'zilar ansirayotgan bo'lishi mumkin. Dalil isbot to'liqmi emasmi? Bu narsa nihoyatda ko'p tilga olindi. Ya'ni bu davlat sifatida erkek qirg'inchilik qilib berilyapti, shaxsmi? Bu ikkisini qanday ayirish kerak? Haqiqatan bir yilqi boshqalar o'ylagan yoki o'ylamagan, yana intayin inchki bir nuqtalar. Shuningga bu sotchilarmi hammasi degidek savol so'radi. Hal qilg'uch bir rolni o'ynaydi deyman, chunki bu ikkilisi erkiy qirg'inchilik ekanligini, ham buniki haqiqatan bo'lganligini o'ziniki tadqiqot emas, bugungi guvohligida isbotlab o'tdi. Shuningga shu guvohlikdan keyin meniki umidim yana biza oshdi, lekin biz sal qaramasligimiz kerak. Sot bo'lgan ekan dalil isbot qaraydi. Biz dalil isbotni to'liq ta'minlab bera oldikmi? Mening o'zimningcha biz to'plagan dalil isbotlar yetarli emas. Biz buni nihoyat hushyor bo'lishimiz ham inchik muomala qilishimiz kerak. Uyg'urlarning irqiy qirg'inchiligiga Xitoy hamma narsani yo'shirib yo'q qilayotgan bir paytda faqat chet eldagi necha 10 guvohchi bilan buni isbotlash amaliyoti mumkin emas. Mush tadqiqotchilarning natijasiga tayanmasak, nihoyat bir cho'ng ish, chaqchaq qilib bo'lmaydigan zil.
Şunun bunundan keyin 12 aygacha bo'lgan aralıqda biz bilimiz hökumət işləgənlər var, Xitayınki nurgun işki sistemaları işləgənlər var. Bular orundan dəsturub qopduğan vaxt gəldi. Hazırgıçı qopmadı. Biz ularning hatta kimligidan tatib bilimiz. Lekin mushu vaqtda hal qilg'uch rol o'ynaydigan bir necha odam chiqsa, yana 12 aygacha fursat bor deb qarayman. Rahmat. Şu Abay Baxtiyor kam degandek bu guvohchilik berish oson ish emas. Abay degandek bular o'zlarining o'zining shaxsiy nimasini bita musha kelib Uyg'urlarning ishini qilmaymiz, mush Uyg'ur qirg'inchilik to'g'risida so'zlaymiz deb nurg'un masalan tahdidlarga uchirdi. Masalan yaqinda Xitoy hukumati shohidlarimizga tahdid qildi. Hozirgi mushu mutaxassislarga xil tahdidlarni qildi. Shunga bularning bu kelib qilishi o'z mushu naq maydonni qilishi bir cho'ng bir ish jasoratlik. Bular Uyg'ur bo'lmasa-mu, lekin bular o'xshash tahdidga uchirdi. Shunga bularning bu kelib qilishi bek odamni bir xil rozi qildi ham qo'shib qildi. Shunda hozir ham Baxtiyorning gapini oldinglar, Zumrat ayning gapini oldinglar. Ya'ni biz yana 12-oyga qadar yana vaqtimiz bor, yana guvohlik beradigan qarindoshlarimizning yana jiq u yoq bu yoqni o'ylamay, qat'iy niyat kelib, jasorat kelib, g'ayrat kelib guvohlik berishni umid qilamiz. Har xil shakldagi. Yani hozir Baxtiyorim dedi, hatta kimlikni bilimiz, ama sizlarning o'rinlardan dast qo'pab, qo'rqmay, uni buni o'ylamay guvohlik berishinglarni yana bir qatam bu yerda umid qilamiz. Siz nima deydigan? Boshqa deydigan gapim yo'q. Shu amanglarning qizg'in shu Uyg'ur sotini YouTube'da ko'rib erishinglarni umid qilamiz. Rahmat, vaqt chiqarib hozir Zumrat ayimni aytdi, aldirash bir tarafdan naq maydonni berib, yana bir tarafdan yezib qiladi. Rahmat, vaqtli studiyamizga kelib vaqt chiqarib so'zlabdagingiz uchun rahmat. Hamda musha kelgan qarindoshlarniki hammasiniki nihoyatda muhim xizmatlar bor amaliyotda mushu Angliyada ilib berayotgan. Bu yerda kelganlar ba'zi kishilar guvohchilarimizga madad berish uchun kelgan bo'lsa, Zumratga o'xshash ham logistik xizmatlarga, ham guvohchilarga, ham sotning xizmatlariga shu bir yilda yordamlashib kelyotdi. Ya'ni bu xizmatchilarimizniki o'zinikimi ro'yi besmini aytib eg'ir deb qarayman. Hozir sud tanaffus oxirlashib qolibdi. Yana birdan saqlasak. Yana tekrardan hammalarga salom. Biz har kuni naq maydonni beryapmiz. Bu shunday dam olish orliqlarida guvohlik kelgan, berish kelgan guvohlik berib bo'lgan shu guvohchilarni hammasini yana ziyorat qilamiz, sizlarga sunamiz. Bugun ikkinchi kuni Angliyaning Londonda naq maydondan beryapmiz. Yana bugün tugagan chog'da yana dam olish orliqi bo'lsa, yana ziyoratimizni qilamiz. Yani bu yerden tekrardan bütün Uygur qarindoshlarımızdan ümit qildiğimiz guvohlik berish, isbotlarni qo'rqmay, Xitoy tajovuzchilaridan qo'rqmay, o'rninglardan dasturib guvohlik berishga tirishinglar. Har bir kichik bir nuqtalar intayin muhim. Shunda Baxtiyor. To'g'ri deysiz. To'g'ri deysiz. Abay degandek, masalan, Abdusalom Efendi bo'lsin yoki Rayima xonim bo'lsin, hammasi tasodifiy fursatlarda uchrab qolgan nihoyatda muhim guvohchilar. Guvohlikqa hargiz sal qarmaslik kerak. Uyg'urlarning irqiy qirg'inchilikqa uchrayotgan shunday bir minutda hamma odam o'rnidan dastur guvohlik berish kerak. Bir odamniki balkim puttasab turolmasligi, diqqat etilmasligi mumkin, lekin 10 minglarga, 100 minglarga odamniki guvohligi Uyg'urlarning irqiy qirg'inchiligiga qarshi turib bo'lmaydigan bir dalil isbot bo'ldi. Hammanglarga rahmat. Naq maydonga qaytib kelaylik. Mr. Chairman,
Yaxshimiz. Yeni bir guvochimiz Bahram Sintash bo'ldi. U to'r orqali Amerikadan gap qildi. Who will joining us from United States through video connection. Sintash Efendi Uyg'urlarning medeniyetlari hem Mr. Sintash is an artist, open source researcher and multimedia designer who focuses on Uyghur history and culture. Uyg'ur senatlarni tadqiqot qilgan edi. On Uyghur architectural history. Uningki dadisi About his father's Qurban Mahmud's detention in 2018, he started what he says in his words. Qurban Mahmud yo'q bo'lib ketgandan keyin Sintash Efendi aktivistchilik qilishga kelgan. Uyghur neighborhoods and Uyghur cemeteries. His work relating to the destruction of the cultural Sintash Efendi'ninki published in AFP, Guardian, Washington Post among others. Guvohlik berayotgan temasi Uyg'urlarninki is a report entitled Demolishing Faith, the Destruction mazarlar ve mescitlarninki Xitoy davlatidan buzilib qo'yish bo'ldi. Sintash Efendi, sizga 10 minut beraman. Mr. Sintash, can you please make your presentation? Because of the delays, we only have. Sizlar mening gaplarimni anglay olamsizlar? I would appreciate if you limit it to 10 minutes. Thank you. Gapingizni anglay olamiz. Thank you, Hamid. Can you hear me? Please respond. Meniki bugungi guvohligim 3 temaning oldida bo'ldi. My testimony today includes three. Birinchisi mescitlarni buzilishi. Demolition of Uyghur mosques. Buzitish. Ongoing crackdown in the Uyghur region is aimed at the eliminating Uyghur ethno-cultural identity. Uni Xitoyning hukumati Uyg'urlarninki kulturini, madaniyatini yo'qotish uchun qilyapti. Has been a major target of this campaign. Next slide, please. Mescit buzilishi 2016-yilda boshlagan bir program bo'lgan edi. Began in 2016. The campaign has taken the form of Mushu program tangible signs of the region's Islamic identity from the physical landscape. The campaign was Mescit remont qilish program deb atalgan. The mosque rectification program and was undertaken with the justification of mosque demolishing. The CCP Central Committee released an M12 document which calls for unilateral ban on Lekin ular mescitlarni remont qilmadi, mescitlarni chekib etdi, hem yo'q qilib etdi. Witnesses a wave of shrinking mosques and a reduction of many mosques. Next slide, please.
more than 140 Bazı mescitlerninki which have there been fully or partially destructed or demolished. şekli özgetken. Burutki bolgan İslamiyet şekillerden Information from my source from the region and my examination over özgetken. and religious side. Ondan bazı nailerde 40% mescitler buzulgan, yak çekiletken. Were demolished in the townships in major counties and cities all around Uyghur region. 2019 yılda That small village mosques are the majority of the yez mescitlerden at the end of my research in 80% ya buzulgan, ya çekken, ya özgetken boğan idi. all around Uyghur region, which means in total as many as 15,000 affected by the campaign. This number must have increased. Mescit buzuluşu Next slide, please. Cungo hükümetinin irqi qırğınçılığının bir muhim bir amili boğan idi. Part of China's government's campaign of genocide Çünkü mescit bolmasa it appears their Uygurlar özününki dini ve medeniyetini kelgüsüdeki kelgüsüdeki balalara, evlatlara yetkisip baralmaydı. Uyghurs become religiously homeless in their own homeland. Mescitten başka yeni pek köp mehelleler Uygurlarınki enenevi mehelleler buzulup koygan idi. The Chinese government have demolished Uyghur neighborhoods on mass scale in villages, townships, and cities all around Uyghur homeland in the past few years. Of mass destruction, the Chinese government have been Remont qilish, uni mescish, yaxshi qilish, taraqqiyot qilishninki bahanada qilgan idi. absolute poverty and public convenience. Amaliyotda Region government has uni buzilib ya chaqib etgan demolition of Uyghur neighborhood is realization of the Chinese Qingdao hukumat plan. plani bo'lgan. Hukumatning plani bo'yicha chaqib etgan. Hem mescid hem mahallalar shunaqa bo'lgan. Have been demolished and how many Uyghurs have been relocated to confirm the Xinjiang kundalik xabarlarda next slide please. mushunak degan Xinjiang Daily News emphasize the opinions of General Secretary of Xi Jinping, pointing out that, quote, it's necessary to Buni increase the follow-up support for the relocation and cho'qim yengilish uchun, taraqqiyot qildirish uchun qilish kerak deb yozdi ekan Xi Jinping hem Xinjiangning hukumati. The relocation mission in 2019 will 169,400 people in 4,146 householders across the Uyghur region. About 2019 yılda the relocation were in the Kashgar, Khotan, Aksu prefectures. According to şu program tugidi. the Chinese Uyghur Autonomous Region government and Şu programın içinde Development Commission has decided to complete Khotan, Kashgar, Aksu nahiyelarda neighborhoods several times faster than previous 169 ming adamları öyden elilip öylerini çıkıp etip başkalarına köçüp ekip bergen idi. about 440 million US dollars for this big plan. Onundan köprek yeni çekirgan buldu. Examples. According to 2030 yıllarıca residents of Fifth Valley
yeni 250 ming odamlarninki uyni chiqish, ularni boshqa bir yerga olib bormoqchi edi. Shuningga bir necha 10 million dollarni biqitib bo'lgan edi hukumatdan. 2017'de Yerkent'te Uyghur mahallelerini çıkartıp Uyg'urlarni bir necha yezlardan elib peki ekitib qo'ygan. Ular hozir turayotgan yerlarda etki turmush Uyg'urlarninki urf-odatlik odatki turmush yeni qilg'ili bo'lmaydi, o'tkili bo'lmaydi. Qarliqdimi? Necha ming Uyg'urlar yetkib mecburi yetkib bo'lgan. Hozir Xitoylarninki oyoq zavodlarida ishlayapti ekan. Which were demolished in Urumqi, Yarkent, Keria, Kargılık, and Karakash between 2018 to 2019. Uyg'urlarninki mahallelari chekilgandan keyin hukumat Mr. Sintosh, sorry to cut you short because we have very limited time and these are all in your report with the pictures. So if I may, I have 2 or 3 questions which I would like to raise before. Uyg'urlarninki uylarini chiqish, Uyg'urlarni yetkish. You say that Hergiz Uyg'urlarning ma'qulligini elib qilmagan. U mecbur qilgan Uyg'urlarninki You say in your report that you have personally investigated the destruction or partial destruction of ümidiga qarshi bo'lgan. You also refer to your examination. Kechiring, sizning reportingizda Is it correct to say that shu gaplarning hammasi bor? especially the 15,000 mosques is your best estimate? Reportda Not based on empirical studies of the sites. 140 mescidlarning chiqib etganligini o'zingiz ko'rgan deysiz to'g'rida. Unda bo'lsa 15 ming mescid buzilib qolgan degan gaplaringiz u o'zingiz ko'rmagan, lekin shu o'zingiz ko'rgan 140 mescidlarning sonini elib, cho'ngaytib qilgan son bo'ldi, shundaqmi? Apply to the other cities and the townships, you can have estimated number. The 15,000 Shundaq biz ba'zi yerlarda ko'rib more than this until now. It's a very small. Bir yezninki nechilik mescid buzilgan, o'zgartgan yoki chekkanlikni ko'rib, ondan hamma yezlar qaramay, lekin boshqa yezlarda mushundaq ko'p mescidlar bo'lishi mumkin deb o'ylasak, shunchalik ko'pmi chekib ketgan bo'lishi mumkin. Mushu sonlar meniki 2019-yilda bo'lgan
action on this because we Sanım. cite those because entire world has been know about what China's action on the demarche or the mosque. Sizdingçe 30-35% I think Chinese government mescitler çıkıp etken. Uyg'urlarni yoqitmoqchi bo'lsa, nimishqa hamma mescitlarni chekmidi? Balkim bizning ish sabablik bo'lgan bo'lishi mumkin. Ular hammasini chekib etmoqchi, lekin biz uni ko'rgandan keyin chekishni to'xtagan bo'lishi mumkin. Shuning uchun ular hozircha bu bir necha mesjidlarni saqlandi ekan. Xalqaro ko'rsatish uchun qaranglar, biz islomga hurmat qilamiz, islomni saqlaymiz deb. Amaliyotda uning gaplari bo'lgan bilan ular shuni qilmaydi. Bu packetlar o'zini yaxshi ko'rsatish uchun yana bir necha mesjidlarni chekib etmaydi. Lekin chekib etmasa, hozirgacha burunkidek ishlatgili bo'lmaydi. Is this policy limited to Xinjiang or is it being carried out throughout China that the older neighborhoods are destroyed to give way for the new cities? Lekin 15,000 buzilib qolgan. Ma koni mahallalarni chiqish faqatla Xinjiangda bo'layotamdi yoki Jongkoning boshqa yerlarida bo'layotamdi ekan? Boshqa o'lkalarning siyosatini men bilmayman. Labor towns where people work in the factories. This is not Uyghurs have been living. So this could affect the Uyghurs. Lekin Uyg'urlarga kelsak, shunday qilsa bizningki butun turmushimiz o'zgarib qoldi. Butun madaniyatimiz buzilib qoldi. This affects to our growth of population because, as you know, the city population compared to the biz musulmon bo'lgandan keyin, boshqa madaniyat bo'lgandan keyin living style in the farmer and the counties, natural population growth. Bizningki o'zimizga xos bo'lgan madaniyatimiz bor. Biz bino uyga ko'chib qolsak, shu madaniyatimiz yo'q bo'lib ketdi. Work in the factories, just change entire Uyghurs living style and customs. This affects the Uyghurs. Bir dehqonningki yashayotgan turmush usuli Tribunal members have some questions for you now. Xitoylarningki binosida yash qilib bo'lmaydi. Shuning uchun Uyg'urlarningki aholi soni hem Uyg'urlarningki madaniyatiga ta'sir ko'rsatdi. Rahmat sizga, bizningki paneldan bo'lgan sizga bir necha so'z gaplar bo'ldi, savollar bo'ldi. You describe the taking down of domes and minarets on mosques and ask, is that a precursor? Does that then lead to... Siz mescitlarni o'zgarishini bayon qildingiz. Ba'zi mesjidlarningki minaretlar, munorlar buzilib qolgan. Uni buzilib qolgandan keyin yana ham mesjidlarni chekib etamdi yoki shuningdan keyin yana ishlatgili bo'lamdi ekan? Muna bo'lmasa, ma islomiy xosliklar bo'lmasa, u masjid bo'lmaydi. People no longer go to those mosques and pray
as before, the doors are locked and then no one can enter the mosque. Kümbez munalar bolmasa bu mescit bolmaydı. Yeah. Şunun için mescit turup tursumu mescit bolmaydı. Uni burunkidek işlikte etkili bolmaydı. 200 of the 800 mosques have been destroyed, and it also suggested that a further 500, leaving only 100 out of 800, was planned for demolition in 2018. Siz Peter Winter degen journalniki makalını 140 the mosques are confirmed by myself. I examined this more mosques. işletisiz, işletip barısız. Şu çağda ula yeni 500 mescitler yeni çekirgan boldu dep yazgan. Sizningçe şu 500 mescitler resmi onundan keyin çekitip bolganmı? And also Uyghurs or exile. Men 140 buzulgan yoki parça buzulgan ya çekip etken mescitlarni tapdım. Thank you. I'm very sorry to hear about the disappearance of your father. Avazı üzülüp ketdi. In that section of your report, you say that Yeni qaytib keldi. it's estimated that 435 intellectuals have disappeared, and I just wonder what the denominator for that figure is. How many people? Sizin dadыңыздың yoqib ketkendan men pek qap boldum. Sizin dokladыңızda yeni 2018, bir neçe yüz ziyolilar yoqib ketdi deb yozasiz. 380 ziyolilar yoqib ketgan. U 2018 yildan bo'lgan son. Siz ziyoli degan odamni qandoq ziyoli deb tushunasiz? Şu 380 ziyolilar Uyg'urlarninki hemmi ziyolilar ve az degin 95% bo'ldi Uyg'ur ziyolilardan. Meniki yana boshqa savolim yo'q. Rahmat sizga. Some of the evidence shows that after China demolished mosques, they build a department building. Ko'nglim pek yerim bo'ldi. Instead of buildings like modern style, never for the mosque, for using of religious practice. Mescitlarni chekib etgandan keyin onun o'rnida boshqa binolarni salamdi. Saldi. Mescitlar chekib etgan o'rinlarda bir necha misol bor. Aşağıda yeni zamonaviy binolarni salgan. Sonra merkezler dedik. Ondan Uyg'urlarning mahallasi burun bo'lgan yerlarda, Uyg'urlar mahallasi chiqib etgan yerlarda yeni zamonaviy uylar salgan edi. Have you got any information as to what might have happened to that land after they're forcibly removed, and what kind of evidence do you have regarding the movement? How do you prove that it's forcible? According to my research, and the people who moved out from their own village and town, Uyg'urlar burun turayotgan o'rinlarda uylar
faqat uy bo'lmagan, uydan boshqa itishliq yayloq bo'lgan. U itishlik yayloqlarda hozir qanaqa ish bo'layotgan, uningga nima ish bo'lgan? Shundoq bo'libmi yakindagi Uyg'urlar turgan yerlarda bek yayloq dehqonchilik maydon yaxshi chiroyli edi. Ular hozir turayotgan yerlarda zaminni yaxshi ishlatgili bo'lmaydi. Shuning uchun ular zavod yoki majburiy emgak lagerda ishlashga majburlagan bo'lgan. O'ziniki dehqonchilikni qilolmay turib, shuni qilishga majburlagan. Unda bo'lsa, ular burun turayotgan zaminlari hozir ulardan ilayotgan. Shundoqmi? So the destruction of religious sites is presumably to destroy the religion. Is that likely to succeed? Mescitlar chiqishning maqsadi balkim din yo'qotish bo'lishi mumkin. Shundaqmi? Sizningcha hukumat islomni yo'q qila olamdi? Yoki Uyg'urlar yeni musulmon turib balkim uyda namozni o'qish mumkin yoki uyda boshqa diniy ishlarni qilish mumkin. Musulmonlar chuqur masjidga borish kerak. Bo'lib masjidda yangi avlodlari islom to'g'riliq o'rganish kerak. Hozir masjidga bog'lab bo'lmaydi ekan. Uydami namoz o'qilib bo'lmaydi. Chunki nazorat shuncha og'ir bo'lgandan keyin ashira qilsa hukumat cho'qim bilib oldi. Menimcha hukumat Uyg'urlarningki dinni butunlay yo'q qilib o'tolmaydi. Lekin shuni qilishga tirishyapti. Shuning niyati ularda bor. Hozir ko'p Uyg'ur qizlar xanzu bilan to'y qilishga ma'qul bo'lgan, chunki ularniki boshqa amali bo'lmagandan keyin. Burun biz musulmon bo'lgandan keyin, xanzular musulmon bo'lmagandan keyin biz asli to'y qilish bo'lmaydi degan edik, lekin hozir qildigan bo'ldi. Shuning uchun Xitoy nechtisiga yetgan edi. Meniki yana bir necha savollarim bor. Siz 8 chiqib etgan Uyg'ur mahallalari misol qilib sizning maqolangizga yozilib qo'ygan. Ular bek cho'ng mahallalardek ko'ringan.
how this could happen. What kind of force the government used in less than 3 months? 40,000 people agree to move out their own hometown, where they've been living many hundred years. Şundaq. This is shocking. This not happening only one time. Birisi bek çoğ yer bolğan. 30'dan 40 ming 30 mingdan 40 ming Uyghur şehirde yaşagan. Hazır hemisi chiqib etgan boldi. As you say, it's extraordinary the speed at Lekin which buni the demolition takes place. bir yezida la emas, ko'p yezlarda qildi. Butun Xinjiangda qilyapti. Bo'libmi janubiy tarafda. Shundaq. Chiqib etgan suratmi? Surati bek tiz bo'ldi ekan. Siz ularning uylar chekishdan burun odamlarni qanday yo'tkildigan ishlarni bilamsiz? Uni bek mahallan chiqib etgandan keyin bir yilgacha aniq binolarni selib bo'lalaydi ekan. Not only one location, as I said, so many other locations in different cities and townships. And are you aware of any protests or opposition to these forcible relocations? China has new system that re-education and Bekçik yerlerde 30 ming, 40 ming Uyg'urlarninki uylari chekib etgan. Unga asherdagi odamlar qarshi turganmi? Uyghurs don't have right to say against those policies. They agree because there are available locations which are Xitoy hukumati ularni lagerga solayotgandan keyin, tarbiyalash markaziga solayotgandan keyin ularninki huquqi, Uyg'urlarning huquqi faqatla yo'q bo'lib ketdi. Shuning uchun ularmo ashunda ko'chish programmalar, ko'chish siyosatlarga qarshi turishniki huquqi yo'q. The new residents of these regions are entirely Han Chinese, are they? No Uyghurs would go back. Bu Uyg'urlarninki kultur madaniyatni yo'qotishniki bir planlangan omil bo'ldi. AFP reporter went to Oktu county in Uyghur region, southern part of. Unday bo'lsa, ma yangi binolarga ko'chib kelganlarning hammasi xanzular bo'lamdi ekan. All in the Chinese costume. Uyg'urlarmi yana qaytib kelib ashyaga Location to the inner China. There's no. Ashyaga turamdi ekan. And then mostly Chinese people in those locations, the city, part of the city. And then that Oktu is the mostly Uyghur populated township. And now it's turned it into Han Chinese, no different than Han Chinese cities. So also. Men bir misol deb beray, bir xanzu Uyg'urlarniki yerlarga ko'chib kelganda mushu del ichkiri bilan o'xshab ketgan, o'xshash bo'ldi deydi. According to the many reports, those new Chinese immigrants. Hukumatniki ashunda plani bor ekan, programmi. Xanzularni ekilib, Xitoylar Uyg'urlarniki o'rinlarga ko'chib olib, Uyg'urlarni o'zi boshqa zemini yaxshi emas yerlarga yo'tkib berishniki. More much were demolished the southern part of Uyghur region compared to north. So there's no pattern. The entire this campaign happening
has been doing China demolishing bombs in all around the region. Thank you very much for attending the tribunal to give evidence. Unless Mr. Sabi has any more questions. Well, thank you very much for making yourself available. It may have seemed a little bit pressed at the beginning. Cenubi Şarkı Türkistan'da burun mescitler köprek bolgan. Şunun için Aşiyada o mescitler köprek çekip etken. Şimali tarafta ançı köp emes idi. Lekin muşu siyaset, muşu programda hem Şarkı Türkistan'da bolgan idi. Yeni başka sorularım yok. Sizge köp rahmet. Sizning vaqtingizni aldık. Rahmet sizge. Yeah. Sorry. Continue. Darım to'g'liq ko'liq basın bulamdı. Buldu. Former editor-in-chief of Xinjiang Civilization Journal. He was not seen in the public since 2017. And my father's case highlights the fate of Uyghur intellectuals. As I mentioned earlier, 380 Uyghur intellectuals have been detained. And my father's case is compiling. This case highlights efforts of the Chinese government to suppress of the culture and religion of the Uyghurs. Uyghur intellectuals, like my father, are the ultimate target of the Chinese crackdown. Adam burunki For example, according to the burun neşriyatxonada ishlagan. A famous Uyghur writer who is my Xinjiang Televizion Journalida ishlagan. Who has been in the Chinese detention camp was Dadam killed in the detention Uyghur ziyolilardan biri. in the concentration camp. Another example, most famous Uyghur religious scholar Muhammad Salih Haji also died. U Uyg'urlarningki medeniyati ve dinini yo'qotishninki muhim bir omil bo'lgan. Uyghur intellectuals, like my father, is Dadamning tutilishi most important people for Uyghur society. So after this uningga pek muhim bo'lgan. of 4 years, I have no information Dadamning about my father. yaxshi bir do'sti Died or killed in those horrible locations. lagerda o'lib ketgan. So China has to provide information about my father. Muhammed Salih Haji Most vulnerable, important degan pek well-being whereabouts. tanlıq Or being killed. dini ziyali, Uyghur dini ziyali mo lagerda o'lib ketgan edi. Şu ziyalilar Uyg'urning madaniyatda, Uyg'urning jamiyatdagi eng muhim bo'lgan odamlardan Our next witness is Miss Julie Millett-Slip. bir nechisi. Men dadamninki ne ekanligini yoki uningga nima ish bo'lganligini bilmayman. U hayotmi yo o'lib ketganmi bilmayman. Xitoy uningda xabar bermadi. Chuqum menga xabar berish kerak, boshqalarga xabar berish kerak. Bizniki tuqqanlarimizning hayotmi o'lib ketganmi, neydi turayotganliginiki haqqimiz bor. In a way that destroys the religion and culture of their group and remolds them into the Han Chinese way of life. According to the report, the educational policies implemented in Yeni bir guvochimiz guvolik berayotgan culture, including its language, from bir school mutaxassis She argues that while Chinese authorities have implemented Uyg'urlar population control campaign for Uyg'urda ishlaydigan prevent future births with
within the Uyghur group. mütehassıs They are buldu. also implementing and targeting existing generations of Uyghur children, İsmi Yulia Millsap. transferring the children of these Onun deyişçi Uyghur children are Uygurlarınki balalarını elip culture and religious beliefs ata-analardan while embracing the one-party ilbilip Chinese state and the culture Xitaylarınki mekteplerge selip aşağı turguzu degin siyasetlere Uygurların medeniyetine buzulup koydu hem yok çiş kılışınki niyetli boğan. So, could I just invite you to give us, particularly as we are running out of time, a very brief presentation, and then we'll move on to questions. Thank you. Of course. So in preparing this presentation, because there have been so many colleagues even here at the tribunal who have touched on some of these themes in regards to children being removed from their parents' place in Uygur balaları I actually am going to take a few brief minutes through this PowerPoint presentation. özünün medeniyetine, özünün dinine red kılışını, patikamnınki ideologiyene kabul kılışını ulağa ötüp bəgən. Millsap hanım, sizin doğruladığınızını, sizin kalınızını biz okuyan. Beyond that, this has always been something that has been present and underlying in the People's Republic of China. So even though Uyghurs have faced restrictions on promised conditions of autonomy, such as mother tongue education for decades, and this is one of the other primary policies that receives a lot of rightful attention, and they've been treated with varying degrees of oppressive discrimination, both in the region and throughout China proper. This narrative of anti-extremism, when combined with some of the anti-Western trends in education that are occurring under Xi Jinping, as well as general restrictions on the increasing privatization of education in the PRC, also give us a bit of a marker, actually, that naturally Uyghurs would come into direct conflict with the Buldu. Muşu işler burundan tatip bu batı, lekin Xi Jinping çıkanı kiyin eğrak boğan idi. I'm actually going to look at a few of the things that are involving other ethnic groups, and we'll come back to some of what I believe are some important points to highlight from the report. So next slide. Şu mektep sisteminin içinde kılıçak çekiniş hem zulüm boğan idi. So this is the pre-primary school level of school preparation here. Daddy asked me what colors our hair. I say it's black. Mama asked me what color our eyes. I say they're black. I'm not going to read the whole thing. You can take a look at that. But one of the things that we observe from this is just this very marked intent throughout everything that's kind of been the focus as of late in a lot of the primary school targeted policies to reinforce this idea of this homogenous, not only ideologically, but also even physically, starting from a very young age with children in the PRC. So as we can imagine, this concept of kind of establishing that it's Han Chinese versus the other starts at an increasingly young age. And this is very recent. So what we're observing right now is that while in the past these might have been things that were very common in the curriculum, maybe in a slightly older age in primary school, now, and especially with the expansion of these state-run facilities and quote-unquote kindergartens in the Uyghur region, there's an opportunity here for the PRC to instill this type of mentality from age 3 or younger. This also has to do with the privatization of education, because previously China parents might have a private pre-K program, but based on some of the things that I will demonstrate in the PowerPoint slides here. Could I ask you to speak at a slightly slower pace? Sure. Aldırmayrak yapıyorsunuz, ergişemmedik dedi. Bu bizge gidip what are actually very recent changes regarding the view of
private education in China yana made some very Xitoydagi modest steps ma'rif sistemasi haqida by the Chinese officials right now to yana bir qancha misollarni keltirsam Xitoydagi sharqiy maktablarni asosan degidek taqib etyotidi hozir. Chunki Xitoy o'zining maqsadlariga yetish uchun kichik yoshdan boshlab ma'rif sistemasida shunglashqa shaxsiy maktablarni taqidi. Men bir qancha diqqatinglarni bir qancha rasmga nim qilmoqchi, tatqizmoqchi. Bu bir xil Xitoy ma'rifining bugungi Xitoy ma'rifininki qandaq bir sistem bilan bolalarni tarbiyalab o'qitayotganligi ko'rsatilgan bo'ldi. Yana o'smir bolalarning ichida g'arbga qarshi turish ideyasini yetkazish ham maktablarda marksizm ideyasini o'tishdan sirt Xi Jinping ideologiyasi asosiy o'rinda bo'lib ketyotidi. Ya'ni bu rejimninki nihoyatda muhim bir qismi hisoblandi. Masalan, Xitoyda maktabdagi bolalarninki chet el yoki Xitoyning bo'lmagan bayramlarni tabriklab o'tkazish ma'ni qilinadi. Ya'ni chet ellik o'qituvchilarni to'xtatib, chunki chet ellik o'quvchilar bolalarninki kallasini juydi, boshqa narsalarni o'qitadi deb qaragan. Biz bektiz bo'lib ketdi buningga ergashgan olmaydi tarjimada. At the same time, we also see that when it's convenient, they strive to use more of a racial undertone to establish who is truly Chinese, meeting in line with party values, potentially from my viewpoint or not. Next slide. This is just an interesting thing to mark on. Bu nihoyatda muhim bir suhbat misollari Uyg'urlarga nim bo'layotganligi to'g'risidagi isbotlar. Bu yerdagi yozilgan o'zaro suhbatlarni ko'rsak, Jungo Kommunistik Partiyasininki o'zininki siyosatini nima uchun bundaq bir ma'rif sistemasida tarbiyalayotganligini taqdim bekrak tushungan bo'ldi. Masalan, hozir ham Mongoliyada yurgizayotgan ana til ma'rif sistemasininki to'xtatilishimi buning cho'ng bir misollari hisoblanadi. Burun Uyg'urlarga qaratgan u siyosat hozir Mongol rayoniga ko'chyotidi. Mongoliyada saqchilar yetishmay, normal polislarniki qatoriga ya'ni bu yo'l saqchilarini mo ishiltib tutishga yoki bu ishlarga aralashtirgan. Ya'ni Mongoliyadami buningdan Uyg'urlar nima ish bo'lgan bo'lsa, Mongollarga mo shunday bo'lish mumkinchiligi yuqori. Exists in the PRC because I have been asked about this before. Uyghurs have consistently utilized underground schools. We don't have a lot of specific facts or figures, but some of the interviews that I conducted with Uyghur individuals, they had children very recently that were enrolled in underground schools or homeschooling. Violation of birth policies, that means they cannot have the hukou to attend school. Many times Uyghur parents would choose to send them abroad. So we're also talking about how educational policies or lack of choice in education affects Uyghurs and targets them with this genocide. Bugungi Xitoy ma'rifininki Uyg'ur rayonida berilayotgan bu Uyg'ur ma'rifi siyosatininki Uyg'urlarninki yo'qolishi uchun qanday cho'ng rol o'ynaydiganliklari. Again, just a few things to note. On that point, so I'm really sorry, but as I mentioned, panel have read the reports. Siz bek ko'p so'zlamasangiz bo'ldi, chunki sizningki reportingizni yoki bizga yo'llagan
o'z maqolangizni biz ko'rib chiqdik. Men bir qancha Türk xalqlar bilan o'tkazgan suhbatlarimdagi bir qancha masalalarni ko'rsataman. Masalan, bu as a result of not having that type of educational choice and his family visiting him when they came back to the country, they were interrogated. The child was also interrogated. There were tactics used. I'm sorry if I get a bit emotional. It's very hard to remain emotionally detached when talking about these things, but he was placed in one room, his father in another room, and he was said, if you don't tell the truth about the reasons for your trip, etc., your father will be. Bir ailede ata balınınki Türkiye'ye berip kelgenligi, Türkiye'ye kelgenlikin balasını ayrım öyde, dadısını ayrım öyde sot qilganligi, so'roq qilganligi, agar qizininki yoki balasınınki, dadısınınki nima uchun uyaga borganligi, kimlar bilan uchrashganligini aytib bermasa, ig'ir jazolanadiganliklari. Educational policies also affect Uyghur children when they do make those choices to offer them an alternative to send them abroad. Now, under the current policies, when the parents are sent to the camps, the children can be effectively cut off. They don't have money coming in, and as is our organization has done. Hazır Türkiye'de ata-analar bilan bo'lgan munosabat uzilib qolib, o'qishga chiqqan bolalarninki iqtisodiy tarafdan qiyinchilik oldi turganligi, nurg'unlarning ota-analarininki yo'qolib ketishi, ya'ni Xitoylar tarafidan yo'qotib o'tilishi sababli ota-analar bilan yetib qolirlarni aloqa qilish mumkinchiligi bo'lmay, u bolalarning uysiz qolib, ya'ni chorasiz ham yo'laksiz qilinayotganliklari. And the mental harm that is being done to minor children as a result of these policies. Xitoyninki bundaq bir siyosati, ya'ni majburiy holda yosh o'smirlarni majburiy holda osmonasiya qilish siyosati bolalar ham cho'nglarga bir xil mental yoki ig'ir kasalliklarni keltirib chiqarayotganliklari haqida. Masalan, ota-analardan ayrilib o'qitayotgan maktablarninki ahvoli to'g'risida siz yana bizga nimalarni yetkazib bera olasiz? Bolalar o'xshamagan yoshlardagi bolalar shundaq ayrilib o'qitiladigan maktablarga yo'llanayotdi. Men aniq qilib qanchalik bolalarniki shu maktablarda o'qiyotganligini deb berolmasammi, ammo ota-analarninki bolalarni o'z ixtiyorligi bilan u maktabga avatmayotganligini isbotlab bera olaman. Children that young, it is not something that's done in China. Amaliyotda umuman Xitoyda aytgandimi, bundaq kichik bolalarni ota-analardan ayrim maktablarda o'qitish yo'q. Ya'ni bu Uyg'ur rayonida bo'layotgan bundaq ota-analardan ayrilgan maktab shakli. Ya'ni meniki egilagan uchurlarimdan ko'ra eng kichik ayirib o'tib cho'ng qilayotgan bolalarniki yoki tarbiyalanayotgan bolalarniki eng kichiklarining yoshi 2-3 yoshlarda bor. Yana birisi, bu maktablar Xitoydagi yoki boshqa Xanzu o'quvchilar ishkirlarda o'qiydigan maktablarningki sistemasi, ya'ni o'qitish qurilmalari bilan jiq farqli. Men shuni ishonchlik bilan deya olaman, bu ya'ni Xitoyninki alohida bir maqsadiningki sabablardan bo'layotgan bo'lishi kerak. Uzun vaqt ota-onalar bilan ayirib o'qitish siyosati haqida sal uzunroq bir nim bera olamsiz? Agarda shundaq ayirib o'qitish, tarbiyalash bek uzrab ketib qolsa, buningki bolalarga ham bolalarningki kelajagidagi qanday rol o'ynaydi? Agar bu bolalar keyinroq uyga qaytib kelsa, ular o'zininki yana biologik ota-onasini to'nalamdi yoki ular bilan yashash bir mumkinchilik bo'lalamdi? Uyg'urlarni ham bizningki millatimiz, ham bizning guruh deb tushunalamdi? Albatta bu yana bolalarningki yosh munosabati bilan bek munosabatlik. Buni bolalar psixologlar bilan so'zlashganda taqdim yaxshi bo'ldi. Sosyal medyalarga chiqqan ba'zi videolarga asoslangan vaqtimizda
Bundaq ayırıb ötüşninki balalarning o'sib yetilishida o'zining kimligini ham ota-onalar bilan bo'lgan munosabatga nihoyatda cho'ng, umuman qilib aytganda cho'ng ta'sirlarniki bo'ldiganligi ham balalarningki, ya'ni kallasini juyish, aqlini juyish taraflarda ko'gini bo'ldi. Chunki masalan alayda qilib aytgan vaqtida Turkiyadagi bir kishining o'zining balasiningki naligini uqolmaganligi faqat Xitoyningki bir videosi orqali o'zining balasiningki nadligini bilganligi bu bir yana bir misol bo'la oladi. Masalan 3 yoshlik u balaninki 3 yoshlik balalardan Xitoycha savol so'rab, Xitoycha javob bergizish, muallimniki doim o'xshash savollarni so'rab, balalarningki ideologiyasiga bir xil o'zgarishni shakllantirish. Bular so'rgan savollar ham bular 3 yoshlik balalarningki aqliga to'g'ri tushmaydigan atalg'ularni ishlatib til o'rgatish bu amaliyotda bir xil nima emas, qaliblashgan bir xil uslubga tushmaydi. Bu faqat Xitoyningki assimilyatsiya siyosatininki bir maqsadi. 3 yoshlik boladan so'rgan vaqtida masalan seninki ana davlating, ana mamlakating yoki qaya deb so'rasa, u balla albatta uni tushunmaydi. Davlatningki poytaxti yoki boshqa bir mis deganlarni 3 yoshlik balla uni bila olishi mumkin emas. Ammo bu yana mushundaq ayirib tarbiyalayotgan maktablarda bo'layotgan umumiy ahvollar. Biz yana mushularningki mushundaq videolar orqali bu ayirib tarbiyalash maktablarininki ahvollariga oz-to'ldan erishgan bo'layotimiz. People who do receive calls from their children who and a lot of these we can't necessarily say they're necessarily in a boarding school facility, but if the child will repeat lines such as agarda ota-onalari shu jutda, ya'ni yenida bor ota-onalar bir xil ko'rish mumkinchilik bo'lgan bo'lishi mumkin yoki ota-onalari chet elda bo'lib qolgan bolalar bo'lgan bo'lsa, u bolalarningki o'zgarishida nihoyatda cho'ng rol o'ynaydi bundaq tarbiyalash maktablarininki. Siz deganingizdek bu balalarningki bundaq maktablarga ixtiyorligidan emas, majburiy aktivitalaganligini ham buningki Xitoyningki maqsadlik holda xitoylashtirish ham o'zininki madaniyatini o'rgatishga maqsad qilganligi maqsad, ya'ni keyingi vaqtlarda balalar cho'ng'o'g'a vaqtida balalarningki uyg'urligini unutqizish maqsad qilganligini aytdingiz. Ya'ni mushundaq to force Uyghurs to assimilate to a definition of Chinese. Uyg'urlarni majburiy holda bu maktablarning asosiy maqsadi Uyg'urlarni majburiy assimilyatsiya qilish plani ham partiyaninki maqsadini asos qilish uchun shunday qilingan. Siz menga o'zingizningki tadqiqotiga qandaq tadqiqot uchun keraklik bo'lgan materiallarni nereden topganligingizni yoki qandaq tadqiqot olib borganligini aytib bera olamsiz? Turkiyadan topdingizmi yoki munosabat o'tkazingizmi? Qandaq erishdingiz? Men asosan bularni ko'p qilgan intervyularim nurg'un odamlar bilan yoki o'zlarining bolalarini yutaganlarni, bolalarini yutirib qo'yganlar yoki olib ketganlarningki intervyularim va bundan boshqa sosyal medialardagi nurg'un videolarni jiq tadqiq qilish orqali shu asosdagi mulohazalarimni asos qildim. So how many minors have you come across? I imagine they were in Turkey and they were sent there by their families. Is that right? Bir qancha isbotlarni siz Turkiyadagi bir oilalardan avatib bergan videolardan oldingiz, shundaqmi? Ya'ni qanchalik odamlarni ya'ni siz ziyorat qila oldingiz? Men taxminan 200 dan oshiq oilani ziyorat qildim Turkiyadan. And how many parents do you think would be there in Turkey or elsewhere who are without their Sizce Turkiyada yoki boshqa yerdagi Uyg'urlardan qanchalik o'zininki balchaqlarining nadligini uqmay yashayotadi hozir? Bunaqa aniq deb bermayman, ammo men
Hiç olmaganda men 5 aileni bilaman. Men söhbetleşkenlerninki içinde. Elbette bunu texadan köprek tadqiqlik tekşiriş gerek. retaliatory effects, so people make their own individual decisions about that. But of course, I suspect there are many. Men bunun işlemenki bundaq ahvallar naiti köp. And you looked at the current ethnicity of the teachers. Are they all Han? Bugün mekteplardaki şu ayrı etilgen mekteplardaki o'qituvchilarning ait ko'p qismi Xitoylar, Hanzolar, shundaqmi? Meningki ko'rgan ba'zi videolarimda Uyg'urlarni ko'rdim, ammo ularniki o'tayotgan darsda cho'qim Xitoy tilida dars o'riladi, ammo umuman qilib aytganda Xitoy o'qituvchilar asos Supposed orphans or children who do not have their parents because they're in detention. bu yana bir qitim yana mandaq chiqib aytgan vaqtda bu maktablardagi ko'plari bir xillik yetimxon maktablar deb tushunsak bo'lamdi, chunki ota-onalari yig'ib olish kamplarida bo'lganligi uchun bu to'g'risida men nihoyatda ko'p o'ylandim va tadqiqotlarni qildim, chunki umumiy ahvollar shuningga asosan, ammo men yana bir qadam ilgarilagan holda buni tadqiq qilish kerak, ammo men bu tarafda hozir nihoyatda ko'p uchurlarga erishamayman. Ko'p uchurlarga erish mumkinchiligim yo'q. Siz shu ayrilib tarbiyalash maktablardagi bu bolalarninki maktabninki ahvolini yoki bolalarni yetib qo'yadigan tamoqlar taraflardagi uchurlaringiz bormi? Chunki buni bilmek biroz tez, chunki bundaq maktablarninki tamlarimi nihoyatda simliq tikanlik simlar bilan qoplangan maktab tamlarining ichida men shundoq tushundira olmaymanki, buni haliqi eng to'van darajalik bir xil maktab alaydilikleri bo'lgan bo'lish ichidagi jo'zbandan o'rindiq tamoq yemeklar tarafda nihoyatda eng to'van darajadagi deb qarayman. Xitoydagi umuman qilib aytgan vaqtida masalanga yeslilarda yoki maktablardagi, ya'ni ichkiridagi maktablarga selishtirganda nihoyatda to'van darajalik ahvol deb qarayman. Meningki ko'nglimdan ko'ra qaraganda bir maktabda darajadan tashqari ko'p o'quvchilar bor. Bu bolalar hammasi asosan degidek majburiy holda ota-onalardan ayirib o'tilgan. Bu bolalarninki maktabda jazolanganligini bilamsiz. Masalanga Uyg'urcha qilganligi yoki Uyg'ur madaniyatini ko'rsatganligi uchun bundaq hadislar buningdan burunmi nihoyatda ko'p uchurlarni hukuman 2004-2005 yillardami o'qituvchilarninki Uyg'ur tilida yoki Uyg'ur urf-odatlari bu kiyim-kechaklari bilan ko'ringan o'quvchilarga muallimlarninki bir xil kamsitish xarakterida muomala qilganliklarini anglaydiq ham bilatdim. Bir qancha men ko'rgan videolarga asoslangan vaqtida shundoq bularni bolalarni shu Uyg'urcha qilganligi uchun jazolandi. Ular majburiy Xitoy tilida gap qilish kerak, agar Hanzo tilida gap qilmagan vaqtida jazolandi. Bu shu maktablarninki bir qonuni hamda shu bolalar cho'qim Xitoy tilida gap qilish kerak ichida. Bu shu Xitoy ma'rif sistemasiningki bir xil shakli. Masalan, ikki xil maktab to'g'risida so'zlashdik. Birisi ayirib tarbiyalash maktablari bilan bu yetimxonlar maktablarininki farqlar to'g'risida qandaq farq bormi o'zaro bir-birsida. Mencha bularning hech qandaq, meningcha men bularni
farqli deb qarmayman. Bu ikkisi amaliyotda o'xshash xarakterni olgan. Bu albatta meningki shaxsiy tushuncham. Men ishonamanki hech qanday bir o'qituvchi ota-ona bundaq maktabga o'zining balalarini ixtiyorlik bilan avatib bermaydi. Shunglashqa bu xarakter tarafda o'xshash. Masalan, yetimxonlar deganda ota-onalari yo'q balalarningki maktabi degan bo'lgan bo'ldi. Ammo ota-onalari ba turib yoki ota-onalari shu kamplar kirib ketganligi uchun bu balalar shu yerga kelganmi? Buningki men cho'qim aniq deb bermayman. Cho'qim ota-onalarininki kamplardimi yoki undaq emasmi? Bu to'g'risida men jiqqa uchurlarni berolmayman. Meni tekshirishlarimdan ko'ra Xitoylar o'zininki bundaq alayda maktablarni ko'p balalarda bizga ayirib tarbiyalash maktablari degan nom bilan bizga tushundirdi. Sen berib ko'rgan uchratgan mushu maktablar hamma asosan nazorat kamera nazorati ostida ham tikanlik simlarninki tikanlik simlar bilan quralgan bir xil maktablarni ko'rdingiz, shundaqmi? Umuman qilib aytgan vaqtida shundaq yolg'iz nima deb emas, bu rayonda emas, butun Xitoydagi maktablar asosan degidek shundaq kamera, ya'ni nazoratlik kameralarninki ostida bo'ladi. Mush ota-onalardan ayirib tarbiyalash bu maktablardagi balalar Eid bayramlarda o'zlariningki uyiga berish mumkinchiligi bormi? Bu haqda bizningki ko'p uchurlarimiz yo'q. Ben bu haqda sizga ham jiq deb bermayman, chunki ba'zi balalarningki ota-onalari cho'qim kamplarda bo'lgan bo'lishi mumkin. Ba'zi tuqqanlari sirtda bolalarningki yoki ota-onalari yoki tuqqanlari kampga ketmaganlarning shundaq mumkinchiliklari bo'lgan bo'lishi mumkin. Men yana bir savolni so'ramoqchi. Mushundaq ayirib tarbiyalash maktablari yolg'iz Xinjiangda ham ko'paydimi yoki Xitoyning boshqa yerlarida ko'payotamdi? Bu yolg'iz mushu rayonda ko'p, mushu rayonda ko'paydi. Men shunga ishonamanki, Uyg'urlar bugun yuzlanayotgan bu hodisa maqsadlik olib berayotgan, maqsadlik olib berayotgan hodisa deb qarayman. Chunki nihoyatda ko'p odamlar bu concentration campga nim qilib o'tganligi uchun, yo'lga o'tilganligi uchun shundaq bir hodisa kelib chiqqan. Sen masalanki ota-onalari boshqa yurtlarga yo'lga o'tilib, bolalari o'zi tug'ilgan yurtlarda qolib qolgan bir ahvollarni uchratdingmi? Men shundaq tadqiqotni qilib ko'rgandim. Masalan, ba'zilarningki ota-onalari shu yurtga kelib, bolalari boshqa yurtlarda maktabga bordigan yoki ota-onalari boshqa yurtlarga yo'tkilib o'tilib, bolalari asli yurtida qoldigan ahvollarni men uchratdim, men intervyularda qildim ularni. Albatta, Xitoy hukumati bundaqni nihoyatda ko'p qilyotdi, bundaq ishlarni. Balla huquqlari qonuniga Xitoylar imzo qo'ygan. Balla o'zlarininki o'z tili, o'z madaniyati, o'z ota-onalaridan ayirib o'tish bu bir xil mushu cho'ng xalqaro qonunga xilof. Buni Xitoylar qanday tushuntirish qilyapti hozir? Xitoylar bugun buni nihoyat kuchli tashviq qilib, o'zininki yoki partiyaninki
təşviqatının asası bir qurumi küsübtüdü köstüb, Uygurlarninki naytı xoşal yaşayatqanlığını, quslu oynab, muzikalarını çelib, naqsh usullar bilan naytı xoşal yaşayatqanlığını köstiş arqılıq özünün bu qılmışlarını yushirishga tirishiyotidi. Amaliyotda ularning tashviqotidagidek bundaq bir naqsh usullar bilan xoşal yaşayotgan buning hammasi yolg'on. Yani bir tarafda bular Uygurlar ushlaynayotidu, o'zlarining musiqalarini chayotidu degan o'zining madaniyati bor deganni ko'rsatgan bilan amaliyotda bular yo'qtilib etilyotidi. It would have to be. With the Education Ministry, again, anything that's drafted by them does have to go through the People's Congress for approval and before being drafted into law. Meningcha bu xalq qurultiyi cho'qim oldida mushundaq o'zgartish bo'lishdan burun xalq qurultiyiga tushish kerak, xalq qurultiyi markaziy hukumat deyish kerak, mushundaq o'zgartish bo'lish kerakdi. Ammo Xitoyda bu bosqichlarning hech qaysi yo'q. In a number of points in your report, you talk about the low quality, in inverted commas, of national minority cultures. Sen bir qancha reportlar bizga bergan uchurlarni yo'llagan maqolangda ko'p yerlarda tuvan darajalik madaniyat yoki tuvan darajalik kultur degan atalg'ini ishlatibsa, yoki Uyg'urlar yoki turkik xalqlarning madaniyatini mushundaq tuvan ko'rib turib yozganligi haqida shundoq Western social media platforms to call Uyghur women baby-making machines. Masalan, Xitoylar o'zlarininki tashviqotida bo'pmi g'arb medialarga Uyg'ur ayollari faqat bal tug'digan mashina degandek so'zlarni ishlatadi. Can we have the terms, please? Can you mention what they are? Yes, so baby-making machines being bal tug'digan mashina bu ideologiya tarafdan bir xil kasallik, bular tuvan darajalik insonlar. Those are some of the large ones. Bekrak cho'ng qilib aytgan vaqtida naturally to the Uyghur group. Uyg'urlar asosan qilib aytgan vaqtida terrorist guruh degandek atalg'ular bilan bu so'zliklar Xitoylar ko'p ishlatadigan kamsitish xarakterlik atalg'ular. Siz bolalarninki yoki shu vatandagi ya'ni Xinjiangdagi ma'rif sistemasininki sifati to'g'risida so'zlab bera olamsiz? Masalan, bolalar Xi Jinpingni cho'ng dadam degandek atalg'ular bilan naqshlarni aytib, CCPni ya'ni Jungo Kommunistik partiyasi bizning oilamiz degandek shuarlarni asos qiladi. Shundoq, ya'ni Xi Jinpingninki ideyasi, Xi Jinpingninki tushi degandek bu ideologiya asosida berayotgan bir xil ma'rif sistemasi. Masalan qilib aytgan vaqtida, masalan dinninki roli haqida o'tayotgan darsliklarda bu bekrak ko'rildi. Ya'ni buni Xitoyninki madaniyat inqilobidimi bekrak darajadagi bir xil holatninki balig'ini ko'rilishga bo'ladi. Ya'ni Xi Jinping o'zininki huquqni markazlashtirishni mo'zdingdimi bekrak yuqori darajaga chiqdi. Men oxirgi bir savolimni so'rsam, Solaqda yoki kampdagi odamlarninki, qucholangan odamlarninki Xi Jinpingni maqtaydigan, ulug'laydigan naqshlarni aytidi deb anglab keldik. Mushularmi ma'rif sistemasida o'xshash aytamda, shundoq. Bu asosan degidek o'xshash desak bo'ladi. Ham shu o'smirlardan tortib shu kamplargacha bo'lgan hammasida o'xshash bir xil xarakterlik naqshlar aytiladi. Sizningki bizga bergan xabarlaringiz uchun ko'p rahmat. Men
Мәсәлән, ватан сөйіш характерлік мa'rif to'g'risida so'ramoqchi. Men sizningki yazganlaringizni qarag'aningizdan bundaq vatan söyish ma'rifininki yesliladimi ham yeslilardan tatib başlap mengayotgan bo'layotgan bir xil ahvolning amaliyotda Xitoyning ep berayotgan bundaq vatanparvarlik ma'rif qurilmasi dunyoning boshqa mamlakatlaridami mushundaq bir ma'rif sistemlari, tarbiyalash sistemlari bor. Masalan, Avstraliya, Angliyalardami mushundaq ahvol vatanparvarlik ma'rifsimi bor. Xitoyning bilan bularning farqi nima? Nayt yaxshi bir savol bo'ldi. Men bir narsa siz yaxshi bir so'radingiz. Buni biz bundaq vatanparvarlik albatta bu yomon narsa emas, ammo Xitoyning kelib berayotgan bu vatanparvarlik ma'rif sistemasi boshqacharak holatdagi boshqacha bir xil yoki aygo degan bu xil davlatni so'yish degan bundaq so'z o'xshashlam davlatni so'yishdan bekrak partiyani so'yishga bekrak yaqinroq bo'ladi. Chunki Xitoyninki davlat sistemasi bir xil normal sistema emas. Chunki bu Jungo Kommunistik Partiyasi o'zining davlat sistemasini partiya sistemasi bilan birlashtirib, partiyaning maqsadini davlatning maqsadiga qo'ygan bo'ldi. Bu yerda yana bir narsani qilsak, nima uchun Uyg'urlarni bu yerda misol qilib so'zlaymiz degan vaqtida Uyg'urlarningki boshqa Xitoylarga selishtirganda o'xshamaydigan bir xil tushunchasi bor. Shunlashqa bu tushunchisini o'zgartish, vatan so'yish xarakterini yetishtirish orqali Uyg'urligini unutqizish maqsadga yetishni asos qilgan deb tushunsak bo'ldi. Mening ikkinchi savolim qo'sh til siyosati haqida, qo'sh til ma'rif siyosati haqida. 2007-yillardagi bir qancha tadqiqotlaringizni so'zlashga to'g'ri keldi. Shu vaqtdagi 2005-2007-yillargacha din boshlab bo'lgan bu qo'sh tillik ma'rif sistemasining haqida yozilgan sizning bu maqolangiz. Ya'ni Xitoylar shu vaqtlardan boshlab bu qo'sh tillik sistemasini ep manganligi haqida yozgandingiz. Mush to'g'risida bir yana aniqlanmagan bo'lgan bo'lsangiz, siz shu vaqt bilan hozirgi shu eng yaqinqi zamonda bo'lgan til Xitoyning til siyosati bilan shuni selishtirib, ya'ni ma'rifda bo'layotgan bu sistemasini bir aniq bir tushuntirish bersangiz, yana shu qo'sh tillik ma'rif bilan hozirgi yashlilarda bo'layotgan ma'rif sistemalari haqida bir yana bir tushuncha bergan bo'lsangiz, mushu ikki davrda 2005-2007-yillardagi bilan hozirgi ahvol, hozirgi bu qo'sh tillik ma'rif sistem siyosatininki farqlarini bir tushuntirish bergan bo'lsangiz. Feeling confident about doing research in this region for fear of getting labelled. So I'm just trying to understand the development of policy over this period. Men bilmoqchi bo'lganim mushu davrlarningki qo'sh ona tillik
til ma'rifininki jarayonini bilish maqsad qilib so'rayapman bu savolni. Ya'ni bu qo'sh tillik siyosatninki, ma'rif siyosatininki, ya'ni taxminan 18 yildek mushundaq bir jarayondagi taraqqiyot ahvolini ya'ni bir tushuntirib bergan bo'lsangiz. Ben mümkün kadar tushuntirishga tirishiman. Ehtimal mendan bekrak yaxshi tushuntiradigan odam bo'lish kerak edi. 2004-yillarda mushundaq qo'sh til ma'rif sistemasi kuchayishga boshladi. Bu amaliyotda qo'sh til bo'lib qolmasdan Xitoy tilini, Xanzu tilini asas qilish maqsad qilinganligi to'g'risida jiq uchurlar ham xabarlar bo'lgan. Masalan, maktablarda bu rayonda bo'lsin yoki butun Jungoda bo'lsin, har qanday tilga qilgan vaqtida ma'rif sistemasida cho'qim Mandarin yoki Putonghua Beijing talaffuzida so'zlashni talab qilib kelgan. Bu Xi Jinping davridan keyin bekrak ta'kidlangan masalaga aylandi. Yana birisi yerlik hukumatlarninki o'zininki xarakterli ahvoliga asosan bu siyosatlarni o'z xohishi bo'yicha kuchlantirish yoki bekrak bir xil siyosiy sistemada olib ketayotganligi bizga aniq. Ya'ni bu qo'sh tillik ma'rif sistemasiningki bultudan boshlab Mongoliya, ichki Mongoliyaga ko'chishimi bizga bizning ko'rishimizcha, chunki ular ya'ni Şinjan'da bo'lgan shu ahvolni bilganligi uchun Mongol ota-onalar darhol o'rnidan turib bundaq ma'rif sistemasiga qarshi namoyishlarda bo'ldi. Men ehtimal bundan ko'proq ismlar yoki misollar bilan jiq tushuntirib keta olishim natayin, ammo bu shu xalqlarningki ma'rif huquqlariga qilingan cho'ng bir xil hujum. Vaqtimiz az qoldi. Şuna mümkün kadar qisqaroq savol so'rasanglar, javobim qisqaroq bo'lgan bo'lsa. Naytda qisqa 3 savol so'rayman. Meningcha shu ota-onalardan ayrilib yoki ayirib tarbiyalash maktablaridagi bolalarningki psixologiya tarafdan jiq ta'siriga uchragan bo'lishi ehtimal yuqori bo'lishi kerak. Ikkinchisi, bolalar o'zining o'ynaydigan bir vaqti bormi shu maktablarda yoki ertagandan kechgacha o'rganishdan bo'lamdi? Uchinchisi, ularningki tamoqlarda qandaq bir mumkinchilik bor? Tamoq yeyishlarda yaxshimi, qandaq? Yani bu balla Xi Jinping ideyasi hem partiyaningki propagandasidan boshqa narsalarni o'rganamdi. Men mushu savollarga yaxshi javob berishga tirishaman. Buningda menda nihoyatda ko'p uchurlar yo'q, ammo balla o'ynamdi deb so'rasangiz, o'ynash mumkinchilik bormi desangiz, men maktabning ichida bek ko'p o'ynaydigan narsalarni ko'rdim. Hech bo'lmasa, mana tik-tak top o'ynaydigan ustalning borligini ko'rdim. Chunki men bu yerlarga berib, o'zim shaxsiy berib ko'p tashviqot qilmaganligim uchun jiq javob beramayman. Xi Jinping ideyasini o'rgatish kelsak, meningcha yangi ma'rif naziri buni alayda ta'kidlagan.
men ishonaman bu bolalarga boshqa narsalarni o'tish mumkin, ammo Shi Jinping ideyasi eng asosliq maqsad. Masalan, sirtdagi Xitoy bolalari bilan, ya Xanzhou bolalari bilan Uyg'urlarni selishtirganda, albatta buning farqi nihoyatda cho'ng. Ularning ma'rifat sistemasi bilan. Xitoyningki o'xshamga rayonlardagi siyosiy sabablar, siyosiy rayonlarga asosan bu ma'rifat sistemasi nihoyatda farqli. Hamda tamoq to'g'risida-chu deb so'ragan, tamoqda bu qandaq tamoqlarni berdiganligida men jiq uchurlarim albatta buningda ham yo'q, ammo videolardan ko'rgan vaqtida bu tamoqlari nihoyatda bek oddiy, ammo bularning psixologik taraflaridimi men ko'p birim demayman, ammo u bolalarni nihoyat ko'p psixologik besimlarga uchrayapti deb qarayman. Thank you very much. Ko'p rahmat. Our next witness, Mr. Chairman, is Mr. Darren Byler. Tuanda Darren Bylerning guvallig'iga o'tamiz. The witness, Dr. Byler, is an incoming assistant Dr. Darren Byler, Simon Fraser University in Vancouver, Vancouver British University'ning Xitoy va O'rta Osiyo tadqiqoti bo'yicha tadqiqotchi, ham Uyg'ur rayoniga munosabatlik ikki doktorat nimasi bor, ham Uyg'urlar to'g'risida yozilgan bir qancha kitoblari ham bor. Masalanki, Xitoyningki kampda qo'llangan yuqori darajalik yoki aqlliq texnikalari degan to'g'risidagi kitoblari 2011-yildan boshlab Uyg'urlarning ustida tadqiqotlarni olib borgan, bu 11 oy shu tarafda turib, ko'proq tadqiqotlarni qilgan. Bu yaqinqi davrlarda, vaqtlarda taqdim o'ziningki, ya'ni tadqiqot maqsadini mush rayonga markazlashtirgan. 2009-yildan boshlab bo'layotgan bu millatlar o'rtasidagi to'qinishlar to'g'risida olib qilgan tadqiqotlarimi nihoyatda ko'p, ham Xitoylarningki ko'payishi ham assimilyatsiya qilish siyosatlari haqida olib qilgan tadqiqotlarimi ko'z ko'rinarlik. Uyg'ur bolalarningki ota-onalardan ayrilib o'tishi va concentration camplar haqida yana ham Uyg'urlarning uyiga Xitoy tuqqanlarni o'rnalashtirish qatorliqlarda nihoyatda ko'p tadqiqotlarni olib borgan. Bu bir xil kolonialistik, mustamlika siyosat ekanligi to'g'risida ifoda maqolalarni yozgan. 6-cı aydaki sizningki bizga bergan guvohliklaringiz ko'p rahmat. Bu qatim kelganligimiz uchun ko'p rahmat aytaman. Sizning eng yaqinqi o'zingizning tadqiqotlarni bizga yana tunishtirgan bo'lsangiz, yana 6-cı aydan keyin qanday natijalarga erishgan bo'lsangiz, rahmat sizlarga. Men qaytadan bu yer bo'lganligimdan nihoyatda xursandman. Men qisqartib o'zimningki tadqiqotlarni o'tkazib o'tay. Masalan, millatlarni birlashtirish bu siyosatininki David Tobin ninki analizlariga qaragan vaqtida maktablarning o'tildigan darsliklarning tekstlari ustida bo'lgan tadqiqoti ham ma'rifatlardagi ma'rifat sistemasidagi o'zgarishlar, 2009dan keyingi cho'ng o'zgarishlar qatorliq taraflardagi bu tadqiqotlarni ham that is connected to the Chinese nation, Chinese national civilization. Muşulardan hem onundan başka Xitaylarda bo'layotgan sosyal darwinizmi hem Xitaylarningki yeni siyasetlarininki
ham ularningki Xitoycha tushunish, Xitoy millatlarning bugungi kundagi, ya'ni ikkinchi avlod millatlar deydigan yangiliklar to'g'risidagi tadqiqotlarim, ya'ni Xitoy davlati puhrasi bo'lish, yangi puhra bo'lish deganga o'xshash tadqiqotlar ham Janubiy Amerika, ya'ni Amerika qit'asidagi ba'zi siyosat, ma'rif siyosatlari ham bilan shu Xitoydagi bo'layotgan ma'rif sistemasini selishtirish, Uyg'urningki kimligi, qozoqlarningki kimlik qatorliq yangi tadqiqotlarda bo'layotganligi. 2017 yildan keyin Xitoy 19 mingdan jiq yangidan o'qituvchi qabul qilganligi, yangi xizmat qabul qilish tashviqotlarda Şinjan'a kelib o'qituvchi bo'lishga chaqirayotganligi, ammo bu o'qituvchilik bo'lishninki oldingi sharti cho'qim siyosiy ko'rinishi bo'lmasligi, mumkin qadar ona tili Xitoy tili bo'lganlarni taklif qilayotganliklari, undan boshqa diniy faoliyatlarda bo'lmaydigan ko'rinishi bo'lishlar. O'qituvchilar mushundaqlarni o'qituvchilarga taklif qilish. Meningki bir qancha intervyularim yoki muallimlar bolalarning o'qituvchilarini intervyu qilish jarayonida Uyg'ur o'qituvchilarni bir tarafda qilib qoldiganligi yoki bo'lmasa Uyg'ur o'qituvchilarningki faqat bu Xitoy o'qituvchilarningki assistantsi yoki yordamchisi sifatida qabul qilinganliklari. Bulardan men shuni his qildimki, mushu oz sonliq millat bolalarningki ma'rif sistemasida cho'ng bo'lgan vaqtida bo'pmi mushu ota-onalardan ayirib tarbiyalayotgan bu maktab siyosatlari ham qancha uzun bo'lganliklari, bu maktabda o'qitish davrininki bekrak qiziqishini qo'zg'aydigan ekan. Sizni anglamoq sal tez bo'layotdi, tushunmayapmiz. Mumkin bo'lsa mikrofondan sal nariroq turib yoki biroz bo'shliqda turib, yuqori ovoz bilan gap qilgan bo'lsangiz yaxshi bo'ladi. Gapingizni yaxshi tushunmayapmiz. Men qancha yuqoriroq, yaxshi aniqroq so'zlay olsam, shuncha aniq so'zlashga tirishayapmiz. Men demoqchi bo'lganim, maktab sistemasi maktab sistemasida qo'sh tillik kitoblarda, ya'ni ma'rif kitob o'tiladigan bundaq kitoblarda normalda shuangyu yoki qo'sh tillik darsliklar degan nom bilan olib ketilyotdi, ammo bu maktablarda qo'sh til deyilgandan ko'ra, masalan, yolg'iz qozoq Uyg'ur o'qituvchilar qaraganda Xitoy o'qituvchilar asos, nihoyatda ko'p qismi Xitoy o'qituvchilar.
Hem şu ata-analar ayırıp o'qitish maktablaridagi bolalar asosan ata-analari kampga yo'llaytilgan yoki turmuqqa kirib ketilgan yolg'iz qolgan bolalar normal asosan qilib aytgan vaqtida The manuals say very clearly that the families are not to practice Islam. That's one of the things that they're observing. yana birisi masalan tuqqanlar siyosatida shu tuqqan Xitoylar Uyg'urlarni uyga borgan vaqtida bularninki diniy faoliyatlar bo'lmayotganligi, bolalari bilan oilasida balchaqlar bilan Xitoycha so'zlayotganligi qatorliqlarga bir xil kuzatuvchilik rolini o'ynab bordi. Yana birisi Uyg'urlarninki to'y yoki bo'lmasa o'lim yetim ishlarda yani yangi siyosat bo'yicha bo'layotgan bo'lishini rasmiy deymiz, kuzatish. Supposed to comfort the family because they understand it's difficult to have a family member missing. There's a lot of financial hardship that's associated with that. The third thing I look at in the report is a white paper from the State Council Information Office. Yana birisi bu yana bir hujjat, aqtashliq hujjat to'g'risida buningda Uyg'urlarning tarixini qayta yozish, Uyg'ur madaniyatini qayta tunishtirish, islom amaliyotda Uyg'urlarningki dini emas. Maintaining normative halal standards, as other Muslim groups would do in other places in the world, is an anti-civilization practice. Bu dunyoning boshqa yerlaridagi islommi, ya'ni civilizationga yoki madaniyatga qarshi bir xil holat degandek tashviqotlarni qilish. Asosli maqsadi Uyg'urlarni o'zi yashayotgan urf-odatlardan ayirib tarbiyalash, bo'pmi o'ziniki qadimdan kelayotgan o'lim yetim ishlari yoki yerlik qo'yish degandek mushtarablarda jiq yangi holatni shakllantirish. Maktabda o'tiladigan darsliklarda ko'p yangi ideyalar darslik qilib qo'llanayotdi. Bu narsalarning hammasini men sizlarga yo'llagan maqolamda yozib aytdim. Shunglashqa sizlar savolinglar so'rasanglar bo'ldi. Xitoylarningki kuchayishi ham ko'plab ko'chib kelishi Xi Jinping davrida bakrak ko'p bo'lganligini eslatibsiz. Siz hozir shu millatlar birlashtirilish, millatlar birligi to'g'risida siz qanday yangi bir aniqlab berasiz bizga? Masalanga bu tip Xi Jinping davrida bu Uyg'urlarga yurgizgan bu xil siyosatniki biz oldingi guvohchiligimizdek bu Uyg'urlardan eshib hozir Mong'ollarga o'tdi. Men shuni ishonchlik bilan deya olmaymanki, bu Xi Jinpingninki uzun muddatlik bir xil plani. Bu masalan bu 19 mingdan oshiq yangi o'qituvchini qabul qilishninki o'zimi bu nihoyatda ko'p bir iqtisodiy nima sevayotganligini tushunishga bo'ldi, mablag' sevayotganligini, ya'ni mush ma'rif sistemasiga. İkinci savolim millatlarni birlashtirish siyosatida Xitoyninki mustamlika siyosatininki bir qism bo'lib, bu butunlay osmolasiya qilish ham Uyg'urlarninki nüfusini tuvallatish maqsad qilinganligini yozibsiz. Bu Uyg'urlarning ustida yurgizayotgan bu rejimininki yoki siyosatininki sizningki bizga bildirmoqchi bo'lganingiz
bu Xitoy siyosatida Uyg'urlarni butunlay assimilyatsiya qilish asosan maqsad qilinganligi to'g'risida yozibsiz. Bu to'g'risida aniqlama bergan bo'lsangiz. Well, I mean, total assimilation is a violent process. Chunki umuman assimilyatsiya qilish bu bir xil jinoyat. Ota-onalarni, bolalarni ota-onalardan ayirib o'tish yoki bir xil millatdan yana bir xil millatga aylanib ketishmi, nihoyat ko'p odamlarni kamplarga solashmi, ham Xitoylarni uylarga avatib birga yashash siyosatlarimi shularning hammasi It's not dissimilar from other settler colonial projects. yana shu assimilyatsiya qilish siyosati bir xil qo'l bo'lganligi uchun buni bir mustamlikka qilingan mamlakatda mustamlikka qilish siyosati deb qarasak bo'ldi. Bu yolg'iz bu assimilyatsiya qilish yoki mustamlik siyosati bo'lib qolmasdan bu bir yo'qotish xarakterlik, genosid xarakterlik deb tushundirsak bo'ldi deb tushunaman. To'g'ri, yaxshi javob berdingiz. Mening yana boshqa savolim yo'q. Boshqalarning savoliga javob bersangiz. Sizningki bizga bergan uchuringizda Maorong'ninki bir qancha misollarni keltirgansiz. Siz bizga tadqiqotchilar, yana Maorong'ga o'xshash tadqiqotchilarningki siyosat ishlab siyosiy yurgizuvchilarga bo'lgan qanday ta'sir qildiganliklarini ta'sirini so'zlab bergan bo'lsangiz. Maorong bo'lsa, u ichki Osiyo yoki Markaziy Osiyo tadqiqotida mashhur bir tadqiqotchi. Bu Mongol va Uyg'ur rayonlariga u by emphasizing Chinese language education and de-emphasizing ethnic difference, he felt like he was opening up China to the he and Hu Lianhe and Hu Angong were the sort of the three main figures in this new framing of ethnic policy are influential in that they work in central universities and they're quite connected to the Communist Party. It's not entirely clear to me. Nurg'un Xitoydagi tadqiqotchilar Xitoy ya'ni Jungo Kommunist partiyasi bilan bevosita bek munosabatlik ham shularningki ma'rif sistemasi uchun tadqiq qildiganlar. Bularningki o'zaro bo'layotgan munoziralari nihoyatda kengri. Bupmu Shi'ninki rahbarligidagi bu ahvolda bunda akademik tadqiqotlar bilan bu siyosiy maqsadlar bir-biriga giralishib ketgan bo'lgan. Extinction of Uyghur identity. Uyg'urlarningki kimligininki yo'qolib ketishi degan so'zni because of course the thing we are as a tribunal tasked with is considering whether amongst other things genocide has been committed. Uyg'urlarni bir xil genocide qilish degan bir xil atalg'iga o'zgarsak, what does destruction look like in 10 or 20 years? Sizce keldigan 10-20 yil ichida mush rayonda bo'ldigan o'zgarishlar qanday bo'lishi mumkin? Odamlar ehtimol sifat tarafda o'xshash ko'p o'zgarib ketmasligi mumkin, ammo the perpetration of Article 2A of the Convention, but it did involve. Yani bu what would it look like if
hayat qağanları yoki ko'chada ketayotgan Urumchida bo'lsin, nada bo'lsin, ko'chalarda ketayotgan odamlarningki xarakteri yoki ko'rinish tarafda qanday bir o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Use that term because that's the term that's used in the text, and I think it helps understand the thinking logics. What would this look like in 10 to 20 years? 10-20 yilda qanday o'zgarishlar bo'ldi deyilsa, masalanga bu oilasidan ayirib tarbiyalash siyosatida nəhayət ko'p o'smir bolalar o'z ota-onalaridan ayrilib tarbiyalanib ma'riflarda bo'lyotidi, maktablarda. Bu o'zininki madaniyatidan ayrilib tarbiyalash bu bolalar o'zlarininki kimligini yoki o'zining milliy kimligini yo'qotib, ya'ni o'zlarininki madaniyatini bilmaydigan bir xil holat, kimligini bilmaydigan bir xil holat shakllandi. Bundaq ayrıvıtılışdan kelib chiqqan bir xil trauma yoki bolalarda kelib qolgan bir xil qo'rqinish alayda bir xil ko'rinishni shakllantirishi mumkin. Bu xil qo'rqinchlik xarakteri u vaqtlarda ko'chalarda ko'rinish qanday bo'lishini aniq deb beramiz-ammo hozirlam mushundaq ayirib tarbiyalash, mushu madaniyatni o'zgartirish siyosati oilalarda nurg'unlagan bir xil qo'rqinishni shakllantirayotganligini ko'rib olishga bo'ladi. Men aniq qilib ayta olmaymanki, bu jamiyat nihoyatda cho'ng bir ojizlashish yoki zaiflashish shakllandi. The objective for the Chinese authorities to be a single nation race. Siz masalan umuman qilib aytganda Jungo jamiyatida yolg'iz bir millat bo'lish siyosatini to'g'risida so'zlabdingiz. Mushuni bakrak tushuntirib bo'lgan bo'lsangiz, siz nimishga bundaq butun Xitoy bir millat shakllanadi deb qaraysiz? Masalan, Xitoyninki hozirgi davlat tushunchisida hammasi zamonaviy bir xil millat shakllanish, imperialistik bir xil davlat qurilish, bu xil ideologiyasi kelajakdagi millatning kelajagi Xitoyning tushi yoki Xitoyning kelajak xiyoli ham xalqarodagi Xitoyninki o'rni siyosiy, iqtisodiy o'rnininki yuqori bo'lish ideologiyasiniki mushundaq yuz berayotgan ham Uyg'urlar rayonida bo'layotgan bu siyosatlardan ko'ra Uyg'urlarninki nufusi kamsitilishi, nufusninki tuvan yo'qolishi, Uyg'urlarni ichki o'riklarga yo'tkash, and so if you have this new subject population that can be put to work at a mass scale, particularly in textiles, that's a way of sort of keeping manufacturing close to home. So there's a pragmatic economic bu Xitoyninki yana bir iqtisodiy maqsadlarga yetish uchun berayotgan bir xil siyosat bo'lganligi uchun men shuni deb qaradim. Meni oxirgi savolim previous evidence about the inability of Uyghurs to cross borders to leave either the region or the country. And we've also had a good deal of evidence about surveillance equipment, fear, control. Uyg'urlarningki o'z tuprog'idagi hozirgi amaliy yuzlanayotgan hayotiningki bir ochiq turma ekanligini siz ashundaq deb qaramsiz. Albatta shundaq. Bu rayonda bo'layotgan sistema men shundaq deb qarayman. Yana birisi Uyg'urlar har qanday bir xil bir ruxsatsiz hech qanday bir yerga midiryanmaydi. Jutlarimi o'ttirsida tekshirish punktlari bor.
Bu yerda masalanga nihoyatda ko'p masalanga Even moving from one county to another requires a process. har xil kuzatish kameralari yoki bo'lmasa ko'z pardalarini rasmga olish deydigandek nurg'un tekshirish bosqichlaridan o'tib bir o'rindan yana bir o'ringa boradigan bir xil kontrol qilish sistemasi bor. System that has a material aspect to it with those checkpoints, but there's tracking of people's phones. Odamlarningki telefonlari bo'lsin yoki har qanday shaxsiyatli yoki mashinalar bo'lsin hamma narsalarni hukumat tekshirib yana kontrol qilib turdi. Widespread at the scale of the population. One of the safe city systems I've examined. Bu Xitoyninki bir tinch shahar qurish shuari ostida bexatar shahar qurish siyosati ostida bo'layotgan bir xil yurgizayotgan siyosatlari. Bularninki masalan odamninki yuzlarini yuz orqali ko'rinish orqali boshqa deymiz tonish yuzlarini tonish qatorliq nurg'unlagan yuqori texnologiyalar orqali boshqarilayotgan bir rayon bu. Mundaq chiqib aytgan vaqtida hukumat bu yerda yashayotgan xalqninki hammasini amaliyotda yana kuzatib turibdi, ko'rib turibdi hamma odamni. Shunglashqa biz buni shunglash bir xil ochiq bir turmaga o'xshatsak bo'ladi. Shunglashqa bu bir xil saqchi davlati. Hem Xitoylarninki bundaq boshqarishi, bular yana mush yerlik Uyg'urlarninki, Qozoqlarninki boshqa yerlarga qochib ketishning oldini olmoqchi shu orqali. Chunki mushundaq digital bir xil tekshirishlarmi amaliyotda Xitoylar bilan Uyg'urlarni ayirib ko'ralaydigan bir xil sistemlarni turg'izdi. The kind of apartheid system is actually right on top of itself, which is unique in the history of settler colonialism. Bu ya'ni mustamlik qilish siyosatininki yuqori darajalik bir xil ko'rinishi desak bo'ldi. Hozirgi mushu yuqori texnika sağğa şu məbləğlər, nəhayət yuqur məbləğlərdən selib özününki müşaxtiki kontrolluğunu ep berəvatıdı. Mina sualım tügüdü. Mən bir sual sormaqçı. To operate a system leading to extinction of the type you identify, the person above the person who's being managed, manipulated and controlled may or may not believe in the principle. He may simply be acting under orders. The person above him may or may not believe. Bundaq sistemlarga bölünüp ketken bir hukuk şeklide meslenge bir tüven dereceden yani bir yuqur derece, yani bir yuqur dereceden yani bir yuqur derececi bolgan bundaq başquruş sistemisi de qandaq bir başquruş sistemisi qancha uzunga bora olish mumkin deb qaraysiz? Bu bek tez bir savol bo'ldi. Buningga aniq javob bermek tez, chunki bundaq qatlamma boshqarishda qancha bosqichninki borligini bilmagimiz bek tez. Araliqda yana qanchalar odamlar bor? There has been a Han presence in this region for hundreds of years, but Bundaq bir-birisinin üstüge bir-birisini qo'yib turib boshqarish sistemasi bu rayonda 100 yillarcha tarixi bor desak bo'ldi. Bopmu 50-60 yillarda nihoyat ko'p Xitoylar ko'chib keldi. Ular o'zlarini biz bugungi kunda biz kona Şinjanlıqlar deb ataydı. Hem ularni burun Uyg'urlar bilan Qozoqlar bo'lgan munosabatiningki hozirgi ahvoldan yaxshilik to'g'risida
counterproductive. so'zlab turdi. Yana meningki bir qancha intervyulerimdan ko'ra Retaliation from the Uyghur population eventually, which I think is probably fairly wide, is shared by leadership as well, which is one of the reasons why they, I think, want to maintain the system. Yani mushundaq hozirgi bu yangi sistemadinki, yani birisining ustida birisi yoki o'zaro kuzatuvchilik qilish, qavatma-qavat kuzatuvchilik qilish bundaq sistemalar mushu 2090 va 2000 yillardan keyin bekrak gavdalandi. Bopmu bir balvog'i bir yo'l bir balvog' siyosatidan keyin bekrak kuchaydi deb qarayman. On the side of the government when it comes to cracking down on the Uyghur population, doing what's necessary to make themselves feel safe. Mumkinki Xitoylar, ya'ni Xitoy hukumati mumkin qadar Uyg'urlarning nüfusini tuvallatish orqali o'zining bexatarligini kapolatga ega qilish. Produces a response, and so they want to be protected as they do that. I'm speaking in very general terms here. Men umuman qilib so'zlayapman ko'p ballarda, balki inchikilab kirmadim. And so I think they feel as though this is the Chinese state really caring for them, protecting them. Yana birisi Xitoy hukumatiningki Xitoylarni bekrak qo'g'daydiganligi ham ularga bekrak o'zininki diqqat nuqtasini beradiganliklarini bildirish deganga o'xshash. Depending on their positioning, view this system as productive and extinction as a necessary. Bir xil sistema bo'lganligi uchun shundaq qatlam scholarly position, which most people don't have. Kuzatuvchilik qilish. But I think in general they would agree with that sort of ethos. Sistemalari deb qarayman. No questions from Ms. Rep. Ms. Rep'ninki bir savoli bor ekan. You talked about a sort of inbuilt flaw in this educational system, where because the children are still going to be treated as different, they're not going to come to see themselves as the same as the majority. Masalan, ballar keyingi vaqtlarda o'zlarini boshqa ko'rish mumkin. Masalan, ballar cho'ng bo'lgandan keyin ehtimol o'ziga qarab, uningki asosliq millatlardan emasligini, o'zining ularga o'xshamaydiganligini his qiladi cho'qim keyingi vaqtlardami. Sen shu Xitoydagi akademiklarningki yoki shu munozirlarda bo'layotganlarningki mush masalani o'ynamayotganligi ham kelajakda uzun muddatlik bir xil qaraydigan bo'lsak, mush siyosatninki g'alabalik bo'lmaydiganligini his qilmayotganligida shular. Biz albatta bizningki bilishimiz albatta bu Uyg'urlar bilan Xanzurlar o'rtasidagi bu cho'ng farq ular cho'ng bo'lgandimi ki mushundaq siyosat ma'rif ostida cho'ng bo'lsa-mu, ular baribir bir chet ellik yoki bu asos millatga o'xshamagan bir xalq ekanligini his qila oladi keyingi vaqtlardan baribir. Ammo bu bir xil trauma shakllantirib qo'ydi bolalarning kallasida. If you do speak Chinese, it does seem as though the ostracization is lessened. But typically, there's still if you're meeting a stranger, still a kind of visceral reaction. It's how people feel about experienced it. So yes, that is a major problem. I think the system is not necessarily well thought out. Sistem amaliyotda cho'qim kelajakni tushunib, to'g'ri menishnikini talab qilmaydi deb o'ylayman. Bo'pmi hozir, bo'pmi shu kamp sistemasi ham hozir bo'layotgan siyosatlardan ko'ra, bular shu hozirni maqsad qilgan bir xil sistema. Bu kamp sistemasimi
çoğun bir grup bundaq bir xalqlarni to this moment, and I think they sig'dira olishi natayin ham what that's going to mean longer term. ballarni bundaq ayırıp tarbiyalashninki kelajagida qandaq bo'ldiganligini He, I think, misunderstood hammaligi to'g'ri tushunib men bo'lamagan bo'lishi mumkin. Bular masalanga Amerikadagi ko'p millatlik davlatlarda bir xil tillarni bo'lgan bir xil sistemaga o'qishtirib mangayotgan bo'lishi mumkin. the state came to them rather than them going to that state. And so he's not really, he was thinking Mesela Amerika'daki bu da sistemasida hükümet başka milletlerninki bir xil tilda so'zlashni talab qilmay, boshqa millatlar bu tilda so'zlashni o'zlari talab qilib keladi. all that's to say I don't think they have a plan. I think Menimcha Xitoylar bu to'g'risida kelajak qandoq bo'lganligi to'g'risida aniq plani yo'q. Qandoq bo'lishini jiq o'ylashmadi deb qarayman. And Professor Manchitude, no. Mr. Clark, thank you. Mr. Clark'ning bir savoli bor. One specific question about education policy. Men bir ma'rif ham majburiy ma'rif to'g'risida bir savolim bor. Controls a large part of the region. Are the same policies and the same approach taken in areas under its control of Xinjiang as it is in the rest of the province, i.e. the writ of the education department for the region covers everything in the region? Şinjanның hem yerde o'xshash ma'rif siyosati bormi yoki o'xshamagan rayonlarda o'xshamagan ma'rif siyosati bormi? most of the land that they control is Han majority land. So they're in charge of a number of camps and they run prisons and things like that. O'xshamagan rayonlardagi ba'zilarda kamplar, turmalar ko'proq bor. Within their control. I think they might have some latitude when it comes to education policy. Menchi bo'lgan vaqtida azroq farqlar bo'lishi kerak. Masalan, millatlarning joylashishiga asosan siyosat qo'llanishi mumkin. In terms of how policy is rolled out. So my sense is that it's probably quite similar to the way that education policy is being implemented in other parts of the region. Mr. Byler, thank you very much. Baylar efendi, sizga ko'p rahmat, qatnashganligingizga ko'p rahmat. If it looks to you as though we're beginning to flag a bit, well, probably we are. It's been a long day here. And Bugun nihoyat uzun bir kunni o'tkazdik. Bu bizga nihoyat uzun bir kun bo'ldi. Sizningki kelganligingizga ko'p rahmat, biz bilan bo'lganligingiz ko'p rahmat, doktor Baylar. Bugungi xizmatimiz mishada oxirlashadi. Ata soat 9 da boshlaymiz. Ata taqdimmi bir jiddiy masalalar ustida suhbatlarimiz bo'ladi. Hozir sizlarga kechliginglar xayrlik bo'lsin deyman. Chunki men hozir chiqib, bulam yana bir yig'in qatnashim kerak. Shunglashqa men hozir yig'indan chekinishimga majbur bo'laman. Assalomu alaykum ekran oldidagi Sharq Turkistonlik aziz qarindoshlar. Mush vaqtinglar takrar xayrlik bo'lsin. Aziz qarindoshlar, mana sizlar ko'rayotgan yana Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasininki tunugun, ya'ni 9-oyning 10-kuni atdigan Londonda boshlangan ikkinchi qitimli sudninki bugungi ikkinchi kuni nihoyat muvaffaqiyatli, raddi g'alabalik bir shaklda oxirlashgan bo'ldi. Aziz qarindoshlar, mushu fursatdan foydalanib turib, men mushu sudga ko'ngil bo'lib, mushu xalqimizning dardiga, taqdiriga ko'ngil bo'lib, ekran oldida zerikmay, terikmay, savrichanlik bilan mushu sud haqida biz Dunyo Qurultiyi to'g'ri televiziyasi tarafidan taqdirlangan naq maydon programmasini ko'rgan, izlagan bütün qarindoshlarimizga takrar rahmatimni, minnetimni bildiraman va hammanglardan Alloh razı olsun aziz qarindoshlar. Bugun bu sud nihoyat muvaffaqiyatli o'tdi, bo'lib bu sud nihoyat muhim shaxslar bo'lib chet ellik mushu maxsus irqiy qirg'inchilik masalasini tadqiq qilayotgan maxsus mutaxassislar nihoyat muhim dokladlarni berdi. Sharq Turkistonlik guvohchilar doklad berdi. 10 ga yaqin chet ellik va Sharq Turkistonlik bo'lib 10 ga yaqin
kishi bugun maxsus guvohlik berdi va bugun bu sud taxminan 10 soatdan ortiq davom qildi. Biz atgan taxminan 8:30da bu naq maydon programmasini boshlagan to'q 10:30 soat programmani uzdirmay 10:30 soat naq maydon programmasi taqattoq va sudninki bugungi ikkinchi kunninki amaliy ahvolini sizlarga to'liq yetkazishga g'ayrat qildik. Aziz qarindoshlar, bu sud başlanışdan bir gün burun Xitoy hokimiyatining bu sudga qarshi, dunyo huquqiga qarshi, sud guvohchilarga qarshi qattiq hujum boshlagan. Xitoyning bu xil hujumi texnik shiddat bilan kuchayib beryapti. Masalan, bugun texi Xinhua to'g'rida maxsus shu xalqaro Uyg'ur alayda sud kollegiyasining abdi bashirisini ishib tashlaydi degan temada cho'ng bir maqola e'lon qilindi Xinhua axborot to'g'ri tarafidan va bu Xitoyning butun matbuotida ko'chirib besildi, taqtildi. Bunun da mı yana Xitoy hokimiyati tig' uchini bir tarafdan sud kollegiyasiga qarasa, yana bir tarafdan bu sud da guvohlikni sudninki bosh a'zolari dunyo huquqiga hujum qildi. Yana bir tarafdan qiziq yeri Xitoy hukumati xuddi jinoyatchiga o'xshash, amaliyotda jinoyatchi o'zini oqlashdan qo'yg'ishgan. Masalan, bu yerga diqqat qilgan bo'lsa, Xitoy hukumatiningki tungi sudning tunji kunida nihoyatda jiddiylik bilan ta'qib qilganligini izlaganligini ko'rib oldi. Bugun Xinhua to'g'rida yozilgan bu maqolada masalan buningda deyilgan tunögün guvohlik bergan odamlarning mazmuni qarta o'zini oqlab bayon qilgan masalan majburiy emgak tuzumi yo'q. Masalan bolalar ishkir o'lkada o'qiyotganlarni mingish harakati emas. Biz ularni yuqori safhali ixtisos egalariga aylantirish uchun o'qitdik. Majburiy emgak yo'q, irqiy qirg'inchilik yo'q. Uningdagi Uyg'urlarning nopasini qasdan azaytish masalasi yo'q. Biz kundan kunga ularniki noposninki işe ahmiyet veriyorsunuz. Uyg'urlarning nopos ko'payotdi. Majbur emgak masalan paxtaninki zaten bulup Şimali Şinjan'da 90% maşina orqali terildi paxta. Şuna bunday sharoitda biz majburiy emgak o paxta tagizde majburiy etizliqlarni ishlatgizdi deganim yolg'on. Bu chet ellik guvohchilarninki nurg'uni Şinjanga kelib boqmagan oqcha ko'kcha degandek safsatlarni bozorga soldi va bu sud bölgünçilik ideyasini yani Cungoni parçalash, bölüşke urinayotgan, bölgünçilik ideyasini targ'ib qilayotgan Dunyo Uyg'ur qurultiyi ninki oqi tiriga nima so'zlar yuyilishi bilan qurib chiqilgan bir atalmış sud deganga o'xshash narsani bozorga soldi. Cho'ng bir maqola aziz qarindoshlar, balkim ati yana Xitoy bu sud qaratgan hujumni kuchlantirishi mumkin. Aziz qarindoshlar, ati sud yana atigan soat London vaqti atigan soat 9'da davom qiladi. Biz yarım saat burun Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'rt televiziyasi sud boshlanishdan yarım saat burun biz naq maydon programmasini boshlaymiz va yana xuddi bugungi o'xshash tungi o'xshash sud oralig'ida biz ba'zi chet ellik mutaxassislar bilan va dunyoning har qaysi ellardagi Sharq Turkistonlik qarindoshlarimiz bilan suhbat programmalarini uyushtiramiz, naq maydon suhbat programmalarimizni uyushtiramiz. Shunga aziz qarindoshlar, bu sud 4 kun davom qiladi. 9 ayning 13 kuni kechda oxirlashadi. Shunga aziz qarindoshlarimizningki mushu sud haqida taqtilayotgan naq maydon programmasini diqqat bilan izlashinglarni umid qilamiz va atrofingdagi qarindoshlarga danglar. Bu tarixiy bir fursat. Chunki 3-chi qatam sud ochilmaydi. Bugun bosh sudchi Jeffrey Nice oliylarni e'lon qildi. Bu 2-chi qatamlik sud bilan bu sud tugaydi va 12-yilning oxirigacha biz hukm chiqarish xizmatlarini oxirlashtiramiz deb. Shunga bu yerda aziz qarindoshlar, uningdagi adlik nihoyat muhim 3 lager shohidi bor. Yeni lager şahidi var, sizler hiç körüp bakmagan, ismini anlap bakmagan köpüncüler, tek hazır resmi matbuatlarga oturga çıkmagan 3 lager şahidi, ete Kazakıstan'dan kelgen 3 lager şahidi, ete bivasite sud meydanında guvohlikni ütüdü. Bu fırsatni kaçırmanglar aziz qarindoshlar. Xo'sh, shuning bilan aziz qarindoshlar, Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'rt televiziyasiningki xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining 2-chi qatimliq so'tiga bag'ishlangan bu 2-chi qatimli soti haqidagi naq maydon programmamiz mishadi oxirlashdi. Ko'rishishcha omon bo'linglar, ati ko'rishaylik aziz qarindoshlar, xayr xo'sh. Xayr xo'sh.